Bismillahirrahmanirrahim. Talut askarlari bilan Baytul Muqaddasdan ayrılgan çağda Allah sizlarni bir daryo bilan sinaydi. Kimki uningda ichadigan u menga tava emas. Kimki daryo suyini tetimaydigan u haqiqatan menga tavadir. Uningda suzliqini bir oz besish uchun ichgan odam buyruqqa xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chog'da dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Talutning tavallaridan Allohga muloqot bo'lishga e'tiqod qilganlar Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamli ko'rsatkichlar bilan billadir. Sura Baqara 249-oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Isroil avlodining podshohi Talut o'zlarining askarlari bilan chiqqanligini, askarlarning ichida uningga bo'ysungan kishilardan xabar berdi. Uning askarlari shu kunlarda Sudiyning bergan ma'lumotiga asosan Talut shu kunlardagi askarlarning soni 80 ming kishi edi dedi. Talut ularga mundoq dedi: Allah sizlarni bir daryo bilan sinaydi. İbn Abbas ve başkalar mundoq deydi. O daryo Iordaniya bilan Falastinning oraliqidagi daryodir. Kimki uning suyida ichadigan u menga tava emas. Ya'ni bu yo'lda men bugun hamroh bo'lmasin. Kimki daryo suyini tetimaydigan u haqiqatan menga tavadir. Uningda usuzliqini bir oz besish uchun ichgan odam buyruq xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ya'ni uning hech qanday gunohi yo'q. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Eg'zini namlash uchun daryoning suyini qo'li bilan ozroq olganlar usuzlikqa qoldi. Suvga eg'zini cho'kirib ichganlar usuzlikqa qolmadi. Ibn Jarir Bara Ibn Azibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz mundoq deyishdik. Muhammad alayhissalomning sahobalari Badr urushi bo'lgan kunda 310 necha odam edi. Talut bilan daryoda o'tganlarning sonimi shuning o'xshash ekan. Uning bilan daryodan mo'minlarla o'tib ekan. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chog'da dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Ya'ni Talut bilan daryodan o'tganlar dushmanning sonining ko'pligini ko'rib, ular bilan so'qishishga o'zlarining sonini oz ko'rdi. Ondan Allah Taolaning va'dasining haqligini, yordam Alloh tarafdan kelganligi, hargizmo sonning ko'pligi va urushga ishlatilgan qurollarning xillik bilan bo'lmaydiganligini bildigan olimlar ularni dushmanga qarshi jangga otlanishga rag'batlantirdi. Shunga ular mundoq deydi: Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamli ko'rsatkichlar bilan billadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ular Jalut va uning askarlari bilan uchrashgan chog'da Parvardigorimiz qalbimizni chidamlilik bilan to'ldirgin, qadamlarimizni urush maydonlarida sabotli qilgin, kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi. Mu'minlar Allohning irodasi bilan kofirlarni mag'lub qildi. Davud Jalutni o'ldirdi. Allah Davudga saltanatni, hikmatni, ya'ni payg'ambarlikni berdi. Uningga xohlagan narsani, ya'ni foydali ilmlarni bildirdi. Allah insonlarning ba'zisini ba'zisi bilan mudofaa qilib turmasa, ya'ni kuchli tajovuzchiga uningdanmi kuchli bo'lgan birsini aprida qilmasa edi, yer yuzida albatta fasodga aylanadi. Ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Lekin Allah yomonlikni ustunlikka ega qilmaslik bilan butun jahon ahliga marhamat qilguchidir. Bu Allohning oyatlaridirki, uni biz sana to'g'ri ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammad, sen albatta Allohning da'vatini yetkazish uchun avatlagan payg'ambarlarning birisan. Sura Baqara 250, 251, 252-oyat to'g'risida. Talutning ozg'ini iymoni kuchli odamlari o'zlarining dushmanlari bo'lgan Jalutning ko'p odamlari bilan yuzma-yuz uchrashgan chog'da mundoq dedi: Parvardigorimiz qalbimizni chidamlilik bilan to'ldirgin. Ya'ni sening tarafingdan bizga sabr qilishni tushirsan. Qadamlarimizni urush maydonida sabotli qilgin. Ya'ni dushmanlar bilan uchrashganda sen bizni qaytishdan va ojiz qilishimizdan yiroq qilsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi. Mu'minlar Allohning irodasi bilan kofirlarni mag'lub qildi. Ular Alloh taolaning ularga yordam ato qilishi bilan dushmanlarning ustidan g'alaba qildi. Davud Jalutni o'ldirdi. Ya'ni İsrailliklarning qissalarida Davud Jalutni qo'ldagi salg'a bilan tosh etib o'ldirdi deyishdi.
Talut agar Davud Jalutni o'ltirsa, uningga o'zining qizini elib berishni, mol mulkining yerini bo'lib berishni va o'zining ishlariga sherik qilishni va'da qilgan edi. U o'zining va'dasiga vafo qildi. Ondan Alloh taolo Davud alayhisalomga payg'ambarlikni berdi. Podshohlik uning yetkeldi. Shunga Alloh mundoq deydi: Alloh Davudga saltanatni berdi. Ya'ni Talutning podshohligini Davudga berdi. Hikmatni yana payg'ambarlikni berdi. Ya'ni Shamuildan keyin payg'ambarlikni Davudga berdi. Uningga xohlagan narsadan, ya'ni foydali ilmlarni bildirdi. Ya'ni Alloh o'zining payg'ambarga xohlagan bilimni xos qildi. Allah insonlarning ba'zisini ba'zi bilan mudofaa qilib turmasa, ya'ni kuchli tajovuzchiga uningdan kuchli bo'lgan birsini abrida qilmasa edi, yer yuzida albatta fasodga aylanadi, ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Ya'ni Alloh Isroil avlodini Talutning urushi va Davudning botirligini ko'zishi bilan qo'g'dimgan bo'lsa, ularning hammasi haqiqatan halok bo'ladi. Şunun o'xshash Allah ba'zi kishilarni ba'zilar bilan qo'g'dimaydigan bo'lsa, dunyo xaroblikqa aylanib ketadi. Allah bu vaqt mundoq deydi: Agar Allah insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatmagan bo'lsa, rahiblarning ibodatxonalari, cherkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Lekin Allah yomonlikni ustunlikka ega qilmaslik bilan butun jahon ahliga marhamat qilguchidir. Ya'ni ularning ba'zisi bilan ba'zisini qo'g'diganligi Allohning ularga qilgan ne'mati va rahmatidir. Bu Allohning oyatlaridirki, uni biz senga to'g'ri ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammad, sen albatta Allohning da'vatini yetkazish uchun avatilgan payg'ambarlarning birisin. Ya'ni bu vaqtda Isroil avlodining qo'ldagi kitoblarida yozilgan va ular uni aniq bildigan haqiqatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shular payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisini, ya'ni ba'zisi Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darsini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gajillarni, baraz kasalini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillarni kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Sura Baqara 253-oyat. Ba'zi payg'ambarlarning ba'zisidan ortiq qilinganligi to'g'risida Allah ba'zi payg'ambarlarni ba'zidan ortiq qilganligidan xabar berib, bu vaqtda mundoq deydi: Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Sura Isro 55-oyatning bir qismi. Ya'ni ana shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Ya'ni bular Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomdir. Shuningdek hadisda rivoyat qilingan asosan Adam alayhissalomdir. Va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Muhammad alayhissalomni Alloh taolaning dargohida payg'ambar alayhissalomning Makkadan Falastindagi Masjid Aqsoga ilib kelganligi to'g'risida vaqalik bayon qilingan hadisda rivoyat qilinib keldi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlardan bir kishi bir Yahudi bilan tillashib qoldi. Yahudi qasam ichib, "Yo'q, Musoni olamlarga tanlagan zot bilan qasam qilaman" dedi. Ondan musulmonlar Yahudining yuziga bir qacat silibdi. "Ey nejis, Musa alayhissalomni Muhammad alayhissalomdan ustun ko'ramsan" dedi. Shuning bilan Yahudi musulmonning ustidan shikoyat qilib payg'ambar alayhissalomga yana keldi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Sizlar meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar. Kishilar qiyomat kuni hushsizlanib ketadi. Ondan men birinchi bo'lib o'shimga kelgan kishi bo'laman. Men Musoni arishning putini ching tutib olgan holatida ko'raman. U mendan burun hushiga keldimi yoki u turtig'ida hushidan ketganligiga mukofot berilib, bu qitim hushidan ketmadimi bilmadim. Meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar.
Yana bir rivoyatda mundoq degan: sizlar payg'ambarlarning birini biridan ortiq ko'rmanglar. Agar yuqoridagi oyat va hadislarni qandoq birlashtirib tushunishimiz degan savol kelib qolsa, uning javobi tövendeki. Bu yerda bir odam bilan ochiqlashib qolganda payg'ambar alayhissalomni boshqa payg'ambarlardan ortiq deb bilishdan to'sish kerak. Payg'ambarlarni o'zaro farqlantirishi bizning ishimiz emas, balki Allohning ishidir. Biz uni hukmga bo'ysunishimiz va ishonishimiz lozimdir. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tiriltirish, g'achalarni baraz kasalini saqlashga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Ya'ni Iso alayhissalomning Allohning bandasi va ular avatilgan payg'ambar ekanligi, Isroil avlodiga ilib kelgan shariatning rost ekanligini isbotlaydigan keskin dalil faktlarni Isoga berdik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Ya'ni Alloh uni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdi. Ondan mundoq dedi: agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Ya'ni bu ishlarning hammasi Allohning butuvtishi bilan bo'lgandir. Şuna Allah mundoq deydi: lekin Alloh xohlaganini qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, so'z setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Kufroniy ne'mat qilg'uvchilar o'zlariga zulm qilg'uchidir. Sura Baqara 254-oyat. Bendilerinin Allah ata qilgan mol-mulkining savobini Parvardigorining dargohida ko'rish uchun Alloh ularni hayotligida mol-mulkining yaxshi yo'llarga kechiktirmay sarf qilib olishga buyurib mundoq deydi: ey mu'minlar, so'z setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Ya'ni qiyomat kunida bir kishi o'zini qutuldirish uchun yana bir kishini setib ola olmaydi. Zimin toshqicha oltin beribmi o'zini azobdan qutqiza olmaydi va uningga bir kishining do'stligimi foyda qilmaydi. Mayli u qandoq bir cho'ng kishining urug' avlodidan bo'lsin, uning nasabi uningga hech qanday foyda ilib kelmaydi. Bu vaqtda Alloh mundoq deydi: sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Sura Mo'minun 101-oyat. Ve Allah'ın iznisiz şefaat bo'lmaydigan, ya'ni ularga şefaat qilmoqchi bo'lgan kishilarning shafaati foyda qilmaydi. Kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir. Ya'ni shu kuni Alloh taologa kofir holatda uchrashgan kishidan gumroh kishi yo'qdir. Ibn Abu Hatim Ata ibn Dinarning mundoq deganligini rivoyat qiladi: o'zlariga zulm qiluvchilar kufroniy ne'mat qiluvchilardir. Ya'ni zolimlar kofir bo'luvchidir demay, kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir degan Alloh taologa hamd sana bo'lsin. Agar zolim kofir bo'luvchidir deyilib qolsa, bu chog'da har qanday kichikgina zulm qilgan musulmonmi kofir bo'lib ketadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. U mugdib qolmaydi, uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning rostisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Alloh ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keyindagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon va zaminni saqlash uning ig'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. Sura Baqara 255-oyat. Ayatul Kursining fazilati to'g'risida. Ayatul Kursining fazilati nihoyat cho'ngdir. Hadisda payg'ambar alayhissalomning bu Alloh taoloning kitobidagi eng fazilatli oyat deganligi bayon qilindi. Imom Ahmad Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: payg'ambar alayhissalom uningdan Allohning kitobida qaysi oyat eng fazilatli deb so'radi. U Alloh va uning payg'ambari biladi deb javob berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom u savolni bir necha qatim takrorladi. Ondan Ubay u oyat bo'lsa Ayatul Kursidir deb javob berdi.
Şunun bilen Peygamber aleyhisselam mundaq dedi. Ey Ubey, sana bilim yor bolsun. Mening jinim onun ilkin bolgan zatning nomi bilan qasam qilamanki, haqiqatan Ayatul Kursining podshohi, ya'ni Alloh taoloni arishning yonida ulug'lab turadigan bir tili, ikki kalpuki bor. İmam Ahmad Abu Ayyub radhiyallahu anhu'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men o'zimning xurmo ambarimda edim. U ambarga jin kelib xurmidan oldi. Ondan Payg'ambar alayhissalomga u jindan shikoyat qilib bordim. Payg'ambar alayhissalom menga sen u jinni ko'rgan vaqtingda Allohning ismi bilan Payg'ambar alayhissalomning yoniga borgan degan duoni qilgan dedi. U jin keldi. Uningga hiliq duoni o'qib uni tutib oldim. U jin menga bu yerga qaytib kelmayman dedi. Shuning bilan men jinni qo'yib berdim. Ondan men Payg'ambar alayhissalomning yoniga keldim. Payg'ambar alayhissalom sening asrang, ya'ni tutib olgan jinni demoqchi. Nima qildi dedi. Men uni tutib olgan edim. U menga bu yerga qaytib kelmayman deb ikkinchi qitim degan edi. Men uni qo'yib berdim dedim. Payg'ambar alayhissalom u cho'qim qaytib keladi dedi. U jin qaytib keldi. Men uni 2-3 qitim tutib oldim. Har qitim u jin men bu yerga qaytib kelmayman dedi. Men Payg'ambar alayhissalom yoniga kelsam sening asrang nima qildi deb so'radi. Men uni tutib olgan edim. U menga men qaytib bu yerga kelmayman dedi deb javob berdi. Ondan Payg'ambar alayhissalom u cho'qim qaytib keldi dedi. Ondan men uni yana qaytib tutib oldim. U meni qo'yib bergan. Men senga bir narsani o'rgatib qo'yay. Agar sen uni o'qisang, senga hech qanday ziyonliq narsa yaqin kelolmaydi deb Ayatul Kursini o'rgatib qo'ydi. Ondan men Payg'ambar alayhissalomga yana kelib bo'lgan ishdan xabar berdim. Payg'ambar alayhissalom u yolg'onchi turib bu ishda rost so'zlabdi deb javob berdi. Bu qissaga o'xshash yana bir qissani Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom meni Ramazonda yig'ilgan zakotni saqlashga qo'yib qo'ydi. Mening qishimga bir kishi kelib, men saqlayotgan ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib, men seni Payg'ambar alayhissalomning yoniga olib boraman dedim. Ondan u menga meni qo'yib etgan, mening bola chaqalarim bor. Mening u ochliqqa qattiq ehtiyojim bor dedi. Men uni qo'yib etdim. Deganda Payg'ambar alayhissalom mendan ey Abu Hurayra, oqshom sening asrang nima qildi deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, u asr o'zining qattiq muhtoj ekanligidan va bola chaqalarining borligidan shikoyat qilib turib oldi. Meni uning ichim og'rib qo'yib berdim dedim. Payg'ambar alayhissalom sagak bo'l, u sang yolg'on so'zlabdi. U cho'qim yana qaytib keladi dedi. Ondan men Payg'ambar alayhissalomning so'zida uning qaytib kelganligini bilib uni kutib turdim. Payg'ambar alayhissalom degandek u kelib ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib seni Payg'ambar alayhissalomning qashiga olib boraman dedim. U meni qo'yib etgan. Men bu ochliqqa bakma muhtoj, mening bola chaqalarim bor. Men endi qaytib kelmayman dedi. Mening uningga ichim og'rib uni qo'yib etdim. Atigina Payg'ambar alayhissalom mendan ey Abu Hurayra, oqshom sening asrang nima qildi deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, u muhtoj ekanligidan va bola chaqalari borligidan shikoyat qilib turib oldi. Uning ichi og'ritib uni qo'yib berdim deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom sagak bo'l, u sang yolg'on so'zlabdi. U jazman qaytib keldi dedi. Ondan men uni 3-chi qatim kuzatib turdim. Deganda u kelib ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib, buning bilan 3 qatim bo'ldi. Men seni Payg'ambar alayhissalomning qashiga olib boraman, sen qaytib kelmayman deb yana kelding dedim. Ondan u meni qo'yib etgan. Men Alloh senga uning bilan foyda yetkazgan bir necha so'zni o'tib qo'yay dedi. Men uningga o so'zlar qaysi dedim. O sen oqshom yotadigan o'rniga borsang, bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir deb Ayatul Kursini oyog'igacha o'qigan. Sen uni o'qisang, Alloh tarafidan bir saqlovchi senga hamroh bo'ladi va tong otqicha shayton yaqin kelolmaydi dedi. Men uni qo'yib etdim. Atigina Payg'ambar alayhissalom oqshom sening asrang nima qildi deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, uning gumon qilishicha u menga Alloh u so'z bilan foyda yetkazadigan bir necha so'zni o'tib qo'ydi. Ondan men uni qo'yib etdim dedim. Payg'ambar alayhissalom u so'zlar qaysi deb so'radi. Men u menga sen yotadigan o'rniga borganda Ayatul Kursini 5dan boshlab oxirigacha o'qigan. Sen uni o'qisang, sen bilan Alloh tarafidan bir saqlovchi billa bo'ladi. Sana tong otqicha shayton yaqin kelolmaydi dedim. Biz sahobalar yaxshilikqa qiziqadigan bo'lgancha uni o'tib qo'ygan so'z uchun uni qo'yib bergan edim. Payg'ambar alayhissalom ogoh bo'l, u yolg'onchi turib bu ishda senga rost so'zlabdi. Ey Abu Hurayra, 3 kechadan buyon sen so'zlashayotgan kishining kimligini bilamsan dedi. Men yo'q dedim. Payg'ambar alayhissalom u shaytondir dedi. Ayatul Kursidagi Allohning katta ismi to'g'risida. Imom Ahmad Yazid ibn Sakanning qizi Asma radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Men Peygamber aleyhisselamның bu bir Allah'tan başka ilah yok. Allah hamisha teriktir. Hemen idare kılıp turgucudur. Ve Elif Lam Mim Allah'tan başka hiç ma'bud berhaq yoktur. Allah hamisha teriktir. Mahlukatını idare kılıp turgucudur. Sura Al-İmran 1-2 ayetler. Degan 2 ayette Allah'ın katta sınırı var deganligini anladım. İbn Merdavi Abu Umame radhiyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Baqara, Al-İmran ve Taha'dan ibaret 3 suradagi Allah'ın katta ismlarini tilga ilib duo qilsa, Allah o duoni ijobat qiladi. Nishon mundaq dedi. Sura Baqaradagi Allah'ın katta ismi var. La ilahe illa huvel hayyul qayyum. Al-İmran'daki Elif Lam Mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Sura Taha'daki ve anatil vucuhu lil hayyul qayyum degan ayetdir. Ayetel Kursi öz içine aldığan ayrım 10 mezmun toğrusida. Ayetel Kursi öz içine aldığan ayrım 10 mezmun toğrusida. Birinci, bir Allah'tan başka ilah yoktur. Bu yerde Allah Teala hemmetin mahlukatlarının ibadet kılışıga yalğız özününle layık ikenligidan haber berdi. İkinci, Allah hemişe teriktir, hemmen idare kılıp turgucudur. Yani ölüp kalmaydigan mengü terek, özüden başka mahlukatlarını ularga rızık veriş ve saklaş bilen idare kılıp turgucudur. Hemmen narsalar onunğa ihtiyaclıktır. O ulardan bihacettir. Ularının mevcut boluşu onun buyruksuz bolmaydı degenliktir. Bu vaqtda Allah Taala mundaq deydi. Allah'ın asman ismini öz emri bilen muallaq turguzishi Allah'ın kamali kudretini ko'rsatadigan alametlerdendir. Sura Rum 25. ayetning bir qismi. 3. O mügdep kalmaydı, onu uyku basmaydı. Yani hatalar, gaflet ve öz mahlukatlarını unutup geliştek Allah Teala'ga layık bulmaydigan işler Allah Teala'da yüz vermeydi. O her bir canlılık kılgan işini bilip her bir işe guvah bulup turgucudur. Onundan hiç qandaq narsa yoşurun bulmaydı. Hatta onundan mügdeş ve uxlaşma yüz vermeydi. İmam Buxari Ebu Musa radhiyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam içimizde bizge vaz aytganda bu 4 sözünü dedi. Allah şeksiz uxlamaydı. Onunğa uxlaş layık emas. O ölçemni yoki rizqni xalgancha tushirdi ve xalgancha ko'taribdi. Onun dergahıga gündüzning amali kecha kirishdan burun ko'tariladi. Kechining amali tong otishdan burun ko'tariladi. Onun perdesi bundan hozirgi biz ishlatayotgan perde tasavvur qilinsa bo'lmaydi. Nur yoki o'tdir. Agar u perdani ochadigan bo'lsa, uning yuzining nuri uning ko'zi yetgan mahlukatlarini, ya'ni bütün mahlukatlarini kuydiribdi. 4. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Bu bütün mahlukatlar uning quli, uning ilkida ve uning hukmronligi ostida ekanligida xabar berishidir. Allah Teala bu vaqt mundaq deydi. Osmonlar va ziminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubasizki Allah ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Sura Maryam 93-oyatdan 95-oyatgacha. 5. Allohning rostisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Bu vaqtda Allah Teala mundaq deydi. Osmonlarda nurg'un farishtalar bo'lib, ularning shafaati hech narsaga asqatmaydi. Faqat Allah o'zi xohlagan va rozi bo'lgan odamga shafaat qilishga ruxsat qilsa, ondan ularning shafaati asqatadi. Sura Najm 26-oyat. Ya'ni Allohning kattaligi va cho'ngligidan uning ruxsatisiz Allohning dargohida bir kishiga shafaat qilishga jur'at qila olmaydi. Shafaat to'g'risidagi hadislarning mazmuni mundaq bayon qilindi. Peygamber aleyhisselam men arishning tagiga kelaman va sajda qilaman. Ondan Allah Teala meni o'zi xohlagan muddatgacha sajdada qo'yib qo'ydi. Ondan menga beshingni ko'tar, so'zligin, so'zing anglandi. Shafaat tiligin shafaat qilish huquqi beriladi deydi. Ondan Allah Teala menga shafaat qilmoqchilarning son o'lchimini bekitib berdi. Ondan men ularni jannatga kirgizaman. 6. Allah ularning oldiga, ya'ni dunyoda qilgan, keyindagi, ya'ni ular uchun oxirat tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turdi. Bu Allah Teala hamma narsani uning o'tib ketganini, hozirgi qissini va keyingisini bildiganligining pokitidir. Allah bu vaqt mundaq deydi. Biz dunyoga Parvardigoringning amri bilan tushamiz. Bizning oldimizdagi, orqamizdagi va oldi keynimizdagi arasidagi ishlarning hammasi Allohning ilkididir. Parvardigoring bandalarining amallaridan hech narsani unutmaydi. Sura Maryam 64-oyat.
7. Ular Allah'ın ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Ya'ni bir kishi Alloh taolaning bilimidan, Allah unga bildirgan narsadan boshqa kichikkinami narsani bilmaydi. Ya'ni buningdan Alloh taolaning ism sifatlariga munosabatli bilimlardan, Allah bildirgandan boshqa hech qanday bir narsani bilmaydi deganlik maqsad qilingan bo'lishi mumkin. Allah bu vaqtda mundaq deydi: Allah ularning oldindikini va keyindikini biladi. Ular bo'lsa uni bilmaydi. Sura Taha 110-oyat. 8. Allohning kursi ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Vaki ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah taolaning kursi uning ikki putini qo'ydigan yerdir. Har qanday kishi Alloh taolaning arshining qanchaligini o'lchay olmaydi. Zakhak ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar 7 qat osmon va 7 qat zamin yeyilib, ondan birisi ulasimi, kursining oldida bebayon cho'lda turgan bir tog' halqadek turdi. 9. Osmon zaminni saqlash uningga og'ir kelmaydi. Ya'ni osmon zamin va uning ichidagi insonlarni va narsalarni saqlash uningga og'ir kelmaydi. Aksincha uning osondir. U har bir jonli qilayotgan ishni bilib turg'uchidir. Hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Uningga hech qanday narsa yo'shirib bo'lmaydi. Hamma narsa uning oldida oddiy ham ojizdir va uningga muhtojdir. Allah hech nimaga hojatmand emasdir, madiylanguchidir, xohlaganini qilguchidir. Alloh taolo qilgan ishidan so'roq qilinmaydi, lekin barliq mahluqotlar qilgan ishlaridan so'roq qilindi. Alloh taolo hamma narsani o'ziga bo'ysundiruvchidir, hamma narsadan hisob olguchidir, hamma narsani kuzatguchidir, hamma narsadan ustundir va kattadir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'qdir va uningdan boshqa yaratuvchi yo'qdir. 10. U yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. Buning ma'nosi Allohning bu oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Allah maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir, hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Sura Ra'd 9-oyat degan oyatining ma'nosiga o'xshash ishdir. Bismillahirrohmanirrohim. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimki tog'ut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, o sunmas, mahkam tutqan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Baqara 256-oyat. Dinda zo'rlashning yo'qligi to'g'risida. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Ya'ni sizlar bir kishini islom diniga kirishga majburlamanglar. Shaksiz bu dinning dalil isbotlari ochiq va nihoyat ro'shandir. Islom dini bir kishini uningga kirishga zo'rlashga muhtoj emas, balki Alloh taolo islomga boshlagan dilini va ko'zining nurini ichayotgan kishilar uningga nihoyat ochiq paket orqali kirdi. Alloh taolo dilini ta'sirlanmas qilayotgan, quloq va ko'zlarini pechatlayotgan kishini islom diniga majburlab kirgizishning hech qanday foydasi yo'q. Gerçi bu ayet hükmü hamma kishilarni o'z ichiga olgan bo'lsa-mu, bu ayet bir turkum ansariylar haqida tushganda bayon qilindi. Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir ayol bolasi turmaganlikdan hasrat ichida yashaydi. U agar bir bolasi yashab qolsa, uni Yahudi dinida qilish uchun o'ziga va'da qildi. U bolaliq bo'lgandan keyin bolasini Yahudi qildi. Nazir jamiyati Yahudilari Madinadan qovlab chiqarilganda ularning ichida ansariylarning bolalari bor edi. Shuning bilan ansariylar biz bolalarimizni Yahudilar bilan birga ko'chib ketishga tashlab qo'ymay, ularni biz birga ilib qolaylik dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Dinda uning kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Ammo Imom Ahmadning Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning bir kishiga musulmon bo'lgin desa, u kishi men islomni yomon ko'raman deganda, payg'ambar alayhissalom unga agar islomni yomon ko'rsangmi musulmon bo'lgan degan hadisni islomga kirishni majburlaganligini qatoridan emas. Aniqki payg'ambar alayhissalom uni islomga kirishga majburlamadi, balki uni islomga chaqirdi xolos. Ondan u, ya'ni u kishi islom dinini qabul qilmaydiganligini, balki uni yomon ko'rdiganligini aytganda payg'ambar alayhissalom sen yomon ko'rsangmi musulmon bo'lgan, Alloh sening niyatingni yaxshilab ixlos ato qilg'ay deganligidir. Alloh taoloni bor va bir deb bilish aqidasining nihoyatda mahkam tutqun ekanligi to'g'risida. Kimki tog'ut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib Allohga iymon etadigan, o sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Ya'ni bir kishi butlarni va shayton
alloh taoloni qo'yib ibodat qilishga chaqirgan narsalarni tashlab alloh taoloni bor va bir deb bilib uningga ibodat qilsa va uningdan boshqa ibodatga loyiq zotning yo'qligini guvohlik bersa, u sunmas mahkam tutgan bo'ladi. Ya'ni u haqda haqiqatda o'rnak qilishga tegishli to'g'ri yo'l bo'lgan bo'ladi. Allohga iymon etgan u sunmas mahkam tutgan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Ya'ni haqiqatan u dindagi nihoyatda ching bir tutqiga o'xshash kuchli bir angushlarni tutdi. Shu Alloh mundoq deydi. Allohga iymon etgan u sunmas mahkam tutgan bo'ladi. Mujohid mundoq dedi. Oyatdagi nihoyatda mahkam tutgan degan so'zni iymon maqsad qilindi. Suddi uningdan islom maqsad qilindi dedi. İmam Ahmed Qays ibn Ubadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men masjidda edim, u yerga yuzidan taqvolikning alomatlari chiqib turgan bir kishi kelib, masjidga kirib, yengilligini 2 rakat namoz o'qidi. Ondan kishilar bu jannatga kiradigan kishilarning birisi bo'lsa kerak deydi. O masjiddan chiqib uyga kirgichilik men uning ergishmoqdim. Ondan men uning bilan birga uning uyiga kirib, uning bilan so'zlashdim. U mendan qo'rinligidek bo'lganda men uningga sen masjid tarafga kelayotganingda kishilar sen to'g'riliq mundoq so'zlarni qilishdi dedim. O subhanalloh, bir kishining o'z bilmaydigan narsasini so'zlash yaxshi emas. Mening uchun ularning shundoq deydiganligidan sana so'zlab beray. Men payg'ambar alayhisalom zamonasida bir tush ko'rib, uni payg'ambar alayhisalom deb bergan edim. Men tushimda o'zimni bir yeshil bo'stonliqda ko'rdim deb o bo'stonliqning yeshilligini, uning kenglikini, uning o'tirida bir temir to'rikning borligini, o to'rikning tegi yerda, uchi osmonda bo'lib, uning uchida bir tutqaning borligini sifatlab berib, ondan menga bu to'rikning ustiga chiqqan deyildi. Men chiqa olmayman dedim. Onda mening qishim bir yaxshi kishi keldi. O yaxshi kishi xizmatkor edi. O mening orqamdan kiyimimni ko'tarib menga to'rikka chiqqan dedi. Onda men chiqdim, hatta tutqanimni tutdim. Ondan u menga ching tutgan dedi. Men shuning bilan uyg'ondim. Qarag'idek bo'lsam, u tutqan mening qo'limda turdi. Onda men payg'ambar alayhisalomning qishiga kelib, u tushni so'zlab berdim. Payg'ambar alayhisalom u bo'ston islomning bo'stonidir. To'rik islomning to'rikidir. Tutqan nihoyatda mahkam tutqudir. Ya'ni oyatdagi mahkam tutqani demakchi. Sen o'lib ketguncha islomning ustida bo'lsan dedi. Qays ibn Abad u tush ko'rgan kishi Abdullah ibn Salomdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah müminlerinin egzidir. Ular küfrünün zulmetidir. İmanın yoruqligiga chiqirdi. Kafirlarning egzi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan, gumrohlikning qorong'uligiga chiqirdi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat. Allah Taala bu oyatda o'zining roziligini ko'zlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydiganligidan, mo'min bandalarini kufr va shirkning ozg'in yo'lidan tortib chiqarib, nihoyat ro'shan bo'lgan haqiqatning nuriga chiqardiganligidan, kofirlarning egisi shaytonlar bo'lib, ular kofirlarga ularning nodonliklarini va ozg'inliklarini chiroyli ko'rsatib berib, ularni haq yo'ldan kufrlikqa chiqardiganligidan xabar berdi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Haq degan faqat birla bo'lganligi uchun Alloh bu oyatda iymonning nuri deb birlik ma'noni ifodalaydigan so'z bilan kufrlikning turlari jiq bo'lganligi uchun gumrohlikning qorong'uliklari deb ko'pligini ifodalaydigan so'z bilan ifodalab keltirdi. Kufrlikning turlarining hammasi ozg'inlikdir. Alloh bu vaqtda, ya'ni haqning bir ekanligi, kufrlikning turlarining ko'p ekanligi to'g'risida mundoq dedi. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar. Noto'g'ri yo'llarda manglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayirib o'tadi. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 153-oyat. Jami hamsini osmonlarni va zaminni yaratgan, zulmatlarni va nurni paydo qilgan Alloh xosdir. Sura An'am 1-oyatning bir qismi. Bu oyat va bundan boshqa oyatlarda Alloh haqni uqtirib beradigan so'zlarning hammasini birlik so'zi bilan, kufrlikni uqtirib beradigan so'zlarning hammasini ko'plik so'zi bilan keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni Ibrohim bilan munozirlashga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Aynı zamanda İbrahim Allah'ın barligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiroladi, tirikni o'ldiroladi dedi. O menmi o'likni tirildirolmayman, tirikni o'ldirolmayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirib kelib, birini o'ldirdi, birini qo'yib berdi.
İbrahim Nemrutning bundaq hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundaq pokit oldida kofir og'iz ocholmay qoldi. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Baqara 258-oyat to'g'risida. Alloh taolaning do'sti İbrahim alayhissalomning Namrud degan kofir bilan munoziralashganligi to'g'risida. İbrahim alayhissalom bilan uning Parvardigori to'g'riliq munoziralashgan kofir Babilning podshohi Namrud ibn Kanon ibn Kushi ibn Sam ibn Nuh edi. Bu Namrud ibn Falih ibn Abir ibn Shalih ibn Arfaxshar ibn Sam ibn Nuh deb ataladi. Birinchisi Mujahid va boshqalarning so'zidir. Mujahid mundoq deydi: kun chiqishdan tartib kun patqicha dunyoning podshohi bo'lgan 4 kishi bordir. Buning ikkisi mo'min va ikkisi kofirdir. Ikki mo'min bo'lsa Davud alayhissalomning o'g'li Sulaymon alayhissalom bilan Iskandar Zulqarnayndir. Ikki kofir bo'lsa Namruz yoki Namrud bilan Buxtun Nasrdir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munoziralashgan Alloh taoloning Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munoziralashgan Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munoziralashishga ilib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rdingmi? Ya'ni ey Muhammad, sen Parvardigoring haqida İbrahim alayhissalom bilan munoziralashgan kishini ko'rmadingmi? U kishidan keyin Fir'avn odamlariga: ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman. Sura Qasas 38-oyat. Deganga o'xshash u o'zidan boshqa bir ilohning borligidan tanitdi. Uning bu darajada haddidan eshib ketishiga va kufrlik qilishiga uning takabburligi va uzun muddat podsho bo'lib turishi sabab bo'ldi. Bu kofir İbrahim alayhissalomdan u ishonishga chaqirayotgan Parvardigorining borligiga pok talab qilganda İbrahim alayhissalom mundoq dedi: mening Parvardigorim o'likni tiriltira oladi, tirikni o'ltira oladi. Ya'ni sen ko'rib turayotgan barliq narsalarning yo'qligidan barliqqa kelishi va barliqdan yo'q bo'lib ketishi bu ishlarni o'z ixtiyori bilan qilayotgan bir zotning borligiga ro'shan bir pokitdir. Chunki bu narsalar o'zligidan paydo bo'lib qolmadi. Undoq bo'lgan ekan, u narsalarni yo'q yerdan paydo qiluvchining bo'lishi zarurdir. U bo'lsa sherik yo'q tanho ibodatni uningga qilishga men da'vat qilgan Parvardigorimdir. Ondan Namrud mundoq dedi: menmi o'likni tiriltira olmayman, tirikni o'ltira olmayman. Qatada Muhammad ibn Isoq va Sudi qatorliqlar mundoq deydi: o'limga loyiq bo'lgan ikki kishi Namrudning qishig'iga keltirildi. Ondan u ikkisining birini o'ltirib o'tishga buyurdi. U o'ltirildi. Men birini o'ltirmay qo'yib berib, mana bu tirildirish va o'ltirish deganlik bo'ladi dedi. Bu kofirning qilgan ishi İbrahim alayhissalom uchun qanoatlanarli javob bo'lmasa-mu, u bu ish bilan bu o'rinda o'zining texim takabbur va johilligini va o'zining o'ltirib tirildira oladiganligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. So'ng İbrahim alayhissalom uningga mundoq dedi: Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vat qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin. Ya'ni sen da'vat qilgandek tirildira oladigan va o'ltira oladigan bo'lsang, tirildira oladigan va o'ltira oladigan zot bütün mahluqotlarni yarata oladi va osmon zaminning va uning ichidagi planetlarning harakatlarini o'z xohlagancha boshqara oladi. Kun har kuni sharq tarafdan chiqadi. Agar sen degandek tirildira oladigan va o'ltira oladigan iloh bo'lsang, kunni g'arb tarafdan chiqarib boqmamsan dedi. U kofir buni qila olmaydiganligini va bu o'rinda takabburlik qilishga ojiz kelganligini bilib, yanilganligiga tan berib bir og'izma gap qilolmadi. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Ya'ni Alloh zolimlarga pokit va isbotlarni ularning og'izlariga silib bermaydi. Balki ularning pokitlari Parvardigorining dargohida haq emasdir. Ularga Allohning g'azabi va qattiq azobi bordir. Sudi mundoq deydi: İbrahim alayhissalom bilan Namrudning oraliqida bo'lgan bu munozara İbrahim alayhissalom o'tdan chiqqandan keyin bo'lgan bo'lib, u Namrud bilan ko'rishib boqmagan edi. Faqat shu kunlar o'tdan chiqqan kun podshoh Namrud bilan bir yerga kelib yuzlashgan. Ondan u ikkisining oraliqida yuqorqi munozir bo'lgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki sen tom o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi?
U ajablanib, Alloh bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildirar dedi. Ondan uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoliy qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Alloh farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. U bir kun yoki bir kun yetmagan vaqt turdim dedi. Alloh aytdi, undoq emas, to'liq 100 yil turding. Yemak ichmakingga qaraganki buzilmagan, eshikingga qaraganki uning suyaklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu sumaklarga qaraganki uni qandoq qurishtiramiz, ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. Sura Baqara 259-oyat. Uzayr alayhissalomning qissasi to'g'risida yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarob shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? Bu oyat bilan yuqoridagi oyatning ma'ni jihatda bog'lishligi bordir. İbn Abu Hatem Naciye İbn Ka'b'den Ali İbn Abu Talib radhiyallohu anhu'ning mundoq deganligini rivoyat qildi. U xarob shahardan o'tgan kishi Uzayrdir. U kishining Uzayr ekanligini Ibn Jarir Naciye'dan rivoyat qildi. İbn Jarir ve İbn Abu Hatem İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan Qatada, Sudi ve Sulayman İbn Barida qatorliqlarning u kishi Uzayr deganligini rivoyat qildi. Mujahid İbn Jabar u İsroil avlodidan bo'lgan bir kishi dedi. U shahar bo'lsa Baytul Muqaddasdir. Uni Buxtun Nasri vayron qilib va u yerdagi odamlarning hammasini o'ldirib bo'lgandan keyin u yerdan o'tgan edi. Sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarob shaharni, ondan u buning katta bir hashamatli qurilishi bo'lib, keyin vayron bo'lganligini ko'rib o'ylanib turib mundoq da'vatdi. Alloh bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildirar? Uning bundoq deyishi uning shaharning haddidan ziyod vayron bo'lganligini va uning burungi asliga qaytishning ehtimolligidan bakliroqligini ko'rganlik uchundir. Alloh uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoliy qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. O shahar Uzayr o'lib 70 yildan keyin burunqidek holat avod qilindi. Uningda o'ltirishli oilalarmi ko'payib qoldi. İsroil avlodlarimi uningga qaytib keldi. Alloh Uzayrni o'lib ketgandan keyin tirildirib, o'rnida qo'zg'alganda Alloh uningga badanni qandoq tirildirganligini ko'rsatish uchun birinchi bo'lib uning ikki ko'ziga jon kirgizdi. Uning butun badaniga jon kirgizilib bo'lganda Alloh farishta orqali uningga bu holatda qanchalik turding deb so'radi. Olimlar mundoq deydi. Alloh degan vaqtida Uzayrning jinni oldi. Ondan uni tirildirganda kun qayrilgan edi. U kunning kirib ketmaganligini ko'rib, u men o'lib qolgan kunning o'zi deb gumon qilib, u bir kun yoki bir kun yetmagan vaqt turdim dedi. Aytishlar qaraganda uning bilan birga uzum, anjur va meva suyi bor edi. Meva suyining buzilib ketmaganligini va mevalarning sesib qolmaganligini ko'rdi. Eshikingga qaraganki uning suyaklari chirib ketgan. Ya'ni Allohning buni qandoq tirildirganligiga qarab turgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Ya'ni qiyomatning haq ekanligini ta'kid qilamiz. Bu suyaklarga qaraganki uni qandoq qurishtiramiz. Ya'ni biz suyaklarni jamlaymiz, ondan o'zaro qurishtiramiz, ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Suddi va boshqalar mundoq deydi. Uning eshigining suyaklari uning o'ng va so'l tarafida chechilib turadi. O suyaklar oqirib ketganlikdan paqirib turadi. Ondan Alloh bir shamolni avatib shu yerga chechilib ketgan suyaklarni bir yerga yig'di. Ondan har bir suyakni o'zining o'rniga qurishtirdi. Shuning bilan u go'shi yo'q suyakdan bo'lgan bir eshakka aylandi. Ondan Alloh uningga go'sht, pay, tomir va teri qo'ndirdi. Alloh bir farishtani avatdi. Ondan u farishta eshakning burnidan purdi. Ondan Alloh taolaning izni bilan uning jon kirib ag'ridi. Bu ishlarning hammasi Uzayrning ko'z oldida bo'ldi. Bu ishlarning hammasini u o'z ko'zi bilan ko'rib, uning ishongan holda mundoq dedi. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. Ya'ni men buni bilguchidirman. Shaksizki men uni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men bu ishni mening zamonimdagi kishilardan yaxshiroq bilaman. Bismillahirrohmanirrohim.
Öz vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgin dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Alloh aytdi: Qushdan 4 olgan, ularni o'zingga to'plagan, ya'ni ularni parchalab go'shtlari bilan paylarini aralashtirgan. Ondan har bir taqovlardan bir bo'lakni qo'ygan. Ondan ularni chaqirgan. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Baqara 260-oyat. İbrahim alayhissalomning Parvardigordan o'likni qandoq tirildiroladiganligini ko'rsatib qo'yishni so'raganlik to'g'risida. Olimlar İbrahim alayhissalomning buni so'raganligi to'g'risida nurg'unlagan sabablarni bayon qildi. O sebeplerden biri o Nemrut'a "Mening Parvardigorim o'likni tirildiroladi, tirikni o'ldiroladi" degan vaqtda buni o'z ko'z bilan ko'rib, bu haqda nihoyatda ishonchli faktga erishishni orzu qilib mundoq dedi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgin dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligiga ishonmadingmi dedi. İbrahim ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Bu vaqtda İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz İbrahimdan bekrak shaklanishga haqliqdirmiz. Chunki u o'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgan dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligiga ishonmadingmi dedi. U ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Bu hadisning ma'nosi shaksiz biz nihoyatda ishonchli pokitni talab qilishga haqliqdirmiz. İbrahim alayhissalomga berilgan javob to'g'risida Alloh aytdi: Qushdan 4 olgan, ularni o'zingga to'plagan, ya'ni ularni parchalab go'shtlari bilan paylarini aralashtirgan. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lakni qo'ygan. Ondan ularni chaqirgan. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bu uchar qushning qaysi qush ekanligida olimlar ixtilof qilishib qoldi. Amaliyotda bu ixtilofning hech qanday foydasi yo'qdir. Agar uchar qushning qaysi qush ekanligini aniq bilganga foyda bo'ladigan bo'lsa, Alloh uni ochiq bayon qiladi. Ularni o'zingga to'plagan. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Malik, Abu Asvad, Vahib ibn Munabbah, Hasan, Sudi va boshqalar mundoq deydi. Ya'ni u qushlarni parchalagan. Ondan olimlar mundoq deb bayon qildi. İbrahim alayhissalom uchar qushdan 4 ni elib kelib, ularni o'ldirib parchaladi. Ularning tuklarini yongdab, ularni titma qilib bir-biriga aralashtirdi. Ondan aralashtirilgan uchar qushning go'shi va suyaklarini bir necha bo'lib, bir bo'lakdan bir taqqa, yana bir bo'lakdan bir taqqa chashdi. 4 taqqa chashdi deyishlarim bor. Ya'ni taqqa chashdi deyishlarim bor. Ibn Abbos mundoq deydi. İbrahim alayhissalom qo'lida ularning boshlarini tutib turdi. Ondan Alloh uni taqqa chachqan uchar qushning parchalarini chaqirishga buyurdi. U ularni Alloh uni buyurgandek usul chaqirdi. Ondan u tuklarning tukka, qonning qonga, go'shtning go'sht qo'shilganligini va har bir uchar qushning parchalari bir-biri bilan tutishib o'zining aslida shaklga kelganligini ko'rishga boshladi. Ular texmi yaxshi ko'rilish uchun ular uning oldiga uchmay minib keldi. Har bir qush İbrahim alayhissalomning qo'lidagi beshini olg'ili uning oldiga kelishga boshladi. Agar İbrahim alayhissalom uningga o'zining beshidan boshqa bir boshni bersa, u qush uningga unimadi. Agar u uningga o'zining beshini bersa, u Alloh taolaning qudrati bilan bismillah qurashtirilib qoldi. Bilginki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Uni hech qanday narsa yengilmaydi. U xohlagan har qanday narsa hech bir to'solg'usiz bo'ladi. Chunki u nihoyatda qudratlidir. Hamma narsani o'z bo'ysundiruvchidir. Ya'ni hamma narsani o'ziga bo'ysundiruvchidir. U o'zining ishlarida, so'zlarida va yo'l qo'ygan ishlarida hikmat bilan ish qiluvchidir. Ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman. Abdurazzaq ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Mening qarashimcha Qur'onda bu oyatdan boshqa Allohning rahmatiga umid qilinadigan oyat yo'qdir. İbn Abu Hatim Muhammad ibn Munkadirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbos Abdullah ibn Amr ibn Asqa uchrashib qilib, sening qarashingcha Qur'on ichida qaysi oyat Allohning rahmatiga bek umid qilindi dedi. Abdullah ibn Amr Alloh taolaning ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib,
Özleriga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Sura Zumar 53-oyat degan oyatda deb javob berdi. İbn Abbas men Allah Taola'nın öz vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tiriltira oladiganligini menga ko'rsatgan dedi. Allah o'liklarni tiriltira oladiganligiga ishonmadingmi dedi. İbrahim ishondim degan oyatda Allah Taola'ning rahmati bak umidlikrikmikin deyman dedi. Chunki Allah İbrahim alayhissalomning ishondim degan oyatiga rozi bo'ldi. Bu oyat shaytonning kishilarning dilida paydo qilgan vasvasasini yo'qotish uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsa yerga tirilib 7 bashaq chiqargan, har bir bashqida 100 dan tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xohlagan bandasiga asli savob berdi. Allah'ның marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mol sarf qiluvchining niyatini bilguchidir. Sura Baqara 361-oyat. Allah'ның yo'lida sarf qilgan pul molga beriladigan savob to'g'risida. Bu Allah Taola'ning yo'lida ve onun razılıkını izlep, o'zining mol mulkini sarf qilgan kishiga savobini nechasilab beradiganligi ve bir yaxshilik uchun 700 savob beradiganligiga keltirgan misolidir. Allah bu misolni keltirib mundoq deydi. Allohning yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga tirilib 7 bashaq chiqargan, har bir bashqida 100 dan tutgan bir donga o'xshaydi. Said ibn Jubayr mundoq deydi. Ya'ni Allohning dargohida savob bo'ladigan ish uchun deganlik bo'ldi. Mekhul mundoq deydi. Ya'ni mol mulkni ot ilib qo'yish, qurol va boshqa tayyorliqlarga o'xshash Allah Taolaning yo'lidagi jihodga lozimliq narsalar uchun ishlatish deganlik bo'ldi. Bu misol kishilarning esida qilishda bir yaxshilikni 700 gacha avut beramiz deb 700 ning ismini zikr qilgandan yaxshiroq. Chunki bu misolda xuddi yaxshi bir yerga ziroat qilgan kishining zaroati o'sib olib chiqqandek, Allah yaxshi ish qilgan kishiga aksilib ecir berdiganligi ishorat bordir. Bir yaxshilikning 700 esigacha avuydiganligini bayon qilib tövendagi hadislar keldi. İmam Ahmad Abu Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi Allohning yo'lida burniga chuluk o'tkazib qo'ygan bir tugini sadaqa qildi. Ondan payg'ambar alayhisalom uningga o san qiyomat kuni burniga chuluk o'tkazilgan 700 to'gi bo'lib keladi dedi. İmam Müslimning rivoyatida payg'ambar alayhisalom uningga buning uchun sana qiyomat kuni 700 to'gi bor dedi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Odam bolasining ro'za tutgandan boshqa amal ibodatning savobi nechasigacha ko'paytirib berildi. Bir yaxshilikqa 10 hatto 700 gacha savob berildi. Allah xohlagan bo'yicha ko'paytirib berdi. Ammo ro'za to'g'risida Allah mundoq deydi. Ro'za tutganning savobi men uchundir. Uning mukofotini o'zim beraman. U meni deb oziqlanish va jinsiy munosabat o'tkazishdan tark etdi. Ro'za tutgan kishi uchun ikki xushallik bor. Biri xushallik iftor qilganda, yana bir xushallik qiyomat kuni o'zining Parvardigori bilan uchrashganda. Cheksiz ro'za tutgan kishining og'zining purqi Allohning dargohida shiparning purqidan xushpuroq turadi. Ro'za do'zaxdan to'sib turadigan pardadir. Allah xohlagan bandasiga sila savob beradi. Ya'ni u sila berish qilgan amal ibodatga ixlosga qarata bo'ladi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mol sarf qiluvchining niyatini bilguchidir. Uning marhamati uning maxluqotlaridan jiqdir. U marhamatga haqli kishini va haqsiz kishini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayr-saxovatga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am-qo'yg bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqadan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir, halimdir. Ya'ni amrga xilof qilganlarni jazolashga aldirib ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi to'p ustiga to'pchang qo'nib qolgan.
Adam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Baqara 262, 263, 264 oyat to'g'risida. Qilgan sadiqasiga minnat qilish va arziyat yetkazishdan to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining yo'lida mol-mulkini sarf qilgan, o'zlari sadaqa bergan kishilarga rahmat, kishilarga qilgan yaxshiliklari uchun so'z va harakatlari bilan minnat qilmagan kishilarni madiylaydi. Ranjitmaydigan kishilar, ya'ni ular o'zlari yaxshilik qilgan kishilarga qilgan yaxshiligini bekor qiladigan darajada arziyat bermaydi. Ondan Alloh taolo ularning shunday qilganligi uchun ularga nihoyat ko'p mukofot va'da qilgan bo'lib, mundoq deydi: Parvardigorining dargohida savob topadi. Ya'ni ularning yaxshi ishlariga mukofot berish boshqa birisining qo'lida emas, balki Allohning qo'lidadir. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ya'ni ularning oldida keladigan qiyomatning qo'rqinch ishlaridan g'am qilmaydi deganlik bo'ladi. Ular bol chaqinlari va mol mulklarini dunyoda qoldirib ketganligi uchun hasratlanmaydi. Chunki ular o'zlari dunyoda tashlab ketgan narsadan yaxshiroq narsaga erishdi. Yaxshi so'z, ya'ni musulmonlar uchun yaxshi so'z duo qilish va kechirish so'z yoki harakat orqali bo'lib qolgan uvolchiligini kechirib o'tish. Keyin arziyat yetkazadigan sadiqadan afzaldir. Alloh bandalarining sadiqasidan behojatdir, ya'ni o'zining maxluqotlaridan behojatdir. Halimdir, ya'ni amriga xilof qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Ya'ni ularning gunohlarini kechirgan va ularning o'tkazib solgan xatoliklarini afv qilg'uchidir. Sadiq qilgandan keyin minnat qilishni to'sish haqida nurg'unlagan hadislar bor. Imom Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni Alloh so'zlamaydigan, qaramaydigan, poklamaydigan va qattiq azob bo'lgan 3 turli kishi bordir. Bular bergan narsaga minnat qiladigan, ishtinini takabburlik ustidan uzun so'rab ketadigan, sotmoqchi bo'lgan narsani yolg'on qasam bilan, masalan Allohning nomi bilan qasam, men buni munch pulga bermadim degan o'xshash so'zlar bilan danglab yaxshi bahoga sotadigan kishilardir. Ey mu'minlar, bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilib etmanglar. Ya'ni Alloh bu oyatda minnat va arziyatning sababi bilan sadiqaning bekor bo'lib ketadiganligini va uning savobini berilmaydiganligidan xabar berdi. Pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladiganlarga o'xshash, ya'ni kishilarga bergan sadiqasidan Allohning rizoligini va ko'p savob berishni umid qilmay, aksicha kishilarning uni maqtashini yoki kishilar meni sehiy deson deganga o'xshash bu dunyolik maqsadlarini ko'zda tutib kishilarga ko'rsatish uchun sadiq qilgan kishi sadiqasini bekor qilib o'tgandek, sizlarga sadiqanglarni minnat qilish va arziyat berish orqali bekor qilib o'tmanglar. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib o'tganiga ondan Alloh taolo boshqalarga ko'rsatish uchun sadiq qilgan kishiga misol keltirib mundoq deydi: bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sadiq qilgan kishiga misol keltirib mundoq deydi: bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qilgan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ya'ni u qattiq yomg'ir o'sha toshning ustidagi chang to'zonini ozroqmi qo'ymay iqitib o'tib, u toshni pop-pokiza siliq holatga keltirib qo'yganga o'xshash. Riyo uchun sadiq qilingan kishilarning amal ibodatlari bu kishilarga ko'rinishda amal ibodatda ko'rinsimi, u Alloh taolaning dargohida toshning misoliga o'xshash hammasi yo'qolib ketadi. Shun Alloh taolo mundoq deydi: ular qilgan amallar uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiq ihsonga odatlantirish yo'lidan sarf qiladiganlar egizdagi joylashgan qattiq yomg'irdan bahramand bo'lsa, mevasi ikkisi ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramand bo'lmasa, shabnan bilanmi qonadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayr saxovatli odam meli ko'p bo'lsa ko'pga yarasha, oz bo'lsa ozga yarasha beradi. Alloh qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Sura Baqara 265-oyat.
Bu oyat keltirilgan misol mollarini Allohning roziligini izlab sadiq qilgan kishining misolidir va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish uchun sarf qilganlar, ya'ni ular o'zlarining qilgan sadiqasi uchun Allohning ularga to'liq ajr beradiganligiga ishongan edi. Mo'min qilgan amal ibodatlarining ajrini Alloh taolaning beradiganligiga ishonganligini bayon qilib, hadisda payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Ramazonning ro'zasini, u ro'zani Alloh tomonidan buyurilganligiga ishongan va uning savobini Alloh taoladan umid qilgan holatda tutsa, uning ilgari qilgan gunohlari kechirilib ketadi. Egizlikka joylashgan qattiq yomg'irdan bahramand bo'lsa, mevasi 2 hassa ko'p bo'lgan, qattiq yomg'irdan bahramand bo'lmasa, shabnam bilan qonadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir bog'ga o'xshaydi. Ko'plagan olimlarning ko'z qarashicha bu yer yuzidan egiz ko'tarilib turadigan tubsiz yerdagi bog'dir. Ibn Abbos bilan Zakhak uningda o'stanglar eqib turadigan bog' deb o'stanglarni qo'shib qo'ydi. Shabdam bilan qonadigan, ya'ni bu bog' shu yaxshi tuproqqa bo'lganligi uchun qurib ketmaydi. Chunki uningga qattiq yomg'ir yog'ib suv kelmasimi, azroq shabnamdek yo'lmo yetarli bo'ladi. Shuningdek, mo'minning amal ibodati hargizmi bekor bo'lib ketmaydi, balki Alloh uni qabul qilib, uni texmi ko'paytirib berdi. Shun Alloh mundoq deydi: Alloh qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir, ya'ni uningga bandalarining ishlaridan kichikkin bir narsani yo'shirib bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xurmoqliq uzumlik ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bog'i bo'lsin. Uning o'zi qirib qolgan ballar ushoq bo'lib, bu bog' o'tilib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'ylanishinglar uchun Allohning sizlarga oyatlarini shunday go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobni eng muhtoj turliq yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Sura Baqara 266-oyat. Yaxshi ishlarning savobining yomon ishlar tufaylidan yo'qolib ketadiganligiga keltirilgan misol to'g'risida Imom Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va Ubayda ibn Umayrning bundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kuni Umar ibn Xattob sahobalarga: "Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xurmoqliq uzumlik ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bog'i bo'lsin" degan bu oyat kim haqqa tushgan deb qaraysizlar dedi. Ular Alloh bilguchidir deb javob berdi. Umar bilamiz yoki bilmaymiz danglar deb ochiqladi. Ondan Ibn Abbos: "Ey mo'minlarning xalifasi, bu oyat haqida men ko'nglimda mundoq o'ylayman" dedi. Umar: "Ey birodarimning o'g'li, ko'nglingni gapni degin, o'zingni oddiy ko'rmagin" dedi. Ibn Abbos: "Bu oyat bir amalga misol qilib keltirildi" dedi. Umar: "Qanday amalga?" deb so'radi. Ibn Abbos: "Alloh taologa amal ibodat qilish bilan bo'lgan. Ondan Alloh taolo uningga shaytonni avatsa, u shaytonning keyniga kirib ketib yomon ishlarni qilgan. Shuning bilan uning qilgan amal ibodatlarining hammasi bekor bo'lib ketgan bir kishi uchun keltirilgan misol" dedi. Bu hadis bu oyatning ma'nosini va uning kelgan avval yaxshi ishlarni qilib, ondan yomon ishlarni qilish orqali burungi yaxshi ishlarini yomon ishlar bilan tegishib etgan kishining misol uchun bayon qilib keldi. Alloh taoladan bizning amallarimizni undoq bo'lib qilishdan panoh tilaymiz. Bu hadis ya'ni o'zining yomon ish bilan burungi yaxshi ishini bekor qilib o'tgan, burungi yaxshi amalning savobiga muhtoj bo'lgan, eng qiyinchilik ahvolda uning erishalmagan kishining misollarini tushuntirib beradi. Uning o'zi qirib qolgan, ballari ushoq bo'lib, bu bog' o't elib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Ya'ni bu bo'ron uning mevalarini ko'ydirib o'tgan va daraxtlarini qumurib o'tgan bo'lsa, uning holi qandoq bo'lib ketadi? Ibn Abu Hatim Anfidin Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh nihoyat yaxshi misollarni keltiruvchidir. Alloh yaxshi misoldan birini keltirib mundoq deydi: "Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xurmoqliq uzumlik ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bog'i bo'lsin." Ya'ni u bog'dan uning o'zi qirib qolganda ayrilib qoldi. Ya'ni u qirganda uning bolchaqlari kichik yetmagan holatda edi. Ondan uningga o't aralash qattiq shamol kelib, uning beg'ini ko'ydirib o'tdi. Burunqidek bog' yetishtirish uchun put-qo'llarida mag'dur qolmagan edi. Uning bolchaqlarining ichidami birarsining bu bog'ni qayta yetishtirishga qurbi yetmadi.
u bu boqqa meva tikib uni qayta tirildirib yetishtirish uchun uningga kuch quvvat qolmagan yoki u avod qilolmagan bog'ni uning bolasi yetishtirish uchun uning izbosar bo'lolmaydigan u boqqa nihoyat ehtiyojli chog'da u bog'ning mevasi kuyib ketib u boqqa so'ndirgan ajr bekor bo'lib ketganga o'xshash qiyomat kuni kofirmi alloh tarafiga qaytarilganda u o'ziga asqatgudek biror yaxshilikni topolmaydi u alloh taoloning jannatiga eng ehtiyojli vaqtida uningdan quruq qoladi shuningdek hokim payg'ambar alayhissalomning duoda mundoq deydiganligini rivoyat qiladi ey alloh men qirg'an vaqtimda va umrimning oxirida menga rizqimni kengri qilib bersang sizlarning o'ylanishinglar uchun alloh sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qildi ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turug'liq yo'qotib qo'ygan bo'ladi ya'ni misollarni tushunib ulardan maqsad qilingan ma'nolarni bilishinglar uchun alloh shundoq bayon qilib berdi alloh bu vaqtda mundoq deydi biz insonlarga qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushuna oladi sura ankabut 43-oyat Bismillahirrohmanirrohim ey mo'minlar sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zamindan chiqarib bergan narsalar ya'ni ochliqlar mevalarning yaxshilaridan sadaqa qilinglar o'zinglarni faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar bilinglarki alloh bundoq sadaqanglardan behojatdir hamdagi loyiqdir shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi yomon ishlarga ya'ni bexillikqa zakot bermaslikka buyurdi alloh sizlarga o'z mag'firatini va fazlini va'da qiladi allohning marhamati kengdir u hammani bilib turg'uchidir hikmatni ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi sura baqara 267 268 269-oyat alloh yo'lida pok va halol molni ishlatishga rag'batlantirish to'g'risida alloh mo'min bandalarini alloh yo'lida sadaqa qilishga buyurdi ibn abbos mundoq deydi alloh mo'minlarni ularga rizq qilib bergan mollarning va ularga zamindan o'stirib bergan meva ziroatlarning eng pok halol va eng asllaridan sadaqa qilishga buyurdi ularni u molning nacharlaridan sadaqa qilishdan to'sidi chunki alloh pokdir poklikdan boshqasini qabul qilmaydi o'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar ya'ni nacharini berishni o'ylamanglar agar nachari sizlarga berilgan bo'lsa sizlar uni ko'zinglarni yumib olsanglar olasizlar bo'lmasa olmaysizlar alloh sizlarning shu nachar narsalaringlardan behojatdir sizlar alloh yo'lida o'zinglar yaxshi ko'rmaydigan narsani sadaqa qilmanglar alloh taoloning o'zinglarni faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar degan oyatining ma'nosi halol molni qo'yib harom moldan sadaqa qilmanglar deganlik bo'ladi degan ko'z qarashlarmi bor ibn jarir bara ibn azibning alloh taoloning ey mo'minlar sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zamindan chiqarib bergan narsalar ya'ni ochliqlar mevalar allohning yaxshilaridan sadaqa qilinglar o'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oldigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi bu oyat ansariylar haqida tushgan ansariylar xo'rmani yig'adigan kunlarda xo'rmilikdan xo'rmalarini soflari bilan ilib chiqib uni payg'ambar alayhissalomning masjidga ikki to'rikning oraliqidagi arg'amchiga esib qo'yadi undan muhojirlarning faqirlari yeydi ondan ularning ichidan birisi durust bo'ludi degan gumon bilan yegil bo'lmaydigan puchak xo'rmani shexi bilan yaxshi xo'rm bilan birga esib qo'ymoqchi bo'lganda alloh bu oyatni nozil qildi nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar ali ibn abu talha ibn abbos roziyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi agar sizlarning bir odamdan bir narsanglar bo'lsa uning o'rniga undan nacharroq bir narsani ilib kelgan bo'lsa sizlar uningga rozi bo'lmaysizlar va uni yaxshisini o'rniga olmaysizlar bu alloh taoloning o'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oldigan degan oyatning ma'nosidir ya'ni sizlar o'zinglar rozi bo'lmaydigan narsani qandoq menga ravo ko'rdinglar sizlarning ustinglardagi haqqim sizlarning mollaringlarning eng yaxshisi va eng esli emasmi bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lganligini ibn abu hatam va ibn jarirmi rivoyat qildi
ibn Jarir Allah Taoloning yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Sura Al-Imron 92 oyatning bir qismi degan oyatning ma'nosi bilan o'xshash degan so'zni qo'shib qo'ydi. Allah bundoq sadiqanglardan behojatdir, hamdiga loyiqdir. Ya'ni Allah sizlarni sadiq qilishga va u molning yaxshisidan sadiq qilishga buyursimi, u sizlarga sadiqanglardan behojatdir. Sadiq qilishga buyurishinglar faqat boy bilan faqirning barobar yashashi uchundir. Bu oyatning ma'nosi Allah Taoloning tövəndəki oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Allah'a ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetadigan faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Sura Haj 37-oyatning bir qismi. Ya'ni u o'zining hamma mahluqotlaridan behojatdir, ammo uning hamma mahluqotlari uningga muhtojdir. Uning marhamati bek kengridir. Uning ilkidagi yaxshilik tugab qolmaydi. Bir kishi halol pul bilan topgan mol-mulkidan sadiq qilgan bo'lsa, u bilib qo'ysinki, shaksiz Allah nihoyat boydir, ko'plab berguchidir va nihoyat sexidir. Uning bergan kichik sadiqasining natijasiga mukofot berguchidir. Allah Taolo o'zining so'zlarida qilgan va yo'l qo'ygan ishlarida maqtalg'uchidir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q va uningdan boshqa parvardigor yo'qdir. Sadiq qilgan chog'dagi shaytonning vasvasalari to'g'risida. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi, yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazlini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Ibn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Odam bolasining dilida shayton uchun bir o'rin va farishta uchun bir o'rin bordir. Ammo shayton o'z o'rnida uningga yomonlikni va'da qilishga va haqni yolg'onga chiqarishga chaqiradi. Ya'ni haqni yolg'onga chiqarishga chaqiradi. Ammo farishta o'z o'rnida uningga yaxshilikni va'da qilishga va haqni rostga chiqarishga chaqiradi. Bu chaqiriqqa uchragan kishi shaksiz o'zining Allah Taoloning haq yo'lda ekanligini bilsin. Allah Taologa hamd etsin. Shaytonning chaqiriqiga uchragan kishi Allah Taolodan shaytonning yomonligidan panoh tilasin. Ondan Abdullah ibn Mas'ud bu oyatni o'qidi. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi, yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allah Taoloning marhamati kengdir, u hammani bilib turg'uchidir. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi. Ya'ni shayton sizlarga qo'linglardagi mollarni ching tutish uchun sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi. Shu sabab bilan sizlar mollaringlardan Allah rozi bo'lgan ishlarga ishlatmaysizlar. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Ya'ni u sizlarni faqirlikdan qo'rqitib, mollaringlarni yaxshi yo'llarga uchun ishlatishdan to'sish bilan birga sizlarni gunoh bo'lgan harom ishlarga buyuradi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Ya'ni shayton sizlarni yomon ishlarga buyurgan bo'lsa, Allah sizlarga o'z mag'firatini va'da qiladi. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitgan bo'lsa, Allah Taolo sizlarga o'z marhamatini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir, u hammani bilib turg'uchidir. Hikmatning ma'nosi to'g'risida. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Hikmat deganning ma'nosi Qur'onning ichidagi boshqa oyatning hukmini amaldan qoldirilgan, ma'nosi ochiq bo'lgan va ma'nosi ochiq bo'lmagan, burun tushgan va keyin tushgan, halolni, haromni va boshqa hukmlarni bayon qilib kelgan oyatlarni bilish deganlik bo'ladi. Imom Ahmad ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Ikki turli kishiga hasad qilish bo'ladi. Biri Allah uningga pul mol berib, uni yaxshi yo'lga ishlatishga ega qilib qo'ygan kishi. Yana biri Allah uningga hikmat bergan, ondan u hikmat bilan hukm qilgan va uni o'rgatgan kishidir. Hikmat ato qilgan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Ya'ni vaz nasihatdan so'zni tushuna oladigan aqlli kishilar foydalana oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Nemini xayr ihson qilmanglar yoki Allohning yo'lida nemini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zalimlar, ya'ni zakotni man'iy qiluvchilar yoki pul malini gunoh ishlarga sarf qiluvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi.
Sadiqini oshkor bersanglar bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsillarga bersanglar texim yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohinglarga kaforat bo'ladi. Alloh sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. Sura Baqara 270-271 oyat to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining yaxshi ishlar uchun mol-mulkini sarf qiladigan har bir kishini bilib turg'uchidir ekanligini xabar berdi. Bu bilish Allohning roziligini izlab mol-mulkini sarf qilgan kishilarga Allohning to'liq mukofot beradiganligini o'z ichiga oladi. Uningga bo'ysunmay, uning buyruqiga xiloflik qilgan, uning bergan xabariga ishonmagan va uningga boshqa bir sherikni qo'shib ibodat qilgan kishini ogohlantirib bundoq deydi. Zalimlar, ya'ni zakotni ma'ni qiluvchilar yoki pul milini gunoh ishlarga sarf qiluvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Ya'ni ular qiyomat kuni Allohning azobidan qutqizadigan kishi yo'q. Oshkora va yoshirin sadiq qilishning fazilati to'g'risida. Sadiqni oshkor bersanglar bu yaxshidir. Ya'ni agar sadiqni oshkor qilsanglar bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsillarga bersanglar texim yaxshidir. Bu oyatda sadiqni maxfiy qilish uni oshkor qilgan qaraganda yaxshi ekanligiga pokit bordir. Chunki maxfiy qilingan sadiqa riyodan yiroq bo'ladi. Agar sadiqini oshkor qilsa, uning sadiq qilganligini kishilar ko'rib, uningga ergishib, ularmo sadiq qildigan ish bo'lsa, bu jihatdan sadiqini oshkor qilgan yaxshi. Payg'ambar alayhissalom bundoq deydi: Qur'onni oshkor o'qigan kishi sadiq oshkor qilgan kishiga o'xshash. Qur'onni ichida o'qigan kishi sadiqni yoshirin qilgan kishiga o'xshashdir. Payg'ambar alayhissalom tuvanda degan so'ziga qaraganda aslida bu oyatning ma'nosi sadiqini yoshirin qilish yaxshi bo'ladi deganlikdir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning soyasidan boshqa hech qanday soya yo'q. Qiyomat kunida Alloh o'z soyasiga oladigan 7 turlik odam bor. Birinchi adil musulmon podshoh, ikkinchi Allohning ibodatida o'sib yetilgan yosh, uchinchi qalbi Alloh taolaning masjidiga bog'langan kishi, to'rtinchi Alloh yo'lida do'st bo'lib Alloh uchun yig'ilgan va Alloh uchun ayrilgan kishi, beshinchi chiroyli ayol uni o'ziga chaqirsa men Allohdan qo'rqaman deb rad qilgan kishi, oltinchi o'ng qo'li nimani berganligini so'l qo'l bilmay qolgandek darajada maxfiy sadiqa bergan kishi, yettinchi pinhon joyda Alloh taoloni zikr qilib yosh to'kkan kishi. Bu sizlarning ba'zi gunohinglarga kaforat bo'ldi. Ya'ni sizlarning qilgan sadiqanglar yoshirin bo'lsa, sizlarning darajanglar ko'tarilib, gunohinglar kechirilib, yaxshilikqa erishsizlar. Alloh sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. Ya'ni Alloh yo'lida qilgan sadiqadan hech qanday narsa Alloh taoladan yoshirin bo'lmaydi va Alloh uning qarita sizlarga mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Millionlardan nimani xayrihsan qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayrihsan qilasizlar. Ya'ni xayrihsonga ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'z tutmanglar. Millionlardan nimani xayrihsan qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. O'zini Alloh yo'liga atagan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga bora olmaydigan yo'qsillarga xayr-ehson qilinish kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilamaganligiga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga cho'qishib tilamchilik qilmaydi. Millionlardan nimani xayr-ehson qilmanglar. Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz yana hamma vaqt yoshirin va oshkor yo'sinda xayr-ehson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am-qayg'u bo'lmaydi. Sura Baqara 272, 273, 274 oyat to'g'risida. Mushriklarga sadiq berish to'g'risida. Abu Abdurrahman Nasai ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minlar mushriklardan bo'lgan urug' tuqqanlariga bir narsa berishni yomon ko'radi. Ondan ular bu to'g'riliq so'raganda ularga ruxsat qilinib bu oyat tushdi. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir.
Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Meninglardan nemani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqasini ko'z tutmanglar. Meninglardan nemani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Alloh taolaning meninglardan nemani xayr ihson qilmanglar, uni o'zinglarning foydasi uchundir degan bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning kimki yaxshi ish qiladi ekan foydasi o'zigadir va yomon ish qiladi ekan zarari o'zigadir degan oyatning ma'nosiga o'xshab ketadi. Sura Fussilat 46-oyatning bir qismi. Meninglardan nemani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basriy mundoq deydi: Mo'minning qilgan sadiqasi o'zining foydasi uchundir. Chunki mo'min sadiq qilsa, Alloh taolaning roziligi uchun sadiq qiladi. Ata Xurosani mundoq deydi: Agar sen sadiqani Alloh taolaning roziligini izlab bersang, sadiq olg'uchi uning bilan qandoq ish qilsin, senga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bir kishi sadiqini Allohning roziligini izlab qilgan bo'lsa, sadiq olg'uchi yaxshi yoki yomon bo'lsin, sadiqiga haqli nomrod kishi bo'lsin yoki haqli bo'lmagan boy kishi bo'lsin, u sadiqini Alloh taolaning roziligini izlab berganligi uchunla uning ajr va savob beriladi. Alloh taolaning meninglardan nemani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi degan oyati va payg'ambar alayhissalomning tuvandagi hadisi buning dalilidir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi cho'qim men bu kecha bir sadiq berman dedi-da, o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bilmasdan yomon yo'ldagi bir buzuq ayol berib qoldi. Ondan kishilar uni sen buzuq ayol sadiq qildingmi deb ayblashdi. Ondan u Alloh men buzuq ayolga sadiq qilib qoptiman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin. Men cho'qim bu kecha bir sadiq berman dedi. Ondan o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bir boy kishi berib qoldi. Kishilar uni sen kecha bir boyga sadiq qildingmi deb ayblashdi. Ondan u Alloh men bir boyga sadiq qilib qoptiman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin. Men cho'qim bu kecha bir sadiq berman dedi. Ondan u o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bir o'g'riga berib soldi. Ondan kishilar uni yana sen bir o'g'riga sadiq qildingmi deb aybliga turdi. Shuning bilan u Alloh sadiqamni buzuq ayolga, boyga va o'g'riga berib qoptiman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin dedi. Ondan uning yiniga berib kelib, uning yiniga kelgan kishi to'g'risida olimlarning ixtilofi bor. Lekin bularning ichida uning qiziqib kelgan farishta degan so'z kuchliroqdir. Sening bergan sadiqa qabul bo'ldi. Balki buzuq ayol sening uning bergan sadiqang bilan o'zining qilayotgan buzuqchiligida yenishi. Boy kishi ibrat olib, Allohning uning bergan mol mulkidan sadiq berishi. O'g'rimi sening uning bergan sadiqang bilan o'zining qilayotgan o'g'irligidan yenishi mumkin dedi. Sadiqiga kimning haqli ekanligi to'g'risida. O'zini Allohning yo'liga atagan, ya'ni sadiqa Alloh uning payg'ambari uchun hijrat qilib Madinada turgan, o'zlarining turmushini qamdaydigan yo'li bo'lmagan muhojirlarga haqlidir. Tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga bora olmaydigan yo'qsullarga xayr ihson qilish kerak. Ya'ni ular tijorat qilib yashash uchun safarmi qila olmaydi. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganligiga qarab ularni boy deb gumon qiladi. Ya'ni muhojirlarning ishlarini va ularning ahvollarini bilmagan kishi ularning kiyim-kechak va so'z harakatlariga sipoyligiga qarab ularni boymikan deb gumon qiladi. Haqiqiy faqirning qandoq bo'lganligi to'g'risida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: bir tal xurma yoki ikki tal xurma, bir luqma yoki ikki luqma taom, bir tishlam yoki ikki tishlam narsaga erishib o'yma-o'y aylanib yuradigan kishi haqiqiy miskin emas. Haqiqiy miskin degan o'ziga yetarlik narsani topolmagan bo'lsa-mu, kishilar uning shu holga tushib qolganligini sezmaganlikdan uningga sadiqa bermagan va iffetligidan kishilarning birini so'ramagan kishidir. Ularning chiroyidan taniysan. Ya'ni aqlli kishilar u faqirlarni ularning iffetlik bo'lishidagi sifatlar orqali taniydi. Kishilarga choplashib bilib tilamchilik qilmaydi. Ya'ni ular bir narsa so'raganda chang turib choplashib olmaydi. Ular o'zlari muhtoj bo'lmagan narsalarga kishilarni avora qilib yurmaydi. Imom Ahmad Abu Sa'id radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Anam meni payg'ambar alayhissalomning qishig'iga uningdan bir narsa tilab kelishim uchun avatdi. Shuning bilan men uning qishig'iga keldim. Payg'ambar alayhissalom meni qiziqin qarshi elib mundoq dedi: bir kishi Allohdan boy bo'lishini so'rasa, Alloh uni boy qiladi. Bir kishi Allohdan iffetlik bo'lishini tilasa, Alloh uni iffetlik qiladi. Bir kishi kishilardan bir narsa tilashdan saqlanishni tilasa, Alloh uningga tilaganini beradi. Bir kishi bir necha kilo oshliq setib olgandek puli bor turib kishilardan bir narsa so'rasa, cheksiz u bir narsa tilashda kishilarga choplashib olgan bo'ladi. Shuning bilan men mening siriq turgan bir necha kilo oshliqdanmi yaxshiroqdir deb payg'ambar alayhissalomdan bir narsa so'ramayla qaytib keldim. Milonlardan nima xayr ihson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Kishilarning qilgan yaxshiliklaridan Alloh taologa hech qanday narsa yo'shirib bo'lmaydi. Yaxshilik qilgan kishilar qiyomat kuni mukofotga eng muhtoj bo'lib turgan vaqtda Alloh taolo ularga to'liq mukofot berguchidir. Sadiq qilgan kishilarni madhiyalash to'g'risida. Mollarini kech kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirib va oshkor yo'shinda xayr ihson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bu Alloh taoloning uning yo'lida va uning roziligini izlab kech kunduz va oshkor yo'shirin holatda o'zlarining mollarini sadiq qilgan kishilarni maqtaganligidir. Buning ichiga o'zlarining pul mollarini xotin bola-chaqalariga sarf qilgan kishilarni kirdi. Bu vaqt payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan yili, ya'ni bir rivoyatda payg'ambar alayhissalomning vidolashish hajjini qilgan yili Said ibn Abu Waqqasning kesilini ko'rgil borganda uningga mundoq dedi: sen hatto ayolingning ig'ziga bir narsa silib qo'ygan kichikkan yaxshi ishingdimi Alloh taoloning roziligini izlab qilsang, sen uning bilan bir daraja ko'tarilasan. Imom Ahmad Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: inson o'zining bola-chaqalariga Alloh taoloning roziligini umid qilib pul mollarini sarf qilsa, u o'zi uchun cho'qim sadiq hisoblanadi. Xayr ihson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ya'ni ular qilgan yaxshi ishlari uchun qiyomat kuni Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Jazani o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'llaridan jim chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganlik uchun, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganlik uchun harom qildi. Kimki Parvardigor tarafidan vazn-sat kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningga yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Sura Baqara 275-oyat. Jazonxo'rlarni ayblash to'g'risida. Alloh yuqorida hojatmanlarga va urug'-tuqqanlarga kecha va kunduz oshkora va yoshirin pul mollarining zakot sadiqalarini bergan kishilarni bayon qilib bo'lib, undan jazonxo'rlarni va kishilarning mollarini har xil harom yo'llar bilan yavolgan kishilar to'g'risida to'xtaldi. Ondan ularning qabrlaridan chiqib hisob maydoniga kelib bo'lguncha oraliqdagi ahvoldan xabar berib mundoq deydi: jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Ya'ni ular qiyomat kuni o'zlarining qabrlaridan yerga qattiq yiqilgan kishi yoki jin chaplashib olgan kishi o'rnida qo'pqandek daldangishib qobudi. U nihoyat sat qo'pishdir. Ibn Abbos mundoq deydi: jazonxo'r qiyomat kuni gili siqilib qolgan majnundek qabrisidan qo'zg'aladi. Bu so'z Ibn Abu Hatim va Avf ibn Malik, Said ibn Jubayr va Sudi Rabi ibn Anas va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlardan rivoyat qilindi. Imom Buxoriy Samura ibn Jundub radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan payg'ambar alayhissalomning tushida ko'rgan narsani so'zlab bergan uzun hadisning davomida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: ondan biz bir o'stonni yina keldik. Samura ibn Jundub: men payg'ambar alayhissalom u o'stan qonga o'xshash qizil edi dedimkin deb o'ylayman dedi. O'stanning ichida suv uzib turadigan bir kishi bor edi. O'stanning qirg'iqi qishiga bir muncha toshlarni to'plab olgan bir kishi bor edi. Yeliq o'stanning ichidagi suv uzib turgan kishi ma'lum miqdorda suv uzib bo'lib, yeliq qishiga tosh to'plab qo'ygan kishining oldiga kelib, uningga og'zini ichib berdi. Ondan u uning og'ziga toshdan birini tashlab qo'ydi. Imom Buxoriy o'standa suv uzib turgan u kishi jazonxo'rdir dedi. Bu shuning uchundirki, ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi,
shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganlik uchun harom qildi. Ya'ni ular Allohning shariatidagi hukmlaridan yuz o'rganlik uchun jazoni yeyishni halol sanadi. Bu ularning jazonini savdo setiqqa o'xshatganligi emasdir. Chunki mushriklar Alloh Qur'onda yo'lga qo'ygan savdo setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazonini savdo setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni savdo setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular savdo setiq jazoni o'xshash, jazoni nemishqa harom bo'ladi dedi. Ya'ni savdo setiq degan jazoni o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, savdo setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'liga qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh savdo setiqni halol savdo setiqni savdo setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazonini savdo setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni savdo setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular savdo setiq jazoni o'xshash, jazoni nemishqa harom bo'ldi dedi. Ya'ni savdo setiq degan jazoni o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, savdo setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'l qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi degan oyati ular Alloh taolaning savdo setiqning hukmi bilan jazonining hukmining orliqini, ayirganligini bilib turib qilgan e'tiroziga berilgan radiyaning to'liqlamasi bo'lishi mumkin. Allohning hukmiga hech kim qarshi chiqolmaydi. U hikmat bilan ish qilguchidir va bilimli zotdir. U o'zining qilgan ishi to'g'risida so'ralmaydi, balki insonlar so'raladi. U ishlarning haqiqatlarini va uning foydali taraflarini bilguchidir. U bandalariga foydali narsani yo'lga qo'yib, ziyonli narsadan ularni to'squchidir. U bandalariga ana kichik bo'lsa mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir. Kimki Parvardigor tarafidan vaz-nasihatga kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Ya'ni bir kishiga Allohning jazonidan to'sqanligi yetgandala, uningdan yangan bo'lsa, uning ilgari olg'ini o'ziga hisob bo'ladi. Ya'ni Alloh uning ilgari qilib solgan jazoxo'rligini kechirib o'tadi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: o'tganki gunohni Alloh afv qildi. Sura Maida 95-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan kuni mundoq dedi: islom kelishdan burun olgan jazonining hammasi mening bu ikki putimning tagiga tashlanib ketadi. Hammasi amaldan qoldirildi. Men birinchi bo'lib amaldan qoldirilgan jazoni Abbosning jazonisidir. Payg'ambar alayhissalom ularning jahiliyat vaqtida olgan jazonini qaytarishga buyurmay, balki ularning ilgari olgan jazolarini kechirib o'tdi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi. Said ibn Jubayr va Sudi Alloh taolaning burun olg'ini o'zining bo'ladi degan oyatining ma'nosi haqida jazonini harom qilishdan burun olgan jazonisi o'zining bo'ladi dedi. Qayta jazoni qilganlar, ya'ni Alloh taolaning jazonidan to'sqanligi uningga yetib bo'lgandan keyin u yana jazoni xo'rlik qilsa, u cho'qim Alloh taolaning azobini o'ziga lozim qildi va o'ziga qarshi pok ta'zirildi. Ahli do'zax bo'lib do'zaxda mangu qoladi. Abu Davud Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolaning jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarg'on odamlarda qo'budi degan oyati tushganda, payg'ambar alayhissalom kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga elib terishni tashlamasa, ya'ni buni cheklashdan sabablaridan biri bo'lgan haq yoki berilgan ijaraning miqdori aniq bo'lmaganligi uchun shunga bumi jazoning qatoridan hisoblandi. U Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga elib terishni tashlamasa, u Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Zimindan chiqqan ochliqning ma'lum bir o'lishiga ziminni ijaraga elib terish, meva daraxining shahidga ho'l meva bilan yerdagi quruq mevani tegishish va boshaqlardagi, ya'ni bug'doy yoki qo'noq o'xshash don bilan sap ochliqni tegishish va bularga o'xshash ishlarning hammasi jazoxo'rlikning yo'lini etish uchun harom qilindi. Chunki bu ikki ochliq, ya'ni birisi ho'l, ya'ni birisi quruq bo'lganligi uchun miqdorini tashkil bo'lmaydi.
Şeriatda har qanday haromga ilib boradigan vositaning o'zi haromdir. Jazonining hukmlari nurg'unlagan olimlarga qiyin keldi. Shunga Umar radhiyallohu anhu cho'ng dadasining mirasi kalala degan oyatning ma'nosi va jazoni bo'ladigan narsalarning turlaridan iborat 3 ish to'g'risida payg'ambar alayhissalom bizga bayon qilib ketgan bo'lsa bo'libdigan deb qoldi. İmam Buxoriy va Imom Muslim Nu'man ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan halolmi ochiq oshkora, harommi ochiq oshkoradir. U ikkisining oralig'ida halol va haromlikqa aniq bo'lmagan narsalar bor. Kimki shu halol yoki haromlik aniq bo'lmagan narsalardan saqlansa, u o'zining dinini kamchiligidan va o'zining obro'yini saqlab qolgan bo'ladi. Kimki shu ishlarni qilib salsa, xuddi chegaraning atrofida podachilik qilayotgan podachi chegaraning ichiga kirib qolg'ili oz qolgandek, u haromga tushib qolg'ili oz qoladi. Hasan ibn Ali men payg'ambar alayhissalomning ko'nglida shak paydo qilgan ishni qilmay, shak paydo qilmagan ishni qilgan deganligini angladim dedi. İmam Ahmad Said ibn Musayyibdan Umar radhiyallohu anhuning Qur'onning ichida eng oxirida tushgan oyat jazonining oyatidir. Payg'ambar alayhissalom bizga uni tushuntirib qo'yishdan burun vafot bo'lib ketdi. Shunga sizlar jazoni xo'rliq va shubhalik bo'lgan narsalardan yiroq bo'linglar deganligini rivoyat qildi. Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jazoni xo'rliqda 70 xil gunoh bor. U gunohlarning eng yengili bir kishi o'zining onasi bilan zina qilganning gunohi bilan barobardir. Harom ishlarga elib boradigan vositalarmi haromdir. Bunun pakda İmam Ahmad Ayşe radhiyallohu anhaning jazonxo'rlikning haromlik to'g'risidagi Sura Baqarning eng oxirgi oyati tushganda payg'ambar alayhissalom masjidga chiqib uni sahobalarga o'qib berib, ondan harom narsani iste'mol qilmasimi, harom narsa bilan tijorat qilishnimi harom qildi degan hadisidir. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Allah Yahudiylarga la'nat qilsin. Ularga go'shtning yeg'i harom qilingan edi. Ular uni eritib, setib pulini yedi. Ya'ni ular harom qilingan yog'ni yemisimi, uningdan kelgan pulni yeganlik uchun payg'ambar alayhissalom ularga Allohning la'natini tiladi. Yana bir hadisda mundoq deb keldi: Allah jazoni olg'uchiga, jazoni berguchiga, jazoniga guvohchi bo'lg'uchiga va putishganda uni yozgan kishiga la'nat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Allah jazonining barakatini o'chiradi, sadiqining barakatini ziyoda qiladi. Allah her bir naşükür yeni cezanını halal sanıqçı günahkarını dost tutmaydı. İman etqan, yaxşı amallarni qilgan, namoz o'qigan va zakat bergan kishilar Parvardigorning dargohida cho'ng savobga erishadi. Ular oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. 277 Sura Baqara 276-277 oyat. Jazoni bilan topgan molda barakat bo'lmasligi to'g'risida. Allah Taala jazonidan kelgan molning hammasini jazonixo'rlikning qo'lidan yo'qotish yoki melining barakatini yo'qotish bilan uning jazonidan kirgan mollaridan foydalanolmaydigan qilib xabar berdi va jazonixo'rni u mol bilan dunyo va oxiratda azoblaydiganligini bayon qildi. Allah bu vaqt mundoq deydi: "Ey Muhammad, aytqinki, garchi haromning ko'pligi tingshig'ichi seni ajablantirsimi? Harom bilan halol barobar emas." Sura Maida 100-oyatning bir qismi. Allohning ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydashi kofirni mo'mindan farqlantirish uchundir. Alloh hamma kofirlarni usti-ustiga davlat to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Sura Anfal 37-oyatning bir qismi. Sizlar kishilarning pul meli ichida o'stirish uchun biror pul mol bersanglar, Allohning dargohida u o'smaydi. Ya'ni kishilar berganimdan jiqroq qaytsin degan niyat bilan berilgan sovg'aning Alloh taolaning dargohida savobi bo'lmaydi. Sura Rum 39-oyatning bir qismi. İbn Jarir Allah jazonining barakatini o'chiradi degan oyatining ma'nosiga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning rivoyat qilgan jazonidan kelgan mol qanchalik ko'p bo'lsin, uning keyinligi ozdir degan hadisning ma'nosi o'xshab ketadi dedi. Bu yerda deyilayotgan jazonixo'rlikqa hozirgi zamondagi bankka qo'yilgan yoki olgan pulning o'simi kiradi. Allah Taolaning sadiq qilgan kishining mollarini ko'paytirib beradiganlik to'g'risida. Sadiqning barakatini ziyoda qiladi. Bu vaqtda İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi halol yo'l bilan topgan melidan xo'rmichoqlik narsa sadiq qilsa, shaksizki Alloh haloldan boshqasini qabul qilmaydi.
Allah o sadiqini o'ng qo'l bilan qabul qilib, sizlarning biringlar o'zining chorva mollarini beqib ko'paytgandek, uni o'z egasiga tog'da ko'paytib berdi. Gunohkorlar kofirlarning Alloh taolaning dargohida yomon ko'rilganligi to'g'risida. Allah her bir naşükür yani cezanını halal sanıqçı günahkarını dost tutmaydı. Yani Allah dilida küfürlük bar söz ve iş hareketleri naçar kafirlarını yaxşı görmeydi. Allah Teala cezanıxorlarını nemişqa qattiq azaplaydı deyilse, bunun cevabı şu ki, cezanıxor Allah bergen halal rızqa razı olmay ve onunla durust qılıp bergen halal yolga qanaat qılmay, kişilerinin mallarını her xil naçar yollar bilen orunsuz yevilişqi tirişidi. Hem Allah Teala'nın bergen nimetini tanıdı. Hem de kişilerinin mallarını orunsuz yeviliş bilen ularga zulüm kılıdı. Şükür kılgıcılarını mediyleş doğrusida. Allah Teala özünün perverdigarıga işengen, onun buyruğuna boysungan, onunla şükür kılgan, namaz okugan, onun bendileriyle zakat veriş arkalık yaxşılık kılgan kişilerini maqtab, özünün ularga tayarlagan merhametiydin ve ularının kıyamet gündeki kıyın ceza meydanında hatircem bolduğanlıqıydın haber verip mundaqdaydı. İman etgan, yaxşı amallarni qilganlar, namoz o'qigan va zakot bergan kishilar Parvardigorning dargohida cho'ng savobga erishadi. Ular oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey iman etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilmanglar, qilishni saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi. Boshqalarni ziyon tortqizmaysizlar, o'zinglarni ziyon tortmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilanguncha kutinglar. Agar xayrli ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oldigan qarzni uningga sadiq qilib berayotganinglar sizlar uchun yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi. Sura Baqara 278, 279, 280, 281 oyat to'g'risida. Taqvodorlik qilishga va jazonixo'rlikdan yiroq turishga buyurganligi to'g'risida. Allah o'zining mu'min bandalarini taqvodorlik qilishga buyurib, ularni o'zining azobiga yaqinlashtiradigan va uning roziligidan yiroqlashtiradigan narsadan to'sib mundoq deydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Ya'ni sizlar qilgan ishinglarda Alloh taoladan qo'rqinglar va Alloh taolaning sizlarning har bir ishinglarni kuzatib turadiganligini bilinglar. Kishilarni zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Ya'ni bu ogohlantirishdan keyin sizlar kishilarning zimmasidagi desmayanglardan boshqa jazoni orqali kelgan ziyoda pullarni olmanglar. Haqiqiy mu'min bo'lsanglar, ya'ni agar Alloh sizlarga sud setiqni halol, jazonixo'rlikni harom qilib berganligiga ishonguchi bo'lsanglar, jazoni orqali kelgan pullarni olmanglar. Zayd ibn Aslam ibn Jurayd, Muqatil ibn Hayyan va Sudi qatorliqlar bu oyat Saqib qabilasiga Amir ibn Umayr, Maqsum qabilasiga Mughira jamoasi to'g'risida tushgan deydi. Aslida islom kelishdan burun ilgari ularning oraliqida jazonixo'rlik munosabati bor edi. Islom kelib ularni musulmon bo'lgandan keyin Saqib qabilasi va qaytadan jazonixo'rlik qilib Mughira jamoatidan o'simni talab qildi. Mughira jamoati maslahatlashib Saqib qabilasiga islomda o'simni berish yo'q deb javob berdi. Makkaning boshqa Itob ibn Usayd bu ish to'g'risida payg'ambar alayhissalomga xat yozdi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Ondan payg'ambar alayhissalom Usaydga Alloh taolaning: "Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi" degan oyatini yezib avatdi. Shuning bilan ular biz Alloh taolaga tavba qilamiz, biroq o'simning qolganlarini olmaymiz deb qolgan o'simni olmadi. Bu oyatda oyat tushib bo'lgandan keyin jazonixo'rlikni davomlashtirgan kishi uchun qattiq bir tahdid borligini ishorat bordir. Jazonini yeyishning Alloh va uning payg'ambariga qarshi jang e'lon qilganligi bo'lganligi to'g'risida. Urush e'lon qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Sizlar Alloh va uning payg'ambari bilan oranglarda bir jangning bo'lganligiga keskin ishoninglar. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhuning jazoni olg'uchiga qiyomat kuni jang uchun qurolini olgan deyiladi deb bu oyatni o'qidi. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi jazonidan nafsini yig'may davomli jazonixo'rlik qilsa, musulmonlarning boshlig'ining uning gunohidan yenib, Alloh taologa tavba qilishiga buyurish haqqi bor. Agar u jazonixo'rlikdan o'zini tortsa, gunohidan yenib yaxshi ishga kelgan bo'ladi. Agar u jazonixo'rlikdan yanmasa, musulmonlarning boshlig'i uni o'ldirdi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qoladi. Boshqalarni ziyon tortqizmaysizlar, o'zinglarni ziyon tortmaysizlar. Balki sizlar burun bergan dasmoyanglarni uningdan bir narsani kamaytirib etmay va ortiqni olmay qaytarib olasizlar. Ibn Abu Hatim Amr ibn Ahvasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom vidolashish hajida so'zlagan nutqida mundoq dedi: "Ogoh bo'linglar, islom dini kelishdan ilgari vaqtda qilgan jazonixo'rliklarning hammasi bekor qilindi. Sizlar dasmoyanglarning ziyodasini elish bilan boshqalarga zulm qilmay, o'zinglarimiz dasmoyanglarni olmaslik bilan zulmga uchirmay, bergan dasmoyanglarni olsanglar bo'ladi. Jazonixo'rlikning hammasi bekor qilindi. Birinchi bo'lib bekor qilingan jazoni Abbos ibn Abdumutallibning jazonisidir." Qiyinchiligi bor kishiga yaxshilik qilish to'g'risida. Alloh taolo qarz egalarini qiyinchilik bor kishidan qarzini so'yilmay, ular pul tepib qaytarib bergicha sabr qilib turishga buyurib mundoq deydi: Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilanguncha kutinglar. Islom kelishdan ilgari zamonda kishilar o'zlariga qarzdor kishilarga qarzning vaqti to'lsa qarzni qaytarib berasan. Agar hozir qaytarib berolmasang, keyin o'sim bilan berasan deydi. Sizlar undoq demay, qarzdor pul tepib bo'lguncha sabr qilib turinglar. Ondan Alloh qarz egalarini qarzdordagi qarzni kechirib o'tishga rag'batlantirib va uning ko'p savob beradiganligini va'da qilib mundoq dedi: Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan olgan qarzni uningga sadiq qilib berayotganinglar sizlar uchun texim yaxshidir. Ya'ni qarz bergan pulning hammasini qarzdordan kechirib o'tib, uning gadindan qarzni bekor qilib o'tinglar. Imom Ahmad Sulaymon ibn Burayddan otashining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomning bir qarz egisi qiyinchiligi bor bir qarzdorga u pul tepib bo'lguncha vaqt berib kutib tursa, har kuni uningga qarz egisiga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim. Ondan u yana payg'ambar alayhissalomning qarz egisi qiyinchiligi bor qarzdorning ahvoli yaxshilanib bo'lguncha kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan puldan ikkisi jiq pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim. Men Allohning payg'ambari, men sening qarz egisi qiyinchiligi bor bir qarzdorga pul tepib bo'lguncha vaqt berib kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini anglagan edim. Ondan sening qarz egisi qiyinchilik bor qarzdorning ahvoli yaxshilanib bo'lguncha kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan puldan ikkisi jiq pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim desa, payg'ambar alayhissalom qarz berishning muddati to'shishdan burun kutgan bo'lsa, har kuni uningga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ldi. Agar qarzning muddati to'shib qolib, ondan uni kutgan bo'lsa, har kuni uningga qarz bergan puldan ikkisi pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi dedi. Imom Ahmad Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundoq deganligini rivoyat qildi: Abu Qatadaning bir kishidan oldigan qarz bor edi. Uning qarzdorning qishig'iga qarzni suylab kelsa, qarzdor uningga o'zini qochirib yuratdi. Bir kuni Abu Qatada yili qarzlarni izlab kelsa, uyidan bir kichik bola chiqdi. U kichik boladan qarzdorni so'ragan edi. Bola u uyda bir narsa yeyotidi deb javob berdi. Ondan Qatada u kishini: "Ey paloni, bu yerga chiq. Men seni uyda borligingni bildim" deb chaqirgan edi. U kishi uning qishig'iga chiqdi. Abu Qatada: "Nemishqa sen mendan o'zing chetga ilib yuriysan?" deb so'radi. Qarzdor: "Men qiyinchilikda qoldim. Mening hech qanday narsam yo'q" dedi. Abu Qatada: "Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen qiyinchilikda qoldingmi?" dedi. U shundoq deb javob berdi. Shuning bilan Abu Qatada yig'lab ketib, "Men payg'ambar alayhissalomning bir kishi o'zining qarzdoridan qiyinchilikni ko'tarib o'tsa yoki uni kechirib o'tsa, u qiyomat kuni arshining soyasida ostida bo'ldi deganligini angladim" dedi. Hafiz Abu Ya'la Mavsili Huzayfa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi:
Qiyomat kuni Alloh taolaning oldiga bandalaridan bir banda keltirilib, Alloh uningda sen dunyoda men uchun nima ish qilding deb so'raydi. Banda ey Parvardigorim, men dunyoda sendan bir narsani umid qilgandek zarra chog'liq bir ish qilmadim deb javob berdi. U banda bu javobni 3 qatim takrorlaydi. 3-chi qatim javobining oxirida ey Parvardigorim, haqiqatan sen menga mol berding. Men kishilarga bir narsa sotadigan kishiman. Mening odatim kishilardan kechiruvchi edi. Men boy kishilarga osonlashtirib beretdim. Namorat qiyinchilik bor kishilarni ularning holi yaxshilanib bo'lguncha oldigan pulni suylamay kutatdim dedi. Ondan Alloh osonlik tug'dirib berishga men eng haqlidirman deb u bandani jannat kirgizinglar deydi. Ondan Alloh bandalariga nasihat qilib dunyo va uning ichidagi mol-mulklar va uningdan boshqa narsalarning yo'qolib ketadiganligini, oxirat kunida kundan kunga yaqinlashayotganligini, hamma narsalarning Alloh tarafidan qaytadiganligini, maxluqotlarning qilgan ishlaridan hisob oladiganligini, ularning qilgan amallarining yaxshiligi yoki yomonligiga qarab ularga mukofot yoki jazo beriladiganligini ogohlantirib va ularni o'zining azobidan qo'rqitib mundoq dedi. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglar. U kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini ko'rdi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amal kamaytirilib, yomon amal ko'paytirilmaydi. İmam Nesai Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onning ichidagi eng oxirida tushgan oyat Allohning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyatidir. Zakhaq va Avfimo ibn Abbas radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Jazani o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'llaridan jim chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoni o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganlik uchun, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganlik uchun harom qildi. Kimki Parvardigor tarafidan vaznasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningga yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Sura Baqara 275-oyat. Jazonxo'rlarni ayblash to'g'risida. Alloh yuqorida hojatmanlarga va urug' tuqqanlarga kecha va kunduz oshkora va yoshirin pul mollarini zakat sadiqalarini bergan kishilarni bayon qilib bo'lib, ondan jazonxo'rlarni va kishilarning mollarini har xil harom yo'llar bilan yeb olgan kishilar to'g'risida to'xtaldi. Ondan ularning qabrlaridan chiqib hisob maydoniga kelib bo'lguncha oraliqdagi ahvoldan xabar berib mundoq deydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Ya'ni ular qiyomat kuni o'zlarining qabrlaridan yerga qattiq yiqilgan kishi yoki jin chaplashib olgan kishi o'rinda qo'pqandek daldangishib qobudi. U nihoyat sat qo'pishdir. Ibn Abbas mundoq deydi. Jazonxo'r qiyomat kuni gili siqilib qolgan majnundek qabrisidan qo'zg'aladi. Bu so'z Ibn Abu Hatim va Avf ibn Malik, Said ibn Jubayr va Sudi Rabi ibn Anas va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlardan rivoyat qilindi. İmam Buxoriy Samura ibn Jundub radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan payg'ambar alayhissalomning tushida ko'rgan narsani so'zlab bergan. Uzun hadisning davomida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Ondan biz bir o'standan yana keldik. Samura ibn Jundub men payg'ambar alayhissalom u o'stan qonga o'xshash qizil edi dedimkin deb o'ylayman dedi. O'stanning ichida suv uzib turadigan bir kishi bor edi. O'stanning qirg'iqi qishiga bir muncha toshlarni to'plab olgan bir kishi bor edi. Yeliq o'stanning ichidagi suv uzib turgan kishi ma'lum miqdorda suv uzib bo'lib, yeliq qishiga tosh to'plab qo'ygan kishining oldiga kelib, uningga og'zini ichib berdi. Ondan u uning og'ziga toshdan birini tashlab qo'ydi. Imom Buxoriy o'standa suv uzib turgan u kishi jazonxo'rdir dedi. Bu shuning uchundirki, ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Ya'ni ular Allohning shariatidagi hukmlaridan yuz o'rganlik uchun jazoni yeyishni halol sanadi. Bu ularning jazonini savdo setiqqa o'xshatganligi emasdir. Chunki mushriklar Alloh Qur'onda yo'lga qo'ygan savdo setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi.
Agar ular jazonini savdo setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni savdo setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular savdo setiq jazoni o'xshash, jazoni nemishqa harom bo'ladi dedi. Ya'ni savdo setiq degan jazoni o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, savdo setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'liga qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh savdo setiqni halol savdo setiqni savdo setiqning qoida jumlalarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazonini savdo setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni savdo setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular savdo setiq jazoni o'xshash, jazoni nemishqa harom bo'ldi dedi. Ya'ni savdo setiq degan jazoni o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, savdo setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'l qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi degan oyati ular Alloh taolaning savdo setiqning hukmi bilan jazonining hukmining orliqini, ayirganligini bilib turib qilgan e'tiroziga berilgan radiyaning to'liqlamasi bo'lishi mumkin. Allohning hukmiga hech kim qarshi chiqolmaydi. U hikmat bilan ish qilguchidir va bilimli zotdir. U o'zining qilgan ishi to'g'risida so'ralmaydi, balki insonlar so'raladi. U ishlarning haqiqatlarini va uning foydali taraflarini bilguchidir. U bandalariga foydali narsani yo'lga qo'yib, ziyonli narsadan ularni to'squchidir. U bandalariga ana kichik bo'lsa mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir. Kimki Parvardigor tarafidan vaz-nasihatga kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Ya'ni bir kishiga Allohning jazonidan to'sqanligi yetgandila, uningdan yangan bo'lsa, uning ilgari olg'ini o'ziga hisob bo'ladi. Ya'ni Alloh uning ilgari qilib solgan jazoxo'rligini kechirib o'tadi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: o'tganki gunohni Alloh afv qildi. Sura Maida 95-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan kuni mundoq dedi: islom kelishdan burun olgan jazonining hammasi mening bu ikki putimning tagiga tashlanib ketadi. Hammasi amaldan qoldirildi. Men birinchi bo'lib amaldan qoldirilgan jazoni Abbosning jazonisidir. Payg'ambar alayhissalom ularni jahiliyat vaqtida olgan jazonini qaytarishga buyurmay, balki ularning ilgari olgan jazolarini kechirib o'tdi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi. Said ibn Jubayr va Sudi Alloh taolaning burun olg'ini o'zining bo'ladi degan oyatining ma'nosi haqida jazonini harom qilishdan burun olgan jazonisi o'zining bo'ladi dedi. Qayta jazoni qilganlar, ya'ni Alloh taolaning jazonidan to'sqanligi uningga yetib bo'lgandan keyin u yana jazoni xo'rlik qilsa, u cho'qim Alloh taolaning azobini o'ziga lozim qildi va o'ziga qarshi pok ta'zirildi. Ahli do'zax bo'lib do'zaxda mangu qoladi. Abu Davud Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolaning jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarg'on odamlarda qo'budi degan oyati tushganda, payg'ambar alayhissalom kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga ilib terishni tashlamasa, ya'ni buni cheklashning sabablaridan biri bo'lgan haq yoki berilgan ijaraning miqdori aniq bo'lmaganligi uchun shunga bumi jazoning qatoridan hisoblandi. U Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga ilib terishni tashlamasa, u Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Zimindan chiqqan ochliqning ma'lum bir o'lishiga ziminni ijaraga ilib terish, meva daraxining shahidga ho'l meva bilan yerdagi quruq mevani tegishish va boshaqlardagi, ya'ni bug'doy yoki qo'noq o'xshash don bilan sap ochliqni tegishish va bularga o'xshash ishlarning hammasi jazoxo'rlikning yo'lini etish uchun harom qilindi. Chunki bu ikki ochliq, ya'ni birisi ho'l, ya'ni birisi quruq bo'lganligi uchun miqdorini tashkil bo'lmaydi. Shariatda har qanday haromga ilib boradigan vositaning o'zi haromdir. Jazonining hukmlari nurg'unlagan olimlarga qiyin keldi. Shunga Umar radhiyallohu anhu cho'ng dadasining marasi kalala degan oyatning ma'nosi va jazoni bo'ladigan narsalarning turlaridan iborat 3 ish to'g'risida payg'ambar alayhissalom bizga bayon qilib ketgan bo'lsa bo'libdigan deb qoldi.
İmam Buxoriy va Imom Muslim Nu'man ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan halolmi ochiq oshkora, harommi ochiq oshkoradir. U ikkisining oraliqida halol va haromlikqa aniq bo'lmagan narsalar bor. Kimki shu halol yoki haromlik aniq bo'lmagan narsalardan saqlansa, u o'zining dinini kamchiligidan va o'zining obro'yini saqlab qolgan bo'ladi. Kimki shu ishlarni qilib solsa, xuddi chegaraning atrofida podachilik qilayotgan podachi chegaraning ichiga kirib qolg'ili oz qolgandek, u haromga tushib qolg'ili oz qoladi. Hasan ibn Ali men payg'ambar alayhissalomning ko'nglida shak paydo qilgan ishni qilmay, shak paydo qilmagan ishni qilgan deganligini angladim dedi. İmam Ahmad Said ibn Musayyibdan Umar roziyallohu anhuning Qur'onning ichida eng oxirida tushgan oyat jazonining oyatidir. Payg'ambar alayhissalom bizga uni tushuntirib qo'yishdan burun vafot bo'lib ketdi. Shunga sizlar jazoni xo'rliq va shubhalik bo'lgan narsalardan yiroq bo'linglar deganligini rivoyat qildi. Ibn Majah Abu Hurayra roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Jazoni xo'rliqda 70 xil gunoh bor. U gunohlarning eng yengili bir kishi o'zining onasi bilan zina qilganning gunohi bilan barobardir. Harom ishlarga elib boradigan vositalarmi haromdir. Bunun pakda İmam Ahmad Aisha roziyallohu anhaning jazonxo'rlikning haromlik to'g'risidagi Sura Baqarning eng oxirgi oyati tushganda payg'ambar alayhissalom masjidga chiqib uni sahobalarga o'qib berib, ondan harom narsani iste'mol qilmasimi, harom narsa bilan tijorat qilishni harom qildi degan hadisidir. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Allah Yahudiylarga la'nat qilsin. Ularga go'shtning yeg'i harom qilingan edi. Ular uni eritib, setib pulini yedi. Ya'ni ular harom qilingan yog'ni yemisimi, uningdan kelgan pulni yeganlik uchun payg'ambar alayhissalom ularga Allohning la'natini tiladi. Yana bir hadisda mundoq deb keldi: Allah jazoni olg'uchiga, jazoni berguchiga, jazoniga guvohchi bo'lg'uchiga va putishganda uni yozgan kishiga la'nat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sizlar safar ustida bo'lib xat yozalaydigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yozib berishning o'rniga go'ra qo'yadigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib uningdan bir narsani go'ra olmasa, qarzdor qarzni deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigordan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Alloh qilmishinglardan tamoman bilguchidir. Qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Sura Baqara 283-oyat to'g'risida. Go'rga qo'yishning bayoni to'g'risida. Agar sizlar safar ustida bo'lib, ya'ni safar ustida bo'lib shu muddat ichida bir-biringlar bilan qarz aloqasi qilsanglar, xat yozalaydigan odamni topolmasanglar, Ibn Abbos ular hujjat yozuvchi tepib qog'oz siyoh yoki qalamni topolmagan bo'lsa, hujjat yozmay uning o'rniga qarz egsi qarz olgan kishidan go'ri uchun bir narsa oladi. Ibn Abbos Alloh taolaning bu chaqda qarz hujjati yozib berishning o'rniga go'ri qo'yadigan narsani topshirsanglar bo'ladi degan oyatini go'ri bo'lsa qo'lga bir narsa elish bilan bo'ladi deganligiga pokit qildi. Bu haqda hadisda Anas radhiyallohu anhuning mundoq deyilganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib ketganda uning jangda kiydigan temir kiyimi uning balchaqlarining yemaklik uchun olgan 30 vasaq, ya'ni bir vasaq taxminan 140 gram to'g'ri keldi. Arpaning o'rniga bir yahudiyning yonida go'rga qo'yib qo'ygan edi. Yana bir rivoyatda Madinalik yahudiylarning yonida edi deyilgan. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib uningdan bir narsani go'ra olmasa, qarzdor qarzni deyishgan vaqtida qaytarsin. Ibn Abu Hatim Abu Sa'id Xudri radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat o'zining oldidagi elish berish ishlari va savdo-sotiqda hujjat yozishga va guvohchi turg'izishga buyurgan oyatning hukmini amaldan qoldirdi. Sha'biy bu oyatning ma'nosi sizlarning ba'zanlarga ishonchli bo'lsa, uni yozmasanglarmi yoki guvohchi turg'izsanglarmi hech qanday gunoh yo'q deganlik bo'ladi dedi. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigordan qo'rqsin.
Yani ishonchlik deb qaralgan kishi shu ilm birim ishlarida Alloh taoladan qo'rqsin. Bu haqda Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom qo'lga olgan narsani egasiga qaytaruvchilik, ya'ni bir kishi bir narsani saqlab berish uchun yoki boshqa bir ish uchun egdorchiligiga olgan bo'lsa, hatto egasiga sog' salomat qaytaruvchi uni saqlash shu kishining majburiyatidir. Guvohlikni yo'shirmanglar. İbn Abbas ve başkalar yalgan guvohlik berish cho'ng gunohlarning qatoridandir ve guvohchilikni yo'shirishmo cho'ng gunohlarning qatoridandir deydi. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdigan haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Alloh qilmishinglardan tamoman bilguchidir. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida, ya'ni uning dili buzildi deganlik bo'ladi dedi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatlarining ma'nosiga o'xshashdir. Agar uni yo'shirsak, biz albatta gunohkorlardan bo'lamiz deb Allohning nomi bilan qasam qilsin. Sura Maida 106-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, xudolik uchun guvohlik berishda o'zinglar va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami adolatni barpo qilishga tirishinglar. Guvohlik berilguncha boy bo'lsa uning rioya qilmasdan yoki faqir bo'lsa uning ish chaqirtmasdan aman adil guvoh bo'linglar. Alloh sizlardan ularga yaqindir, ya'ni ularning manfaatining nimada bo'lganligini obdan biladi. Nafs xohishinglarga ergashib haqiqatdan burilib ketmanglar. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi paketni burmilsanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, mundaqda Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turguchidir. Sura Nisa 135-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi zimindagi shaylarni igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh hamma narsaga qodirdir. Sura Baqara 284-oyat. Bandalarning dillarida yo'shirgan narsa uchun hisob qilinishi yoki qilinmasligi to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining osmon, zamin va uning ichidagi barliq narsalarning egisi ekanligini, uning orasidagi oshkora ko'rinadigan yoki ko'rinmaydigan nihoyat kichik narsalarning uning maxfiy qolmasdan uning hammasini bilib turadiganligidan, bandalarining qilgan va dillarida o'shirgan yomon ishlar uchun ulardan hisob oladiganligidan xabar berdi. Allah bu vaqtda mundoq deydi: "Aytqinki, dillaringlardagini mayli yo'shiranglar, mayli oshkorlanglar, Allah uni bilib turadi. Allah osmonlardagi va zamindagi narsalarni bilib turdi. Allah har narsaga qodirdir." Sura Al-Imron 29-oyat. Chunki u sirni uningdan maxfiyroq ishlarni bilib turadi. Sura Taha 7-oyatning bir qismi. Bu vaqtda oyatlar bek ko'pdir. Bu oyat sahobalarga bek og'ir tuyuldi. Sahobalar Alloh taolaning cho'ng va kichik ishlarining hammasidan hisob olishdan qo'rqdi. Bu ularning iymonining bek kuchli ekanligining alomatlaridir. Bu vaqtda Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning osmonlardagi, zamindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh hamma narsaga qodirdir degan oyati tushganda bu oyat sahobalarga nihoyat og'ir tuyuldi. Ular payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib tizilib o'ltirib: "Ey Allohning payg'ambari, biz namoz o'qish, ro'za tutish, jihad qilish va sadiq berishdek biz qila oladigan ishlar buyurilgan edik. Hozir sana bu oyat tushdi. Bu oyatda buyurilgan narsalarni biz qila olmaymiz" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom: "Sizlardan ilgirki Yahudi va xristianlar degandek so'zingga quloq solamiz va buyrug'ing qarshilik qilamiz deyishni xohlamsizlar? Balki so'zingga quloq solamiz va buyrug'ingga bo'ysunamiz. Ey Parvardigorimiz, sening bizning gunohlarimizni kechirishingni tilaymiz. Oxiri qaytadigan joyimiz sening dargohingdir" danglar dedi. Shuning bilan ular u oyatdagi hukmga bosh ekkan edi. Alloh bu oyatning keyindilla tövendagi oyat nozil qildi. Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarga iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga, payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi.
Ular biz da'vatini angladik va emringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatini tilaymiz. Oxir yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Sura Baqara 285-oyat. Ondan ular bu oyatda degan ishlarni qildi. Shuning bilan Alloh yuqoridagi ularga ig'ir kelgan oyat hukmini amaldan qoldirib, Alloh hech kimni taqdi yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rganmasak, bizni jazoga tortmagan. Parvardigorimiz bizdan ilgarilarga yukligininga o'xshash bizga ig'ir yuklamagin, ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagan. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagan, bizni kechirgan, bizga mag'firat qilgan, bizga rahim qilgan. Sen bizning egimizsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi. Sura Baqara 286-oyat degan oyat nozil qildi. Imom Muslim bu vaqtda mundaq deb rivoyat qildi. Ondan sahobalar oyatning hukmiga amal qilgan edi. Alloh taolo osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi degan oyatning hukmini amaldan qoldirib, bu oyatni nozil qildi. Alloh hech kimni taqdi yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rgana olmasak, bizni jazoga tortmagan. Parvardigorimiz bizni ilgarilarga yuklanganiga o'xshash bizga ig'ir yuk yuklamagin, ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagan degan oyatga va Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagan degan oyatga Alloh taolo ha ma'qul dedi. Bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgan, bizga rahim qilgan. Sen bizning egimizsan. Kofir qavm qarshi bizga yordam bergan deydi. Alloh taolo ha ma'qul dedi. Imom Ahmad Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhuning yoniga kirib, "Ey Ibn Abbas, men Ibn Umarning yonida edim. Ibn Umar bir oyatni o'qib yig'lab ketdi" dedim. Ibn Abbas "U qaysi oyat?" deb so'radi. Men "U dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar" degan oyat deb javob berdim. Ibn Abbas bu oyat tushganda payg'ambar alayhissalomning sahobalari nihoyat g'amkin bo'lib, "Ey Allohning payg'ambari, biz halok bo'ldik. Biz so'zlagan so'zimizga va amaliyat qilgan ishlarimizga hisob inlatdik. Ammo dillarimizning ishlari bizning ixtiyorimizda emas" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga "Sizlar so'zingizga quloq solamiz va buyruqqa bo'ysunamiz" danglar dedi. Ular "So'zingga quloq solamiz va buyruqqa bo'ysunamiz" dedi. Ondan u oyatning hukmini Payg'ambar Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarining hech birini ayirib etmaymiz, ya'ni ularning ba'ziga iymon etib, ba'ziga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatini angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatini tilaymiz. Oxir yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Alloh hech kimni taqdi yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir degan oyat amaldan qoldirildi. Shuning bilan ularning dillaridagi narsalar hisob olish uchun kechirib o'tilib, ularning sharkatlaridan hisob ilinadigan bo'ldi. Hadis olimlari Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ummatim diliga kechgan narsani so'zlamaslar yoki uni amaliyotga qilmaslar, Alloh men uchun ulardan kechirib o'tadi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh farishtalarga bandam biror yomon ishga niyat qilgan bo'lsa, uni yozmanglar. Agar bandam u yomon ishni qilgan bo'lsa, uningga birli yomonlik yozinglar. Agar u bandam bir yaxshi ishni niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga birli yaxshilik yozinglar. Agar u yaxshi ishni qilsa, uni 10 qilib yozinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz, ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatini angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatini tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi.
Allah hech kimni taqti yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonlikning jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolasak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amringni to'liq o'rnay olmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz bizdan ilgarilarga yuklaganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin. Bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizni egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Baqara 285-286 oyat to'g'risida. Allah bizga bu ikki oyat bilan manfaat qilsin. Bu ikki ulug' oyatning ortiqchiligiga aloqador hadislarning bayoni to'g'risida Imom Buxoriy Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki kechida Sura Baqaraning oxiridagi ikki oyatini o'qisa, o ikki oyat uning yetarlikdir. Imom Muslim Abdullah radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni Makkadan Falastindagi Baytul Muqaddasga bir kechida elib kelib, shu yerda osmonga ko'targan. Isro kechasi zamindan ustiga o'rlagan narsaning hammasi yetib chiqib, unidan xolganni tutib qoladigan, uning ustiga tushgan narsa uning qishig'iga yetib kelsa, unidan xolganni tutib qoladigan 6-osmondagi u Sidratul Muntahani olimlarning Parvardigorining nuri qoplagan chog'da ko'rdi. Sura Najm 16-oyat degan oyatda bayon qilingan yopiq oltindan bo'lgan Sidratul Muntaha degan daraxtning qishig'iga yetkazildi. Payg'ambar alayhissalom 5 vaqt namoz, Sura Baqaraning bu ikki oyati va ummatining ichidan Alloh taolo sherik keltirmay o'lib ketgan kishining gunohining kechirilishidan iborat 3 ish berildi. Sura Fatihaning fazilati so'zlanganda Ibn Abbos radhiyallohu anhuning bizning oramizda payg'ambar alayhissalom o'ltiradi. Uning qishida Jibril alayhissalom bor edi. Xushtumtut yuqori tarafdan bir ovoz anglandi. Ondan Jibril ko'zini osmonga tikib, bu buningdan burun ichilib boqmagan osmonning bir ishkidir dedi. U ishikdan bir farishta tushdi. Ondan payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, sendan ilgirki payg'ambarga berilmagan, faqat sangal berilgan ikki nur bilan xush bishorat olgin. U ikki nur bo'lsa-mu Sura Fatiha va Sura Baqaraning oxirgi oyatlaridir. U ikki oyatdan bir harf o'qsang tilginingga erishsan dedi. Deganligi Sura Fatihada bayon qilingan edi. Bu ikki oyatning ma'nosi to'g'risida Alloh hammadan xabarda berib mundoq dedi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Mu'minlar Alloh taolaning bir yolg'iz ekanligiga, uningga hamma mahluqotlarning ehtiyoji ekanligiga, uningdan boshqa ibodatga loyiq zotning yo'qligiga va uningdan boshqa Parvardigorning yo'qligiga ishonadi. Ular hamma payg'ambarlarga osmondan nozil qilingan Alloh taolaning kitoblariga ishonadi. Ular payg'ambarlarning ba'zisiga ishonib va ba'zisiga ishonmay, ularning orasini ayirib etmaydi. Hatto hammasining ilib kelgan shariatlari qiyomat kunigacha davomlashadigan. Payg'ambarlarning eng oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalomning shariati bilan amaldan qoldirganga qadar Alloh taolaning izni bilan ularning ba'zisining ilib kelgan hukmi ba'zisinikini amaldan qoldirilsa-mu, oxirida payg'ambarlarning hammasi mu'minlarning qarshida rostchil, to'g'ri yo'l topquchi va to'g'ri yo'lga boshlovchi kishilar hisoblandi. Ular biz da'vatdan angladik va amringga itoat qildik deydi. Ya'ni ey Parvardigorimiz, biz sening so'zingni angladik, uni tushundik va uning bo'yicha amal ibodat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatini tilaymiz. Ya'ni ey Parvardigorimiz, biz bizning gunohlarimizni kechirib o'tishingni va bizga rahim qilishingni so'raymiz. Allah hech kimni taqt yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo bir kishini uning kuchi yetmaydigan ishga buyurmaydi. Bu Alloh taolaning mahluqotlariga bo'lgan mehribonligi, rahmati va ularga qilgan yaxshiligidir. Bu oyat uning oldidagi sahobalarni qo'rqitib etgan. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi degan oyatning hukmini amaldan qoldirib etdi. Agar Alloh hisob olsa-mu, lekin bir kishining dildagi vasvasiga o'xshash uni qaytarishga qodir bo'lolmaydigan narsa uchun uni azoblamaydi. Dildagi vasvasiga o'xshagan uni dildan chiqaritishi mumkin bo'lmaydigan narsani dildan chiqaritishga buyurmaydi. Dillardagi buzuq vasvasalarni yomon ko'rish iymonning talbidir. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir. Ya'ni bu yaxshi va yomon ishlar buyurilgan va to'salgan ishlarning qatoriga kirgan bo'lishi lozim.
Ondan Allah bandalarini o'zidan hojatlarini tilashga buyurdi va ularning hojatlarini haqiqatan ijobat qilganligiga kepil bo'ldi. Allah ularni mundoq deb tilashga buyurdi. Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rinlay olmasak, bizni jazoga tortmagin. Ya'ni biz bir farzni unutib qilib qilmay qolsak yoki unutib qilib bir harom ishni qilib solsak yoki biz bir ishda uning to'g'ri tarafini bilolmay xato ketib qolsak, bizni jazoga tortmagin. Yuqorida Imom Muslimning rivoyat qilgan hadisida mu'minlar mushundoq tilaganda Alloh taolaning ha ma'qul deganligi bayon qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning hadisida mu'minlar shundoq tilaganda Alloh taolaning shaksiz shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Parvardigorimiz bizdan ilgarilarga yuklaganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Ya'ni sen payg'ambar Muhammad alayhissalomni oson va yengil din bilan avatding. Sen uning bilan avatgan dinda bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Bu oyat haqida Imom Muslimning Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda mu'minlar shundoq tilagan. Alloh taolo ha ma'qul deganligi bayon qilindi. Ibn Abbas payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadisida Alloh taolaning haqiqatan shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Men haq va yengil bir din bilan avatildim. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin, bizni kechirgin. Ya'ni ey Alloh, sen bildigan bizning qilib solgan kamchilikimizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin. Bizning orliqimiz bilan boshqa bandalaringning orliqida bo'lib qolgan xatolikdan bizni kechirgin. Bizga rahim qilgin. Ya'ni oldimizda keladigan ishda sen bizga utuq ato qilishing bilan yana bir gunoh ishga tushib qilishimizdan bizni saqlagin." Shu olimlar mundoq dedi: Gunoh qilib solgan kishi mundoq 3 narsaga muhtoj. Birinchi, Alloh taolaning uni kechirishiga. Ikkinchi, Alloh bandalarining orasida uning gunohini yepib, ularning orasida uni rasvo qilmaslikka. Uchinchi, uni yana uningdan cho'ngroq gunohga tushib qolishdan saqlashiga muhtojdir. Boshdagi hadisda Alloh taolaning ha ma'qul deganligi bayon qilinib o'tdi. Yana bir hadisda Alloh taolaning haqiqatan shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Sen bizning egimizsan. Sen bizning egimiz, yordamchimiz. Biz sana tavakkul qilamiz. Sendan yordam talab qilamiz. Sana tayinimiz va sendan boshqa kuch-quvvat egisi yo'q. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi. Ya'ni diningga birlik borlig'ingga va payg'ambarligingga tangan, iymon etgan, sendan boshqasiga ibodat qilgan va sana sherik keltirgan kafirlarga qarshi bizga yordam qilgin va dunyo oxiratda bizga yaxshi oqibat ato qilgin. Hadisda mundoq deb keldi: Alloh taolo ha ma'qul dedi. Yana bir hadisda mundoq deb keldi: Alloh taolo shaksiz shundoq qilaman dedi. Ibn Jarir Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muoz radhiyallohu anhu bu suradan kafir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi deb tugatsa amin deydi. Shuning bilan sura Baqaraning tafsiri tugdi. Barliq hamd sana Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Madinada nozil bo'lgan 200 oyat. Sura Al-Imron. Sura Al-Imronning Madinada tushganligi to'g'risida. Bu surani Madinada tushgan deyishimizga sabab shuki, bu suraning 5-dagi toki 83 oyatgacha Hijriyning 9-yili Najron qabilasidan kelgan elchilar haqida tushgan. Biz bu sura bilan Sura Baqaraning fazilatlarini so'zlangan hadislarni Sura Baqaraning 5-da bayon qilib o'tgan edik. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir, maxluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgirki kitoblarni tasdiq qilguvchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Alloh sana nozil qildi. Ilgari kishilarga yo'l ko'rsatuvchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayiruvchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh g'olibdir. Yomonlarni jazolag'uchidir. Sura Al-Imron 1, 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Alif Lam Mim. Bu oyatda uzib o'qiladigan elifba harflar haqida Sura Baqaraning 5-da so'zlab o'tgan edik. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. Sura Baqara 255-oyatning bir qismi. Va Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir, maxluqotlarni idora qilib turg'uchidir degan 2 oyat haqida kelgan hadislar bilan
Bu oyatning ma'nosi haqida yuqorida o'tgan Oyatul Kursidagi Alloh taolaning katta ismi to'g'risida degan temada to'xtalgan edik. Ey Muhammad, o'zidan ilgari kitoblarni tasdiq qilg'icha haq kitobni, ya'ni Qur'onni Alloh senga nozil qildi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh senga hech qanday shak yo'q Qur'on Karimni nozil qildi. Qur'on Karimni Alloh taolo o'zining haqiqiy bilim orqali tushirgandir. Farishtalarning hammasi uningga guvohchidir. Alloh guvohlik berishga yetarlikdir. O'zidan ilgari kitoblarni tasdiq qilg'icha haq kitobni, ya'ni payg'ambarlarga osmondan nozil qilgan ilgari kitoblar Qur'on Karimning xabarlarini berib, Qur'onni tasdiqlab va uning bilan xush bishorat berib keldi. Qur'onni burungi payg'ambarlarga tushirilgan kitoblarni tasdiqlab keldi. Chunki Qur'on Alloh taolaning Muhammad alayhisalomni payg'ambar qilib avatishi, ulug' Qur'onni uningga tushirishi ilgari kitoblarda oldin berilgan xush bishoratga tamoman uyg'un bo'lgan holda keldi. Kishilarga yo'l ko'rsatkichi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Ya'ni Tavrat Musa ibn Imron alayhisalomga, Injil Isa alayhisalomga tushirilgan bo'lib, bular Qur'ondan burun Musa alayhisalom bilan Isa alayhisalomning zamonasida ularning ummatlariga yo'l ko'rsatkichi qilib nozil qilingan edi. Haq bilan botilni ayiruvchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Ya'ni Qur'on Alloh taolo uningga keltirgan hujjat, ochiq alomatlar va keskin faktlar orqali to'g'ri yo'l bilan ozg'unlik yo'lini, haq bilan nohaqni, ozg'unlik bilan hidoyatning orliqini ayiruvchidir va ochiq bayon qilib berguchidir. Shubhisizki, Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh g'olibdir, yomonlarni jazolag'uchidir. Ya'ni kofirlar Alloh taolaning oyatlaridan tandi va uni o'rinsiz inkor qildi. Qiyomat kuni kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh hukmronligi katta zotdir. Uning oyatlariga ishonmagan va uning payg'ambarlariga qarshilik qilgan kishidan intiqom olguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U narsalarni, ya'ni bachchadanlarda, ya'ni ananing qo'rsqidagi chig'inlar o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Al-Imron 5-6 oyat to'g'risida. Alloh o'zining osmon va zaminning g'ayblarini bildiganligini va o'ziga hech qanday narsalarning maxfiy emasligini bayon qilib mundaq deydi. U sizlarni bachchadanlarda, ya'ni ananglarning qo'shqidagi chig'inlarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni ananglarning bola yotqinlarida o'g'il yoki qiz, chiroyli yoki sad, baxtsiz yoki baxtli qilib o'zi xohlagan bo'yicha yaratadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni barliq narsalarni yaratquchi Alloh o'zi yolg'izla ibodatga loyiqdir. Uning hech sheriki yo'qdir. Kattalik, hikmat va hukm qilish qatorliq barliq ishlar o'ziga xosdir. Bu oyat Maryam o'g'li Isa alayhisalomning boshqa kishilarga o'xshash yaratilgan bir banda ekanligiga ochiq fakitdir. Chunki Alloh uni bola yotqida suratga keltirdi. Uni o'zi xohlagan bo'yicha yaratdi. Isa alayhisalom xristianlar ularga Alloh taolaning la'nati bo'lsin, gumon qilgandek iloh emas. U onning qo'rsqida bir holdan yana bir holga tadrijiy o'zgarib, cho'ng bo'lgandan keyin tug'ilgan tursa, u qandoq iloh bo'lsin? Alloh bu vaqtda mundaq deydi. Alloh sizlarning onanglarning qornida bir holatdan yana bir holatga taraqqiy qildirib, ya'ni abi manidan, ondan laxti qon, ondan parcha go'sht bosqichlariga bo'lib, 3 qorong'uliq, ya'ni bola hamrohining pardasi, bachchadan va onaning qo'rsqi ichida yaratdi. Sura Zumar 6-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, u Alloh san kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nosi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabih, ya'ni ma'nosi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarida egrilik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushuntirib, bundoq oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. Ilmda to'shqonlar aytadi. Uningga ishondik, hammamiz Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egrilarlar tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizda to'g'ri yo'lni burib o'tmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin.
Şübhəsizki sən bəndələringə atalarını bəkmə bağışlıqçısan. Pərverdigarimiz, şübhəsizki kelişi şəksiz bolğan gündə, yəni hesab elindiğan qiyamət günüdə işlərini topluqçısan. Şübhəsizki Allah vədisiga xilaflıq qılmaydı. Sura Al-İmran 7, 8, 9 ayet toğrusida. Ma'nilari ochiq, muhkam va ma'nilari muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarning bayoni to'g'risida. Allah bu oyatda Qur'onning ichida tushunish tez bo'lmagan, ma'nilari ochiq, muhkam oyatlarning borligini, bu oyatlarning asosiy ekanligini xabar qiladi. Ko'p sondagi kishilarga yoki oz sondagi kishilarga ma'nisi tushunish tez bo'lgan, ya'ni bir turlik ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlar bor. Kimki ma'nisi ochiq bo'lgan muhkam bu yerdagi muhkam va mahkam kalimalardan aslida bir gap bo'lib, buni Muhammad Salih Hajim mahkam deb qo'llangan. Biz bu yerda arab tilining asli talaffuziga asosan muhkam deb qo'llandik. Oyatlarining ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarga hukmron qilib, ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarning ma'nisini tushunishda ma'nisi ochiq bo'lgan mahkam oyatlarga qarab tushunsa to'g'ri qilgan bo'ladi. Undaqda agar undaq qilmasa xatolashib qoladi. Shunga Alloh mundaq deydi: ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni ma'nisi ochiq bo'lgan mahkam oyatlar boshqa oyatlarning ma'nisini tushunish qiyin bo'lganda tayindigan Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Ya'ni ma'nisi muayyan bo'lmagan oyatlarning uqtiriladigan ma'nilari ma'nisi ochiq bo'lgan oyatlarning ma'nilariga uyg'un keladi. Oyat uqtiriladigan maqsad jihati bo'lmasin, oyatdagi bor xom so'z va o so'zlarning birisi yana birisi bilan bog'lanish jihati boshqa ma'nini uqtirdi. Shunga bu oyat ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih, ya'ni tushunish tez bo'lgan oyat deb ataladi. Ma'nisi ochiq mahkam oyatlar Qur'onning boshqa oyatlarining hukmini amaldan qoldiruvchi, uning ichidagi halol harom narsalarni, hukmlarni, jinoiy ishlarga hukm qilgan jazolarni va farz ibodatlarni bayon qilib kelgan, ishonishga va amal qilishga buyurilgan oyatlardir. Ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlar hukmi amaldan qoldirilgan, ilgari keyin misollar uchun kelgan, uningga ishonishga buyurilgan, lekin amal qilinmaydigan oyatlardir. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar bor. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Isoq ibn Yasar mundaq deydi: ma'nisi ochiq bo'lgan bu oyatlarda Alloh taolaning hujjat paketlari, bandalarning xatoliklardan saqlanishi va noto'g'ri ishlar bayon qilingan bo'lib, bu oyatlarni asldagi ma'nisidan o'zgartirishga bo'lmaydi. Ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarga ishonib, uni xatolashib ketmaydigan darajada o'zgartib ma'no egasi bo'ladi. Alloh bandalarini halol va harom ishlarda sinagandek, ularning ma'nisi muayyan bo'lmagan oyatlarning ma'nilariga to'g'ri ma'noni berish va bermaslik masalasi ustida sinildi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: dillarida egirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafs xohishi bo'yicha tushuntirdi. Ya'ni dillarida ozg'unlik va to'g'ri yo'ldan xato yo'lga chiqib ketish ehtimoli bor kishilar xom so'zlari o'zi o'zgartmoqchi bo'lgan ma'niga ehtimol keladigan va o'zining buzuq maqsadlari uchun o'zgartirishi mumkin bo'ladigan ma'nisi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarga esiladi. Ammo ma'nisi ochiq bo'lgan mahkam oyatlarda ularning oyatlarini o'zlarining yomon niyatlari uchun o'zgartirishi mumkin bo'lmaydi. Chunki ma'nisi ochiq bo'lgan mahkam oyatlar o'zlarining yomon niyatlari uchun o'zgartirilmaydigan oyatlardir. Agar ular bu oyatlarni o'zgartsa, bu oyatlar ularning ziyniga hujjat bo'lib qoladi. Dillarida agarlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Xristianlar Isa alayhissalomning boshqalarga o'xshash yaratilgan bir banda va Alloh taolaning payg'ambari ichidagi bir payg'ambar ekanligini uqtiradigan, Alloh taolaning u, ya'ni Isa Nasoralar gumon qilgandek iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Sura Zuhruf 59-oyatning bir qismi. Shubhasizki Alloh taolaning nazarida Isoning misoli u otasiz yaratilganlikdan Adamning, ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Adamni Alloh ota-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi. U vujudga keldi.
İsa'nın işi Adem'nin işinden əcəblanarlik emas. Sura Al-İmran 59-oyat degan ayeti ve onundan başka nurg'unlagan ayetlerini koyup Kur'an'da İsa Allah'ın ruhi ve onun Meryem'e taşlagan sözüdür deyildi de dillerideki azgınlık sebebi bilen aslında dinde yok ama dinge kirgizip algan hata işlerini özleriga ergeşken kişilerge toğırda ko'rsatib ularni azdirish uchun Qur'onni pokit qilib keltirdi. Öz ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashdi. Ya'ni uni o'zi xohlagan maqsadga o'zgartish uchun mutashabih oyatlarga ergashdi. İmam Ahmed Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Muhammad, u Allah san kitobni, ya'ni Qur'onni nazil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar bor. Ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarida egrilik bor, ya'ni gumrohlikda moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashishdi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohish bo'yicha tushuntirdi. Bunday oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. Ilmda to'shqonlar aytadi. Uningga ishondik, hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egallarla tushunadi degan oyatni o'qib, agar Qur'on haqida jidallashgan kishilarni ko'rsanglar, bu Alloh bu oyatda bayon qilib o'tgan kishilardir. Sizlar ulardan saqlaninglar dedi. Bu hadisni Aisha radhiyallohu anhadan İmam Buxoriy va Muslim ve Abu Davud qatorliqlarmi o'zlarining kitoblarida rivoyat qilgan. Ma'nisi muayyan bo'lmagan oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh taoloning bildiganlik to'g'risida. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. Qur'onshunos olimlar bu oyatning qaysi yerida to'xtash kerakligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Ba'zilar Alloh taoloning ismida, ya'ni ilalloh degan yer to'xtaymiz dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Qur'onning ma'nosi 4 xil bo'ladi. Birinchisi, har qanday odam tushuna oladigan ma'no. Ikkinchisi, arablar o'z tillarida buningdan ilgari ishlatgan so'zliklarga asoslanib tushuna oladigan ma'no. Ya'ni ayni zamonda arablar Qur'ondagi ba'zi so'zliklarni tushunish uchun burunqi she'rlar va yerli qabilalarning qo'llangan ma'nolariga asoslanadi. Uchinchisi, ilmda kamalatga yetganlar tushuna oladigan ma'no. To'rtinchisi, faqat Alloh taolodan boshqasi tushunmaydigan ma'no. Bu so'z Aisha, Urva, Abu Sha'sa, Abu Hanik, Abu Nahik va ulardan boshqalardan rivoyat qilindi. Ba'zilar Alloh taoloning ilmda to'shqonlar aytadi degan so'zida to'xtaymiz dedi. Bu ko'pincha Qur'onning ma'nosini biladigan va ko'p sondagi dinning aslini tadqiq qiladigan olimlarning so'zidir. Bu olimlar Qur'onda ma'nosini tushungil bo'lmaydigan oyat yo'qdir dedi. Ibn Abu Najih Mujohiddan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Qur'onning haqiqiy ma'nosi bilan tushunadigan ilmda to'shqonlarning qatoridandirman. Hadisda Payg'ambar alayhissalomning Ibn Abbas radhiyallohu anhumaga: "Ey Alloh, uni dinda olim qilsang va uningga Qur'onning ma'nosini bildirsang" deb duo qilganligi rivoyat qilindi. Bu hadislardan Qur'onning ma'nolarini biladigan bilimda to'shqonlarmi bor deganlik chiqadi. Bilimda to'shqonlar aytadi, uningga ishondik, hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Ya'ni ular ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarga iymon keltirdik. Bu oyatlarning hammasi haq, chunki hammasi Alloh tarafidan tushirilgandir. Alloh taolo tarafidan tushirilgan narsa bir-biriga qarama-qarshi bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ular Qur'on ustida fikr yurgizmamdi. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningdan nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi." Sura Nisa 82-oyat. Buni faqat aql egallarla tushunadi. Ya'ni aqli o'sha joyida va Qur'on va to'g'ri tafakkurli kishilar oyatlarning ma'nolarini to'g'ri tushunadi va to'g'ri tafakkur qila oladi. Ibn Munzir Nafiya ibn Yazidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bilimda kamolatga yetgan kishi degan Alloh yo'lida kamtar bo'lgan va Alloh taolaning roziligiga erishish uchun o'zini to'van tutgan va o'zidan yuqori kishilarga xushomad qilmaydigan, o'zidan to'van kishilarni past ko'rmaydigan kishidir. Ondan Alloh bilimda kamolatga yetganlar o'zlarining Parvardigoriga: "Parvardigorimiz,
bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagan deb duo qilganligini bayon qiladi. Oyatning ma'nosi: ey Parvardigorimiz, sen bizni hidoyat qilgandan keyin uningdan bizni ozdirib etmagin. Bizni Qur'onning ichidagi ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarga ergashadigan, dillarida egrilik bor kishilarga o'xshash qilmagin va bizni tuz yo'lingda va to'g'ri diningda mustahkam qilgin deganlik bo'ladi. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Ya'ni bizga sening dargohingdan bizning dillarimizni mahkam turadigan va bizning iymonimizni va ishonchimizni oshiradigan rahmatingni bag'ishlagin. Shubhasizki sen bandilaringga atolarni bakm bag'ishlag'uchisan. Ibn Abu Hatim va Ibn Jarir Ummu Salima radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ey dillarni o'zgartib turg'uvchi Parvardigorim, mening dilimni sening diningda mustahkam qilgin deb ondan Parvardigorimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhasizki sen bandilaringga atolarni bakm bag'ishlag'uchisan degan oyatni o'qidi. Parvardigorimiz shubhasizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob ilinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhasizki Alloh va'dasiga xilof qilmaydi. Ya'ni bilimda kamolatga yetgan kishilar o'zlarining duolarida: ey Parvardigorimiz, shaksiz sen qiyomat kuni maxluqotlaringni bir yerga yig'san. Ular o'zaro ixtiloflashgan narsa ustida hukm chiqarsan va har bir kishiga uning dunyodagi qilgan yaxshiligi yoki yomonligiga qarab yaxshiligiga mukofot, yomonligiga jazo bersan deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kofirlarning mollari, bollari Alloh taolaning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dalda bo'la olmaydi. Ular ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Fir'avn tabalarining va ulardan ilgarikilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni jazoladi. Allohning jazosi qattiqdir. Sura Al-Imron 10-11-oyat. Qiyomat kuni mol dunyo va bolchaqlarning foyda qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kuni kofirlarning do'zaxning yiqilg'usi bo'lganligidan xabar berdi. Qiyomat kuni Alloh taolaning u kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 52-oyat. degan oyat isbotlangan kundir. Ularning dunyo topgan mol-mulki va bol-chaqinlari Alloh taolaning dargohida ularga foyda yetkazolmaydi va ularni Alloh taolaning qattiq azobidan qutuldira olmaydi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qiladi. Sura Tavba 55-oyat. Kofirlarning pul-mol, obro'y, martaba izlash yuzasidan shaharlarda kezib yurishlarini seni aldamasin. Bu ozg'ina bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. Bu nima degan yomon to'shak. Sura Al-Imron 196-197-oyatlar. Kofirlarning mollari, bollari Alloh taolaning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dalda bo'la olmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Ya'ni Alloh taolaning oyatlaridan tangan, uning payg'ambarlariga ishonmagan, uning kitobidagi hukmlarga xilof qilgan va Alloh taolaning payg'ambarlariga qilgan vahiysidan foydalanmagan kofirlar do'zaxning qizitiladigan yiqilg'usi bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshash. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilgan bo'lsizlar. Sura Anbiya 98-oyatning bir qismi. Bu kuffarlarning holi Fir'avn tavallarining va ulardan ilgarikilarning holiga o'xshaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hazrat Haq ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni u kofirlarning qiliqlari Fir'avnning odamlarining qiliqlariga o'xshaydi. Ikrama, Mujahid, Abu Malik, Zakhaq va ulardan boshqalardan bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning rivoyatiga o'xshash rivoyatlar qilindi. Ularning ichidan bu oyatning ma'nosi Fir'avnning odamlarining yo'llariga, Fir'avnning odamlarining ishlariga va Fir'avnning odamlariga o'xshash deganlik bo'ladi deganlarmi bor. Bu oyat bu ma'nolarning hammasini ifodalab beradi. Chunki bu ma'nolar bir-biriga o'xshab ketadi. Oyatning o'rtaq ma'nosi kofirlarning mol-mulki va bol-chaqinlari ularni Alloh taolaning azobidan qutuldira olmaydi
va ularga hech qanday foyda berolmaydi. Balki ular payg'ambarlarning ilib kelgan oyatlariga va uning pakitlariga ishonmagan fir'avnning odamlari va ulardan ilgari o'tgan kishilar halok bo'lgandek halok qilinib azoblandi. Alloh taolaning jazosi qattiqdir. Ya'ni Alloh taolaning azobi nihoyat qattiqdir. Birmi gunohkor u azobdan saqlanib qala olmaydi. Balki Alloh taolo hamma kuch yetguchi va xohlaganini qilguchidir va uningga hamma narsa bo'ysunguchidir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot ham uningdan boshqa parvardigor yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'plansizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak. Ey Yahudiylar jamoasi, Badrida jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Alloh yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni biri musulmonlarni sonini o'zlaridek ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Alloh kafirlarga qo'rqinch silish bilan ularni urushdan qo'l yog'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Alloh xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Sura Al-Imron 12-13 oyat to'g'risida. Yahudiylarning pat arada yengildiganligi bilan ularga tahdid silish va Badri kundan ibrat elishga undash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundaq deydi: Ey Muhammad, kafirlarga sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'plansizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak degin. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar, Asim ibn Umar ibn Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Badri kuni kafirlar ustidan g'alaba qilib Madinaga qaytganda Yahudiylarni Qaynuqa qabilasining bozoriga yig'ib, ularni islom diniga da'vat qildi. Ular payg'ambar alayhissalomga: Ey Muhammad, sen jang qilishda tajribasiz, urush qilishni bilmaydigan bir turkum Qurayshliklarni yengilibla bako'ranglab ketma. Agar sen biz bilan so'qishadigan bo'lsang, bizning kimligimizni bilib qolasan. Sen taxi bizga o'xshash kishilarga yo'liqib boqmading dedi. Ey Yahudiylar jamoasi, Badrida jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Ya'ni yuqoridagi gapni qilgan Yahudiylar, ya'ni ikki guruhning urush qilib musulmonlarning g'alaba qilishida Alloh taolaning o'zining dinini ustun qilganligiga, payg'ambariga yordam berganligiga va o'zining so'zini, ya'ni Qur'onni ustun qilganligiga alomatlar bor. Biri Alloh yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni ular musulmonlardir. Ya'ni biri musulmonlarni soni o'zlaridek ikki barobar o'puchiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ular Badri kuni musulmonlarni son jihatda o'zlarining sonidan o'puchiq ikkisi ortiq ko'rgan Quraysh kafirlaridir. Ya'ni Alloh buni musulmonlarning g'alaba qilishiga sabab qildi. Bu oyatning ma'nosi mundoq bo'ladi: musulmonlar guruhi kafirlar guruhini son jihatda o'zlarining sonidan o'puchiq ikkisi ortiq ko'rdi. Shundoq turibmi Alloh ularga yordam qildi. Abdullah ibn Mas'ud mundoq deydi: Biz mushriklarning sonini bizdan ortiq ko'rdik. Ikkinchi qatim ularga qaraganimizda ularni bizdan bir kishimi ortiq ko'rmadik. Bu Alloh taolaning bu oyatining ma'nosidir. Alloh bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chig'inglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi va sizlarni ularning ko'zlariga sizlarga qarshi tayyorlikda bo'linsin deb oz ko'rsatdi. Abu Ishoq Abu Ubaydadan Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Haqiqatan mushriklar bizning ko'zlarimizga oz ko'rindi. Hatto men yenimdagi bir kishiga ularning soni 70 ta chiqami qandoq dedim. U men ularni 100 odamda ko'rdim dedi. Ondan biz ularning ichidan bir kishini asirga ilib oldik. Ondan uningdan sizlar qancha kishi edinglar deb so'radik. O biz 1000 kishi edik deb javob berdi. Alloh taolo ikki guruh bir-birini ko'rganda ular musulmonlarning Alloh taologa tavakkul qilishi, uningga yuzlanishi va o'zlarining Parvardigordan yordam tilashi uchun kafirlarni o'zlarining sonidan ikkisi ortiq ko'rsatdi. Mushriklarning dilining qo'rqinch va qalayimqanchilik va ansizlik qoplash uchun mu'minlarning sonini o'zlarining sonidan ikkisi ortiq ko'rsatdi. Ondan ular urush uchun saf bo'lib ikki guruh uchrashganda biri yana biriga hujum qilish uchun Alloh bir guruhni yana bir guruhning ko'ziga oz ko'rsatdi. Hamma ish Alloh taolo qaytariladi. Alloh o'zi xohlagan hukm qiladi.
Ya'ni Alloh taolaning bunda qilishi haq bilan nohaqning oraliqini ayirish, iymonni kufrdan ustun qilish, mo'minlarni aziz, kofirlarni xor qilish uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi. Holbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi. Sura Al-Imron 123-oyatning bir qismi. Alloh xohlagan kishilarga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Ya'ni Alloh taolaning hikmatiga dunyo va oxiratda mo'min bandalariga yordam berishga bekititilgan taqdirga boshlaydigan aqli va tushunchasi bor bo'lgan kishi uchun yuqorida so'zlangan ishda shaksiz ibrat bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Alloh taolaning dargohida bo'lsa qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavminga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu-zinnatlari va ne'matlaridanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bor. Bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftlar bor. Taqvodorlar uchun, ya'ni Allohning rizosi bor. Alloh bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turg'uchidir. Sura Al-Imron 14-15 oyat to'g'risida. Bu dunyoning bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ayollar va bolalardan iborat bu dunyoning kishilarga chiroyli ko'rinadigan, huzur elinadigan narsalarning turlaridan xabar berib, birinchi bo'lib ayollardan boshladi. Chunki ulardan keladigan fitna nihoyat cho'ngdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhisalom mundoq deydi: Mendan keyin erlarga ayollardanmi bakrak ziyon yetkazadigan bir fitnani qo'ymadim. Ammo erning ayollarni nikohga ilishdagi maqsadi o'zini gunohlardan pok tutishi va bol talab qilishi bo'lgan bo'lsa, bu islom dini targ'ib qilgan va talab qilgan yaxshi ishdir. Bu vaqtda nurg'unlagan hadislar bor bo'lib, tuvandagi hadislar buning qatoridandir. Bu ummatning eng yaxshisi ko'p xotinlik kishi. Bu dunyo degan manfaatlanadigan narsadir. Manfaatlanadigan narsaning eng yaxshisi yaxshi ayoldir. Yaxshi ayol degan agar eri ayoli qarasa, ayoli uni xursand qiladi. Agar bir ishga buyursa, uningga bo'ysunadi. Agar u, ya'ni er kishi uni uyda qo'yib bir yer kessa, u o'zini va erining mol-mulkini xiyonat qilmay yaxshi saqlaydi. Ya'ni bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Men ayollar va xushbo'y narsalar yaxshi ko'rildi va mening shodliqim namozda qilindi." Aisha radhiyallohu anha mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom otdan qolsa ayollardan boshqa yaxshi ko'radigan narsa yo'q edi. Ya'ni bir rivoyatda ayollardan qolsa otdan yaxshi ko'radigan narsa yo'q edi deb kelgan. Bolasi bo'lishni orzu qilish ikki xil maqsadda bo'ladi. Biri o'zini cho'ng tutish va kishilarga ko'z-ko'z qilish uchundir. Bu oyatda deyilgan ma'no ichiga kirdi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatni bayon qilib, narsalarning foydasi vaqtlik narsalar, jannat bo'lsa mangulik deb bayon qilib, kishilarni bu narsalardan yuz o'rib jannatga kirishga rag'batlantirdi. Yana biri naslni avutish va yolg'iz bir Allohga sherik keltirmay ibodat qiladigan Muhammad alayhissalomning ummatini avutish uchundir. Bu islom dinida yaxshi ko'rilgan ishdir. Bu vaqtda bundaq hadis bor: Sizlar erini bek yaxshi ko'radigan va ko'p tug'adigan ayollarni elanglar. Shundoq bo'lsa, men qiyomat kuni sizlarning ko'plikinglar bilan boshqa ummatlardan ustun turg'ayman. Mol-mulkka erishishni orzu qilishmi ikki xil maqsad bo'ladi. Birinchisi faxrlanish, ojizlarga takabburlik qilish va faqirlarga zulm qilish uchundir. Bu islom dinida ayblangandir. Ikkinchisi yaxshi yo'llar uchun ishlatish, urug' tuqqanlarga yordam qilish va faqir miskinlarga sadiq berish uchundir. Bu islom dinida maqtalgan va yaxshi ko'riladigan ishdir. Eti bo'lishni orzu qilish uchun uch xil maqsad bo'lganligi to'g'risida. Birinchisi, otni beqib Alloh taolaning yo'lida jihad qilishga tayyorlik qilishdir. Qachon ular jihad qilmoqchi bo'lib qolsa, otga minib jang qiladi. Shunga bularga otni boqqani uchun savob beriladi. Ikkinchisi, otni faxrlanish va musulmonlarga qarshi turish uchun beqishdir. Bu ot egasiga gunoh ilib keladi. Uchinchisi bo'lsa otni boy bo'lish va uning naslini ko'paytirish uchun beqishdir. Buningda odam u otning ustiga Alloh taolaning haqqini ado qilsa, bu ot egasini faqir bo'lib qolishdan to'sadi. Bu vaqt kelgan hadisni Alloh xolisa oldimizda bayon qilamiz. Imom Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Arab nasllik otqa har kuni saharda: "Ey Alloh, cheksiz meni, sen meni Adamning bolalariga ne'mat qilib berding. Sen meni uning mol mulki va xotin balchaqalaridan so'yimli ko'rsatgin, yoki meni uning xotin balchaqalari va mol mulkidan so'yimli qilgin" deb ikki qatim tilashga ruxsat qilindi. Chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortilgan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni to'gilar, kalo va qo'ylar ko'chat tikish va tirikchilik qilish uchun tayyorlangan yerlardir. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Ya'ni u narsalarni shaksiz bu dunyoning to'zib ketadigan chechaklari va yo'qolib ketadigan zinnatlaridir. Alloh taolaning dargohida bo'lsa qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Ya'ni qaytadigan yaxshi joy Alloh taolaning go'zal dargohidir. Alloh taoladan qo'rqadigan taqvodor kishilarga beriladigan mukofotning dunyoning hamma nozu ne'matlaridan yaxshi ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zinatlari va ne'matlaridan yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Ya'ni ey Muhammad, sen sizlarga chechaklari to'zib ketadigan va noz ne'matlari tugab ketadigan bu dunyo kishilarga chiroyli ko'rsatilgan narsalardan yaxshiroq bir narsadan xabar beraymi degin. Ondan Alloh taolo uningdan xabar berib mundoq deydi: Taqvodorlar uchun Parvardigor huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Ya'ni ko'z ko'rib boqmagan, quloq anglab boqmagan va bir kishining xiyoliga kirib boqmagan asal, sut, sharob, suv va uningdan boshqa har xil yemak-ichmaklardan iriq o'stanglar jannatning atrofida eqib turadi. Ular jannatda mangu turadi va uningdan chiqib ketishni hargiz xohlamaydi. Jannatlarda pok juftlar bor. Ya'ni jannatdagi o'rlar dunyo ayollarining bo'ladigan hayz, nifos, kir bo'lish, bedbo'y bo'lish qilishdek ishlardan pokdir. Taqvodorlar uchun ya'ni Alloh taolaning razosi bor. Ya'ni ularga Alloh taolaning roziligi beriladi. Alloh taolo ularga undan keyin hargizmi g'azablanmaydi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Ular erishadigan Alloh taolaning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir. Sura Tavba 72-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolaning roziligi Alloh qiyomat kuni ularga bergan mangulik ne'matdan kattadir. Alloh bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ya'ni Alloh har bir kishiga loyiq bo'lgan narsani beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni taqvodorlar: Parvardigorimiz, biz shubhisizki iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular ya'ni taqvodorlar sabr qiluvchilardir, rostchilardir. Allohga itoat qiluvchilardir. Yaxshilik yo'llariga pul mollarini sarf qiluvchilardir va saharlarda istig'for aytuvchilardir. Sura Al-Imron 16-17-oyat to'g'risida. Allohdan qo'rqadigan kishilarning duolari va ularning sifatlari to'g'risida. Alloh taolo o'zining ko'p savobini va'da qilgan taqvodor bandalarini sifatlab mundoq dedi: Ular ya'ni taqvodorlar: Parvardigorimiz, biz shubhisizki iymon etdik. Ya'ni sana, sening kitobingga va sening payg'ambaringga iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, ya'ni sana va sen bizga yo'l qo'yib bergan narsaga ishonganligimiz bilan bizga bo'lgan marhamating va rahmating bilan bizning gunohlarimizni va kamchilikimizni kechirgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Sabr qiluvchilardir, ya'ni ular harom ishlarni tashlab amal ibodat qilish yo'lida uchragan jafo mushaqqatlarga sabr qiluvchilardir. Rostchilardir, ya'ni o'zlarining iymonlarida rostchilardir. Alloh taologa itoat qiluvchilardir, ya'ni bo'ysunuvchilardir. Yaxshilik yo'llariga pul mollarini sarf qiluvchilardir, ya'ni yaxshilik yo'llarga, urug' tuqqanlarga, kerakli yerlarga va hojatmand kishilarga o'zlarining mollarini sarf qiluvchilardir. Saharlarda istig'for aytuvchilardir. Bu oyat sahar vaqtida gunohlarning kechirilishini tilashning ortiqchiligini uqtirdi. Yaqub alayhissalom bolalariga: Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman degan chaqda Yaqub alayhissalom ularga mag'firat tilashni sahargacha kechiktirdi deyildi. Hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deganligi bayon qilindi: Alloh taolo har kuni kechining 1/3 qolganda birinchi osmonga tushib bir narsa tilaguvchi kishi bormi, men uningga beraman. Duo qiluvchi kishi bormi, men uning duosini ijobat qilaman. Gunohining kechirilishini tilaydigan kishi bormi, men uning gunohini kechiraman deydi. Imom Buxoriy va Muslim hadisida Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom har bir kechining beshida yoki o'ttirsida yoki oxirida vitr namozini o'qiydi. Uning vitr namozi hatto tong yorug'icha davomlashadi. Abdullah ibn Umar kechida namoz o'qiydi. U Nafi'ga: "Ey Nafi', tong yordimi?" deydi. U "Ha" deb javob bersa, u toki tong orqachilik duo qilib,
gunohining kechirim bo'lishini tilaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarimi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul bo'ladigan din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyin o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqiqatini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan faktlar orqali bilib turib, ko'rilmaslikdan inkor qilishdi. Kimki Allohning oyatlarini inkor qildigan, Alloh uning yiqini jazolaydi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozaralashsa, menga ergashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysunguchi emas degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudiy va Nasoralarga va ummillarga, ya'ni arab mushriklariga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Alloh bandalarini, ya'ni amma ahvolini ko'rib turguchidir. Sura Al-Imron 18, 19, 20 oyat to'g'risida. Alloh taolaning bor va birligiga berilgan guvohlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zidan boshqa ibodatga loyiq hech bir zotning yo'qligiga guvohlik berdi. U guvoh berishga yetarlidir. U guvohchilarning so'zlaguvchilarning eng rostchili va eng odilidir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Ya'ni u hamma maxluqotlarning yolg'iz ilohidir. Hamma uning qulidir. Uning maxluqotidir. Uningga muhtojdir. Lekin Alloh ulardan behojatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Yahudiylar va nasoralar sening payg'ambarligingga guvohlik bermasa, gunohi o'ziga. Lekin Alloh sana nazil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Sura Nisa 166-oyat. Ondan Alloh farishtalarning va olimlarning guvohliklarini o'zining guvohligi bilan bir yerda keltirib mundoq dedi: Alloh adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarimi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Bu o'rinda olimlar uchun katta bir alohidalik bor. Islom dinining haqiqiy to'g'ri din ekanligi to'g'risida. Haqiqatan Alloh taoloning nazarida maqbul din islom dinidir. Ya'ni Alloh bu oyatda bir kishidan islom dinidan boshqa har qanday dinni qabul qilsa bo'lmaydiganligidan xabar berdi. Eng oxirgi payg'ambar Muhammad alayhissalomgacha Alloh har bir zamonda avatgan payg'ambarlar ilib kelgan dinga ergashganlik islomga ergashganlikdir. Payg'ambar alayhissalom kelishi bilan u payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin kim u ilib kelgan dindan boshqa dinga e'tiqod qilsa, ya'ni boshqa dinga e'tiqod qilib turib o'lib ketgan bo'lsa, u din Alloh taoloning dargohida maqbul emas. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. Alloh taolo o'zining dargohida qabul qilinadigan dinning islom dini ekanligini xabar qilib mundoq dedi: haqiqatan Alloh taoloning nazarida maqbul bo'ladigan din islom dinidir. Ondan Alloh taolo burun kitob berilgan kishilarga payg'ambarlarni avatish va kitoblarni tushirish orqali ochiq faktlarni bergandan keyinmi ularni ixtilof qilishib qolganligidan xabar berib mundoq deydi: kitob berilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyin o'zaro hasad qilishib ixtilof qilishdi. Ya'ni ular biriga hasad qilishganligi va o'zaro yomon ko'rishganligi uchun haq ustida ixtilof qilishib qoldi. Ularning ba'zisini yomon ko'rganligi, ba'zisining so'zlari va ishlari to'g'ri bo'lsa-mu, uning bilan qarshilashishga ilib bordi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: kimki Alloh taoloning oyatlarini inkor qildigan, Alloh uni yiqini jazolaydi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining kitobida tushirgan narsasini inkor qilgan kishining jazosini berib, uning tang'anligidan hisob oladi va kitobiga xiloflik qiluvchini azoblaydi. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozaralashsa,
Yani ular sen bilen Allah Taala'nı bir dep biliş aqidesi toğrusida jidallashib, sen ularga bana ergeşkenler bilen birlikte men özümni Allah Taala'ga tapşırdım. Yani Allah Taala'nın emirlerine boysunğucu emas degin. Yani men ibadetimde hiç qandaq şeriki, balısı ve ayali yok. Yalnız Allah'a xas qılman degin. Bana ergeşkenler bilen birlikte yani mening dinimdeki kişilerimi şunda qılıdı degin. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Aytqinki bu mening yolumdur. Kişilerini Allah'a davet qılman. Men ve bana ergeşkenler roşan delillerge asaslanımız. Sura Yusuf 108. ayet. İslam dininin hemme kişilerinin dini işkelliki ve Muhammed Aleyhisselam'dan bütkül insanlığa peygamber kılıp evetilgenliki doğrusida. Allah Teala özünün bendisi ve peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ını Yahudi ve Hristiyanlardan ibaret kitap verilgen kişilerini ve müşriklerden ibaret kitap verilmegen kişilerini özünün yoluyla, özünün diniga ve özünün ilip kelgen şeriatige kiriş üçün çakırışqa buyurup mundaqdaydı. Bana ergeşkenler bilen birlikte men özümni Allah Teala'ga tapşırdım. Yani Allah Teala'nın emirlerine boysunğucumuz degin. Kitap verilgenlerge yani Yahudiler ve Nasaralarga ve ümmelerge, Arap müşrikleriga Müslüman boldunlar mı degin. Eğer ular Müslüman bolsa doğru yol tapkan buludu. Eğer ular yüz öğrese sana hiç zeyni yok. Senin fakat tebliğ kılış mesuliyetin var. Yani Allah ulardan hesap algıcıdır. Ularning ahir qaytadigan ve o'rinlashadigan joyi Allah Taala'nın dergahidir. O xalqan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi ve xalqan kishini ozdiradi. Undaq qilishida Allah Taala'nın cho'ng hikmati ve kuchli pakiti vardır. So'ng Allah Taala mundaq deydi. Allah bandalarini, yani hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Yani Allah kimning to'g'ri yo'lga loyiq bo'lganligini ve kimning ozg'unlikqa loyiq bo'lganligini biladi. Bu ayet ve bu ayetning o'xshashlari Peygamber Aleyhisselam'dan bütkül insanlığa umumyüzlük peygamber işkelliğinin paketidir. Onun umumyüzlük peygamber işkelliğine ait nurgulluğun ayet ve hadisler var. Tövendeki ayetler şu ayetlerinin katarıdındır. Ey Muhammed, aytqinki ey insanlar, men hakikaten sizlerinin hemmanlarga Allah tarafından evetilgen elçimen. Sure Arab 158. ayetinin bir kısmı. Bütün cahan ehlini Allah Taala'nın azabından agahlandırıcı buluş üçün bendisi yani Muhammed Aleyhisselam'a hak bilen batılını ayırıcı Kur'an nazil kılıngan Allah Taala'nın bereketi büyüktür. Sure Furqan 1. ayet. Hadis ve tarih kitaplarında Peygamber Aleyhisselam Allah Taala'nın buyruğuna boysunup etraftaki padişahlarga, meyli ular Arap bolsun, yoki başka millet bolsun, meyli ular kitap verilgen yani Yahudi ve Hristiyanlar bolsun, yoki kitap verilmegen başka bir dinge itiqad qılayotganlar bolsun, ularni Allah Taala'nın dinine çağırıp xat evetdi. Abdurrazzaq Abu Hureyre radiyallahu anhudan Peygamber Aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivayet qildi. Mening dinim uning ilki bo'lgan zot Allah Taala'nın namı bilan qasamki, Yahudi bolsun yoki Hristiyan bolsun, bu ümmetden birisi men to'g'riliq anglab turib, men ilib kelgan dinga ishonmay o'lib ketsa, u kishi do'zaxga kiradigan kishilardan bo'ladi. Yana bir hadisda Peygamber Aleyhisselam mundaq deydi. Başka peygamberler özünün milletiyle peygamber bulup evetilgen. Ben bütkül insanlığa umumyüzlük peygamber bulup evetildim. Yani bir hadiste Peygamber Aleyhisselam mundaqdaydı. Men aqtellik ve qartellik bütkül insanlarga peygamber kılıp evetildim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'nın ayetlerini inkar kıldıganlar, peygamberlerini nahaq öldürdüganlar, kişilerinin işideki adaletke buyuruyduganlar, yani Allah Taala'ga davet kılgıçılarını öldürdüganlarga çokum qattiq azap bilen xush xabar bergin. Yani şular dünya ve ahiretteki emelleri bekar boldu. Onlarga hiç yardım kılgıç yoktur. Sure Al-İmran 21-22. ayet doğrusunda. Yahudilarning kafir bo'lganligi, peygamberler ve yaxshi kishilarni o'ldirganligi uchun ayblanganligi to'g'risida. Allah Taala kitap berilgan kishilarning ularga ilgari keyin bo'lib peygamberler yetkazgan Allohning oyatlarini inkor qilganligini va payg'ambarlarga takabburlik qilish, qarshilik qilish, haqni qabul qilmaslik va uningga ergashishdan bosh tortish va ishonmaslik orqali cho'ng gunohlarni o'tkazganligini ayblaydi. Kitap berilgan kishilar, ya'ni o'zlariga Allah Taolaning dinini yetkazgan peygamberlarni, ularning bir kitap berilgan kishilarni
haqqi chaqirganlikdan boshqa hech qanday yomonligi bo'lmasimi o'ltirgan edi. Payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergan. Ya'ni payg'ambarlarni o'ltirish chekiga yetgan takabburlikdir. Takabburlikning qanday bo'lganligi to'g'risida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Takabburlik degan haqni qabul qilmaslik va boshqalarni kamsitishdir. Ular takabburlik qilib haqni qabul qilmadi. Kishilarga takabburlik qilib ularni o'ltirdi. Ya'ni kamsitishdi. Allah shunga ularning dunyoda xor va past holatda yashaydiganligidan, oxiratda ularga xorliqchi azobning bo'ldiganligidan xabar berib mundoq deydi. Ularga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergan. Ana shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qiluvchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni yahudiylarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'ruvchilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtla ko'ydirdi deganliklari va diniy jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini aldaganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilitish yoki savobni kamaytirish bilan zulm qilinmaydigan. Shu chaqda ularning holi qanday bo'ladi? Sura Baqara 20 Sura Al-Imron 23, 24, 25 oyat to'g'risida. Kitob berilgan Yahudi nasoralarning Alloh taolaning kitobi bilan hukm qilmaganlik uchun ayblanganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zlarining qo'ldagi Tavrat va Injildan iborat ikki kitobni ching tutdiq deb gumon qilgan yahudiylar va xristianlarni qattiq so'kdi. Ular o ikki kitobdagi Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga ergashinglar degan buyrug'iga bo'ysunishga chaqirilsa, ular undan yuz o'rdi. Bu oyat ularning haqqa qarshi chiqqanligini va haqdan yuz o'rganligini qattiq ayblaydi. Ondan Alloh mundoq deydi: Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtda ko'ydirdi deganliklari. Ya'ni shaksiz ularni haqqa chaqirish, haqqa qarshi chiqishga ilib borgan narsani ularning qiyomat kuni do'zaxda dunyoning har 1000 yili uchun bir kundan jami'i 7 kun azoblanamiz deb Alloh taologa chaplagan bo'xtonlaridir. Buning munosabatlik ma'nolar Sura Baqaraning tafsirida bayon qilindi va diniy jihatda o'ydirib chiqargan va narsalarining o'zlarini aldaganligi uchundir. Ya'ni ular shu xato dinda ching turgan narsa, ularning gumonicha o'tkazgan gunohlarimiz uchun do'zax bizni bir necha kunlik ko'ydirdi deb o'zlarini go'llaganligidir. Ular buni o'zlari o'ydirib chiqardi. Allah bu vaqtda hech qanday paket keltirmay ularni ogohlantirib mundoq deydi: kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'plasak, ularning holi qanday bo'ladi? Ya'ni shaksiz ular Alloh taologa bo'xton to'qidi. Payg'ambarlariga ishonmadi. Payg'ambarlarini va ularning ichidagi yaxshilikqa buyurgan va yomonlikdan qaytargan olimlarni o'ldirdi. Endi ularning holi qanday bo'lib ketadi? Alloh ulardan u narsalarning hammasidan savol so'rag'uchidir. Ulardan hisob olg'uchidir va ularga jazo berguchidir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'plasak, ularning holi qanday bo'ladi? Ya'ni uning yuz berishi shak yo'q kunda har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladi. Ularga azobni ziyoda qilitish yoki savobni kamaytirish bilan zulm qilinmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, podshohlikning egisi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni bersan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turdi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan,
ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nidan chiqarsan. Jonsizni ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq bersan. Sura Al-Imron 26-27 oyat to'g'risida. Alloh taologa shukr qilish to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundoq deydi. Aytganki, ya'ni ey Muhammad, sen sening Parvardigoringni ulug'lagan, uningga shukr qilgan, barliq ishlaringni uningga topshirgan va uningga tavakkul qilgan holatda podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni berasan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan degan. Ya'ni sen berguvchisan, ya'ni sen to'sig'uchisan. Sening xohlaгаning bo'ladigan, xohlamaгаning bo'lmaydigan zotdirsan. Bu oyat payg'ambar alayhissalom va uning ummatini Alloh taoloning bergan ne'matlariga shukr qilishga buyurdi va shu ne'matlarni eslatadi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlikni Bani Isroildan, savodsiz Makkalik, Qurayshlik arab millatidan bo'lgan payg'ambarlarning eng oxirgisi Muhammad alayhissalomga yutkadi. U barliq inson va jinlarning payg'ambari. Alloh taolo uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlarning barliq go'zal sifatlarini mujassamlashtirdi. Alloh taolo Alloh taoloni va shariatini bilish ilgari go'zal sifatlarini mujassamlashtirdi. Alloh taolo Alloh taoloni va shariatini bilish ilgari bo'lgan va bundan keyin bo'ladigan g'ayblarni bilish, oxiratning haqiqatlarini yechib berish, dinni zaminning hamma yerga yeyish va uni ilib kelgan shariatdan boshqa din va shariatlardan ustun qilishdan iborat. Uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlardan hech bir payg'ambarga bermagan xususiyatlarni berdi. Alloh taoloning rahmati va salimi toki qiyomat kunigacha davomli payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Aytganki, podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, sen o'zingning maxluqotlaring ustida xohlaganingni qilg'uchidirsan. Shunga Alloh sana ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilmadi deyishdi. Sura Zuhruf 31-oyat. Deb Alloh taoloning ishlarida o'zi xohlaganini qilmoqchi bo'lgan kishilarga raddiya berib mundoq deydi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Sura Zuhruf 32-oyatning bir qismi. Ya'ni bizning maxluqotlarimiz hech qanday to'solg'usiz xohlaganimizni qilamiz. Shunda qilishimizda bizning cho'ng hikmatimiz va to'liq pokitimiz bordir. Shuningdek biz payg'ambarlikni xohlagan kishiga beramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Alloh payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Sura An'am 124-oyatning bir qismi. Ularning ba'zisini ba'zidan qandoq ustun qilganligini qaragan. Sura Isro 21-oyatning bir qismi. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Ya'ni sen buning uzunligidan ilib uning qisqaligiga ulab qo'ysan. Andan u ikkisi tap-takshi bo'ladi. Andan uningdan ilib buning qo'shib qo'ysan. Andan birisi qisqa, yana birisi uzun bo'lib, u ikkisining oralig'ida farq paydo bo'ladi. Andan yana tap-takshi bo'ladi. Bu ahvol bahor, yoz, kuz va qishdan iborat 4 faslda mushundoq davom qiladi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. Ya'ni donni ziroatdan, ziroatni dondan, xo'rimni urug'idan, urug'ini xo'rmidan, to'xoni tuxumdan, tuxumni to'xodan, mo'minni kofirdan, kofirni mo'mindan chiqarg'uchidirsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Ya'ni sen xohlagan kishiga sanab bo'lolmag'idek mol-mulk berasan. Xohlagan kishidan uni qisib qo'ysan. Bu sening hikmating, irodang va odilliging bilan bo'lgandir. Bismillahirrohmanirrohim. Mo'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutmasin. Kimki shunda qilar ekan, u Allohning do'stligiga erisha olmaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar bundan mustasno. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Sura Al-Imron 28-oyat. Kofirlarni do'st tutishdan to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining mo'min bandalarini kofirlar bilan do'st bo'lishdan va mo'minlarni qo'yib kofirlarga yo'shurun do'stlik yetkazib, ularni do'st tutishdan to'sdi. Andan shundoq do'st tutgan kishini qattiq ogohlantirib mundoq dedi. Kimki shundoq qiladi ekan, u Allohning do'stligiga erisha olmaydi.
Ya'ni Alloh taolo to'sqan ishni qilgan kishi shaksiz Alloh taolodan juda bo'lib ketadi. Alloh taolo mu'minlarning kofirlarni do'st tutmasligi to'g'risida mundoq deydi: "Ey mu'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar. Ular sizlarga kelgan haqiqatni, ya'ni islomni, Qur'onni inkor qilgan tursa, ularga do'stlik yetkazinglar. Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi. Agar sizlar mening yo'limda jihad qilib va razilqimni tilab chiqqan bo'lsanglar, u chog'da mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar. Sizlar ularga yoshirin do'stlik yetkazasizlar. Men sizlar yoshirgan va oshkorlagan narsalarni bilib turman. Kimki shunday qiladi ekan, ya'ni ularni do'st tutib, ularga payg'ambarning xabarlarini yetkazadigan, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. Sura Muhtahina 1-oyat. Ey mu'minlar, mu'minlarni do'st tutishni qo'yib, kofirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning zinanglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar? Ey mu'minlar, Yahudi va nasoralarni do'st tutmanglar. Ular bir-birini do'st tutadi. Sizlardan kimki ularni do'st tutadigan, umu ana shulardan sanaladi. Sura Maida 51-oyatning bir qismi. Alloh taolo muhojir, ansoriy va boshqa arabiy mu'minlarning o'zaro do'stligini bayon qilib bo'lgandan keyin mundoq deydi: "Kofirlar yordamda va marasda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayonchilik tug'iladi." Sura Anfal 73-oyat. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilsanglar, buningdan mustasno. Ya'ni mu'minlar ba'zi davlatlarda yoki ba'zi vaqtlarda kofirlarning ziyonkashlik qilishidan qo'rqsa, chin qalbidan emas, balki tashqi ko'rinishida ularni yaxshi ko'rganda qiyofatda turib, ularning yomonligidan saqlansa bo'ladi. Imom Buxoriy Abu Dardoning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Biz kofirlarning yuziga qarab faqat yezibli qo'ymaymiz, lekin dillarimiz ularga la'nat o'qiydi." Imom Buxoriy Hasanning mu'minlar kofirlardan saqlanish uchun zarur tepilganda bu chorani qiyomat kunigacha qo'llansa bo'ladi deganligini rivoyat qiladi. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Ya'ni Alloh sizlarni Alloh taolaning dushmanlarini, ya'ni kofirlarni do'st tutgan va Alloh taolaning do'stlariga dushman bo'lgan kishilarga bo'lgan azobdan qo'rqitadi. Oxir qaytilgan joy Allohning dargohidir. Ya'ni oxir qaytilgan joy Alloh taolaning dargohidir. U har bir kishiga qilgan ishiga qarta jazo yoki mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, dillaringlardagini mayli yo'shiranglar, mayli oshkorlanglar, Alloh uni bilib turadi. Alloh osmonlardagi va zimindagi narsalarni bilib turadi. Alloh har narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni, o'zi bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasida uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Alloh bandalariga mehribondir. Sura Al-Imron 29-30-oyat to'g'risida. Alloh taolaning dillardagi narsalarni bildiganligi, qiyomat kunida bandaning qilgan yomon ishlarini keltirdiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda bandasiga o'zining maxfiy va oshkora narsalarning hammasini bildiganligini, bandalarining ishlaridan hech narsaning o'ziga maxfiy bo'lmaydiganligini, uning bilimining har qancha, har zamon, har kuni va har vaqt ularni o'z ichiga ilib turadiganligini, mayli osmon, zamin, dengiz va tog'lar bo'lsin, uningdagi zarra chog'liq va uningdan kichik narsalarning yoshirin bo'lmaydiganligini, u osmon va zamindagi narsaning hammasini bildiganligini bayon qildi. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni uning qudrati u narsalarning hammasiga yetguchidir. Bu Alloh taolaning bandalarga o'zining to'sqon va yomon ko'radigan ishlarni qilib solmasligi uchun bergan bir ogohlantirishidir. Shaksiz Alloh taolo ularning hamma ishlarini bilguchidir. U ularning gunohlariga qarta jazo berishga yetarlidir. U ularning ishidan bir kishini azoblamay qoldirgan bo'lsa, uni vaqtli qo'yib beradi. Undan keyin uni nihoyatda qattiq tutadi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ya'ni qiyomat kuni bandaning oldiga uning qilgan yaxshi va yomon ishlarining hammasi keltiriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallarini uqtiriladi. Sura Qiyomat 13-oyat. Ondan inson o'zining ishlarining ichidan yaxshi ishini ko'rsa xushal bo'ladi.
uning ishlarining ichidan yomon ishni ko'rsa, u xafa bo'lib hasrat chekadi. U xuddi Alloh taolaning oyatida kofir odam hamrohi bilan qiyomat kuni dargohimizga kelgan chog'da hamrohiga koshki sen bilan mening oramda sharq bilan g'arbning orasidagi orliq bo'lsa ekan, sen nima degan yomon hamroh, chunki sen mening baxtsizligimga sababchi bo'lding deydi. Sura Zuhruf 38-oyat. Deganidek u dunyoda uning yaqini bo'lib, uni yomonlikqa burg'an shaytondan ado juda bo'lib ketishini va o'zi bilan qilgan yomon ishining orlig'ida nihoyat uzun musof bo'lishini orzu qiladi. Alloh taolo ogohlantirib mundoq deydi: sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Ondan Alloh taolo bandalarining uning o'zining rahmatidan umidsizlanib ketmasin deb ularni umidvor qilib mundoq dedi: Alloh bandalariga mehribondir. Hasan Basri mundoq deydi: Alloh taolaning bandalariga bo'lgan mehribonligi ularni o'zining azobidan qo'rqitishdir. Boshqalar mundoq deydi: ya'ni Alloh taolo o'zining maxluqotlarga rahmat qilguchidir. Ularning o'zining to'g'ri yo'li va to'g'ri dinida ozmay mengishini va o'zining hurmatli payg'ambariga ergashishini yaxshi ko'rguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Alloh kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilgan va payg'ambarlariga osiylik qilganlarni do'st tutmaydi. Sura Al-Imron 31-32-oyat to'g'risida. Alloh taoloni yaxshi ko'rishning payg'ambar alayhissalomga ergashishda ifodalanganligi to'g'risida. Bu oyat payg'ambar alayhissalom ilib kelgan islom yo'li bilan mangmay, o'zining Alloh taoloni yaxshi ko'rganligini da'vo qilgan har qanday kishining gap, so'z va ish harakatlarida payg'ambar alayhissalom ilib kelgan shariat va dinga ergashmaguncha uning qilgan da'vosida yolg'onchi ekanligiga hukm qiladi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: kimki bizning ishimizda, ya'ni bizning dinimizda yo'q bir ishni qilsa, u ish qabul qilinmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. Ya'ni sizlar talab qilgan, sizlarning Alloh taoloni yaxshi ko'rishinglardan ortiq bir narsa sizlarga nisb bo'ladi. U bo'lsa-mu Alloh taolaning sizlarni yaxshi ko'rishidir. Alloh taolaning sizlarni yaxshi ko'rishi sizlarning uni yaxshi ko'rishinglardan yaxshidir. Hasan Basri va uningdan boshqa salaf olimlar mundoq deydi: bir turkum kishilar o'zlarini Alloh taoloni shaksiz yaxshi ko'rganligini o'ylagan, faraz qilgan edi. Ondan Alloh taolo ularni bu oyat bilan sinab mundoq dedi: ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni sizlarning payg'ambarga ergashinglar orqali uning barkatidan sizlarning gunohinglarni kechirim bo'ladi. Ondan Alloh hamma kishilarni buyurib mundoq deydi: aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, ya'ni ular uning buyrug'iga xilof qilsa, Alloh kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilgan va payg'ambarlariga osiylik qilganlarni do'st tutmaydi. Ya'ni bu oyat to'g'ri yo'lga xiloflik qilishning kufrlik bo'lganligiga pokitdir. Bu sifat, ya'ni Alloh taolaning to'g'ri yo'lga xiloflik qilguchining sifati bilan sifatlanib qolgan kishi garchi ko'nglida Alloh taoloni yaxshi ko'rganligini va uningga yaqinchilik qilganligini faraz qilib o'ylab uni da'vo qilsa-mu, Alloh taologa bo'ysunib va uning shariatiga ergashishdan boshqasini qilmaydigan savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomning davrida yashab qolgan har qancha katta payg'ambar bo'lsa-mu, Muhammad alayhissalomga ergashmaguncha Alloh taolo uni yaxshi ko'rmaydi. Payg'ambarlarning bir-biriga ergashganligiga munosabatli mazmunlarda Alloh taolo xolisa Alloh taoloning o'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd ilib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlarga sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob berilgan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak. Sura Al-Imron 81-oyat degan oyatga kelganda tafsiliy to'xtalamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh haqiqatan Adamni, Nuhni, İbrahimni, avlodini, Imron avlodini payg'ambarlikka tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi.
O avlodlar bir-biri bilan qandoshdir. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarining niyatlarini bilib turg'uchidir. Sura Al-Imron 33-34 oyat to'g'risida. Zimindagi insonlardan tanlangan kishilar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining zimin yuzidagi insonlarga bu kishilarni tanlagandan xabar berdi. Alloh taolo Adam alayhissalomni tanlab, uni o'z qo'li bilan yaratdi. Uningga o'zining ruhidan pulidi. Farishtalarni sajda qildirdi va hamma narsalarning ismlarini bildirdi. U jannatiga kirgizdi. Uni jannatiga kirgizdi. Ondan uni ma'lum bir hikmat bilan jannatdan yerga tushirdi. Alloh Nuh alayhissalomni tanladi. Kishilar Alloh taolaning dinida hech qanday asosi yo'q bir narsani sherik keltirib, butlarga ibodat qilganda, yer yuzidagi kishilarga Alloh uni birinchi payg'ambar qilib avatdi. Nuh alayhissalom ummatini Alloh taolaning diniga kecha-kunduz maxfiy holda uzun zaman chaqirgan bo'lsa-mu, uning chaqiriqi ularni texmi qochirib o'tib, uningga ularning ishidan ozg'in kishilarni agishdi. Shunga u ularga beddua qildi. Allah ulardan uningga intiqom elib berish uchun ularning birini qo'ymay to'pon balasini berib suvga g'arq qilib o'tdi. To'pon balasidan Nuh alayhissalom bilan uning diniga agashgan kishilarni qutlab qoldi. Alloh taolo Ibrohimning oil tavobatlarini tanladi. Uning oil tavobatlarining ichida insonlarning sardori va payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad alayhissalom bordir. Alloh taolo Imronning oil tavobatlarini tanladi. Imron Isa alayhissalomning onasi Hazrati Maryamning dadasidir. İsa aleyhisselam İbrahim aleyhisselamның ballarının qatarıdındır. Bununla münasebetlik mezmunlar Allah xalisa aldığımızda yani keledi. Bismillahirrahmanirrahim. Öz vaqtida İmronning ayol aytdi: "Parvardigorim, men qo'rqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim seni xizmatingga otidim. Bu nazarimni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan, niyatimni bilib turg'uchisan." O qiz tuqqan vaqtida ey Parvardigorim, qiz tug'dim dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. O talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. Imronning ayoli aytdiki, men uni Maryam otidim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun san sig'inib qo'g'lan shaytondan panoh tilayman. Sura Al-Imron 35-36 oyat to'g'risida. Hazrati Maryamning tug'ilishi to'g'risida. Faquzning qizi Hunnah Imronning ayolidir. U Hazrati Maryamning onasidir. Muhammad ibn Ishaq mundoq deydi: Hazrati Maryamning onasi tug'mas ayol edi. U bir kuni bir qushning balasiga yem berayotganligini ko'rib, balaga ishtiyoq bog'lab qoldi. Shuning bilan u Alloh taoladan bir bola tilab duo qildi. Alloh uning duosini ijobat qildi. Ondan erini uningga yaqinchilik qilish bilan u homildor bo'ldi. U qo'rsikdagi balani ibodat va Baytul Muqaddasning xizmatini qilishga atab mundoq dedi: Parvardigorim, men qo'rqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otidim. Bu nazrimni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan, niyatimni bilib turg'uchisan. Ya'ni Alloh taolo mening duoyimni anglovchidir, mening niyatimni bilguchidir. U o'zidagi qo'rqidagi balning o'g'il yoki qiz ekanligini bilmaydi. U qiz tuqqan vaqtida ey Parvardigorim, qiz tug'dim dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. İbadet qilish va Baytul Muqaddasning xizmatini qilishga ko'ngil bo'lishda u talab qilgan o'g'il va ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. Imronning ayoli aytdiki, men uni Maryam otidim. Ya'ni bu oyatning balaning ismini bola tug'ilgan kuni qo'yishmi durust bo'lganligiga paket bordir. Chunki bola tug'ilgan kuni ismini qo'yish ilgirki payg'ambarlarning dinida ko'rsatilgan ishidir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Mening bir balam kecha tug'ildi. Uningga mening bovam Ibrohimning ismini qo'ydim. Shuningdek yana bir hadisda mundoq deb keldi. Anasning inisi tug'ilganda, u inisini ko'tarib payg'ambar alayhissalomga qishiq keldi. Payg'ambar alayhissalom uni ig'izlantirib, uning Abdulloh deb ism qo'yib berdi. Shuningdek boshqalarning ismini ham tug'ilgan kunida qo'yganligi rivoyat qilindi. Balaning ismini tug'ilgan kunda qo'ymay 7-kuni qo'ysin bo'ladi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Har bir kichik bola o'zining aqiqasiga, go'riga qo'yilguchidir. 7-kuni uning uchun qo'y o'ltiriladi, uning ismi qo'yilib, chechi tushiriladi. Aqiqa degan qudrati yetganlar uchun bol tug'ilganda shukronasi uchun o'g'ilga 2, qizga 1 qo'y so'ydigan sunnat amalning nomidir. Alloh taolo oyatda Hazrat Maryamning onasining mundoq deganligini rivoyat qildi.
Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana sig'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Ya'ni ey Alloh, uni va uning bolasi Isoni qo'g'landi qilingan shaytonning yomonligidan saqlashingni so'rayman. Alloh uning duosini ijobat qildi. Bu vaqtda Abdurazzoq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Maryam va uning o'g'li Isodan boshqa yangi tug'ilgan hamma bolani tug'ilgan vaqtida shayton silaydi. Shu sababdan bola yig'ilgan peti tushidi. Ondan Abu Hurayra radhiyallohu anhu Maryam bilan uning bolasini shaytonning silimganligiga poklik keltirib, agar xohlasanglar men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman degan oyatni o'qinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Uni Parvardigori chiroylicha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'rgili kirsa, uning yonida biror yemeklik uchirtdi. U ey Maryam, bu sen qayerdan keldi deydi. Maryam bu Alloh tarafidan keldi deydi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar hisobsiz rizq beradi. Sura Al-Imron 37-oyat. Hazrati Maryamning o'sib yetilishi va uning Alloh taolaning nazarida hurmatga sazovor bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh Hazrati Maryamni onasidan nazr hisobida qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Ya'ni Alloh taolo Maryamning shakli va ko'rinishini chiroyli qildi va masjidning xizmatiga qabul qilishning sabablarini osonlashtirib berib, yaxshilik, bilim va din o'rgansin deb bandalarining ichidagi yaxshi kishilar bilan yaqin qildi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Ya'ni Alloh Zakariya alayhissalomni uning kepil qildi. Hazrati Maryamning Zakariya alayhissalomdan foydali bilim va yaxshilik amallarni o'rganib baxtli bo'lish uchun Alloh taolo Zakariya alayhissalomni uning kepil bo'lishga taqdir qildi. Chunki Ibn Ishoq, Ibn Jarir va boshqalar rivoyat qilgan rivoyat asosan Zakariya alayhissalom Hazrati Maryamning amma achisining eridir. Zakariya alayhissalom Maryamning bir tuqqanining eri edi deganlarim bor. Bu so'zni kuchlantirib hadisda mundoq deb keldi. Yahya bilan, ya'ni Zakariya alayhissalomning o'g'li bilan Isa bir hamma achining bolalari. Ya'ni ikkisi achisning bolalari edi. Ibn Ishoq rivoyat qilgan hadisga asosan Hazrati Maryam hamma achisini tarbiyalashda bo'lgan bo'ladi. Hadisda mundoq deb keldi. Payg'ambar alayhissalom Hamza radhiyallohu anhu shahid bo'lib ketgandan keyin qizi Ammarani uning hamma achisi Ja'far ibn Abu Talibning ayolini igdorchiligiga topshirib berib, hamma acha degan onaning o'rnidir dedi. Ondan Alloh taolo Hazrati Maryamni o'zining ibodatgohida izzatlik va hurmatli qilganligidan xabar berib mundoq dedi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'rgili kirsa, uning yonida biror yemeklik uchirtadi. Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Sha'sa, Ibrahim Naxai, Zakhaq, Qatada, Rabi ibn Anas, Atiya, Awfi va Sudi qatorliqlar mundoq deydi. Zakariya alayhissalom Hazrati Maryamning yonida qish faslida yoz faslining mevalarini, yoz faslida qish faslining mevasini ko'rdi. Zakariya alayhissalom uning qishida shularni ko'rganda, "O ey Maryam, bu sen qayerdan keldi?" deydi. Maryam, "Bu Alloh tarafidan keldi" deb javob berdi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar hisobsiz rizq beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigoriga duo qilib, "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isoni tasdiq qiluvchi Sayyid, Farizkor va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xushxabar berdi" deb nido qildi. O Parvardigorim, men qirib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar Alloh shuningdek xohlaganini qiladi, ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas dedi. O Parvardigorim, menga ayolimning homilador bo'lganligiga bir nishoni ato qilgan dedi. Alloh senga bo'lgan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilmaysan, ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi, faqat ishorat qilasan. Ne'matimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda deganda tasbih et dedi. Sura Al-Imron 38, 39, 40, 41 oyat to'g'risida.
Zakariya alayhissalomning farzand tilab duo qilganligi va uningga Yahya alayhissalom bilan xush bishorat berilganligi to'g'risida. Zakariya alayhissalomning put qo'llari mag'dursizlangan, chechi oqargan, uning ustiga ayolimi yashinib qolgan va tug'mas turug'liq. U Alloh taolaning Hazrati Maryamga yoz faslida qishning mevasini, qishda yozning mevasini berganligini ko'rib, bola orzu qilib, o'zining Parvardigoriga past ovozda duo bola tilab qilib, Allohdan: "Ey Parvardigori, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin, haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. O ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga: "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isa alayhissalomni tasdiq qilguvchi Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi" deb nido qildi. Ya'ni u o'zining ibodat qildigan o'rinda namoz o'qiyotganda farishtalar uning anglag'udek qilib so'zildi. Farishtalar uningga xush bishorat berib mundoq dedi: "Sening pushtingdan bo'lgan Yahya ismli bir bola bilan xush bishorat berdi." Qatada va boshqalar mundoq deydi: "U bola Yahya deb ataldi, chunki Alloh uni iymonli va yaxshilardan qildi." Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isa alayhissalomni tasdiq qiluvchi bu oyatning ma'nosi haqida Avfi va boshqalar Ibn Abbos roziyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U Hazrati Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni tasdiq qiluvchi edi. Hasan, Qatada, Ikrama, Mujahid, Abu Sha'sa, Sudi, Rabi ibn Anas va Zakha qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi u Hazrati Maryamning o'g'li Isoni rastqa chiqarg'uvchi deganlik bo'ladi dedi. Sayyid, Abu Aliya, Rabi ibn Anas, Qatada, Said ibn Jubayr va boshqalar Sayyid degan hikmatli ish qiluvchi degan bo'ladi. Ibn Abbos roziyallohu anhuma, Savri va Zakha qatorliqlarmi Sayyid degan taqvodor, hikmat ish qiluvchi dedi. Said ibn Musayyib uning ma'nosi olim degan bo'ladi dedi. Atiya o'zining axloqida va o'zining dinida ulgudur dedi. Ikrama ochiq yomon emas dedi. Ibn Zayd u izzatli kishi dedi. Mujahid va boshqalar u Allohga hurmatli kishi dedi. Parhezkor, ya'ni u ayollarning qishiga kelmaydigan emas, balki harom zina fohishlardan saqlanuvchi. Bu uning halol ayol bilan uning bilan bir yerda bo'lishini cheklamaydi, balki u halol ayol ilib uningdan bola ko'rganligi Zakariya alayhissalomning yuqoridagi: "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin" deb qilgan duosidan ma'lum bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi u xuddi bolasi va merosxo'ri bo'lgan bir bola bergan degan deb tilaganga o'xshashdir. Va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi. Bu Yahyaning tug'ilganligidan xush bishorat berilgandan keyin uning payg'ambar bo'lganligiga berilgan ikkinchi xush bishoratdir. Bu uning tug'ilganligidan berilgan xush bishoratdan kattadir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning Musa alayhissalomning onasiga degan bu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Uning firoqidan qayg'urmagin, uni sana cho'qim qaytaramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Sura Qasas 7-oyatning bir qismi. Zakariya alayhissalom bu xush bishoratni anglab yashinib qolgandan keyinmi pushtidan bir bola bo'lganligiga hayron qilib mundoq dedi: "O Parvardigorim, men qirib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoq meni o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar: "Alloh shuningdek xohlaganini qiladi, ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. Ya'ni shuningdek Alloh hamma narsaga qodirdir, uni hech qanday narsa ojiz qila olmaydi. "O Parvardigorim, menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishon ato qilgin" dedi. Ya'ni mening bolam bo'lganligiga bir alomat ko'rsatgan. Alloh sana bo'lgan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilmaysan. Ya'ni zikr tasbih aytishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi, faqat ishoratli qilasan. Ya'ni u alomat shuki, sening tiling salomat turibmi so'zlayolmasligingdir. Bu haqiqatda Alloh taolo yana bir oyatda mundoq dedi: "Sening alomating shuki, sog' turib 3 kecha kunduz kishilarga so'z qilmaysan." Sura Maryam 10-oyatning bir qismi. Ondan u musholatda Alloh taologa zikrini, shukrini va tasbihni ko'p aytishga buyurib mundoq dedi: "Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda deganda tasbih ayt" dedi. Buningga oid mazmunlar Alloh xolisa Sura Maryamning tafsirining beshida keldi. Bismillahirrohmanirrohim.
Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Alloh haqiqatan seni butun ayollar ichidan tanladi, seni pok qildi, seni butun jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan ruku qil." Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayb xabarlardandir. Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suv tashlagan chog'da sen ularning yonida yo'q eding. Maryam kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yonida yo'q eding. Sura Al-Imron 42, 43, 44 oyat to'g'risida. Hazrati Maryamning shu davrdagi ayollardan ortiq qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Hazrati Maryamning ibodatining ko'p bo'lganligi, uning zohidligi, izzatlik bo'lganligi va bo'lmagan ishlardan xoli va pok bo'lganligi uchun Alloh taolo uni shu davrdagi ayollardan ortiq qilganligini, uni gunohlar va shaytonlarning vasvasalaridan pokizlaganligini va dunyodagi ayollardan ortiq qilganligini, bu ishlardan Maryamni xabardor qilishga farishtalarni buyurganligini bayon qildi. Hisham ibn Urva Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning dunyodagi ayollarning eng yaxshisi Imronning qizi Maryamdir, dunyodagi ayollarning eng yaxshisi Xuvaylidning qizi Xadijadir deganligini angladim. Ibn Jarir Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Erlardan xeyli nurg'un kishilar yuqori darajaga yetadi. Ya'ni payg'ambarlik yoki avliyolik va yoki undan boshqa darajalarni demoqchi. Ayollardan faqat Imronning qizi Maryam, Fir'avnning ayoli Osiya bu yuqoridagi darajaga yetdi. Ya'ni payg'ambarlikdan boshqa yuqori darajaga yetdi. Imom Buxoriy rivoyatida mundoq deb keldi: Erlardan xeyli nurg'un kishilar yuqori darajaga yetdi. Ayollardan faqat Fir'avnning ayoli Osiya, Imronning qizi Maryam yuqori darajaga yetdi. Cheksiz Oyshaning boshqa ayollardan bo'lgan ortiqchiligi sho'rpaga chilingan nonning boshqa tamoqlarga qaraganda ortiq bo'lganligiga o'xshashdir. Ondan Alloh taolo Hazrati Maryamdan bir balani dadasiz yaratish orqali uningga o'zining katta bir qudratini oshkor qilish bilan uning uchun jafo mushaqqatlik va ikki olamda uning darajasini yuqori qiladigan bir ishni taqdir qilishini iroda qilganligi uchun farishtalarning uni amal ibodatni ko'p qilishga, Alloh taologa yilinishga, sajda va ruku qilishga va davomli amal ibodat bilan bo'lishga buyurganligidan xabar berib mundoq dedi: Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qiluvchilar bilan ruku qilgin. Ondan Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomga bu ishlarni ochiq bildirib bo'lgandan keyin uningga mundoq dedi: Ey Muhammad, bu sana vahiy qilinayotganimiz g'ayb xabarlardandir. Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suv tashlagan chog'da sen ularning yonida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yonida yo'q eding. Ya'ni u Muhammad, sen ularning oraliqida bo'lgan ishni o'z ayni bo'yicha qavmingga deb bergidek ularning yonida yo'q eding. Balki Alloh taolo sen ularni savob tepishga qiziqib ulardan kimning Maryamga kepil bo'lishi ustiga elish to'g'risida o'zaro chek tashlagan vaqtida xuddi sen bordikidek va uni ko'rgandikidek holatda bayon qilib bildirdi. Ibn Jarir Ikramaning mundoq deganligini rivoyat qildi: Hazrati Maryamning onasi uni bir parcha rahga o'rab Musa alayhissalomning qarindoshi Harunning o'g'li Kahinning bolalarining qishig'i keldi. Ular kunlari Baytul Muqaddasning Ka'ba tarafiga qargan eshiklarining yollarini sirlayotdi. Maryamning onasi ularga: Sizlar bu nazrni ilanglar, bu mening qizim. Men uni ibodat uchun otib etdim. Ibodatgohga hayzdor ayol kirolmaydi. Men buni uyiga qaytarib ketmayman. Ondan ular: Bu bizning imomimizning qizi dedi. Men ibodatgohga kiradigan bo'lsam, buni ibodatgohning ichiga akirib shu yerda beretdim demoqchi bo'lish mumkin. Imron namozda ularga imom bo'lib beretdi. Onda Zakariya ularga: Uning mening tarbiyalashimga beringlar, uning hamma aytsa mening ayolim bo'ldi. Ular bunda qilishga bizning ko'nglimiz unamaydi. Bu bizning imomimizning qizi deb Tavratni yozilgan qalamlar bilan chek tashladi. Chek Zakariya chiqib uningga kepil bo'lishni ustiga oldi. Ikrama Sudi Qatada Rabi ibn Anas qatorliqlar bu voqelikni mundoq deb bayon qildi:
Ular so'zlashib ketib, Iordaniya daryosining yeniga berib qoldi. Ular u yerda qalamlarini suv tashlab, qaysisining qalami suvni to'lqinda eqib ketmay tursa, u Maryam kepil bo'ldi deb chek tashlamoqchi bo'lib, qalamlarini suv tashladi. Zakariyaning qalamidan boshqa qalamlarni suv eqitib ketdi. Uning qalamlar eqib ketmay, suvda tikli turib qoldi. Uning ustiga Zakariya yoshda va hurmat ulardan cho'ng, ularning olimi, imomi va payg'ambar edi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, sana otining vaqtisiz Allohning bir kalimasi din to'rilgan bir bovoq bilan xush xabar beradiki, uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. U dunyo va oxiratda obro'li va Alloh yaqinlaridan bo'ladi. U beshikdimi, ya'ni buvoqlik chig'idimi, o'rta yosh bo'lgandimi kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvolikda komil, yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam Parvardigorim, menga insonning qo'l tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishtalar Alloh xohlaganini shundoq yaratadi, ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Sura Al-Imron 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Hazreti Maryamga Isa alayhissalomning tug'ilganligi to'g'riliq xush bishorat berilganligi to'g'risida. Farishtalar Hazreti Maryamga yaqinda obro'li katta bir bolaning bo'lganligidan xush xabar bishorat berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Alloh sana otining vositasiz Allohning bir kalimasidan to'rilgan bir bovoq bilan xush xabar beradi ki, ya'ni u bolaning yaratilishi Alloh taoloning vujudga kel degan so'z bilan bo'ladi. Uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir, ya'ni u bu dunyoda shu ism bilan mashhur bo'ladi. Mo'minlarmi uni shu ism bilan taniydi. U Masih qulg'ichi degan ism bilan ataldi, chunki u har qanday kasalni silab qo'ysa, u Allohning izni bilan saqayib ketadi. Masih Maryam o'g'li Isodir, ya'ni uning dadasi bo'lmag'achqa Maryamning o'g'li deb onasiga nisbat berildi. U dunyo va oxiratda obro'li va Alloh yaqinlaridan bo'ladi. Ya'ni u bu dunyo va oxiratda obro'li bo'ladi. Undoq bo'lsa Alloh taolo uningga shariatni berdi, kitob tushirdi va buningdan boshqa katta mo'jizalarni berdi. Oxiratda u Alloh taolo shafaat qilishga izni bergan kishi uchun shafaat qiladi va Alloh uni boshqa irodalik payg'ambarlarga o'xshash kishilarga ulgu qildi. Isa alayhissalomning beshikda so'zlaganligi to'g'risida. U beshikdimi, ya'ni buvoqlik chig'idimi, o'rta yosh bo'lgandimi kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi. Ya'ni Isa alayhissalom kishilarning kichik vaqtida sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga da'vat qiladi. U bir mo'jizadir. Uning payg'ambar bo'lganligining bir alomatidir va cho'ng bo'lganda Alloh uni kishilarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirishga buyurganda, u kishilarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. Muhammad ibn Ishoq Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isa Jurayjning hamrohidan boshqa bir tug'ilgan bola buvoq mazgilida so'zlagan emas. Ibn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isa Jurayjning zamonasidagi bir buvoq bola va yana bir buvoq qatorliq 3 buvoqdan boshqasi beshikda so'zlagan emas. Va taqvodorlikqa komil, yaxshi odamlardan bo'ladi. Ya'ni o'zining so'zi va ishida to'g'ri, ilmlik va yaxshi amal ibodatlar kishidir. Isa alayhissalom dadisiz yaratilganligi to'g'risida Hazrati Maryam farishtalardan Alloh taoloning uningga bergan xush bishoratini anglaganda, u Alloh taologa munojat qilib mundoq deydi: "Parvardigorim, menga insonning qo'l tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi? Ya'ni mening erim yo'q tursa, erga tegadigan niyatim bo'lmasa, yoki men yo'ldan chiqqan yomon ayol bo'lmasam, qandoq bo'lib mening bolam bo'ladi?" Bu savolga Alloh tarafidan bir farishta mundoq deb javob berdi: Alloh xohlaganini shundoq yaratadi, ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Ya'ni Alloh taolo ana shundoq qudratlidir. Uni hech qanday narsa ojiz qila olmaydi. Uni texim aniqlashtirib mundoq dedi: Alloh xohlaganini shundoq yaratadi, ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Ya'ni Alloh xohlaganini yaratadi. Bu yerda yaratadi deb keldi. Zakariya alayhissalomning qishida bayon qilingandek, Alloh shuningdek xohlaganini qiladi deyilmadi.
Bu yerda yartıdı deb keltirishi Alloh taolo Iso alayhissalomni o'z qudrati bilan yaratganligiga inkor qilganlar uchun gumon qoldirmaslik uchundir. Alloh buni o'zining so'zi bilan kuchlantirib mundoq deydi: biror ishning bo'lishini iroda qilsa vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi dedi. Ya'ni Alloh taolo bo'lishni iroda qilgan narsa vujudga kelishda kichikkinami kechikib qolmaydi, balki vujudga kel degan hamonla vujudga keladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taoloning tuvandagi bu oyatiga ma'nosiga o'xshash. Biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zni yumib ochganning oraliqida o'rnaladi. Sura Qamar 50-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatni, to'g'ri bo'lishni, Tavrotni, Injilni o'rgatdi. Uni Bani Isroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: shubhasizki sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza elib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklidagi bir narsa yasayman, ondan uningga puvlayman-da, Allohning izni bilan u qush bo'ladi. Tug'ma ko'rni, baraz kesilni saqaytaman. Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar beraman. Ya'ni sizlarning yoshurun ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhasizki agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomatlar bor. Men ilgari kelgan Tavrotni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Alloh haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarning Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. Sura Al-Imron 48, 49, 50, 51-oyat to'g'risida. İsa alayhissalomning sifatlari, mo'jizalari va da'vati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda farislarning Maryamga bolasi Isa alayhissalomdan xush bishorat berganligini to'liqlagan asosda mundoq deydi: Alloh uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni o'rgatdi. Ya'ni xat yozishni va hikmatni o'rgatdi. Hikmat degan so'zning ma'nosi haqida sura Baqarada to'xtalgan edik. Tavrotni, Injilni o'rgatdi. Ya'ni Tavrot Alloh taoloning Imronning o'g'li Musa alayhissalomga tushirgan kitobidir. Injil bo'lsa Alloh taoloning Maryamning o'g'li Isa alayhissalomga tushirgan kitobidir. Isa alayhissalom bu ikki kitobning har ikkilisini yodlaydi. Uni Bani Isroilga payg'ambar qilib avatdi. Isa alayhissalom ularga mundoq deydi: shubhasizki sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza elib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklida bir narsani yasayman, ondan uning puvlayman-da, Allohning izni bilan u qush bo'ladi. Ya'ni u ana shunda qiladi. U loydan uchar qushning haykalini yasaydi. Ondan uni puvlaganda u Alloh taolaning izni bilan ko'z oldida uchadi. Buni Alloh uning payg'ambarligini uqtirgan bir mo'jiza qildi. Tug'ma ko'rni saqaytish bo'lsa nihoyat cho'ng mo'jizalardir. Tug'ma ko'rni baraz kesilni saqaytaman, ya'ni tug'ma ko'rni va oq kesilni saqaytaman. Tug'ma ko'rni saqaytish bo'lsa nihoyat cho'ng mo'jizalarning qatoridandir. Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Ko'p sonli olimlar mundoq deydi: Alloh taolo har bir payg'ambarni u payg'ambarning zamonasiga munosib keladigan mo'jizalar bilan avatdi. Musa alayhissalomning zamonasida sehrgarlik va sehrgarlarni cho'ng bilish avji olib ketgan edi. Alloh uni ko'zlarini chaqnatadigan va butun sehrgarlarni hayron qoldiradigan sehriy mo'jizasi bilan avatdi. Musa alayhissalomning zamonasida sehrgarlar Musa alayhissalomdan kelgan sehriy mo'jizasining Alloh tarafidan ekanligiga shaksiz ishonib, Musa ilib kelgan dinga bo'ysunib, uning ichidagi yaxshi kishilardan bo'lib qoldi. Ammo Isa alayhissalom doktorlar va tabiatshunos olimlarning zamonasida payg'ambar bo'lib avatildi. Isa ularga bu Alloh tarafidan ekan deb iqror qilishdan boshqaga yo'l qo'ymaydigan hujjat paketlarni olib keldi. Doktorning jonsiz narsaga jon kirgizishiga yoki tug'ma ko'rni va oq kasalni saqlayishga va o'likni tirildirishga albatta qudrati yetmaydi. Shuningdek, payg'ambar alayhissalom notiq adiblar va nihoyat usta shoirlarning zamonasida avatilgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularga insonlar bilan jinlar birlashib, bir-biriga yordamlashma, uning o'xshishini yoki uningdikiga o'xshash 10 surni yoki bir surni keltira olmaydigan Qur'ondan iborat bir kitobni olib keldi. Alloh taolaning so'ziga maxluqlarning so'zlari hargizmi o'xshamag'achqa, ular Qur'on oyatiga o'xshashni hargiz keltira olmaydi. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar beraman. Ya'ni sizlarning yo'shirgan ahvolinglarni aytib beralayman.
Ya'ni men sizlarning hozir nima yeganliginglarni va ertasi uchun uyda nima saqlab qo'yganliginglarni deb beraman. Shubhisizki, agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Ya'ni bu ishlarning hammasida sizlarga elib kelgan dinda mening rostchil ekanligimga alomat bordir. Shubhisizki, agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Ya'ni Tavratni iqror qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Bu oyatda Isa alayhissalomga Tavratda kelgan ba'zi hukmlarning ma'nosini amaldan qoldirib o'tganligiga va yahudiylarga xato holda o'zaro talashayotgan narsani oydinlashtirib berganligiga pokit bordir. Alloh taolo bu vaqtda yana bir oyatda mundoq deydi: sizlarga ixtilof qilayotgan narsanglarning, ya'ni diniy ishlarning ba'zisini bayon qilib beraman. Sura Zuhruf 63-oyatning bir qismi. Men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Ya'ni men so'zlarimda rostchil ekanligimni bildiradigan pokitlarni elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Alloh haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarning Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Ya'ni men va sizlar Alloh ibodat qilishda, Alloh taologa yenilishda barobardirmiz. Bu to'g'ri yo'ldir. Bismillahirrohmanirrohim. İsa ularni, ya'ni yahudiylardan kufrda ching turib, uni o'ldirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda, Alloh uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam berdi dedi. Havariylar, ya'ni uning tabi'alaridan haqiqiy mu'minlar aytdi: Alloh uchun sana biz yordam beramiz. Allohga iymon etdik, guvoh bo'lganki biz payg'ambarligingga bo'ysunuvchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik, payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlarning qatorida qilgan. Ular mikr ishlatdi. Ya'ni Isa alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'ldi. Alloh ularning mikrini barbod qildi. Isa alayhissalomni qutqizib osmonga olib chiqib ketdi. Alloh mikr qiluvchilarning jazosini obdan berguchidir. Sura Al-Imron 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Haqiqiy mu'minlarning Isa alayhissalomga yordam berganligi to'g'risida. Isa ularni, ya'ni yahudiylardan kufrda ching turib, uni o'ldirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda, ya'ni Isa alayhissalom ularning kufrlikda ching turadigan va ozg'unlikda yuraveradigan niyatining borligini sezgandan keyin mundoq dedi: Alloh uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam berdi? Mujohid bu oyatning ma'nosini Alloh yo'lida menga kim ergashdi deganlikdir deb tushuntirdi. Bu oyatning oshkor ma'nosi mening Alloh tarafiga qilgan chaqirig'imga kim ovoz qo'shadi deganlikdir. Bu xuddi payg'ambar alayhissalomning Madinaga hijrat qilishdan ilgari haj vaqtlarida Parvardigorimning so'zlarini yetkazishimdan uchun menga kim makon hozirlab berdi? Haqiqatan Qurayshliklar meni Parvardigorimning so'zlarini yetkazishimdan to'sdi degan so'ziga o'xshashdir. Payg'ambar alayhissalom oxir ansariylarni topdi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom ulardan yurtiga hijrat qilib bordi. Ular uningga makon berib yordam qildi va uni qora va qizillardan, ya'ni ziyon yetkazmoqchi bo'lganlarni qo'g'didi. Alloh ulardan rozi bo'lsin va ularni rozi qilsin. Hazrati Maryamning o'g'li Isa alayhissalomga Bani Isroildan bir turkum kishilar iymon keltirdi va uningga yordam berdi. Shundaqla uningga tushirilgan nurga, ya'ni Injilga ergashdi. Alloh ular to'g'riliq xabar berib mundoq dedi: Havariylar, ya'ni uning tabi'alaridan haqiqiy mu'minlar aytdi: Alloh uchun sana biz yordam beramiz. Allohga iymon etdik, guvoh bo'lgunki biz payg'ambarligingga bo'ysunuvchilarmiz. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bizni Muhammad alayhissalomning ummatlari bilan birlik qilgan deganlikdir. Yahudiylarning Isa alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo yuqoridagi oyatda Bani Isroildan xabar berdi.
Ular İsa alayhissalomga ziyonkashlik qilish uchun birlashib, uni shu zamondan kofir podshohiga chaqib darga osqizib o'ltirmoqchi bo'ladi. Ular İsa alayhissalomni kofir podshohga bu yerda kishilarni ozdiradigan, ularni podshohga bo'ysunishdan to'sadigan va dodi bilan bolaning oraliqini ayiradigan bir kishi bor deb chaqirdi. Ular padişahның texmi g'azabini keltirish uchun İsa alayhissalomni yolg'onchi va haromdan to'lgan bola deb bo'xton chaplaydi. Shuning bilan padişah uni tutib kelib qiynash va darga esish uchun odamlarini avatidi. Padişahning odamlari İsa alayhissalomning uyining atrofini qurshab olganda, biz uni cho'qim tutib olamiz deb gumon qildi. Amaliyotda Alloh uning surtini uning qishidagi bir kishining shakliga kirgizib qo'yib, uni ulardan qutuldirib, uyining to'nligidan osmonga olib chiqib ketdi. Onu tutush uchun kelgan odamlar uyga kirganda, qorong'uda İsa alayhissalomning shakliga kirgizib qo'yilgan kishini İsa deb gumon qilib, uni tutib kelib qiynab darga osdi va shuning beshiga bir tikanni qo'yib qo'ydi. Bu Alloh taolaning ularga ishlatgan taktikasidir. Alloh taolo o'zining payg'ambarini osmonga olib chiqib ketish orqali qutuldirdi. Ularni biz cheksiz maqsadlarimizga yetdik deb gumon qilgan holatda ozg'unlik va hayronlik ichida qoldirdi. Alloh ularning dillarini qotirib o'tdi va haqiqatga doim qarshi turadigan xorliq ulardan toki qiyomat kunigacha ayrilmaydigan qilib qo'ydi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: ular mekr ishlatdi, ya'ni İsa alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'ldi. Alloh ularning mekrini barbod qildi. İsa alayhissalomni qutqizib osmonga olib chiqib ketdi. Alloh mekr qiluvchilarning jazosini obdan bergichidir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh aytdi: "Ey Isa, men seni ajlan yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman, seni kofirlardan pok qilaman. Ya'ni seni o'ldirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Anda mening dargohimga qaytisizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni Isaning ishi ustida oranglarda men hukm chiqaraman. Kofirlarga bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ularga ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Alloh ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq beradi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalariga zulm qilsin. Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatli Qur'ondir. Sura Al-Imron 55, 56, 57, 58 oyat to'g'risida. Oyatdagi qabz ruh qilaman degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Ey Isa, men seni ajlan yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman. Bu oyatdagi qabz ruh qilaman degan so'z xultib qo'yman degan ma'noni ko'zda tutadi. Alloh taolo qabz ruh qilaman degan so'zni nurg'unlagan oyatlarida uyqu ma'nosida ishlatdi. Tövəndə bu ayətlərdən şu ayətlərdən qatarındır. Allah sizlərini keçisi xultudur. Sura An'am 60. ayətdən bir qismi. İnsanlarını öldürən çağlarında Allah onların canlarını alıdı. Ölməyənlərin canlarını uxlayan çağlarında alıdı. Bu ayətlərdə qabz ruh degan söz uyqu mənasında işlətdi. Sura Zumar 42. ayətdən bir qismi. Peygamber aleyhisselam uykusundan uyg'onganda tövəndəki duanı o'qiydi. Bizni o'ltirgandan keyin tirildirgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Qiyomat kuni qaytilgan joy Alloh taoloning dargohidir. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur. Alloh taoloning, ya'ni ularning kufri, ya'ni İsa alayhissalomni inkor qilganliklari uchun va Maryamga cho'ng bo'xton chaplaganliklari uchun ularga la'nat qildik. Ya'ni Allohning rasuli İsa ibn Maryamni haqiqatan o'ltirdik deganliklari uchun ularga la'nat qildik. Vaholanki ularning İsa'ni o'ltirganimi yo'q, darg'a osqanimi yo'q, va lekin ularga shubha silindi. İsa'ni osdiq deb gumon qilib, İsa alayhissalomga o'xshab qolgan boshqa birsini osdi. İsa to'g'risida ixtilof qilishganlar haqiqatan uning o'ltirilganligi naslida shubhidir. Ular bu ishning haqiqatini bilmaydi. Gumonga asoslandi. Ular İsa'ni jazman o'ltirmadi, balki Alloh uni o'z tarafiga ko'tardi. Ya'ni İsa'ni Alloh ularning sharridan qutuldirib, tirik holda osmonga olib chiqib ketdi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar va nasoralardan har qanday jon uzish oldida uningga, ya'ni İsa'ning haq payg'ambarligi va Allohning bandasi ekanligiga iymon etadi.
İsa qiyomat kuni ular Yahudiylarning Isoni darga ostiq degan davosining va Nasoralarning Isa Allohning o'g'li degan davosining yolg'onligiga guvoh bo'ladi. Sura Nisa 156-oyatdan 159-oyatgacha degan oyatlaridagi ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylar va Nasoralardan har qanday jon uzish oldida uningga, ya'ni Isaning haq payg'ambarligi va Allohning bandasi ekanligiga iymon etadi degan oyatining ma'nosi İsa aleyhisselam qiyomat bo'lishdan burun zamonga tushiriladi deganlikdir. Bu chog'da ahli kitoblarning hammasi İsa aleyhisselam o'lib ketishdan burun uningga iymon keltirdi. Chunki ahli kitoblarning o'zlarining dinida qilish sharti bilan musulmonlarga to'laydigan to'lamni ulardan bekor qilib o'tib, ulardan islomdan boshqasini qabul qilmaydi. Men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Hasanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uyqu o'limdir. Allah İsa aleyhisselamni uyqulik holatida osmonga olib chiqib ketdi. İsa aleyhisselam ilib kelgan dinning o'zgartirilganligi to'g'risida. Seni kofirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Ya'ni men seni osmonga olib chiqib ketish orqali saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Bu haqiqatan Allah degandek bo'ldi. Ya'ni Allah İsa aleyhisselamni osmonga olib chiqib ketgandan keyin uning ummatlari guruh-guruhga bo'linib ketdi. Ularning ichidan Alloh taolo İsa aleyhisselam orqali avatgan haqiqat bilan İsa aleyhisselamning Alloh taoloning bandasi, payg'ambari va bandasining o'g'li ekanligiga ishonganlarmi, haddidan eshib uni Alloh taoloning o'g'li deb da'vo qilganlarmi bo'ldi. Bir turkum kishilar uni iloh deb atashdi. Yana bir turkum kishilar bo'lsa, u Alloh Maryam va İsa aleyhisselamdan tarkib topgan ilohning uchinchisi deb qarashdi. Alloh ularning bu so'zlarining hammasini Qur'onda keltirib, xato gumonda bo'lgan har bir guruhga radiya berdi. Kishilarning bu holati 300 yil davomlashdi. Unda Yunonning podshohlaridan bo'lgan Konstantin ismli bir podshoh xristian diniga kirdi. Uning xristian diniga kirishiga sabab shuki, u aslida faylasuf bo'lib, xristian dinini buzish maqsadida yiligarlik bilan xristian diniga kirgan deb qaraldi. U xristian dinining haqiqatini bilmay kirgan degan ko'z qarashlarmi bor. Mayli qandoq bo'lsin, u xristian bo'lgandan keyin İsa aleyhisselamni ilib kelgan dinni o'zgartirib etdi. Uningga ba'zi narsalarni qo'shdi va uningdan ba'zi narsalarni kamaytirib etdi. Yo'q bo'lgan qonunlarni yo'l qo'yildi. U o'z zamonida cho'chqaning go'shtini halol qilib berdi. Ular uning uchun sharqqa qarab ibodat qildi va uning İsa uchun chirkovlarni layildi. Ya'ni uning suratlarini chirkovlarga qo'yildi yoki sizildi. Ular u podshohning qilgan bir gunoh uchun ro'zalarining muddatiga 10 kun qo'shib qo'ydi. İsa aleyhisselamning dinini o'zgartirib, Konstantinning diniga aylanib qoldi. U podshoh xristianlar uchun 12 mingdan ortiq chirkov va ibodat qiladigan o'rin silib berdi va o'zining nomida bir shahar bino qildirdi. Podshoh jamiyati uning ergashdi. Ular bu ishlarning hammasida Yahudiylar bisim ishlatish bilan ulardan ustun turdi. Alloh taolo ularga Yahudiylardan ustun g'alaba qilishga kuch-quvvat ato qildi. Chunki ularning hammasi o'xshash kofir bo'lsa-mu, lekin xristianlar Yahudiylar qaraganda haqqa yaqinroqdir. Ularning hammasiga Alloh taoloning la'natlari bo'lsin. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatganda, uningga iymon keltirgan kishi Alloh taologa, uning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga to'g'ri usulda ishongachga, bular yer yuzidagi har bir payg'ambarning ergashuvchilari hisoblandi. Chunki ular barliq haqiqatga ishonishga chaqirgan odam avlodining asli va payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomga ishondi. Shuning bilan ular payg'ambarlarning ilib kelgan dinini o'zgartirib turib, o'zlarini uning dinida va uning yo'lida deb gumon qildigan va har bir payg'ambarning ummatlariga qaraganda shu payg'ambarga eng yaqin ummat deb sanaydigan bo'ldi. Shunga hamma payg'ambarlarning ilib kelgan diniga o'zgarish kirganligi uchun Alloh Muhammad alayhissalomni ta qiyomat kunigacha o'zgarmaydigan va hamma dindan ustun turadigan bir haq din bilan avatish orqali hamma payg'ambarlarning ilib kelgan shariatlarining o'zgartirilib ketmagan hukmlarini amaldan qoldirdi. Shuning bilan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning sahobalariga zaminning sharq va g'arb taraflarini yechib berdi.
Ular ko'p mamlakatlarga ega bo'ldi. Ko'p davlatlar ularga bo'ysundi. Ular Eronning podshohi Kisroning podshohligini parchaqlab tashladi. Rumning podshohi Qaysarni bo'ysundirdi va u ikki podshohning boyliklarini o'lja oldi. Muhammad alayhissalom ayni vaqtda Parvardigorning bildirishi bilan ularga xabar bergandek, u boyliklar Alloh taoloning yo'lida ishlatildi. Alloh taolo bu ishdan xabar berib mundoq deydi: Alloh ichinglardagi iymon etgan va yaxshi amallar qilgan kishilarga ulardan burun o'tganlarni ziminda hukmron qilgandek ularni cho'qim hukmron qilishni, ular uchun tanlagan dinni cho'qim mustahkam qilib berishni va ularning qo'rqinchisini amonlikqa aylantirib berishni va'da qildi. Ular menga ibodat qiladi, menga hech narsani shirik keltirmaydi. Sura Nur 55-oyatning bir qismi. Shu ular Isa alayhissalomga haqiqiy iymon keltirgan edi. Xristianlardan Shamning shaharlarini tortib oldi. Ular xristianlarni Rumga ko'chirib o'tdi. Shuning bilan ular o'zlarining shahri Qustantinaga ko'chib ketdi. Islom va musulmonlar qiyomat kunigacha xristianlardan ustun turdi. Payg'ambar alayhissalom o'zining ummatiga bu ummatning oxiri pat arada Qustantinni ichib, uning ichidagi mol-dunyoning hammasini o'ljaldiganligi va rumliklarning nihoyat cho'ng qirg'in qildiganligidan xabar berdi. Dunyo va oxiratning azobi bilan kofirlarga tahdid silish to'g'risida. Ey Isa, men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman. Seni kofirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Anda mening dargohimga qaytisizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni Isaning ishi ustida oranglarda men hukm chiqarman. Kofirlar bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Alloh taolo bu oyatda degandek Yahudiylardan Isa alayhissalomga kofir bo'lganlarni yoki xristianlardan Isa alayhissalom to'g'risida haddidan eshib, uni Alloh taoloning o'g'li yoki uchaylandan 3 tarkib topgan ilohning uchinchisi deganlarni dunyoda o'ltirish, esirga tushirish, mollarni va davlatlarni ularning qo'llaridan yo'q qilib o'tish bilan azobladi. Oxiratda ularga bo'ladigan azob texim qattiq va qiyindir. Ularni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Sura Ra'd 34-oyatning bir qismi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Alloh ularning qilgan yaxshi amallarini ajrini to'liq beradi. Ya'ni dunyoda yordam berish va g'alaba taqilish bilan oxiratda oliy darajali jannatlar bilan mukofotlashni ishorat qiladi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoq bandalarga zulm qilsin. Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatli Qur'ondir. Ya'ni ey Muhammad, biz sana Isa alayhissalom va uning tug'ilganligi to'g'risida so'zlab bergan. Bu ishlar Alloh taolo uni sana vahiy orqali xabar qilgan, Lavhul Mahfuzdan sana tushirgan va hech qanday shak bo'lmagan narsalarning vahiylaridandir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ana shu Isa ibn Maryamning qissasidir. Isa ular datilish qilayotgan o'zining ishining haqiqati ustida haq gap qildi. Allohning sha'niga bolasi bo'lish loyiq emas. Alloh boladan sherikdan pokdir. Alloh biror ishni qilishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Sura Maryam 34-35-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Allohning nazarida Isaning misoli u otasiz yaratilganlikdan Adamning, ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Adamni Alloh ota-onasiz to'proqdan yaratdi. Undan uningga vujudga kel dedi. U vujudga keldi. Isaning ishi Adamning ishidan ajablanarli emas. Isa haqidagi bu so'z Alloh tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilguvchilardan bo'lmagan. Sen Isa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarga sen bilan munoziralasa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimiz va o'g'illaringlarni, ayollarimiz va ayollaringlarni, o'zlarimiz va o'zlaringlarni yig'ib, Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yolvorib duo qilaylik degan. Shubhisizki bu albatta rost qisidir. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir.
Agar ular iymondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki, Alloh buzg'unchilarni bilib turadi. Sura Al-Imron 59, 60, 61, 62, 63 oyat to'g'risida. İsa alayhissalomning yaratilishining Adam alayhissalomning yaratilishiga o'xshab ketadiganlik to'g'risida. Shubhisizki, Allohning nazarida Isoning misoli, ya'ni Alloh taolaning Isoni dadisiz yaratishi u otasiz yaratilganlikdan Adamning, ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Sheksiz Alloh taolo Adamni dadisiz va onasiz yaratdi. Balki Adamni Alloh ota-onasiz tuproqdan yaratdi. Ya'ni Adam alayhissalomni dadisiz va onasiz yaratgan zot Isa alayhissalomni dadisiz yaratishga albatta qodirdir. Agar Isa alayhissalom dadisiz yaratilganligi uchun uni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish durust bo'lsa, Adamni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish albatta durust bo'ladi. Va lekin hamma dinlarda birdek Adam alayhissalomni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish to'g'ri emas. Undaq bo'lganda u da'voni Isa alayhissalom haqida qilish texim to'g'ri emas. Va lekin Alloh taolo qolgan maxluqotlarni bir erkak va bir kishidan yaratganiga o'xshash Adam alayhissalomni dadisiz va onasiz, Havvoni Adam alayhissalomdan onasiz va Isoni onadan dadisiz yaratish bilan o'zining qudratini maxluqotlarga ko'rsatishni xohladi. Shunga Alloh taolo Maryam surasida mundaq deydi: Uni kishilarga qudratimizni ko'rsatgan dalil va biz tarafdan bo'lgan marhamat qildik. Sura Maryam 21-oyatning bir qismi. Isa haqidagi bu so'z Alloh tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qiluvchilardan bo'lmagan, ya'ni bu Isa to'g'risidagi eng rost so'zdir. Bundan boshqa rost so'z yo'qdir. Isa alayhissalom to'g'risida yolg'on aytuvchilarga Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga chaqirish to'g'risida. Alloh taolo o'zining payg'ambari Isa alayhissalom haqidagi faktlar oshkor bo'lgandan keyin u to'g'risida haqiqatga qarshi chiqqan kishi bilan Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga payg'ambari Muhammad alayhissalomni buyurib mundaq deydi: Sen Isa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarga sen bilan munoziralashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimiz va o'g'illaringlarni, ayollarimiz va ayollaringlarni, o'zlarimiz va o'zlaringlarni yig'ib Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yo'llari duo qilaylik degan. Ya'ni bizdan yoki sizlardan bo'lgan yolg'onchilarning ziniga Alloh yo'llarib duo qilamiz. Suraning 5-dan boshlab bu yerga kelguncha bo'lgan oyatlar Najron qabilasidan kelgan xristian elchilar to'g'risida tushgan. Bu xristian elchilar payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, Isa alayhissalom to'g'risida munoziralashishga boshladi. Ular Isa alayhissalomda bolliq va ilohlik sifat bor deb gumon qiladi. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar va boshqalar degandek Alloh taolo ularga ridiya berish uchun bu suraning bosh qismini tushirdi. Ibn Ishoq va boshqalar mundaq deydi: Najron qabilasidan bo'lgan xristianlar 60 kishidan tarkib topgan elchisi payg'ambar alayhissalomning qishiga keldi. Ularning ichida ularning katta boshlaridan 14 kishi bor edi. 14 kishi bularning hamma ishiga mas'ul edi. Bular Aqib, uning ismi Abdul Masih, Sayyid, uning ismi Ayham, Bakr ibn Va'ilning bir tuqqani Abu Haris ibn Alqama, Uvays ibn Haris, Zayd, Qays, Yazid, Nabih, Huvaylid, Amir, Khalid, Abdullah va Yuhannas qatorliqlar edi. Bu boshliqi bu 14 kishining ishlariga ularning ishidagi 3 kishi mas'ul edi. Ular Aqib, bu ularning boshliqi bo'lib, ularning o'tkir fikrlik maslahatchisi edi. Har qanday ish uning degindek bo'ladi. Sayyid, bu ularning olimi bo'lib, ularning safar va ijtimoiy ishlariga mas'ul edi. Bu aslida Bakr ibn Va'il jamoatidan Abu Haris ibn Alqama, bu ularning diniy olimi va imom edi. Ular uning maktablariga mas'ul edi. Bu aslida Abu Bakr ibn Va'il jamoatidan bo'lgan arab bo'lib, u xristian diniga kirgan. Shuning bilan rumliklar va ularning podshohlari uni cho'ng bilib, uni nihoyat hurmatladi. Uning uchun chirkovlarni silib berdi va mol-mulk bilan ta'minladi. Ular uning xristian dinida chong turadiganligini bilganligi uchun uni o'ziga xizmat qildirdi. U burungi kitoblardan olgan bilimga asosan payg'ambar alayhissalomning ishini va uning sifatini biladi. Lekin uning xristian dinida erishgan yuz obro'yi uning u dinda nodonlarcha qilishga sababchi bo'ldi.
İbn İshaq Muhammed İbn Cafer İbn Zübeyir bana mundaq deb so'zlab berdi. Deydi. Elçiler Medine'ye Peygamber Aleyhisselam'dan kışığı keldi. Ular Peygamber Aleyhisselam'ın kışığı kirgende Peygamber Aleyhisselam mescitte eser namazını okuvatatdı. Elçilerin üstüde gül çekilgen kiyimler var idi. Ular Haris İbni Ka'b cemaatinin tögüllerini minip kelgen idi. Muhammed İbni Cafer İbni Zübeyir ve sahabelerden ularını körgen kişiler biz ulardan keyin ularga o'xshash bir elchining kelganligini ko'rmadik degan edi. Ularning namozining vaqti kirganda ular payg'ambar alayhissalomning masjidida namoz o'qimoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga ularni mayliga qo'yinglar dedi. Ular sharqqa qarab namoz o'qidi. Ularning ichidan Abu Haris ibn Alqama va Aqib Abdul Masih yoki Sayyid Ayham payg'ambar alayhissalom bilan so'zlashdi. Ularning o'rtasida o'zaro ixtilof mavjud bo'lsa-mu, hammasi podshohning dinidagi xristianlarda edi. Ular İsa aleyhisselam ilahdır, o Allah Taala'nın oğludur, o üç ilahның üçüncüsüdür dedi. Allah Taala ularning buhtan qilgan so'zlaridan pakdir. Boshqa xristianlarning so'zlari ham shunga o'xshashdir. O'zlarining İsa ilahdir degan so'ziga uni o'likni tirildirganligi, tug'ma ko'rni, oq kasalni va boshqa kasallarni saqaytganligi, g'ayb ishlardan xabar berganligi va loydan uchar qushlarning surtini yasab uningga po'lishi bilan jon kirgizib uchirtganligi qatorliq dalillarni qilib keltirdi. Amaliyotda bu ishlarning hammasi Alloh taolaning buyrug'i bilan bo'lgandir. Alloh bu ishlarni kishilarga Isa alayhissalomning payg'ambar ekanligiga alomat qilib berdi. Xristianlar Isa Alloh taolaning o'g'li degan so'ziga uning kishilarga tunish bo'lgan bir dadisining yo'qligi, beshikda turib so'zlaganligi, buningdan burun odam bolalaridan hech kimning bundoq kichik chig'ida so'zlab boqmaganlik to'g'risida qarashlarini dalil qilib keltirdi. Ular uch ilahning uchinchisi degan so'ziga Alloh taolani biz qildik, biz buyurdik, biz yaratdik va biz hukm qildik deb ko'prik talaffuzi bilan keltirgan so'zini dalil qilib keltirdi. Ular agar Alloh bir bo'lgan bo'lsa, men qildim, hukm qildim, men buyurdim va men yaratdim degan bo'ladi. Alloh taolaning ko'plik talaffuzida bayon qilganligi ilahni Alloh, Maryam va Isodan iborat uchdan tarkib topganligining dalilidir dedi. Alloh taolo zolimlar va tanuvchilarning qilgan bo'xton so'zlaridan pok va nihoyat oliy zotdir. Ularning degan bu so'zlari to'g'risida Alloh taolo Qur'onda oyatlarni tushirdi. Ibn Ishaq bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalomga Alloh taoladan xabar va uning bilan ularning oraliqini ayiradigan hukm keldi. Agar elchilar bu hukmni rad qilsa, ular bilan Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga buyurildi. Payg'ambar alayhissalom ularni la'nat etishga chaqirdi. Ondan ular: "Ey Muhammad, sen bizga muhlat bersang, biz maslahatlashib olsak, ondan sen bizni da'vat qilgan ishga qanday javob beradiganligimizni sana xabar qilsak" deb qaytishdi. Ondan ular Aqibni yana kirdi. U ularning ichidagi o'tkir fikrli kishi edi. Ular uningga: "Ey Aqib, sen bu ish qanday qaraysan?" dedi. Aqib ularga: "Ey xristianlar guruhi, Allohning nomi bilan qasamki, sizlar shaksiz Muhammadning Alloh tomonidan avatilgan payg'ambar ekanligini bildinglar. U sizlarga Isa alayhissalomning xabarlarini tafsiliy bayon qilib berdi. Bir millat bir payg'ambar bilan la'nat aytsa, shu millatning cho'ng kichik hammasining halok bo'lib ketadiganligini sizlar yaxshi bilasizlar. Agar sizlar uning bilan la'nat aytsanglar, o sizlarning tubdan yo'qolganinglardir. Agar sizlar o'z dininglarda qilib, o'z da'voyinglarda yana Isa alayhissalom to'g'risida demoqchi bo'lganinglarni davrishni xohlasanglar, sizlar Muhammad alayhissalom bilan xo'shishib, o'zinglarning shahranglarga qaytib ketinglar dedi. Ondan ular payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib: "Ey Muhammad, biz sen bilan la'nat aytishmaslikni, seni diningda qo'yishimizni va bizning o'z dinimizda qilaverishimizni to'g'ri ko'rdik. Lekin biz mol-mulkimizni to'g'risida ixtiloflashib qolganda bizning oraliqimizda hukm qilgan. Sen sahobalarning ichidan o'zing rozi bo'lgan birini biz bilan birga avatgin. Haqiqatan biz sizlardan rozidirmiz" dedi. İmam Buxoriy Huzayfa radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Najranning ikki hamrohi Aqib bilan Sayyid payg'ambar alayhissalom bilan la'nat aytishmoqchi bo'lib, uning qishig'iga keldi. U ikkisining biri biriga: "Sen unda qilma, ya'ni la'nat aytishma. Allohning nomi bilan qasamki, u payg'ambar bo'lib qolsa, biz uning bilan la'nat aytishib qo'ysak, biz va bizning avlodlarimiz hargiz najot topa olmaymiz" dedi.
Şunun bilan o ikkisi Peygamber aleyhisselamga biz sana bizden sorgan narsani bereyli. Sen işençlik bir kişini biz bilen əvətgən dedi. Peygamber aleyhisselam cezmen sizler bilen hakiki işençlik bir kişini əvətimen dedi. Andın Peygamber aleyhisselam sahabelerine onu kütüşüp durdu. Peygamber aleyhisselam Ebu Ubeyde İbni Cerrah ornunda tur dedi. O ornunda turganda Peygamber aleyhisselam şu ümmet işitki işençlik kişiye dedi. İmam Buxari Enes radıyallahu anhudan Peygamber aleyhisselam'a mundaq deganligini rivayet qiladi. Her bir ümmetin içinde işençlik bir kişi buludu. Bu ümmetin işençlik kişisi Ebu Ubeyde İbni Cerrah'dır. İmam Ahmed İbni Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet qiladi. Abu Cehil Allah onu yaxşılıqdan yirak qilsin. Eğer men Muhammed'nin Kabe'nin qishda namoz o'qig'ini ko'rsam, onun gədini deseymen dedi. Peygamber aleyhisselam eğer şunda qilgan bo'lsa, farzlar sheksiz uni ko'z oldimda tutadi dedi. Eğer Yahudiler ölümni arzu qilgan bo'lsa, ular sheksiz o'lgan va do'zaxdagi o'rinlarini ko'rgan bo'ladi. Eğer Peygamber aleyhisselam bilan la'nat etishmoqchi bo'lib chiqqan kishilar uylariga qaytsa, mol mulk va balchaqlarni topolmaydi. Ya'ni ularning hammasi halok bo'lib ketadi. Shubhisizki bu albatta rost qisidir. Ya'ni ey Muhammad, biz İsa aleyhisselam to'g'risida so'zlab bergan ishlar buyuk bir haqiqatdir. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular iymondan yuz o'rsa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Yani bir kişi haqdan yenib nahaqni qabul qilsa, o haqiqiy buzg'unchi bo'ladi. Alloh taolo uni bilib turg'uchidir. Allah uningga bat yiqqanda jazo berguchidir. Alloh taolo hech qanday narsa sen uningda qechib qutulmaydigan qudratli bir zotdir. Biz uni, ya'ni hamma ayb nuqsonlardan pok deb bilamiz va uning hamd sana aytamiz. Biz uning azobining yetib kelishidan uning bilan panoh tilaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtaq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylar degan. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasaralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Sura Al-Imron 64-oyat to'g'risida. Allah Taolani bir deb bilish aqidasining hamma ummatga o'rtaq ekanligi to'g'risida. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtaq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylik degan. Bu chaqiriq Yahudi, Xristian va ular bilan bir sabta bo'lgan kishilardan iborat ahli kitoblarga o'rtaqdir. Bu ham butun payg'ambarlarning umumyuzlik ilib borgan birdek chaqiriqdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Biz Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan her bir ümmetke Allah'a ibadet kılanlar şeytandan, yani şeytanga, butlarga, kahinlarga o'xshash her qandaq ma'budga ibadet qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Allah'ni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtaq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylik. İbn Jurayj bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Allah Taolaning dargohida gunoh bo'lgan ishlarda ba'zimizga bo'ysunishdek bir-birimizni iloh qilib olmaylik. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasaralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ya'ni ular bu da'vatdan yuz o'rsa, sizlar o'zlaringlarning Allah yo'l qo'yib bergan islom dinida ekanliklaringlarga ularni guvohchi qilib qo'yinglar. Payg'ambar alayhissalomning Iraqliga avatgan xati mundaq deb yozilgan: Nihoyat shafqatlik mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Allohning payg'ambar Muhammaddan Romning kattasi Iraqliga, to'g'ri yo'lga ergashgan kishilarga Alloh taolaning salomi bo'lsin. Maqsad musulmon bo'lgin, salomat qolsin. Musulmon bo'lgin, Allah sening ajringni qo'shlab berdi.
Agar yuzaversang, sening hukmronliging ostidagi barliq kishilarning gunohimi sana yuklandi, deb xatga bu oyatni yozdi. Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani shirik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylik degan. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey yahudiylar va nasoralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Muhammad ibn Ishaq va boshqalar bu suraning 5-dan boshlab 80 oyati kelganicha Najran qabilasining elchilari to'g'risida tushdi deydi. Zuhri Najran qabilasidagilar birinchi bo'lib jizya to'lagan kishilardir dedi. Jizya to'lashga buyurgan oyatning Makka fath bo'lgandan keyin tushganligida hech qanday ixtilof yo'q. Undaq bo'lsa payg'ambar alayhissalomning Makka fath bo'lishdan burun Herakliga yozgan xatida bu oyatni yozish bilan Muhammad ibn Ishaq va Zuhriylar degan so'zning oraliqini qandoq birlashtirish kerak? Uning javobi shuki, Najran qabilasining elchilarining kelishi Hudaybiya kelishimidan burun bo'lgan. Ularning bergan narsa jizya yo'sinda emas, balki bir narsa berish sharti bilan la'nat aytmaslikka kelishgan kelishim yo'sinida bo'lgandir. Ondan jizya berishga buyurib tushgan oyat shu kelishimga uyg'un tushgandir. Xuddi u olgan o'ljidan 5dan 1ni islom davlat xazinasiga va 5dan 4 qismini o'lja olgan jangchiga berishni, Badri urushidan burun kuzatish uchun avatilgan bir qatimliq qo'shinda Abdullah ibn Jahshining qilganidek shundaqla o'ljini ulashtirish oyatining Badri urushida mushu ahvolga uyg'un holda tushganligiga o'xshashdir. Yoki Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning Herakliga avatgan xatida yozgan bu oyatning mazmunini bu oyat tushishdan burun yozishga buyurgan bo'lishi mumkin. Bu ahvol xuddi Qur'on Umarning bir necha turlik masalalar, ya'ni payg'ambar alayhissalomning ayollarining hijoblanishi, Badri urushidagi asirga tushgan kofirlarni o'ldirib o'tish, munofiqlarning namozini o'qimaslik, Ibrohim alayhissalomning turgan o'rnida 2 rakat namoz o'qish va payg'ambar alayhissalomning ayollariga berilgan ogohlantirishi qatorliq ishlarda o'ylaganlarining va deganlarining keyin Qur'onda nozil bo'lgan oyatlarga uyg'un bo'lib qolganiga o'xshashdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, nima uchun Ibrohim to'g'risida munozirlasizlar? İbrahimni o'zinglarning dinda deb gumon qilasizlar. Halbuki Tavrat bilan Injil Ibrohimdan keyin nozil bo'ldi. So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar? Ey yahudiylar va nasoralar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, bildigan narsanglar Isa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar Ibrohim va uning dini ustida nemishqa munozirlasizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudiymi emas, Nasarami emas, lekin to'g'ri dinga e'tiqod qiluvchi, Alloh bo'ysunguchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir. Sura Al-Imron 65, 66, 67, 68 oyat to'g'risida. Yahudi va xristianlarning Ibrohim alayhissalomning dini to'g'risida munozirlashganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Yahudi va xristianlarning Ibrohim alayhissalom to'g'risida munozirlashganligini va u ikkisining Ibrohim alayhissalomni o'zlarining dinda deb da'vo qilganligini ayblaydi. Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Najran qabilasining xristianlari bilan yahudilarning olimlari payg'ambar alayhissalomning yana to'plashib datalash qilishib qoldi. Yahudilarning olimlari Ibrohim Yahudi dinida edi dedi. Xristianlar Ibrohim xristian dinida edi dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, nima uchun Ibrohim to'g'risida munozirlasizlar? Ibrohimni o'zinglarning dinda deb gumon qilsizlar. Halbuki Tavrat bilan Injil Ibrohimdan keyin nozil bo'ldi. Ya'ni ey yahudiylar, Ibrohimning yashagan vaqtida Alloh taolo Tavratni Musoga tushirishdan burun tursa, sizlar nimaga asosan uni Yahudi dinida deb da'vo qilsizlar? Ey xristianlar, xristian dinining paydo bo'lishi undan nurg'un yillardan keyin, ya'ni yaqinda bo'lgan tursa, sizlar qanday qilib uni xristian dinida deb da'vo qilsizlar? So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar.
Ey Yahudiler ve Nasaralar cəmiyyəsi, sizler şundaq kişilərsizlər ki, bildiğən nərsənglər İsa üstüdə münazirləşdіңlər. Əmdi sizler bilməydiğən nərsənglər İbrahim ve onun dini üstüdə nimişqə cidil münazirləşsizlər. Bu ayet bir nərsini yaxşı bilməy turub, o doğrusida cidəlləşkənlərini ayıplaydı. Çünki Yahudi ve Hristiyanlar İbrahim aleyhisselam doğrusida heç nərsini bilməy turub münazirləşdi. Əgər ular özlərigə Peyğəmbər aleyhisselamdan zamanısıca yol qoyub berilgan, özleriga ait bilimlari bar dinlari ustidagi masalalarda munozirlashgan bo'lsa, ular onun uchun yaxshi bo'ladi. Lekin ular o'zlari bilmaydigan narsa ustida munozirlashdi. Sho'ng Alloh taolo ularni aybladi va ularning bilmagan masalalarni, hamma ishlarning haqiqatini bildigan g'aybni va hozirni bilguchi zot Alloh taologa topshirishga buyurdi. Sho'ng Alloh taolo mundaq deydi: "İbrahimning ishidagi haqiqatni Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar" danglar. İbrahim Yahudi emas, Nasara emas va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qiluvchi, Allohga bo'ysunuvchi edi. Ya'ni İbrahim alayhissalomga ergashgan eng haqli kishilar uning diniga ergashgan kishilardir. Bu payg'ambar Muhammad alayhissalom muhojir va ansarlardan iborat uningga iymon keltirgan sahobalari va ulardan keyin iymon etib ularga ergashgan kishilardir. Said ibn Mansur ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sheksiz her bir payg'ambarning payg'ambarlar ichidan yaqin do'stlari bo'ladi. Ularning ichidan mening yaqin do'stim mening bovam va mening Parvardigorimning do'sti İbrahim alayhissalomdir deb ondan İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir degan oyatni o'qidi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdirdi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nima inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning sizlarning kitoblaringlardagi sifatini yo'shirsizlar? Ey ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atiganda iymon etdinglar, kechqurunlikqa yinilanglar. Shunda qilsanglar ular iymondan qaytish mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlariga ishoninglar dedi. Ey Muhammad aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytdi: birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishidan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamlarga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini e'tirof qilib uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi paket bo'ladi. Ey Muhammad aytqinki, fazil karim, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Alloh uni xohlagan kishiga beradi. Allohning fazli kengdir. Alloh hammani bilguchidir. Alloh rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Alloh ulug' fazl egasidir. Sura Al-Imron 69-70, 71, 72, 73, 74 oyat to'g'risida. Yahudilarning musulmonlarga bo'lgan hasadxo'rligi va suiqasdi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudilarning mu'minlarga hasad qilganligidan va ozg'unlikni xohlaydiganligidan xabar berdi. Bu ishlarning yomon oqibatining ular sezmagan holda o'zlariga qaytadiganligini bayon qildi. Alloh taolo ularni ayblab mundaq deydi: Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nima inkor qilasizlar? Ya'ni sizlar u oyatlarning rostligini va haqligini bilasizlar. Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar? Va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning sizlarning kitoblaringlardagi sifatini yo'shirsizlar. Ya'ni sizlar kitoblaringlarda aniq yozilgan va sizlar uni bildigan payg'ambar alayhissalomning sifatlarini yo'shirsizlar. Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atiganda iymon etdinglar, kechqurunlikqa yinilanglar deydi. Bu ya'ni bu Yahudilarning dinida
aciz kishilarni o'zlarining dini bo'lgan islomdan qaytarib ularni Yahudiy diniga kirgizish uchun qilmoqchi bo'lgan suiqasdidir. Bu suiqasd shundan iboratki, ular etiganda iymon etib, musulmonlar bilan birga bomdod namozi o'qishni, shuning bilan nodon kishilarning ularni o'zlarining diniga, musulmonlarning dinidagi kamchiligi va ayblarini qaytarib deyishi uchun kechqurunligida o'zlarining diniga qaytilishini o'zaro maslahatlashadi. Shunga ular mundaq deydi: "Shunda qilsanglar, ular iymondan qaytish mumkin." İbn Abu Najih bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning Muslim mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yahudilar payg'ambar alayhissalom bilan birga bomdod namozini o'qidi. Ular payg'ambar alayhissalomga ergashib namoz o'qib bo'lgandan keyin uningda bir kamchilik borligini kishilarga ko'rsatish uchun hilgarlik qilib kechqurunda kofir bo'ldi. Faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pakat bo'ladi. Ya'ni Yahudilar mundaq dedi: "Sizlar o'zimizning diniga ergashganlarga sirlarimizni oshkor qilinglar. Sizlar qo'llarimizdagi narsani, ya'ni Tavratdagi payg'ambar alayhissalomning sifatlarini musulmonlarga oshkor qilmanglar. Agar sizlar uni ularga oshkor qilsanglar, ular o'z xabarlarini o'qib olib, uning bilan sizlarga qarshi pakat keltirdi." Muhammad aytganki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning erkididir. Ya'ni Yahudilar, sizlar qo'llaringlarda bor bo'lgan kitoblaringlardagi ilgirki payg'ambarlardan xabar qilgan Muhammad alayhissalomning sifatlarini yoshirsanglarmi, mu'minlarning dillarini o'zining bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomga tushirgan ma'nosi ochiq oyatlar, keskin paketlar va ochiq hujjatlarga to'liq ishonishga boshlashga Alloh yetarlikdir. Yahudilar bir-biriga aytadi: "Sizga sizlarga berilgan o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munoziralashishdan, ya'ni munoziralashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar, dininglar bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar." Ya'ni Yahudilar mundaq deydi: "Sizlar o'zingizlarning kitoblaringlardagi Muhammad alayhissalomning munosabatlik bilimini musulmonlarga oshkor qilmanglar. Agar oshkor qilsanglar, ular sizlardan uni bilib oladi-da, sizlar bilan bilimda barobar bo'ladi. Ular u xabarlarga bizlardan begroq ishindi yoki ular uni sizlarning qarshinglarga paket qildi. Ondan dunyo va oxiratda sizlarning qarshinglarga paketlar hozirlandi. Ey Muhammad aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Ya'ni hamma ishlar Alloh taolaning xohlaganicha bo'ladi. U xohlagan kishiga bir narsa berdi, xohlagan kishiga bermaydi. U xohlagan kishiga iymon va bilim berdi. Xohlagan kishini ozdirib uning ko'zini ko'rmas qildi va dillarini pechatlaydi. Ya'ni ma'naviy jihatdan ko'r qildi. Uning dilini va quloqlarini pechatlab, ko'zlarini haqiqatdan ko'rmasligi uchun pardalaydi. Allah Taala bu ishlarni qilishida to'liq paketi va cho'ng hikmati bordir. Allohning fazli kengdir. Allah hamman bilguchidir. Allah rahmatini o'z xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ya'ni ey mu'minlar, Allah sizlarning payg'ambaringlar Muhammad alayhissalomni boshqa payg'ambarlardan hurmatli qilish bilan sifatlab, tugatkusiz aloyidliklarga ega qildi va hamma tarafdan mukammal bo'lgan dinni boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sen uni qaytarib berdi. Ulardan yana ba'zi kishilar borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmoqcha, ya'ni qayta söylemoqcha, uni sen qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib, Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindagilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allohni do'st tutgan kishilardir. Chunki Alloh taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Sura Al-Imron 75-76 oyat to'g'risida. Yahudilarning ishonchsizligi to'g'risida.
Allah Taala Yahudilarning ichidami xoinlarning borligini xabar berib ve müminlerinin onlarga aldınıp ketmesi için onları agahlandırıp mundaq deydi. Bazı kişiler barki onunda köp amanet koysanmı sana onu qaytırıp berdi. Eğer onundan azraq bolsa elbette onu sana qaytırıp berdi. Ular diyen bazı kişiler barki onunda bir dinar amanet koysanmı onun beşide turmakça yani qayt söylemekçe onu sana qaytırıp bermeydi. Yani eğer ular bir dinar pul üstüde yuqurqiday qilsa bir dinardan ko'proq pullarni sana albatta qaytırıp bermeydi. Bu shuning uchunki ular o'minlarning meliga xiyonat qilsak bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ya'ni Yahudiylarning kishilarning haqqiga xiyonat qilishining sababi ularning bizning dinimizda bo'lmagan kishilarning mollarini yeb olsak hech qanday gunoh bo'lmaydi. Cheksiz Alloh bizga ularning mollarini halol qilib berdi deb fatvo berishdi. Ular bilib turib Alloh nomida yolg'on to'qiydi. Ya'ni cheksiz ular bu so'zni va buxtanni o'zlari to'qib chiqdi. Alloh taolo ularga kishilarning mollarini o'rinsiz yevilishni harom qildi. Haqiqatan Yahudiylar buxtan choplovchi kishilardir. Abdurazzoq Sa'a ibn Yazid rivoyat qiladi. Bir kishi Ibn Abbos roziyallohu anhudan biz janglarda musulmonlarga jizya to'lab yashaydigan ahli kitoblarning to'xu va qo'ylarini tutib olamiz. Bunda qilishimiz to'g'rimi deb so'radi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma o kişiden Abbas radhiyallohu anhuma sizlarning bu so'zinglarning ahli kitoblarning umminlarning melaga xiyonat qilsak bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas degan so'zga o'xshashdir. Agar musulmonlarga jizya to'lab yashaydigan ahli kitob jizya bersa sizlarga ularning mollaridan hech narsa o'zi rozi bo'lib bermoqcha halol bo'lmaydi dedi. Undaq emas, ya'ni ular boshqa dindagilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlangan Alloh do'st tutgan kishilardir. Ya'ni shundoq Alloh taolo ilgari payg'ambarlardan Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib avatilgan vaqtda uningga ishonish to'g'riliq ulardan ahdi olgandek sizlardan ahdi olgan edi. Ahli kitob sizlarning narsalardan saqlangan va uning oxirgi payg'ambari ilib kelgan shariatiga ergashgan kishini Alloh do'st tutadi. Chunki Alloh taqvodorlarni haqiqatan do'st tutquchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga bergan ahdini va qasablarini ozg'ina bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 77-oyat. Ahdiga xiloflik qiluvchilarga oxiratda hech qanday nasibi yo'q ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: Muhammad alayhissalomga ergashishga, uning sifatlarini kishilarga bayon qilib berishga va uning ishini kishilarga tushuntirishga ahd bergan kishilarning ichida ahdisini va yolg'on qasamlarini ozg'in pulga tegishgan kishilar bor. Oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Ya'ni u kishilar uchun oxiratda hech qanday nasibi yo'q. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh ularga mehribonlik so'z bilan so'zlamaydi va rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ya'ni Alloh ularni gunohlaridan poklamaydi. Aksicha ularni do'zaxga tashlashga buyuradi. Ular qattiq azobga qoladi. Bu oyatga munosabatli ko'plagan hadislar bor. Tövəndə o hadislarning ba'zilarini bayon qilamiz. Birinchi hadis. İmam Ahmad Abu Zar raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni Alloh taolo so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Men Allohning payg'ambari, o ziyon tortquchilar kimlar deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yuqoridagi so'zni 3 qitim takrorlab mundaq dedi: Ular takabburlik yusidan ishtonning o'shig'idan oshirib, uzun kiygan kishi, o'zining sotmoqchi bo'lgan milni yolg'on qasam bilan danglagan kishi va minnatxo'rlik qilgan kishidir. Ikkinchi hadis. İmam Ahmad Adi ibn Umayr Kindining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kindilik Imrul Qays ibn Abis degan bir kishi
Haziramlik bir kishi bilan bir partiya zimin to'g'riliq payg'ambar alayhissalomning qishida davolashib qoldi. Payg'ambar alayhissalom ziminni Haziramlik kishiga isbot ko'rsatish sharti bilan hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Lekin u isbot keltirilmadi. Ondan qasam ichish sharti bilan Imrul Qaysga hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Haziramlik kishi: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen uning ziminni qasam qilish sharti bilan hukm qilib bersang, Ka'baning Parvardigorining nomi bilan qasamki, ziminim uningga ketib qoladi" dedi. Ya'ni u yolg'on qasam ichib bo'lsin, ziminini ilib oladi demoqchi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi birisining mol-mulkini ilib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolo ochiqlangan holatda uchrashidi dedi. Hadisni rivoyat qilgan kishilarning biri bo'lgan Rija degan kishi payg'ambar alayhissalom Allohga bergan ahdini va qasamlarni ozgina bedelga tegishadigan, oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibaga erisholmaydi degan oyatni o'qidi dedi. Ondan Imrul Qays: "Ey Allohning payg'ambari, ziminni o'tinib bergan kishiga qanday hukm bor?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Jannat bor" dedi. U: "Sen menga guvoh bo'lgin, o ziminni hammasini uning o'tinib berdim" dedi. 3-hadis. Imom Ahmad Abdullohdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi bir musulmonning mol-mulkini elib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolaning uningga ochiqlangan holda uchrashidi. Ondan Ash'as: "Allohning nomi bilan qasam qilaman, bu menda yuz bergan ish edi. Men bilan bir yahudiyning oraliqida bir zimin bor edi. U yahudiy ziminga xiyonat qildi. Men uni payg'ambar alayhissalomning qishiga elib bordim. Payg'ambar alayhissalom mendan: 'Sening pokiting bormi?' deb so'radi. Men 'Yo'q' deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom yahudiyga qasam ichgan dedi. Shuning bilan men 'Yo'q' deb javob berdim. Shuning bilan men: 'Ey Allohning payg'ambari, undaqda u qasam ichsa mening mol-mulkim uningga ketib qoladi' dedim. Onda Alloh taolo Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'in bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibaga erisholmaydi degan oyatni nozil qildi dedi. 4-hadis. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo qiyomat kuni so'zlamaydigan, qarmaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Ular musofirga o'zidagi ortiq suvni bermagan kishi, namoz asrdan keyin yolg'on qasam ichib bir narsa sotgan kishi, xalifaga dunyolik uchun bay'at qilgan kishi. Agar xalifa uningga dunyoni bersa, uningga vafo qiladi. Agar u dunyoni bermasa, uningga vafo qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan, ya'ni yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini egri-bugri qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Albuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Sura Al-Imron 78-oyat to'g'risida. Yahudiylar tillarini egri-bugri qilib Alloh taolaning so'zlarini o'zgartirib etganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda yahudiylarning ishidan ularga Alloh taolaning la'natlari bo'lsin. Bir turkumlari Tavratning so'zlarini o'zgartirib etdi va Alloh taolaning so'zlarini haqiqiy ma'nosidan burutdi deb xabar berdi. Bularning undaq qilishi nodon kishilarni Alloh taolaning kitobida shundoq o'zgartishlar bor deb o'ylagan keltirish uchundir. Ular bu qiliqni Alloh taologa do'ngaydi. Bu ularning Alloh taologa qilgan bir bo'htonidir. Ular ham o'zlarining bo'hton choplaganligini biladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Ulardan, ya'ni yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugri qilib o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Sha'bi, Hasan, Qatoda va Rabi ibn Anas qatorliqlar ular kitobni o'zgartirdi degan bo'ladi dedi. Shuningdek, Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sheksiz ular Alloh taolaning kitobini o'zgartirdi va uningga bir narsa qo'shib qo'ydi. Alloh taolaning mahluqotlarining ishidan Alloh taolaning kitobining bir toz so'zini o'zgartiradigan hech qanday kishi yo'q. Lekin yahudiylar uni o'zgartirib, asli ma'nosida bo'lmagan ma'nolarni qo'shib qo'ydi. Rahib ibn Munabbah mundaq deydi:
Shaksizki Tavrat bilan Injil Alloh taolo tushirgan peti saqlanib, u ikkisidan bir harfmi o'zgartirilib ketmagandir. Lekin ahli kitoblar o'zgartish uningga asli ma'nisidan boshqa ma'ni berish va o'zlari yozgan kitoblarga tayinish bilan ezib ketadi. Uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Halbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ya'ni Alloh taolaning kitoblari o'zgartirishdan saqlanguchidir. Agar vahib Alloh taolaning kitoblari salomat saqlanguchidir degan so'zida ahli kitoblarning qo'llaridagi kitoblarni ko'zda tutsa, u kitoblarda o'zgartirish, almashtirish, qo'shib qo'yish, ba'zi yerlarni kamaytirishning bo'lganligida shak yo'q. Bularni arabchaga tarjima qilishdimi ko'plagan xatoliklar, nurg'unlagan qo'shish va elitishlar bo'lgandir. Bu tarjima Tavrat yoki Injilning o'zi bo'lmasdan, balki uning arabcha tushuntirilishidir. Ahli kitoblarning ko'pinchisining yoki hammasining tushunchasi to'g'ri emasdir. Ammo vahibning Alloh taolaning kitoblari sog'-salomat saqlanguchidir degan so'zida Alloh taolaning dargohidagi Alloh taolaning kitoblarini ko'zda tutgan bo'lsa, ular vahib degankidek uningda hech qanday o'zgartirilmay salomat saqlanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah biror insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib menga banda bo'linglar deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilgan bo'lmaydi. Va lekin u kitoblarni o'rgatganliklar, o'qiganliklar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarini, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambarlar sizlarni kufrga buyurumdi. Sura Al-Imron 79-80 oyat to'g'risida. Payg'ambarning kishilarni o'ziga yoki Alloh taoladan boshqa birisiga ibodat qilishga da'vat qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kitob, hikmat va payg'ambarlik bergan payg'ambarning kishilarga Alloh bilan birga menga ibodat qilinglar deyishi loyiq emasdir. Undaq ekan, payg'ambar emas Yahudi va xristianlarning olimlariga va sufi ishonlariga, ozg'un mashayiqlariga o'xshash nodon kishilarning boshqa kishilarga o'z so'zini deyishi albatta loyiq emas. Alloh taolo shunday qilgan. Yahudi va xristianlarni bu qilmishlari uchun qattiq aybladi. Payg'ambarlar va ularga ergashgan haqiqiy olimlar bularning sirtidadir. Chunki olimlar kishilarni bir narsaga buyursa, Alloh buyurgan va payg'ambarga yetkazgan narsaga buyuradi. Olimlar kishilarni biror narsadan to'ssa, Alloh va payg'ambarlar to'sgan narsadan to'sadi. Payg'ambarlar Alloh taolaning rahmati va salomi ularga bo'lsin. O'zlarining ustidagi ulug' vazifani yetkazish uchun kelgan Alloh va uning maxluqotlarining oraliqidagi elchilardir. Ular o'zlarining vazifasini to'liq ado qiladi, kishilarga nasihat qiladi va ularga haqiqatni yetkazadi. Va lekin u kitobni o'rgatganliklar, o'qiganliklar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Ya'ni lekin payg'ambar kishilarga tarbiyachi va islohchi bo'linglar deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Abu Razin va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi. Sizlar hikmatli ish qilguvchi, eg'ir besiq olim bo'linglar deganlikdir. Alloh taolaning kitobni o'rgatganliklar, o'qiganliklar uchun Rabbani bo'linglar deydi degan oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundaq deydi. Qur'onni o'rgangan kishining uning Qur'onning ichidagi hukmlarini bilishi lozimdir. Kitobni o'rgatganinglar, o'qiganliklar uchun, ya'ni sizlar Qur'onning oyatlarini yod olganliklar bilan deganlikdir. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambar sizlarni Allohdan boshqa birasiga, mayli u payg'ambar bo'lsin yoki Alloh taologa yaqin farishta bo'lsin, ibodat qilishga buyurmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambarlar sizlarni kufrga buyurumdi. Ya'ni payg'ambar unda qilmaydi. Chunki Allohdan boshqa birisiga ibodat qilishga chaqirgan kishi shaksiz kufrlikqa chaqirgan bo'ladi. Shaksiz payg'ambarlar sherik yo'q bir Alloh taologa iymon etishga va ibodatni uningga qilishga buyuradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq iloh yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi.
Senden burun biz əvvəlkən peyğəmbərlərimizni sorub baxın ki, mehriban Allah'tan başqa ibadet qılınğan ilahlarını belgilədikmi? Peyğəmbərlərin içində Allah'tan qeyriga ibadet qilishqa dəvət qılğan barmı? Sura Zuhruf 45. ayet. Allah haqiqatan farishtalardan xabar berib mundaq deydi. Ulardan kimki men Allah'tan başqa ilahman deydi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zalimlarni shundaq jazolaymiz. Sura Anbiya 29. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a bergen ahdini ve qasablarini azg'ina bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 77-oyat. Ahdiga xilof qiluvchilarga oxiratda hech qanday nasibi yo'q ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mundaq deydi. Muhammad alayhissalomga ergashishga, uning sifatlarini kishilarga bayon qilib berishga va uning ishini kishilarga tushuntirishga ahd bergan kishilarning ichida ahdisini va yolg'on qasamlarini ozg'in pulga tegishgan kishilar bor. Oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Ya'ni u kishilar uchun oxiratda hech qanday nasibi yo'q. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh ularga mehribonlik so'z bilan so'zlamaydi va rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ya'ni Alloh ularni gunohlaridan poklamaydi. Aksicha ularni do'zaxga tashlashga buyuradi. Ular qattiq azobga qoladi. Bu oyatga munosabatli ko'plagan hadislar bor. Tövəndə o hadislarning ba'zilarini bayon qilamiz. Birinchi hadis. İmam Ahmad Abu Zar raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni Alloh taolo so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Men Allohning payg'ambari, o ziyon tortquchilar kimlar deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yuqoridagi so'zni 3 qitim takrorlab mundaq dedi. Ular takabburlik yusidan ishtonning o'shig'idan oshirib, uzun kiygan kishi, o'zining sotmoqchi bo'lgan milni yolg'on qasam bilan danglagan kishi va minnatxo'rlik qilgan kishidir. Ikkinchi hadis. İmam Ahmad Adi ibn Umayr Kindining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kindilik Imrul Qays ibn Abis degan bir kishi Hazramlik bir kishi bilan bir partiya zimin to'g'riliq payg'ambar alayhissalomning qishida davolashib qoldi. Payg'ambar alayhissalom ziminni Hazramlik kishiga isbot ko'rsatish sharti bilan hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Lekin u isbot keltirilmadi. Ondan qasam ichish sharti bilan Imrul Qaysga hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Hazramlik kishi: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen uning ziminni qasam qilish sharti bilan hukm qilib bersang, Ka'baning Parvardigorining nomi bilan qasamki, ziminim uningga ketib qoladi" dedi. Ya'ni u yolg'on qasam ichib bo'lsam, ziminimni ilib oladi demoqchi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi birsining mol-mulkini ilib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolo ochiqlangan holatda uchrashidi dedi. Hadisni rivoyat qilgan kishilarning biri bo'lgan Rija degan kishi payg'ambar alayhissalom Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ina bedelga tegishadigan, oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi degan oyatni o'qidi dedi. Ondan Imrul Qays: "Ey Allohning payg'ambari, ziminni o'tinib bergan kishiga qanday hukm bor?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Jannat bor" dedi. U: "Sen menga guvoh bo'lgin, o ziminni hammasini uning o'tinib berdim" dedi. Uchinchi hadis. İmam Ahmad Abdullahdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi bir musulmonning mol-mulkini elib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolaning uningga ochiqlangan holda uchrashidi. Ondan Ash'as: "Allohning nomi bilan qasam qilaman, bu menda yuz bergan ish edi. Men bilan bir yahudiyning oraliqida bir zimin bor edi. U Yahudi ziminga xiyonat qildi. Men uni payg'ambar alayhissalomning qishiga elib bordim. Payg'ambar alayhissalom mendan: "Sening pokiting bormi?" deb so'radi. Men yo'q deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom Yahudiyga qasam ichgan dedi. Shuning bilan men yo'q deb javob berdim. Shuning bilan men: "Ey Allohning payg'ambari, undaqda u qasam ichsa, mening mol-mulkim uningga ketib qoladi" dedim. Unda
Allah'a bergen ahdini ve qasamlarini ozg'in bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibaga erisholmaydi degan oyatni nozil qildi dedi. 4-hadis. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala qiyomat kuni so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Ular musofirga o'zidagi ortiq suvni bermagan kishi, namoz asrdan keyin yolg'on qasam ichib bir narsa sotgan kishi, xalifaga dunyolik uchun bay'at qilgan kishi. Agar xalifa uningga dunyoni bersa, uningga vafo qiladi. Agar u dunyoni bermasa, uningga vafo qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan ya'ni Yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini egir bugri qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Albuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Sura Al-Imron 78-oyat to'g'risida. Yahudiylar tillarini egir bugri qilib Alloh taolaning so'zlarini o'zgartirib etganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudiylarning ishidan ularga Alloh taolaning la'natlari bo'lsin. Bir turkumlari Tavratning so'zlarini o'zgartirdi va Alloh taolaning so'zlarini haqiqiy ma'nosidan burutdi deb xabar berdi. Bularning unda qilishi nadan kishilarni Alloh taolaning kitobida shunday o'zgartishlar bor deb o'ylagan keltirish uchundir. Ular bu qiliqni Alloh taologa döngeydi. Bu ularning Alloh taologa qilgan bir bo'xtonidir. Ular ham o'zlarining bo'xton choplaganligini biladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Ulardan ya'ni Yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir bugri qilib o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Sha'bi, Hasan, Qatoda va Rabi ibn Anas qatorliqlar ular kitobni o'zgartirdi degan bo'ladi dedi. Shuningdek, Imom Buxoriy mo Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sheksiz ular Alloh taolaning kitobini o'zgartirdi va uningga bir narsa qo'shib qo'ydi. Alloh taolaning mahluqotlarining ishidan Alloh taolaning kitobining bir toz so'zini o'zgartiradigan hech qanday kishi yo'q. Lekin Yahudiylar uni o'zgartirib, asli ma'nosida bo'lmagan ma'nolarni qo'shib qo'ydi. Vahib ibn Munabbah mundaq deydi. Shaksizki Tavrat bilan Injil Alloh taolo tushirgan piti saqlanib, u ikkisidan bir harfmi o'zgartirilib ketmagandir. Lekin ahli kitoblar o'zgartirish uningga asli ma'nosidan boshqa ma'no berish va o'zlari yozgan kitoblarga tayinish bilan ezib ketadi. Uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Halbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ya'ni Alloh taolaning kitoblari o'zgartirishdan saqlanguchidir. Agar vahib Alloh taolaning kitoblari salomat saqlanguchidir degan so'zida ahli kitoblarning qo'llaridagi kitoblarni ko'zda tutsa, o kitoblarda o'zgartirish, almashtirish, qo'shib qo'yish, ba'zi yerlarni kengaytirishning bo'lganligida shak yo'q. Bularni arabchaga tarjima qilishdimi ko'plagan xatoliklar, nurg'unlagan qo'shish va elitishlar bo'lgandir. Bu tarjima Tavrat yoki Injilning o'zi bo'lmasdan, balki uning arabcha tushuntirilishidir. Ahli kitoblarning ko'pinchisining yoki hammasining tushunchasi to'g'ri emasdir. Ammo vahibning Alloh taolaning kitoblari sog'-salomat saqlanguchidir degan so'zida Alloh taolaning dargohidagi Alloh taolaning kitoblarini ko'zda tutgan bo'lsa, ular vahib degankidek uningda hech qanday o'zgartirilmay salomat saqlanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah biror insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib menga banda bo'linglar deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilgan bo'lmaydi. Va lekin u kitoblarni o'rgatganliklar, o'qiganliklar uchun Rabbaniy bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambarlar sizlarni kufrga buyurumdi. Sura Al-Imron 79-80-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarning
Payg'ambarning kishilarni o'ziga yoki Alloh taolodan boshqa birisiga ibodat qilishga da'vat qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kitob, hikmat va payg'ambarlik bergan payg'ambarning kishilarga Alloh bilan birga menga ibodat qilinglar deyishi loyiq emasdir. Undaq ekan, payg'ambar emas Yahudiy va xristianlarning olimlariga va sufiy ishonlariga, ozg'un mashayiqlariga o'xshash nodon kishilarning boshqa kishilarga o'z so'zini deyishi albatta loyiq emas. Alloh taolo shunday qilgan. Yahudiy va xristianlarni bu qilmishlari uchun qattiq aybladi. Payg'ambarlar va ularga ergashgan haqiqiy olimlar bularning sirtidadir. Chunki olimlar kishilarni bir narsaga buyursa, Alloh buyurgan va payg'ambarga yetkazgan narsaga buyuradi. Olimlar kishilarni biror narsadan to'ssa, Alloh va payg'ambarlar to'sgan narsadan to'sadi. Payg'ambarlar Alloh taolaning rahmati va salimi ularga bo'lsin. O'zlarining ustidagi ulug' vazifani yetkazish uchun kelgan Alloh va uning maxluqotlarining oraliqidagi elchilardir. Ular o'zlarining vazifasini to'liq ado qiladi, kishilarga nasihat qiladi va ularga haqiqatni yetkazadi. Va lekin u kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabboniy bo'linglar deydi. Ya'ni lekin payg'ambar kishilarga tarbiyachi va islohchi bo'linglar deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Abu Razin va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Sizlar hikmatli ish qilguvchi eg'ir besiq olim bo'linglar deganlikdir. Alloh taolaning kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabboniy bo'linglar deydi degan oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundoq deydi. Qur'onni o'rgangan kishining uning Qur'onning ichidagi hukmlarini bilishi lozimdir. Kitobni o'rgatganinglar, o'qiganliginglar uchun, ya'ni sizlar Qur'onning oyatlarini yod olganliginglar bilan deganlikdir. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambar sizlarni Allohdan boshqa birasiga, mayli u payg'ambar bo'lsin yoki Alloh taologa yaqin farishta bo'lsin, ibodat qilishga buyurmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurindi. Ya'ni payg'ambar unda qilmaydi. Chunki Allohdan boshqa birisiga ibodat qilishga chaqirgan kishi shaksiz kufrlikqa chaqirgan bo'ladi. Shaksiz payg'ambarlar sherik yo'q bir Alloh taologa iymon etishga va ibodatni uningga qilishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq iloh yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizni so'rab boqqanki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgan bormi? Sura Zuhruf 45-oyat. Alloh haqiqatan farishtalardan xabar berib mundoq deydi: "Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz." Sura Anbiya 29-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd ilib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsani, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Alloh bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Alloh o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmi sizlar bilan birga guvoh bo'luvchilardanman dedi. Kimki shuningdan keyin yuz o'rsa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Sura Al-Imron 81-82-oyat to'g'risida. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga ishonishga ahd ilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Adam alayhissalomdan tortib Isa alayhissalomgacha bo'lgan har bir payg'ambarga kitob va hikmat bergan chog'da ular o'zlaridan keyin keladigan payg'ambarga cho'qim ishonishgan va yordam berishgan. U payg'ambarlarning payg'ambarligi va bilim hikmati
o'zidan keyin kelgan payg'ambarga ergashishdan va yordam berishdan to'salg'i bo'lmasligiga ahd olganligidan xabar berib mundoq deydi. O'z vaqtida Alloh payg'ambardan chin ahd ilib sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlarga sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Alloh bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun meni ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ya'ni men sizlarga kitob va hikmat bergan vaqtida ahd olgan edim. Kimki shuningdan keyin yuz o'rsa, ya'ni ahdini buzsa, ya'ni u ahdidan yuz o'rsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talib va Ibn Abbos radhiyallohu anhumlar mundoq deydi. Alloh har bir payg'ambarni payg'ambar qilib avatgan chog'da, agar u payg'ambar hayot vaqtida Alloh Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatsa, u payg'ambardan Muhammad alayhissalomga cho'qim ishonishga va yordam berishga ahd oldi. Shundoqla u payg'ambarlarni Muhammad alayhissalom payg'ambar qilib avatganda hayot bor ummatlarining payg'ambar alayhissalomga iymon etishga va yordam berishga ulardan ahd ilishga buyurdi. Tavus Hasan Basri va Qatada mundoq deydi. Alloh taolo payg'ambarlarning bir-biriga ishonishning lozimligi to'g'risida ulardan ahd oldi. Bu so'z Ali va Ibn Abbos radhiyallohu anhularning yuqorida degan so'zlari bilan zid kelmaydi. Chunki hamma payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalom payg'ambarlarning eng kattasidir. U qaysi zamonda payg'ambar bo'lib kelsa, uningga bo'ysunish albatta vojibdir. U hamma payg'ambarlarning oldida turg'uchidir. Shunga u butun payg'ambarlar Isro kechasi Baytul Muqaddasga yig'ilgan vaqtda ularga imom bo'ldi. Shuningdek, u qiyomat kuni kishilarga shafaat qilguchidir. Bu shafaat boshqa irodali payg'ambarlarni o'zlaridan tortgan payg'ambar alayhissalomning o'ziga xos oliy martabadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Holbuki osmonlardagi va zimindagi ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan, ya'ni Tavratga, Isoga berilgan, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigor tarafidan berilgan, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchilardir. Sura Al-Imron 83, 84, 85 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dargohida boshqasi qabul qilinmaydigan haqiqiy din islom dinidir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Holbuki osmondagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ya'ni osmon va zamindagi maxluqotlarning hammasi bosh ekkan, sheriki yo'q birla Allohga ibodat qilishdan iborat Alloh taolaning dinidan boshqa bir dinga ergashgan kishini Alloh aybladi. Alloh bu din bilan o'zining kitoblarini tushirdi va payg'ambarlarni avatdi. Alloh taolo osmon va zamindagi barliq maxluqotlarning o'ziga bo'ysunadiganligini va bosh egadiganligi to'g'risida mundoq deydi. Osmonlardagi va zamindagi, ya'ni farishtalar
İnsanlar ve cinler ihtiyari ve mecburi hal yosunda Allah'a boysunudu. Sure Ra'd 15. ayetin bir kısmı. Ular Allah yaratgan şeylerinin sahillerine boysungan halda Allah'a secde kılış yüzünden oң solga mail bolup turganlygini körmüdümü? Asmanlardaki ve zemindeki hayvanatlar, perişteler Allah'a secde kılıdı. Ular Allah'a secde kılıştan çoğunçuluk kılıp baş tartmaydı. Ular öz üstündeki Perverdigardan korkudu. Özleriyle boysunganını kılıdı. Sure Nahl 48. ayetten 50. ayetgacha. Mümin Allah Teala'ga çin kalbide ihtiyari halda baş eğiyor. Kafir mi Allah Teala ihtiyarsiz halda baş eğiyor. Çünkü o kafir Allah Teala'nın karşılık görsetkili bulmaydigan büyük gücü astıdır. Vaki Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda Allah Teala'nın eğer sen ulardan osmonlarni ve zaminni kim yaratdi, kunni ve ayni kim bendelerine menfaat uchun bo'ysundirdi deb so'rasang, ular cho'qim Allah deb javob berdi. Ular qandaq va Allohning ibadatidan bosh tortadi. Sura Ankabut 61. ayet. Degan oyatining ma'nosi o'xshashdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Kafirlarning ixtiyorsiz holda bosh egishi Allah Taala Adem neslidan ahd olganda bo'lgandir. Ular qiyomat kuni Allah tarafiga qaytariladi. Ya'ni qiyomat kuni bir odamga uning qilgan amaliga qarab jazo yoki mukofot beriladi. Ey Muhammad, ularga aytmanki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nazil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga va uning avlodlariga nazil qilingan vahiyga, Parvardigor tarafidan berilgan, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allah'a boysunğuzlarımız. Yani müminler Allah Teala'nın bütün peygamberleriga ve hamma kitaplarına ulardan birini ayırıp koymay iman etidi. Kimki İslam dininden gayri dinni tilaydigan, herkes o yani onun dini kabul kılınmaydı. Yani kimki Allah bergen yoldan başka bir yolda mağsa, onun amel ibadeti herkes kabul kılınmaydı. Bu ahirette ziyan tartquchidir. Bu haqda Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Kimki bizning dinimiz yo'q bir ishni qilsa, u ish hargiz qabul qilinmaydi. İmam Ahmad Hasanning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Madinadagi chig'imizda bizga Abu Hurayra radhiyallohu anhu Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qilib bergan edi. Qiyomat kuni hamma amal ibodatlar Allah Taolaning oldida keladi. Namoz kelib, ey Parvardigorim, men namoz deydi. Allah Taala haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan deydi. Sadiqa kelib, ey Parvardigorim, men sadiqa deydi. Allah Taala haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan deydi. Ro'za kelib, ey Parvardigorim, men ro'za deydi. Allah Taala sen haqiqatan yaxshilikning ustidursan deydi. Ondan boshqa amal ibodatlar keladi. Allah Taala ularning hammasiga haqiqatan sizlar yaxshilikning ustidursizlar deydi. Ondan islom dini ey Parvardigorim, sen salomat qilg'uchidursan. Men islomdurman deydi. Allah Taala haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan. Men bugun sizlarning sababing bilan azoblayman va sening sababing bilan azoblayman va sening sababing bilan mukofotlayman deydi. Chunki Allah Taala kitobida kimki islom dinida g'ayri dinni tilaydigan, hergiz u ya'ni uning dini qabul qilmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hergiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Allohning yo'lida nimani sarf qilmanglar, Alloh uni bilib turguchidir. Sura Al-Imron 92-oyat to'g'risida. Yaxshi ko'rgan mol-mulkni sadaqa qilish yaxshilikning qatoridan ekanligi to'g'risida. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Talha Madinadagi ansariylarning ishida mol dunyasi eng ko'p kishi edi. U mol mulklarining ishidan Bayriha degan beg'ini bek yaxshi ko'rdi. U bog' Payg'ambar alayhisalomning masjididan o'dildi edi. Payg'ambar alayhisalom bog'ning ichiga kirib, uning tatliq suvlaridan ichdi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyat tushganda Abu Talha
Ey Allah'ın peygamberi, şəksizki Allah Taala yaxşı görgən nərsələrdən sərf qılmaqca, yəni mallarınlarının yaxşısını sədaqə qılmaqca, hərgiz yaxşılıqqa, yəni cənnətə erişəlməysizlər dedi. Həqiqətən mən mal mülklərimnin içində Beyha degan begimni bək yaxşı görmən. O Allah yolunda sədaqə bolsun. Mən onun savabını Allah'tan ümid qılman. Ey Allah'ın peygamberi, sen onu Allah Taala'nın sana göstərgən boyunca bir tərəf qılğan dedi. Peygamber aleyhisselam pah bu paydalık mal oldu. Bu paydalık mal oldu. Yani Allah Taala'nın dergahında savabı köp mal oldu. Ben senin sözünü anladım. Ben senin onu uruq tuqqanlarına sədaqə qilishini to'g'ri ko'rman dedi. Abu Talha ey Allah'ın peygamberi, ben sen degende qilman dedi. Ondan Abu Talha begini uruq tuqqanlariga va tog'asining bolalariga bo'lib berdi. İmam Muslim ve Nesai rivayet qilgan hadisda mundaq deb keldi. Ömer radhiyallohu anhu ey Allah'ın peygamberi, ben Xaybardagi algan nisibemden yaxshiroq bir malga erisholmadim. Sen o nisibemni qandaq bir taraf qilishimga buyursan dedi. Peygamber aleyhisselam aslisini tutup qilib, onun paydasını Allah Taala'nın yolunda sədaqə qılğan dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Tavrat nazil qilinishdan ilgari İsrail, yani Yaqub aleyhisselam o'ziga harom qilgan yemekliklar, yani to'gining go'shi va suti, boshqa yemekliklarning hammasi İsrail avlodiga halol edi. Ey Muhammed ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shundan keyin, ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. İslam dinidan iborat İbrahimning to'g'ri diniga ergashinglar. O ya'ni İbrahim mushriklardan emas edi. Sura Al-Imron 93, 94, 95 oyat to'g'risida. Yahudilarning Muhammed aleyhisselamdan so'ralgan savollar to'g'risida. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Yahudilar Peygamber aleyhisselamdan yeniga kelib, biz Peygamberden başqasını bilmaydigan bir necha xil xislatlarni sende so'raymiz dedi. Peygamber aleyhisselam sizlar mendan xohlagan narsalarni so'ranglar, lekin men sizlar bildigan bir narsani so'zlab bersam, ya'ni men sizlarning savollaringizga to'g'ri javob bersam, sizlar menga ergishib islomga kirishga, Alloh taolaning ahdisini va Yaqub alayhissalom o'zining bolalaridan olgan va'dini menga beringlar dedi. Ya'ni men sizlarning savollaringizga javob bersam, sizlar menga ergishinglar va ergishishga va'da beringlar dedi. Yahudilar shunday qilaylar dedi. Peygamber aleyhissalom undaq bo'lsa xohlaganlarni so'ranglar dedi. Yahudilar sen bizga 4 xislatda xabar bergan dedi. Yani sen bizga İsrail, yani Yaqub aleyhisselam o'ziga qaysi yemekliklarni harom qilganligini, er kishi bilan ayol kishining spermisining qandoq bo'lganligini, spermadan o'g'il bilan qizning qandoq yaratilganligini va bu savolsiz payg'ambar, yani Muhammed aleyhisselam demakchi qandoq o'ylaydiganligi va farishtalarning qaysini uningga yaqin ekanligi to'g'ri xabar bergan dedi. Peygamber aleyhisselam eğer ular bu işlerini sözlep berse, ularning o'ziga ergishganligiga va'da elib bo'lgandan keyin Yahudilarga Tavratni Musoga tushirgan zot, ya'ni Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar İsrail, ya'ni Yaqub aleyhisselam qattiq kasal bo'lib qilib, kesli uzunlikcha saqaymaganda, agar Alloh uning kesiliga shifolik bersa, buning shukr etish uchun o'zi eng yaxshi ko'radigan ichimlik to'gining sutini va eng yaxshi ko'radigan tamoqqa to'gining go'shini yeyishni o'ziga harom qilib nazar qilganligini bilamsizlar dedi. Yahudilar ey Allohning payg'ambari shundoq bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Tavratni Musoga tushirgan, ibodatga yolg'iz o'ziga loyiq bo'lgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar er kishining spermisining oq rangda quyuq bo'lganligini, ayol kishining spermisining suyuq sariq rangda bo'lganligini, o ikki spermidan qaysi biri bisib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bolaning spermisi eshib ketguchiga o'xshaydiganligini, agar er kishining spermisi ayol kishining spermisidan bisib ketganda, o spermining Alloh taolaning izni bilan o'g'il bo'lganligini, agar ayol kishining spermisi er kishining spermisidan bisib ketsa, o spermining Alloh taolaning izni bilan qiz bo'lganligini bilamsizlar dedi. Yahudilar ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Yahudilarga Tavratni Musoga tushirgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Savodsiz bu payg'ambarning ikki ko'zi uxlasa, uning dilining uxlamaydiganligini bilamsizlar dedi. Ular dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh guvoh bo'lgan dedi.
Yahudilar payg'ambar alayhissalomga farishtalardan kimning sana eng yaqin ekanligi bizga deb bergan, andan biz sana agishimiz yoki agishmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom mening yaqinim Jibrildir. O Alloh taolo avatgan har bir payg'ambarning yaqinidir. Albatta biz sana agishdik dedi. Shu chog'da Alloh taolo mundaq dedi: aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgarigina ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Sura Baqara 97-oyat. İsrail ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemakliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemakliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Yaqub alayhissalom uni o'ziga Tavrat tushishdan burun harom qildi. Bu oyatning buning oldidagi oyatlar bilan bundaq ikki turlik munosabati bor. Uning biri Isroil Yaqub alayhissalom o'zi eng yaxshi ko'radigan narsani o'ziga harom qilib, u narsalarni Alloh yo'lida tark etdi. Qolgan narsalarni harom qilish ularning shariatida durust edi. Bu Alloh taolaning yaxshi ko'rgan narsalardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyatidir. Din keyindir. Yaqub alayhissalomning kesilgan shifoliq bersa, uningga shukr etish ustidan o'zi yaxshi ko'radigan to'g'rining suti va go'shtini o'ziga harom qilganligi bizning shariatimizda yo'l qo'yilgan. Bu bizning shariatimizdagi banda Alloh taolaning yo'lida o'zi yaxshi ko'radigan va uning erishishga tashna bo'lgan narsani sadiq qilishdan iborat hukmga munosibdir. Alloh taolo bandalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan sadiq qilishga buyurib mundaq dedi: Allohni so'yish ustidan xish aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabiylarga, ya'ni pul melidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishga pul mol yordam berish yaxshi amal kirdi. Sura Baqara 177-oyatning bir qismi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Sura Inson 8-oyat. U munosabatning ikkinchisi. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda xristianlarga va ularning Isa alayhissalom to'g'risida xato e'tiqodlariga raddiya berib va ularning yolg'onchiliklarini oshkorlab, Isa alayhissalom va uning onasi to'g'risidagi haqiqatni bayon qilib, Isoni o'zining qudrati va o'zining irodasi bilan qandoq yaratganligini va Bani Isroillarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish uchun uni ularga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab o'tgan edi. Bu yerda Yahudiylarga Alloh ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin raddiya berishga va ularning inkor qilgan hukmining barhaq amaldan qoldirilganligini bayon qilishga boshladi. Alloh taolo ularning kitobi Tavratda mundaq degan: Nuh alayhissalom kemidan tushgan vaqtida Alloh taolo ularga zimindagi o'milaydigan jonliqning hammasini yeyishga ruxsat berdi. Ondan Isroil, ya'ni Yaqub o'ziga to'gining go'shti bilan uning sutini harom qildi. Uning bolalari bu ikki narsani harom deb bilishda Yaqub alayhissalomga agishdi. Tavrat bu narsalarni va undan boshqa narsalarni harom qilib keldi. Alloh taolo Adam alayhissalomga qizlarini o'zining o'g'illariga ilib berishga ruxsat qilgan edi. Bu ruxsat bir zamondan keyin harom qilindi. Bir ayolni yana bir ayoldan ortiq ko'rish Ibrohim alayhissalomning shariatida durust edi. Ibrohim alayhissalom Saradan Hajarni ortiq ko'rgan edi. Bu ish Tavratda Yahudiylarga harom qilindi. Shuningdek, ojiz bir kishining birla vaqt elishi durust edi. Buni Yaqub alayhissalom qilgan edi. Ondan bu Yahudiylarga Tavratda harom qilindi. Buning hammasi ularning qo'ldagi kitobi Tavratda bayon qilingandir. Bu xil ishlar bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatida bo'lgan o'zgarishdir. Shuningdek, Alloh taolo Tavratda harom qilgan ba'zi narsalarni Isa alayhissalomga halol qilib yo'lga qo'yib bergan narsada Isoga agashmaslikda ularning nima haddi bor? Balki ular Isoni yolg'onchiga chiqardi va uningga qarshilik qildi. Shuningdek, Alloh taolo Muhammad alayhissalomni uning bilan birga avatgan to'g'ri din, to'g'ri yo'l va bovisi Ibrohim alayhissalomning diniga ularning erishmaslikka nima haddi bor? Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemakliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemakliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Tavrat tushishdan burun Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan taomdan boshqa hamma taomlarni Bani Isroilga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rasul bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Ya'ni sheksiz Tavrat bilan bizga haqiqatni so'zlaguchidir. Shuningdek, keyin yana ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir.
Yani biz yuqorida bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatining oraliqida o'zgarishning bo'lganligini bayon qilib bo'lgandan keyin kim Alloh taologa yolg'onni choplasa va Alloh taolo yahudiylarga shanba kunligi dam ilishni va davomli Tavratni ching tutishni yo'lga qo'yib berdi. Ularni hujjat va paketlar bilan Alloh tarafiga chaqiradigan boshqa bir payg'ambarni avatmadi deb da'vo qilsa, bu da'voni qiluvchilar zolimlardir. Aytqinki Alloh rost aytdi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo Qur'onda xabar bergan va yo'lga qo'yib bergan narsasida rostchildir degan. İslam dininden ibaret İbrahim'den to'g'ri diniga ergashinglar. O ya'ni İbrahim mushriklardan emas edi. Ya'ni sizlar Alloh taolo Muhammad alayhissalomning tili orqali Qur'onda yo'l qo'yib bergan İslamdan ibaret İbrahim alayhissalomning diniga ergashinglar. Chunki o shak yo'q bir haqiqat. Hech qanday payg'ambar o yo'ldan mukammalroq va ochiqroq to'g'ri bir yo'lni ekelmagandir degan. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning diniga ergashish to'g'risida mundoq deydi. Ey Muhammad, bu müşriklarga aytqinki, Parvardigori meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, batil dinlardan to'g'ri dinga buralgan İbrahimning diniga boshladi. İbrahim müşriklardan emas edi. Sur An'am 161-oyat. Ondan sana batil dinlardan haq dinga buralgıcha, ya'ni haq dinga e'tiqod qilguvchi İbrahimning diniga ergashgan. İbrahim müşriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sur Nahl 123-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Talut askarlari bilan Baytul Muqaddasdan ayrilgan chaqda Alloh sizlarni bir daryo bilan sinaydi. Kimki uningda ichadigan u menga tava emas. Kimki daryo suyini tetimaydi ekan u haqiqatan menga tavadir. Uningda suzliqini bir oz besish uchun ichgan odam buyruqqa xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chaqda dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Talutning tavallaridan Allohga muloqot bo'lishga e'tiqod qilganlar Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamli ko'rsatkichlar bilan billadir. Sura Baqara 249-oyat to'g'risida. Allah Taala bu ayette İsrail avlodining podshohi Talut o'zlarining askarlari bilan chiqqanligini, askarlarning ichida uningga bo'ysungan kishilardan xabar berdi. Uning askarlari shu kunlarda Suddining bergan ma'lumotiga asosan Talut shu kunlardagi askarlarning soni 80 ming kishi edi dedi. Talut ularga mundoq dedi: Alloh sizlarni bir daryo bilan sinaydi. İbn Abbas va boshqalar mundoq deydi: U daryo Iordaniya bilan Falastinning oraliqidagi daryodir. Kimki uning suyidan ichadigan u menga tava emas. Ya'ni bu yo'lda men bugun hamroh bo'lmasin. Kimki daryo suyini tetimaydigan u haqiqatan menga tavadir. Uningda ussizligini bir oz besish uchun ichgan odam buyruq xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ya'ni uning hech qanday gunoh yo'q. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yig'zini namlash uchun daryoning suyini qo'li bilan ozroq olganlar ussizlikqa qandi. Suvga yig'zini cho'kirib ichganlar ussizlikqa qolmadi. Ibn Jarir Bara Ibn Azibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz mundoq deyishdik: Muhammad alayhissalomning sahobalari Badr urushi bo'lgan kunda 310 necha odam edi. Talut bilan daryoda o'tganlarning soni mo shuning o'xshash ekan. Uning bilan daryodan mu'minlarla o'tib ekan. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chaqda dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Ya'ni Talut bilan daryodan o'tganlar dushmanning sonining ko'pligini ko'rib, ular bilan so'qishishga o'zlarining sonini oz ko'rdi. Ondan Alloh taolaning va'dasining haqligini, yordam Alloh tarafdan kelganligi, hargizmo sonining ko'pligi va urushga ishlatilgan qurollarning xillik bilan bo'lmaydiganligini bildigan olimlar ularni dushmanga qarshi jangga otlanishga rag'batlantirdi. Shunga ular mundoq deydi: Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamli ko'rsatkichlar bilan billadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Jalut va uning askarlari bilan uchrashgan chaqda Parvardigorimiz qalbimizni chidamlilik bilan to'ldirgin, qadamlarimizni urush maydonlarida sabotli qilgin, kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi.
Müminler Allah'ın iradesi bilen kafirlerini mağlup kıldı. Davud Calut'u öldürdü. Allah Davud'a saltanatni, hikmetni, yeni peygamberlikni verdi. Onunla halgan nersini, yeni faydalı ilimlerini bildirdi. Allah insanların ba'sini bilen mudafiə kılıp durmasa, yeni küçlük tacavuzçıga onundan mı küçlük bolgan birisini apriydi kılmasa idi, yeryüzüde elbette pasatqa aylanatdı. Yani haraplıkta yüzlanatdı. Lekin Allah yamanlıkni üstünlükке ega kılmaslık bilen bütün jahan ahliga merhamet kılgıcıdır. Bu Allah'ın ayetleridir ki onu biz sana toğru ravişte okup verimiz. Ey Muhammed sen elbette Allah'ın davetini yetkiş için evetligin peygamberlerinin biriysen. Sure Bakara 250, 251, 252 ayet doğrusuda. Talut'un azgını imanı, küçlük adamları, özlerinin düşmanları bolgan Calut'un köp adamları bilen yüz uçuruşkan çağda mundaq dedi. Perverdigarimiz kalbimizni chidamliq bilan to'ldirgin. Yani sening tarafingdan bizga sabr qilishni tushirsan. Qadamlarimizni urush maydonida sabotlik qilgin. Yani düşmanlar bilan uchrashganda sen bizni qaytishdan va aciz qilishimizdan yiroq qilsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergan dedi. Müminler Allah'ın iradesi bilen kafirlerini mağlup kıldı. Ular Allah Taala'nın onlarga yardım ata kılışı bilen düşmanlarının üstünden galba kıldı. Davud Calut'u öldürdü. Yani İsrailliklerinin kısırlarıydı. Davud Calut'u koldaki salga bilen taş itip öldürdü deyişidi. Talut eğer Davud Calut'u öldürse onunla özünün kızını elip verişini, mal mülkünün yerini bölüp verişini ve özünün işlerine şerik kılışını vaat kılgan idi. O özünün vədisiga vapa qıldı. Ondan Allah Taala Davud aleyhisselam'a peygamberlikni berdi. Padişahlık onun yetkeldi. Şuna Allah mundaq deydi. Allah Davud'a saltanatni berdi. Yani Talut'un padişahlıqını Davud'a berdi. Hikmetni yine peygamberlikni berdi. Yani Şemuil'den keyin peygamberlikni Davud'a berdi. Onunla xalgan narsadan yani paydalıq ilimlerini bildirdi. Yani Allah özünün peygamberge xalgan bilimni xas qıldı. Allah insanların ba'si bilan mudafiə qilib turmasa, ya'ni kuchlik tajovuzchiga uningdan kuchlik bo'lgan birisini abriyda qilmasa edi, yer yuzida albatta fasodga aylanadi, ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Ya'ni Allah Isroil avlodini Talutning urushi va Davudning botirligini ko'rishi bilan qo'g'dimgan bo'lsa, ularning hammasi haqiqatan halok bo'ladi. Şunun o'xshash Allah ba'zi kishilarni ba'zilar bilan qo'g'dimaydigan bo'lsa, dunyo xaroblikqa aylanib ketadi. Allah bu vaqt mundaq deydi. Agar Allah insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatmagan bo'lsa, rahiblarning ibodatxonalari, cherkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Lekin Allah yamanlıqni üstünlükке ega qilmaslik bilan bütün jahan ahliga marhamat qilg'uchidir. Ya'ni ularning ba'sini bilan ba'sini qo'g'diganligi Allohning ularga qilgan ne'mati va rahmatidir. Bu Allohning oyatlaridirki, uni biz sana to'g'ri ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammad, sen albatta Allohning da'vatini yetkazish uchun avatilgan payg'ambarlarning birisin. Ya'ni bu vaqtda Isroil avlodining qo'ldagi kitoblarida yozilgan va ular uni aniq bildigan haqiqatdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ani shular payg'ambarlarning ba'sidan ustun qildik. Allah ularning ba'sini, ya'ni ba'si Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Va ba'sining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darisini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gajillarni, baraz kasalini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril aleyhisselam bilan kuchlantirdik. Agar Allah xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillarni kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zi iymon etdi, ba'zi kafir bo'ldi. Agar Allah xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Allah xohlaganini qildi. Sura Baqara 253-oyat. Ba'zi payg'ambarlarning ba'zidan ortiq qilinganligi to'g'risida Allah ba'zi payg'ambarlarni ba'zidan ortiq qilganligidan xabar berib, bu vaqtda mundaq deydi. Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Davudga zaburni ato qildik.
Sura İsra 55. ayetning bir qismi. Ya'ni yani şu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Ya'ni bular Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomdir. Shuningdek, hadisda rivoyat qilingan asosan Odam alayhissalomdir. Va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Muhammad alayhissalomni Alloh taoloning dargohida payg'ambar alayhissalomni Makkadan Falastindagi Masjid Aqsoga ilib kelganligi to'g'risida vaqalik bayon qilingan hadisda rivoyat qilinib keldi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlardan bir kishi bir Yahudiy bilan tillashib qoldi. Yahudiy qasam ichib, "Yo'q, Musoni olimlarga tanlagan zot bilan qasam qilaman" dedi. Ondan musulmonlar Yahudiyning yuziga bir qacat silibdi. "Ey necis, Musa alayhissalomni Muhammad alayhissalomdan ustun ko'ramsan" dedi. Shuning bilan Yahudiy musulmonning ustidan shikoyat qilib payg'ambar alayhissalomga yana keldi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Sizlar meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar. Kishilar qiyomat kuni hushsizlanib ketadi. Ondan men birinchi bo'lib o'shim kelgan kishi bo'laman. Men Musoni arishning putini ching tutib olgan holatida ko'raman. U mendan burun hushiga keldimi yoki u tur tig'ida hushidan ketganligiga mukofot berilib bu qitim hushidan ketmadimi bilmadim. Meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar." Yana bir rivoyatda mundoq degan: "Sizlar payg'ambarlarning birini biridan ortiq ko'rmanglar. Agar yuqoridagi oyat va hadislarni qandoq birlashtirib tushunishimiz degan savol kelib qolsa, uning javobi tuvandiki: bu yerda bir odam bilan ochiqlashib qolganda payg'ambar alayhissalomni boshqa payg'ambarlardan ortiq deb bilishdan to'sish kerak. Payg'ambarlarni o'zaro farqlantirishi bizning ishimiz emas, balki Allohning ishidir. Biz uni hukmga bo'ysunishimiz va ishonishimiz lozimdir. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tiriltirish, g'ajalarni baraz kasalini saqlashga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Ya'ni Iso alayhissalomning Allohning bandasi va ular avatilgan payg'ambar ekanligi, Isroil avlodiga ilib kelgan shariatning rost ekanligini isbotlaydigan keskin dalil faktlarni Isoga berdik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Ya'ni Alloh uni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdi. Ondan mundoq dedi: "Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Ya'ni bu ishlarning hammasi Allohning putuvishi bilan bo'lgandir. Shuni Alloh mundoq deydi: lekin Alloh xohlaganini qiladi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, so'zi setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchidir. Sura Baqara 254-oyat. Bandalarning Alloh ato qilgan mol-mulkining savobini Parvardigorining dargohida ko'rish uchun Alloh ularni hayotligida mol-mulkini yaxshi yo'llarga kechiktirmay sarf qilaverishga buyurib mundoq deydi: "Ey mu'minlar, so'z setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar." Ya'ni qiyomat kunida bir kishi o'zini qutuldirish uchun yana bir kishini setib ololmaydi. Zamin toshqicha oltin beribmi o'zini azobdan qutqiza olmaydi va uningga bir kishining do'stligimi foyda qilmaydi. Mayli u qandoq bir cho'ng kishining urug' avlodidan bo'lsin, uning nasabi uningga hech qanday foyda ilib kelmaydi. Bu vaqtda Alloh mundoq deydi: "Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi." Sura Mu'minun 101-oyat. Va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan, ya'ni ularga shafaat qilmoqchi bo'lgan kishilarning shafaati foyda qilmaydi. Kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir. Ya'ni shu kuni Alloh taologa kofir holatda uchrashgan kishidan gumroh kishi yo'qdir. Ibn Abu Hatim Ata ibn Dinarning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "O'zlariga zulm qiluvchilar kufroniy ne'mat qiluvchilardir. Ya'ni zolimlar kofir bo'luvchidir demay, kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir" degan. Alloh taologa hamd va sano bo'lsin.
Agar zolim kofir bo'lg'uchidir deyilib qolsa, u chog'da har qanday kichikgina zulm qilgan musulmonmi kofir bo'lib ketadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. U mugdab qolmaydi, uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zamindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning rostisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldingi, ya'ni dunyoda qilgan, keyindagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turdi. Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon va zaminni saqlash uningga ig'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. Sura Baqara 255-oyat. Ayatul Kursining fazilati to'g'risida. Ayatul Kursining fazilati nihoyat cho'ngdir. Hadisda payg'ambar alayhissalomning bu Alloh taoloning kitobidagi eng fazilatli oyat deganligi bayon qilindi. Imom Ahmad Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom uningdan Allohning kitobida qaysi oyat eng fazilatli deb so'radi. U Alloh va uning payg'ambari biladi deb javob berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom u savolni bir necha qatim takrorladi. Ondan Ubay u oyat bo'lsa Ayatul Kursidir deb javob berdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Ey Ubay, sana bilim yor bo'lsin. Mening jinim uning ilkin bo'lgan zotning nomi bilan qasam qilamanki, haqiqatan Ayatul Kursining podshohi, ya'ni Alloh taoloni arishning yonida ulug'lab turadigan bir tili, ikki qalpoqi bor." Imom Ahmad Abu Ayyub radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men o'zimning xurmo ombarimda edim. U ombarga jin kelib xurmidan oldi. Ondan payg'ambar alayhissalomga u jindan shikoyat qilib bordim. Payg'ambar alayhissalom menga sen u jinni ko'rgan vaqtingda Allohning ismi bilan payg'ambar alayhissalomning yoniga borgan degan duoni qilgan dedi. U jin keldi, uningga hiliq duoni o'qib uni tutib oldim. U jin menga bu yerga qaytib kelmayman dedi. Shuning bilan men jinni qo'yib berdim. Ondan men payg'ambar alayhissalomning yoniga keldim. Payg'ambar alayhissalom sening asrang, ya'ni tutib olgan jinni demakchi. Nima qildi dedi. Men uni tutib olgan edim. U menga bu yerga qaytib kelmayman deb ikkinchi qitim degan edi. Men uni qo'yib berdim dedim. Payg'ambar alayhissalom u cho'qim qaytib keladi dedi. U jin qaytib keldi. Men uni 2-3 qitim tutib oldim. Har qitim u jin men bu yerga qaytib kelmayman deydi. Men payg'ambar alayhissalomning yoniga kelsam, sening asrang nima qildi deb so'radi. Men uni tutib olgan edim. U menga men qaytib bu yerga kelmayman dedi deb javob berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom u cho'qim qaytib keldi dedi. Ondan men uni yana qaytib tutib oldim. U meni qo'yib bergan. Men sana bir narsani o'rgatib qo'yay. Agar sen uni o'qisang, sana hech qanday ziyonli narsa yaqin kelolmaydi deb Ayatul Kursini o'rgatib qo'ydi. Ondan men payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib bo'lgan ishdan xabar berdim. Payg'ambar alayhissalom u yolg'onchi turib bu ishda rost so'zlabdi deb javob berdi. Bu qissaga o'xshash yana bir qissani Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom meni Ramazonda yig'ilgan zakotni saqlashga qo'yib qo'ydi. Mening qishimga bir kishi kelib, men saqlayotgan ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib, men seni payg'ambar alayhissalomning yoniga olib boraman dedim. Ondan u menga meni qo'yib etgan, mening bola-chaqalarim bor. Mening u ochliqqa qattiq ehtiyojim bor dedi. Men uni qo'yib etdim. Deganda payg'ambar alayhissalom mendan: "Ey Abu Hurayra, oqshom sening asrang nima qildi?" deb so'radi. Men: "Ey Allohning payg'ambari, u asr o'zining qattiq muhtoj ekanligidan va bola-chaqalarining borligidan shikoyat qilib turib oldi. Meni uning ichim og'rib qo'yib berdim" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Sagak bo'l, u san yolg'on so'zlabdi. U cho'qim yana qaytib keladi" dedi. Ondan men payg'ambar alayhissalomning so'zida uning qaytib kelganligini bilib uni kutib turdim. Payg'ambar alayhissalom degandek u kelib ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib, seni payg'ambar alayhissalomning qashiga olib boraman dedim. U meni qo'yib etgan. Men bu ochliqqa bakmo muhtoj, mening bola-chaqalarim bor. Men endi qaytib kelmayman dedi. Mening uningga ichim og'rib uni qo'yib etdim. Atigina payg'ambar alayhissalom mendan: "Ey Abu Hurayra, oqshom sening asrang nima qildi?" deb so'radi. Men: "Ey Allohning payg'ambari, u muhtoj ekanligidan va bola-chaqalari borligidan shikoyat qilib turib oldi. Uningga ich og'ritib uni qo'yib berdim" deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom: "Sagak bo'l, u san yolg'on so'zlabdi. U jazman qaytib keldi" dedi. Ondan men uni 3-chi qatim kuzatib turdim. Deganda u kelib ochliqdan usishga boshladi. Men uni tutib olib, buning bilan 3 qatim bo'ldi.
Men seni payg'ambar alayhissalom qishiq ilib boraman, sen qaytib kelmayman deb yana kelding dedim. Ondan u meni qo'yib aytgan. Men sana Allah sana uning bilan foyda yetkazadigan bir necha so'zni o'tib qo'yay dedi. Men uningga o so'zlar qaysi dedim. O sen aqshim yotadigan o'rniga borsang, bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir deb oyatul kursini oyog'igacha o'qigan. Sen uni o'qisang Alloh tarafidan bir saqlovchi sana hamroh bo'ladi va tong otqicha shayton yaqin kelolmaydi dedi. Men uni qo'yib etdim. Atigina payg'ambar alayhissalom akşam sening asrang nima qildi deb so'radi. Men Allohning payg'ambari, uning gumon qilishicha u menga Alloh u so'z bilan foyda yetkazadigan bir necha so'zni o'tib qo'ydi. Ondan men uni qo'yib etdim dedim. Payg'ambar alayhissalom u so'zlar qaysi deb so'radi. Men u menga sen yotadigan o'rniga borganda oyatul kursini 5dan boshlab oxirigacha o'qigan. Sen uni o'qisang sen bilan Alloh tarafidan bir saqlovchi birga bo'ladi. Sana tong otqicha shayton yaqin kelolmaydi dedim. Biz sahobalar yaxshilikqa qiziqadigan bo'lgancha uni o'tib qo'ygan so'z uchun uni qo'yib bergan edim. Payg'ambar alayhissalom ogoh bo'l, u yolg'onchi turib bu ishda sana rost so'zlabdi. Abu Hurayra 3 kechadan buyon sen so'zlashayotgan kishining kimligini bilamsan dedi. Ben yo'q dedim. Payg'ambar alayhissalom u shaytondir dedi. Ayatul kursidagi Allohning katta ismi to'g'risida İmam Ahmad Yazid ibn Sakanning qizi Asma radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning bu bir Allohdan boshqa iloh yo'q, Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir va alif lam mim Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, maxluqotni idora qilib turg'uchidir. Sura Al-Imron 1-2 oyatlar degan 2 oyatda Allohning katta ismlari bor deganligini angladim. Ibn Mardavi Abu Umama radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Baqara, Al-Imron va Tahadan iborat 3 suradagi Allohning katta ismlarini tilga ilib duo qilsa, Alloh u duoni ijobat qiladi. Nishon mundaq dedi. Sura Baqaradagi Allohning katta ismi bor. La ilaha illa huval hayyul qayyum. Al-Imrondagi alif lam mim Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Sura Tahadagi va anatil vujuhul lil hayyul qayyum degan oyatdir. Ayatul kursi o'z ichiga oladigan ayrim 10 mazmun to'g'risida. Ayatul kursi o'z ichiga oladigan ayrim 10 mazmun to'g'risida. Birinchi, bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Bu yerda Alloh taolo hammadan maxluqotlarning ibodat qilishiga yolg'iz o'zining loyiq ekanligidan xabar berdi. Ikkinchi, Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. Ya'ni o'lib qolmaydigan mangu tirik, o'zidan boshqa maxluqotlarni ularga rizq berish va saqlash bilan idora qilib turg'uchidir. Hamma narsalar uningga ehtiyojlidir. U ulardan behojatdir. Ularning mavjud bo'lishi uning buyruqsiz bo'lmaydi deganlikdir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Allohning osmon ismini o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Sura Rum 25-oyatning bir qismi. 3. U mugdib qolmaydi, uni uyqu bosmaydi. Ya'ni xatolik, g'aflat va o'z maxluqotlarini unutib kelishdek Alloh taologa loyiq bo'lmaydigan ishlar Alloh taoloda yuz bermaydi. U har bir jonliq qilgan ishni bilib, har bir ishga guvoh bo'lib turg'uchidir. Uningdan hech qanday narsa yoshirin bo'lmaydi. Hatto uningdan mugdash va uxlashmi yuz bermaydi. İmam Buxoriy Abu Musa radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ichimizda bizga va'z aytganda bu 4 so'zni dedi. Alloh shaksiz uxlamaydi, uningga uxlash loyiq emas. U o'lchamni yoki rizqni xohlagancha tushirdi va xohlagancha ko'tarib o'tadi. Uning dargohiga kunduzning amali kecha kirishdan burun ko'tariladi, kechaning amali tong otishdan burun ko'tariladi. Uning pardasi buningdan hozirgi biz ishlatayotgan parda tasavvur qilinsa bo'lmaydi. Nur yoki o'tdir. Agar u pardani ochadigan bo'lsa, uning yuzining nuri uning ko'zi yetgan maxluqotlarini, ya'ni butun maxluqotlarini kuydirib o'tadi. 4. Osmonlardagi va zamindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Bu butun maxluqotlar uning quli, uning ilkida va uning hukmronligi ostida ekanligida xabar berishidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Osmonlar va zaminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubasizki Alloh ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Sura Maryam 93-oyatdan 95-oyatgacha.
beshinchi, Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: osmonlarda nurg'un farishtalar bo'lib, ularning shafaati hech narsaga asqatmaydi. Faqat Alloh o'zi xohlagan va rozi bo'lgan odamga shafaat qilishga ruxsat qilsa, ondan ularning shafaati asqatadi. Sura Najm 26-oyat. Ya'ni Allohning kattaligi va cho'ngligidan uning ruxsatisiz Allohning dargohida bir kishi yana bir kishiga shafaat qilishga jur'at qila olmaydi. Shafaat to'g'risidagi hadislarning mazmuni mundoq bayon qilindi. Payg'ambar alayhissalom: "Men arshning tagiga kelaman va sajda qilaman. Ondan Alloh taolo meni o'zi xohlagan muddatgacha sajdada qo'yib qo'ydi. Ondan menga beshingni ko'tar, so'zlagin, so'zing anglandi, shafaat tilagin, shafaat qilish huquqi beriladi" deydi. Ondan Alloh taolo menga shafaat qilmoqchilarning son o'lchimini bekitib berdi. Ondan men ularni jannatga kirgizaman. 6. Alloh ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keyindagi, ya'ni ular uchun oxirat tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turdi. Bu Alloh taolo hamma narsani uning o'tib ketganini, hozirgi qissasini va keyingisini bildiganligining pokitidir. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: "Biz dunyoga Parvardigoringning amri bilan tushamiz. Bizning oldimizdagi, orqamizdagi va oldi keynimizdagi orasidagi ishlarning hammasi Allohning ilkididir. Parvardigoring bandalarining amallaridan hech narsani unutmaydi." Sura Maryam 64-oyat. 7. Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Ya'ni bir kishi Alloh taoloning bilimidan, Alloh unga bildirgan narsadan boshqa kichikkinami narsani bilmaydi. Ya'ni buningdan Alloh taoloning ism sifatlariga munosabatli bilimlardan, Alloh bildirgandan boshqa hech qanday bir narsani bilmaydi deganlik maqsad qilingan bo'lishi mumkin. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: Alloh ularning oldidagini va keyindagini biladi. Ular bo'lsa uni bilmaydi. Sura Taha 110-oyat. 8. Allohning kursi ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Vaki ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning kursi uning ikki putini qo'ydigan yerdir. Har qanday kishi Alloh taolaning arshining qanchaligini o'lchay olmaydi. Zakhak ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: agar 7 qat osmon va 7 qat zamin yeyilib, ondan birisi ulasimi, kursining oldida bebayon cho'lda turgan bir tog' halqadek turdi. 9. Osmon zaminni saqlash uningga og'ir kelmaydi. Ya'ni osmon zamin va uning ichidagi insonlarni va narsalarni saqlash uningga og'ir kelmaydi. Aksincha uning osondir. U har bir jonli qilayotgan ishni bilib turg'uchidir. Hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Uningga hech qanday narsa yo'shirib bo'lmaydi. Hamma narsa uning oldida oddiy ham ojizdir va uningga muhtojdir. Alloh hech nimaga hojatmand emasdir, madiylanguchidir, xohlaganini qilguchidir. Alloh taolo qilgan ishidan so'roq qilinmaydi, lekin barliq maxluqotlar qilgan ishlaridan so'roq qilindi. Alloh taolo hamma narsani o'ziga bo'ysundiruvchidir, hamma narsadan hisob olguchidir, hamma narsani kuzatguchidir, hamma narsadan ustundir va kattadir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'qdir va uningdan boshqa yaratuvchi yo'qdir. 10. U yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. Buning ma'nosi Allohning bu oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Alloh maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir, hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Sura Ra'd 9-oyat degan oyatining ma'nosiga o'xshash ishdir. Bismillahirrohmanirrohim. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimki tog'ut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, o sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Baqara 256-oyat. Dinda zo'rlashning yo'qligi to'g'risida. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Ya'ni sizlar bir kishini islom diniga kirishga majburlamanglar. Shaksiz bu dinning dalil isbotlari ochiq va nihoyat ro'shandir. Islom dini bir kishini uningga kirishga zo'rlashga muhtoj emas, balki Alloh taolo islomga boshlagan dilini va ko'zining nurini ichib etgan kishilar uningga nihoyat ochiq paket orqali kirdi. Alloh taolo dilini ta'sirlanmas qilib etgan, quloq va ko'zlarini pechatlab etgan kishini islom diniga majburlab kirgizishning hech qanday foydasi yo'q. Gerçi bu oyat hukmi hamma kishilarni o'z ichiga olgan bo'lsa-mu, bu oyat bir turkum ansariylar haqida tushganda bayon qilindi. Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: bir ayol bolasi turmaganlikdan hasrat ichida yashaydi.
u agar bir bolasi yashab qolsa uni yahudiy dinida qilish uchun o'ziga va'da qildi. U bolaliq bo'lgandan keyin bolasini yahudiy qildi. Nazir jamiyati yahudiylari Madinadan qovlab chiqarilganda ularning ichida ansarlarning bolalari bor edi. Shuning bilan ansariylar biz bolalarimizni yahudiylar bilan birga ko'chib ketishga tashlab qo'ymay ularni biz birga ilib qolaylik dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Dinda uning kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Ammo Imom Ahmadning Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan payg'ambar alayhissalomning bir kishiga musulmon bo'lgin desa, u kishi men islomni yomon ko'raman deganda, payg'ambar alayhissalom unga agar islomni yomon ko'rsang musulmon bo'lgin degan hadisni islomga kirishni majburlaganligini qatoridan emas. Aniqki payg'ambar alayhissalom uni islomga kirishga majburlamadi, balki uni islomga chaqirdi xolos. Ondan u, ya'ni u kishi islom dinini qabul qilmaydiganligini, balki uni yomon ko'rdiganligini aytganda payg'ambar alayhissalom sen yomon ko'rsangmi musulmon bo'lgan, Alloh sening niyatingni yaxshilab ixlos ato qilg'ay deganligidir. Alloh taoloni bor va bir deb bilish aqidasining nihoyatda mahkam tutqun ekanligi to'g'risida. Kimki tağut ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib Allohga iymon etadigan, u sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turuvchidir, ishlarini bilib turuvchidir. Ya'ni bir kishi butlarni va shayton Alloh taoloni qo'yib ibodat qilishga chaqirgan narsalarni tashlab, Alloh taoloni bor va bir deb bilib uningga ibodat qilsa va uningdan boshqa ibodatga loyiq zotning yo'qligini guvohlik bersa, u sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Ya'ni u haqiqatda o'rnak qilishga tegishli to'g'ri yo'l bo'lgan bo'ladi. Allohga iymon etgan u sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turuvchidir. Ya'ni haqiqatan u dindagi nihoyatda ching bir tutqiga o'xshash kuchli bir angushtarni tutdi. Shu Alloh mundoq deydi. Allohga iymon etgan u sunmas mahkam tutqan bo'ladi. Mujohid mundoq dedi. Oyatdagi nihoyatda mahkam tutqan degan so'zni iymon maqsad qilindi. Suddi uningdan islom maqsad qilindi dedi. Imom Ahmad Qays ibn Ubadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men masjidda edim, u yerga yuzidan taqvolikning alomatlari chiqib turgan bir kishi kelib, masjidga kirib yengilligini 2 rakat namoz o'qidi. Ondan kishilar bu jannatga kiradigan kishilarning birisi bo'lsa kerak deydi. U masjiddan chiqib uyga kirgichilik men uning ergishmandim. Ondan men uning bilan birga uning uyiga kirib uning bilan so'zlashdim. U mendan qo'rinmag'idek bo'lganda men uningga sen masjid tarafga kelayotganingda kishilar sen to'g'riliq mundoq so'zlarni qilishdi dedim. O subhanalloh, bir kishining o'z bilmaydigan narsasida so'zlash yaxshi emas. Men nima uchun ularni shundoq deydiganligidan sana so'zlab beray. Men payg'ambar alayhisalom zamonasida bir tush ko'rib, uni payg'ambar alayhisalom deb bergan edim. Men tushimda o'zimni bir yeshil bo'stonliqda ko'rdim deb, o bo'stonliqning yeshilligini, uning kenglikini, uning o'tirida bir temir to'rikning borligini, o to'rikning tegi yerda, uchi osmonda bo'lib, uning uchida bir tutqaning borligini sifatlab berib, ondan menga bu to'rikning ustiga chiqqan deyildi. Men chiqa olmayman dedim. Onda mening qishim bir yaxshi kishi keldi. O yaxshi kishi xizmatkor edi. U mening orqamdan kiyimimni ko'tarib menga to'rikka chiqqan dedi. Ondan men chiqdim, hatta tutqanimni tutdim. Ondan u menga ching tutqan dedi. Men shuning bilan uyg'ondim. Qarag'idek bo'lsam, u tutqan mening qo'limda turdi. Ondan men payg'ambar alayhisalomning qishiga kelib, u tushni so'zlab berdim. Payg'ambar alayhisalom u bo'ston islomning bo'stonidir. To'rik islomning to'rikidir. Tutqan nihoyatda mahkam tutqudir. Ya'ni oyatdagi mahkam tutqani demakchi. Sen o'lib ketguncha islomning ustida bo'lsan dedi. Qays ibn Abad u tush ko'rgan kishi Abdullah ibn Salomdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah müminlerinin egzidir. Ular küfrünün zulmetidir. İmanın yoruqligiga chiqirdi. Kafirlarning egzi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan, gumrohlikning qorong'uligiga chiqirdi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat. Alloh taolo bu oyatda o'zining roziligini ko'zlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydiganligidan, mo'min bandalarini kufr va shirkning ozg'in yo'lidan tortib chiqarib, nihoyatda ro'shan bo'lgan haqiqatning nuriga chiqaradiganligidan, kofirlarning egisi shaytonlar bo'lib, ular kofirlarga ularning nodonliklarini va ozg'inliklarini chiroyli ko'rsatib berib, ularni haq yo'ldan kufrlikka chiqaradiganligidan xabar berdi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir.
Haq degan faqat birla bo'lganligi uchun Alloh bu oyatda iymonning nuri deb birlik ma'nini ifodalaydigan so'z bilan kufrlikning turlari jiq bo'lganligi uchun gumrohlikning qorong'uliklari deb ko'pligini ifodalaydigan so'z bilan ifodalab keltirdi. Kufrlikning turlarining hammasi ozg'unlikdir. Alloh bu vaqtda ya'ni haqning bir ekanligi, kufrlikning turlarining ko'p ekanligi to'g'risida mundoq dedi. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiradi. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 153-oyat. Jami hamdini osmonlarni va zaminni yaratgan, zulmatlarni va nurni paydo qilgan Alloh xosdir. Sura An'am 1-oyatning bir qismi. Bu oyat va bundan boshqa oyatlarda Alloh haqni uqtirib beradigan so'zlarning hammasini birlik so'zi bilan, kufrlikni uqtirib beradigan so'zlarning hammasini ko'plik so'zi bilan keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni Ibrohim bilan munozirlashga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda Ibrohim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, "Mening Parvardigorim o'likni tiriltira oladi, tirikni o'ltira oladi" dedi. U "Men o'likni tiriltira olaman, tirikni o'ltira olaman" dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bunday hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bunday paket oldida kofir og'iz ocholmay qoldi. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Baqara 258-oyat to'g'risida. Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalomning Namrud degan kofir bilan munozirlashganligi to'g'risida. İbrahim aleyhisselam bilen onun Parvardigori to'g'riliq munozirlashgan kofir Babilning podshohi Namrud ibn Kan'an ibn Koshi ibn Sam ibn Nuh edi. Bu Namrud ibn Falih ibn Abir ibn Shalih ibn Arfaxshar ibn Sam ibn Nuh deb ataladi. Birinchisi Mujohid va boshqalarning so'zidir. Mujohid mundoq deydi: kun chiqishdan tartib kun patqicha dunyoning podshohi bo'lgan 4 kishi bordir. Bunun ikkisi mümin ve ikkisi kafirdir. İki mümin bo'lsa Davud aleyhisselamın oğlu Süleyman aleyhisselam bilen İskender Zulkarneyn'dir. İki kafir bo'lsa Nemruz yoki Nemrut bilen Buhtun Nasirdir. Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munozirlashgan, Alloh taoloning Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munozirlashgan. Allohning ato qilgan podshohligi uni Ibrohim bilan munozirlashishga ilib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rdingmi? Ya'ni ey Muhammad, sen Parvardigoring haqida Ibrohim alayhissalom bilan munozirlashgan kishini ko'rmadingmi? U kishidan keyin Fir'avn odamlariga: "Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman." Sura Qasas 38-oyat. Deganga o'xshash u o'zidan boshqa bir ilohning borligidan tanitdi. Uning bu darajada haddidan ishib ketishiga va kufrlik qilishiga uning takabburligi va uzun muddat podshoh bo'lib turishi sabab bo'ldi. Bu kofir Ibrohim alayhissalomdan u ishonishga chaqirayotgan Parvardigorining borligiga pok talab qilganda, Ibrohim alayhissalom mundoq dedi: "Mening Parvardigorim o'likni tiriltira oladi, tirikni o'ltira oladi." Ya'ni sen ko'rib turayotgan barliq narsalarning yo'qligidan barliqqa kelishi va barliqdan yo'q bo'lib ketishi bu ishlarni o'z ixtiyori bilan qilayotgan bir zotning borligiga ro'shan bir pakitdir. Chunki bu narsalar o'zligidan paydo bo'lib qolmadi. Undoq bo'lgan ekan, u narsalarni yo'q yerdan paydo qiluvchining bo'lishi zarurdir. U bo'lsa sherik yo'q tanho ibodatni uningga qilishga men da'vat qilgan Parvardigorimdir. Ondan Namrud mundoq dedi: "Men o'likni tiriltira olmayman, tirikni o'ltira olmayman." Qatada Muhammad ibn Isoq va Sudi qatorliqlar mundoq deydi: "O'limga loyiq bo'lgan ikki kishi Namrudning qishig'iga keltirildi. Ondan u ikkisining birini o'ltirib o'tishga buyurdi. U o'ltirildi. Men birini o'ltirmay qo'yib berib, mana bu tirildirish va o'ltirish deganlik bo'ladi" dedi. Bu kofirning qilgan ishi Ibrohim alayhissalom uchun qanoatlanarli javob bo'lmasa-mu, u bu ish bilan bu o'rinda o'zining texim takabbur va johilligini va o'zining o'ltirib tiriltira oladiganligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi.
Şoň İbrahim aleyhisselam onunğa mundaq dedi: Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara olaydi. Xudolik da'vat qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin. Ya'ni sen da'vat qilgandek tirildira oladigan va o'ltira oladigan bo'lsang, tirildira oladigan va o'ltira oladigan zot bütün mahluqotlarni yarata oladi va osmon zaminning va uning ichidagi planetlarning harakatlarini o'z xohlagancha boshqara oladi. Kun har kuni sharq tarafdan chiqadi. Agar sen degandek tirildira oladigan va o'ltira oladigan iloh bo'lsang, kunni g'arb tarafdan chiqarib boqmamsan dedi. U kafir buni qilolmaydiganligini va bu o'rinda takabburlik qilishga ojiz kelganligini bilib, yanilganligiga tan berib bir eg'izma gap qilolmadi. Allah zalim qavmni hidoyat qilmaydi. Ya'ni Allah zalimlarga paket va isbotlarni ularning eg'izlariga silib bermaydi. Balki ularning paketlari Parvardigorning dargohida haq emasdir. Ularga Allohning g'azabi va qattiq azobi bordir. Sudi mundaq deydi: İbrahim aleyhisselam bilan Namrudning aralaqida bo'lgan bu munozara İbrahim aleyhisselam o'tdan chiqqandan keyin bo'lgan bo'lib, u Namrud bilan ko'rishib boqmagan edi. Faqat shu kunlar o'tdan chiqqan kun podshoh Namrud bilan bir yerga kelib yuzlashgan. Ondan u ikkisining aralaqida yuqorqi munozir bo'lgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki sen tom o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? U ajablanib Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildirar dedi. Ondan uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoliy qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. U bir kun yoki bir kun yetmagan vaqt turdim dedi. Allah aytdi: "Undaq emas, to'liq 100 yil turding. Yemek içmekingga qaraganki buzilmagan, eshikingga qaraganki uning suyaklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu sumaklarga qaraganki uni qonda qurishtiramiz. Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. Sura Baqara 259-oyat. Uzayr alayhissalomning qissasi to'g'risida. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarob shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? Bu oyat bilan yuqoridagi oyatning ma'ni jihatda bog'lishligi bordir. İbn Abu Hatim Naciye İbn Ka'b'dan Ali İbn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U xarob shahardan o'tgan kishi Uzayrdir. U kishining Uzayr ekanligini Ibn Jarir Naciyedan rivoyat qildi. İbn Jarir ve İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan Qatada Sudi ve Süleyman İbn Barida qatorliqlarning u kishi Uzayr deganligini rivoyat qildi. Mujahid İbn Jabar u İsroil avlodidan bo'lgan bir kishi dedi. U shahar bo'lsa Baytul Muqaddasdir. Uni Buxtun Nasri vayron qilib va u yerdagi odamlarning hammasini o'ldirib bo'lgandan keyin u yerdan o'tgan edi. Sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarob shaharni, ondan u buning katta bir hashamatlik qurilishi bo'lib, keyin vayron bo'lganligini ko'rib, o'ylanib turib mundaq da'vatdi: Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildirar? Uning bundaq deyishi uning shaharning haddidan ziyod vayron bo'lganligini va uning burun asliga qaytishining ehtimolligidan bakliroqligini ko'rganlik uchundir. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoliy qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. O shahar Uzayr o'lib 70 yildan keyin burunqidek holat avod qilindi. Uningda o'ltirishli oilalarmi ko'payib qoldi. İsroil avlodlarimi uningga qaytib keldi. Allah Uzayrni o'lib ketgandan keyin tirildirib, o'rnida qo'zg'alganda Allah uningga badanni qandoq tirildirganligini ko'rsatish uchun birinchi bo'lib uning ikki ko'ziga jon kirgizdi. Uning butun badaniga jon kirgizilib bo'lganda Allah farishta orqali uningga bu holatda qanchalik turding deb so'radi. Olimlar mundaq deydi: Allah degan vaqtida Uzayrning jinni oldi. Ondan uni tirildirganda kun qayrilgan edi. U kunning kirib ketmaganligini ko'rib, u men o'lib qolgan kunning o'zi deb gumon qilib, u bir kun yoki bir kun yetmagan vaqt turdim dedi. Aytishlar qaraganda uning bilan birga uzum, anjur va meva suyi bor edi. Meva suyining buzilib ketmaganligini va mevalarning sesib qolmaganligini ko'rdi. Eshkinga qaraganki uning suyaklari chirib ketgan,
Yani Allah'ның buni qandoq tirildirganligiga qarab turg'in. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Ya'ni qiyomatning haq ekanligini pokit qilamiz. Bu sumaklarga qaraganki uni qandoq qurashtiramiz. Ya'ni biz sumaklarni jamlaymiz. Ondan o'zaro qurashtiramiz. Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Suddi va boshqalar mundoq deydi. Uning eshigining sumaklari uning o'ng va so'l tarafida chechilib turadi. O sumaklar oqarib ketganlikdan paqirab turadi. Ondan Allah bir shamolni avatib shu yerga chechilib ketgan sumaklarni bir yerga yig'di. Ondan har bir sumakni o'zining o'rniga qurashtirdi. Shuning bilan u go'shi yo'q sumakdan bo'lgan bir eshakka aylandi. Ondan Allah uningga go'sht, pay, tomir va teri qo'ndirdi. Allah bir farishtani avatdi. Ondan o farishta eshakning burnidan puvladi. Ondan Allah taolaning izni bilan uning joni kirib ağrıdı. Bu ishlarning hammasi o'z yerining ko'z oldida bo'ldi. Bu ishlarning hammasini u o'z ko'zi bilan ko'rib, uning ishongan holda mundoq dedi. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. Ya'ni men buni bilguchidirman. Shaksizki men uni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men bu ishni mening zamonimdagi kishilardan yaxshiroq bilaman. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Ibrohim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgan dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligimga ishonmadingmi dedi. Ibrohim ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Alloh aytdi: Qushdan 4 ni olgan, ularni o'zingga to'plagan, ya'ni ularni parchalab go'shtlari bilan paylarini aralashtirgan. Ondan har bir taqovlardan bir bo'lakni qo'ygan. Ondan ularni chaqirgan. Senin aldığın ular çapsan kelidi. Bilginki Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Baqara 260-oyat. İbrahim alayhissalomning Parvardigordan o'likni qandoq tirildiroladiganligini ko'rsatib qo'yishni so'raganlik to'g'risida. Olimlar İbrahim alayhissalomning buni so'raganligi to'g'risida nurg'unlagan sabablarni bayon qildi. O sabablarning biri u Namrudga "Mening Parvardigorim o'likni tirildirolaydi, tirikni o'ldirolaydi" degan vaqtda buni o'z ko'z bilan ko'rib, bu haqda nihoyatda ishonchli faktga erishishni orzu qilib mundoq dedi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgan dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligiga ishonmadingmi dedi. İbrahim ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz İbrahimdan bekrak shaklanishga haqliqdirmiz. Chunki u o'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildiroladiganligini men ko'rsatgan dedi. Alloh o'liklarni tirildiroladiganligiga ishonmadingmi dedi. U ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Bu hadisning ma'nosi shaksiz biz nihoyatda ishonchli pokitni talab qilishga haqliqdirmiz. İbrahim alayhissalomga berilgan javob to'g'risida Alloh aytdi: Qushdan 4 ni olgan, ularni o'zingga to'plagan, ya'ni ularni parchalab go'shtlari bilan paylarini aralashtirgan. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lakni qo'ygan. Ondan ularni chaqirgan. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bu uchar qushning qaysi qush ekanligida olimlar ixtilof qilishib qoldi. Amaliyotda bu ixtilofning hech qanday foydasi yo'qdir. Agar uchar qushning qaysi qush ekanligini aniq bilganga foyda bo'ladigan bo'lsa, Alloh uni ochiq bayon qiladi. Ularni o'zingga to'plagan. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Malik, Abu Aswad, Vahib ibn Munabbah, Hasan, Sudi va boshqalar mundoq deydi. Ya'ni u qushlarni parchalagan. Ondan olimlar mundoq deb bayon qildi. İbrahim alayhissalom uchar qushdan 4 ni elib kelib, ularni o'ldirib parchaladi. Ularning tuklarini yongdab, ularni titma qilib bir-biriga aralashtirdi. Ondan aralashtirilgan uchar qushning go'shi va suyaklarini bir necha bo'lib, bir bo'lakdan bir taqqa, yana bir bo'lakdan bir taqqa chashdi. 4 taqqa chashdi deyishlarim bor. Ya'ni taqqa chashdi deyishlarim bor. Ibn Abbos mundoq deydi. İbrahim alayhissalom qo'lida ularning boshlarini tutib turdi. Ondan Alloh uni taqqa chachqan uchar qushning parchalarini chaqirishga buyurdi. U ularni Alloh uni buyurgandek usul chaqirdi. Ondan u tuklarning tukka, qonning qonga, go'shtning go'sht qo'shilganligini va har bir uchar qushning parchalari bir-biri bilan tutishib o'zining aslidagi shaklga kelganligini ko'rishga boshladi.
Uning ular texmi yaxshi ko'rilish uchun ular uning oldiga uchmay minib keldi. Har bir qush Ibrohim alayhisalomning qo'lidagi beshini olg'ili uning oldiga kelishga boshladi. Agar Ibrohim alayhisalom uningga o'zining beshidan boshqa bir boshni bersa, u qush uningga unimadi. Agar u uningga o'zining beshini bersa, u Alloh taolaning qudrati bilan jismon qurashtirilib qoldi. Bilginki, Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Uni hech qanday narsa yengilmaydi. U xohlagan har qanday narsa hech bir to'solg'usiz bo'ladi. Chunki u nihoyatda qudratlidir. Hamma narsani o'z bo'ysundiruvchidir. Ya'ni hamma narsani o'ziga bo'ysundiruvchidir. U o'zining ishlarida, so'zlarida va yo'l qo'ygan ishlarida hikmat bilan ish qilguchidir. Ishondim, lekin ko'nglim texim qaror topsin uchun ko'rishni tilayman. Abdurazzaq ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening qarashimcha Qur'onda bu oyatdan boshqa Allohning rahmatiga umid qilinadigan oyat yo'qdir. Ibn Abu Hatim Muhammad ibn Munkadirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbas Abdullah ibn Amr ibn Asqa uchrashib qilib, sening qarashingcha Qur'on ichida qaysi oyat Allohning rahmatiga bek umid qilindi dedi. Abdullah ibn Amr Alloh taolaning ey Muhammad mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Alloh nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Sura Zumar 53-oyat degan oyatda deb javob berdi. Ibn Abbas men Alloh taolaning o'z vaqtida Ibrohim Parvardigorim o'liklarni qanday tiriltira oladiganligini menga ko'rsatgan dedi. Allah o'liklarni tiriltira oladiganligini ishonmadingmi dedi. Ibrohim ishondim degan oyatda Alloh taolaning rahmati bak umidlikrakmikin deyman dedi. Chunki Alloh Ibrohim alayhisalomning ishondim degan oyatiga rozi bo'ldi. Bu oyat shaytonning kishilarning dilida paydo qilgan vasvasasini yo'qotish uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsa yerga tirilib 7 boshoq chiqargan, har bir boshqida 100 dan tutgan bir donga o'xshaydi. Alloh xohlagan bandasiga asli savob berdi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Alloh mol sarf qiluvchining niyatini bilguchidir. Sura Baqara 361-oyat. Allohning yo'lida sarf qilgan pul molga beriladigan savob to'g'risida. Bu Alloh taolaning yo'lida va uning roziligini izlab, o'zining mol-mulkini sarf qilgan kishiga savobini nechasilab beradiganligi va bir yaxshilik uchun 700 savob beradiganligiga keltirgan misolidir. Alloh bu misolni keltirib mundaq deydi. Allohning yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsa yerga tirilib 7 boshoq chiqargan, har bir boshqida 100 dan tutgan bir donga o'xshaydi. Said ibn Jubayr mundaq deydi. Ya'ni Allohning dargohida savob bo'ladigan ish uchun deganlik bo'ldi. Makhul mundaq deydi. Ya'ni mol-mulkni ot ilib qo'yish, qurol va boshqa tayyorliqlarga o'xshash Alloh taolaning yo'lidagi jihodga lozimliq narsalar uchun ishlatish deganlik bo'ldi. Bu misol kishilarning esida qilishda bir yaxshilikni 700 gacha avut beramiz deb 700 ning ismini zikr qilgandan yaxshiroq. Chunki bu misolda xuddi yaxshi bir yerga ziroat qilgan kishining zaroati o'sib olib chiqqandek, Alloh yaxshi ish qilgan kishiga aksilib ajr beradiganligi ishorat bordir. Bir yaxshilikning 700 gacha avutganligini bayon qilib tövendagi hadislar keldi. İmam Ahmad Abu Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi Allohning yo'lida burniga chuluk o'tkazib qo'ygan bir to'gini sadaqa qildi. Ondan payg'ambar alayhisalom uningga o san qiyomat kuni burniga chuluk o'tkazilgan 700 to'gi bo'lib keladi dedi. İmam Müslimning rivoyatida payg'ambar alayhisalom uningga buning uchun sana qiyomat kuni 700 to'gi bor dedi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Odam balasining ro'za tutgandan boshqa amal ibodatining savobi nechasigacha ko'paytirib berildi. Bir yaxshilikqa 10 hatto 700 gacha savob berildi. Alloh xohlagan bo'yicha ko'paytirib berdi. Ammo ro'za to'g'risida Alloh mundaq deydi. Ro'za tutganning savobi men uchundir. Uning mukofotini o'zim beraman. U meni deb oziqlanish va jinsiy munosabat o'tkazishdan tark etdi. Ro'za tutgan kishi uchun ikki xushallik bor.
biri xushalliq iftar qilganda, yana bir xushalliq qiyomat kuni o'zining Parvardigori bilan uchrashganda. Cheksiz ro'za tutgan kishining og'zining purqi Allohning dargohida shiparning purqidan xushpuroq turadi. Ro'za do'zaxdan to'sib turadigan pardadir. Alloh xohlagan bandasiga sila savob beradi. Ya'ni u sila berish qilgan amal ibodatga ixlosga qarata bo'ladi. Allohning marhamati cheksiz emas, kengdir. Alloh mol sarf qiluvchining niyatini bilguchidir. Uning marhamati uning maxluqotlaridan jiqdir. U marhamatga haqli kishini va haqsiz kishini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Pul malini Alloh yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayr-saxovatga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqadan afzaldir. Alloh bandalarining sadiqasidan behojatdir, halimdir. Ya'ni amrga xilof qilganlarni jazolashga aldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul malini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundaq pul malini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi to'p ustiga to'pchang qo'nib qolgan. Qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan sidiq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'la olmaydi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Baqara 262, 263, 264 oyat to'g'risida. Qilgan sadiqasiga minnat qilish va arziyat yetkazishdan to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining yo'lida mol-mulkini sarf qilgan, o'zlari sadiqa bergan kishilarga qilgan yaxshiliklari uchun so'z va harakatlari bilan minnat qilmagan kishilarni madiylaydi. Ranjitmaydigan kishilar, ya'ni ular o'zlari yaxshilik qilgan kishilarga qilgan yaxshiligini bekor qiladigan darajada arziyat bermaydi. Ondan Alloh taolo ularning shunday qilganligi uchun ularga nihoyat ko'p mukofot va'da qilgan bo'lib, mundaq deydi: Parvardigorining dargohida savob topadi. Ya'ni ularning yaxshi ishlariga mukofot berish boshqa birisining qo'lida emas, balki Allohning qo'lidadir. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ya'ni ularning oldida keladigan qiyomatning qo'rqinch ishlaridan g'am qilmaydi deganlik bo'ladi. Ular bol chaqinlarini va mol-mulklarini dunyoda qoldirib ketganligi uchun hasratlanmaydi. Chunki ular o'zlari dunyoda tashlab ketgan narsadan yaxshiroq narsaga erishdi. Yaxshi so'z, ya'ni musulmonlar uchun yaxshi so'z, duo qilish va kechirish so'z yoki harakat orqali bo'lib qolgan uvolchiligini kechirib o'tish, keyin arziyat yetkazadigan sadiqadan afzaldir. Alloh bandalarining sadiqasidan behojatdir, ya'ni o'zining maxluqotlaridan behojatdir, halimdir, ya'ni amriga xilof qilganlarni jazolashga aldirib ketmaydi. Ya'ni ularning gunohlarini kechirgan va ularning o'tkazib solgan xatoliklarini afv qilg'uchidir. Sadiq qilgandan keyin minnat qilishni to'sish haqida nurg'unlagan hadislar bor. Imom Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni Alloh so'zlamaydigan, qaramaydigan, poklamaydigan va qattiq azob bo'lgan 3 turli kishi bordir. Bular bergan narsaga minnat qiladigan, ishtinini takabburlik ustidan uzun so'rab ketadigan, sotmoqchi bo'lgan narsani yolg'on qasam bilan, masalan Allohning nomi bilan qasam, men buni munch pulga bermadim degan o'xshash so'zlar bilan danglab yaxshi bahoga sotadigan kishilardir. Ey mu'minlar, bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilib Ya'ni Alloh bu oyatda minnat va arziyatning sababi bilan sadiqaning bekor bo'lib ketadiganligini va uning savobini berilmaydiganligidan xabar berdi. Pul malini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladiganlarga o'xshash, ya'ni kishilarga bergan sadiqasidan Allohning rizoligini va ko'p savob berishni umid qilmay, aksicha kishilarning uni maqtashini yoki kishilar meni sehiy deson deganga o'xshash bu dunyolik maqsadlarini ko'zda tutib kishilarga ko'rsatish uchun sadiq qilgan kishi sadiqasini bekor qilayotgandek, sizlarga sadiqanglarni minnat qilish va arziyat berish orqali bekor qilayotmanglar. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga ondan Alloh taolo boshqalarga ko'rsatish uchun sadiq qilgan kishiga misol keltirib mundaq deydi:
Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sadiqa qilgan kishiga misol keltirib mundaq deydi. Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qilgan odam xuddi ustiga to'pchang qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ya'ni u qattiq yomg'ir o'sha toshning ustidagi chang to'zonini ozroqmi qo'ymay iqitib o'tib, u toshni pop-pokiza siliq holatga keltirib qo'yganga o'xshash. Riyo uchun sadiq qilingan kishilarning amal ibodatlari bu kishilarga ko'rinishda amal ibodatda ko'rinsimi, u Alloh taolaning dargohida toshning misoliga o'xshash hammasi yo'qolib ketadi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: ular qilgan amallar uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'la olmaydi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish yo'lidan sarf qilganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramand bo'lsa, mevasi ikkisi ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramand bo'lmasa, shabnam bilanmi qonadigan. Ya'ni qaysi holda bo'lsin meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayr saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa ko'pga yarasha, oz bo'lsa ozga yarasha beradi. Alloh qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Sura Baqara 265-oyat. Bu oyat keltirilgan misol mollarini Allohning roziligini izlab sadiqa qilgan kishining misolidir va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish uchun sarf qilganlar, ya'ni ular o'zlarining qilgan sadiqasi uchun Allohning ularga to'liq ajr beradiganligiga ishongan edi. Mu'min qilgan amal ibodatlarining ajrini Alloh taolaning beradiganligiga ishonganligini bayon qilib, hadisda payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Ramazonning ro'zasini, u ro'zani Alloh tarafidan buyurilganligiga ishongan va uning savobini Alloh taoladan umid qilgan holatda tutsa, uning ilgari qilgan gunohlari kechirilib ketadi. Egizlikka joylashgan, qattiq yomg'irdan bahramand bo'lsa, mevasi ikki hassa ko'p bo'lgan. Qattiq yomg'irdan bahramand bo'lmasa, shabnam bilanmi qonadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Ko'plagan olimlarning ko'z qarashicha bu yer yuzidan egiz ko'tarilib turadigan tubsiz yerdagi bog'dir. Ibn Abbos bilan Zakhak uningda o'stanglar eqib turadigan bog' deb o'stanglarni qo'shib qo'ydi. Shabdam bilanmi qonadigan. Ya'ni bu bog' shu yaxshi tuproqqa bo'lganligi uchun qurib ketmaydi. Chunki uningga qattiq yomg'ir yog'ib suv kelmasimi, azroq shabnamdek o'lmo yetarli bo'ladi. Shuningdek, mu'minning amal ibodati hargizmi bekor bo'lib ketmaydi. Balki Alloh uni qabul qilib, uni texmi ko'paytirib berdi. Shun Alloh mundaq deydi: Alloh qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ya'ni uningga bandalarining ishlaridan kichikkin bir narsani yo'shirib bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xormiliq uzumlik ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bog' bo'lsin. Uning o'zi qirib qolgan ballar ushoq bo'lib, bu bog' o'tilib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'ylanishinglar uchun Allohning sizlarga oyatlarini shunday go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobni eng muhtoj turliq yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Sura Baqara 266-oyat. Yaxshi ishlarning savobining yomon ishlar tufaylidan yo'qolib ketadiganligiga keltirilgan misol to'g'risida. Imom Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va Ubayda ibn Umayrning bundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kuni Umar ibn Xattob sahobalarga: "Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xormiliq uzumlik ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir beg'i bo'lsin" degan bu oyat kim haqqa tushgan deb qaraysizlar dedi. Ular Alloh bilguchidir deb javob berdi. Umar bilamiz yoki bilmaymiz danglar deb ochiqladi. Ondan Ibn Abbos: "Ey mu'minlarning xalifasi, bu oyat haqida men ko'nglimda mundaq o'ylayman" dedi. Umar: "Ey birodarimning o'g'li, ko'nglingni gapni degin, o'zingni oddiy ko'rmagan" dedi. Ibn Abbos: "Bu oyat bir amalga misol qilib keltirildi" dedi. Umar: "Qanday amalga?" deb so'radi. Ibn Abbos: "Alloh taolaga amal ibodat qilish bilan bo'lgan. Ondan Alloh taolo uningga shaytonni avatsa, u shaytonning keyniga kirib ketib yomon ishlarni qilgan.
Şunun bilan uning qilgan amal ibodatlarining hammasi bekor bo'lib ketgan bir kishi uchun keltirilgan misol dedi. Bu hadis bu oyatning ma'nosini va uning kelgan avval yaxshi ishlarni qilib, ondan yomon ishlarni qilish orqali burungi yaxshi ishlarini yomon ishlar bilan tegishib etgan kishining misoli uchun bayon qilib keldi. Alloh taoladan bizning amallarimizni undoq bo'lib qilishdan panoh tilaymiz. Bu hadis ya'ni o'zining yomon ish bilan burungi yaxshi ishini bekor qilib o'tgan, burungi yaxshi amalning savobiga muhtoj bo'lgan, eng qiyinchilik ahvolda uning erisholmagan kishining misollarini tushuntirib berdi. Uning o'zi qirib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't elib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Ya'ni bu bo'ron uning mevalarini ko'ydirib o'tgan va daraxtlarini qumurib o'tgan bo'lsa, uning holi qanday bo'lib ketadi? İbn Abu Hatim Anfidin İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh nihoyat yaxshi misollarni keltiruvchidir. Alloh yaxshi misoldan birini keltirib mundoq deydi. Aranglarda kimni yoqtirsinki, uning xormiliq, üzümlik, astidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bog'i bo'lsin. Ya'ni u bog'dan uning o'zi qirib qolganda ayrilib qoldi. Ya'ni u qirganda uning bolchaqlari tegi kichik, kuchi yetmagan holat edi. Ondan uningga o't aralash qattiq shamol kelib, uning beg'ini ko'ydirib o'tdi. Burunqidek bog' yetishtirish uchun put-qo'llarida mag'dur qolmagan edi. Uning bolchaqlarining ichidami birarsining bu bog'ni qayta yetishtirishga qurbi yetmadi. U bu boqqa meva tikib, uni qayta tirildirib yetishtirish uchun uningga kuch-quvvat qolmagan yoki u avod qilolmagan bog'ni uning bolasi yetishtirish uchun uning izbosar bo'lolmaydigan. U boqqa nihoyat ehtiyojli chog'da u bog'ning mevasi kuyib ketib, u boqqa so'ndirgan ajr bekor bo'lib ketganiga o'xshash qiyomat kuni kofirmi Alloh tarafiga qaytarilganda u o'ziga asqatqudek biror yaxshilik topolmaydi. U Alloh taolaning jannatiga eng ehtiyojli vaqtida uningdan quruq qoladi. Shuningdek, Hakim payg'ambar alayhisalomning duoda mundoq deydiganligini rivoyat qiladi. Ey Alloh, men qirgan vaqtimda va umrimning oxirida menga rizqimni kengri qilib bersang. Sizlarning o'ylanishinglar uchun Alloh sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qildi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turug'liq yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni misollarni tushunib, ulardan maqsad qilingan ma'nolarni bilishinglar uchun Alloh shundoq bayon qilib berdi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: Biz insonlarga Qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushuna oladi. Sura Ankabut 43-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zamindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadaqa qilinglar. O'zinglarni faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar. Bilinglarki, Alloh bundoq sadaqanglardan behojatdir, hamdagi loyiqdir. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi, yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakot bermaslikka buyuradi. Alloh sizlarga o'z mag'firatini va fazlini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir, u hammani bilib turuvchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Sura Baqara 267, 268, 269-oyat. Alloh yo'lida pok va halol molni ishlatishga rag'batlantirish to'g'risida Alloh mu'min bandalarini Alloh yo'lida sadaqa qilishga buyurdi. Ibn Abbas mundoq deydi: Alloh mu'minlarni ularga rizq qilib bergan mollarning va ularga zamindan o'stirib bergan meva ziroatlarning eng pok, halol va eng asllaridan sadaqa qilishga buyurdi. Ularni u molning nacharlaridan sadaqa qilishdan to'sidi. Chunki Alloh pokdir, poklikdan boshqasini qabul qilmaydi. O'zinglarni faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar. Ya'ni nacharini berishni o'ylamanglar. Agar nachari sizlarga berilgan bo'lsa, sizlar uni ko'zinglarni yumib olsanglar olasizlar. Bo'lmasa olmaysizlar. Alloh sizlarning shu nachar narsalaringlardan behojatdir. Sizlar Alloh yo'lida o'zinglar yaxshi ko'rmaydigan narsani sadaqa qilmanglar. Alloh taolaning o'zinglarni faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarini ilg'ab sadaqa qilmanglar degan oyatining ma'nosi halol molni qo'yib harom moldan sadaqa qilmanglar deganlik bo'ladi degan ko'z qarashlarmi bor. İbn Jarir Bara İbn Azibning Alloh taolaning ey mu'minlar,
sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni oshliqlar, meyvelar Allohning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oldigan nacharlarini ilg'ab sadiqa qilmanglar degan oyatining ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat ansariylar haqida tushgan. Ansariylar xurmoni yig'adigan kunlarda xurmolikdan xurmalarini soplari bilan ilib chiqib, uni payg'ambar alayhissalomning masjiddagi ikki to'rikning oraliqidagi arg'amchiga esib qo'yadi. Uningdan muhojirlarning faqirlari yeydi. Ondan ularning ichidan birisi durust bo'ladi degan gumon bilan yegil bo'lmaydigan puchak xurmoni shexi bilan yaxshi xurm bilan birga esib qo'ymoqchi bo'lganda Alloh bu oyatni nozil qildi. Nacharlarini ilg'ab sadiq qilmanglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumani mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar sizlarning bir odamdan bir narsanglar bo'lsa, uning o'rniga uningdan nacharroq bir narsani ilib kelgan bo'lsa, sizlar uningga rozi bo'lmaysizlar va uni yaxshisini o'rniga olmaysizlar. Bu Alloh taolaning o'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oldigan degan oyatning ma'nosidir. Ya'ni sizlar o'zinglar rozi bo'lmaydigan narsani qandoq menga ravo ko'rdinglar? Sizlarning ustinglardagi haqqim sizlarning mollaringlarning eng yaxshisi va eng eslanmasmi? Bu oyatning ma'nosining mushundoq bo'lganligini Ibn Abu Hatim va Ibn Jarirmo rivoyat qildi. Ibn Jarir Alloh taolaning yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Sura Al-Imron 92-oyatning bir qismi degan oyatning ma'nosi bilan o'xshash degan so'zni qo'shib qo'ydi. Allah bundoq sadiqanglardan behojatdir, hamdiga loyiqdir. Ya'ni Allah sizlarni sadiq qilishga va u molning yaxshisidan sadiq qilishga buyursimi, u sizlarga sadiqanglardan behojatdir. Sadiq qilishga buyurishinglar faqat boy bilan faqirning barobar yashashi uchundir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövendagi oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Allohga ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetig'ini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Sura Haj 37-oyatning bir qismi. Ya'ni u o'zining hamma mahluqotlaridan behojatdir, ammo uning hamma mahluqotlari uningga muhtojdir. Uning marhamati bek kengridir. Uning ilkidagi yaxshilik tugab qolmaydi. Bir kishi halol pul bilan topgan mol-mulkidan sadiq qilgan bo'lsa, u bilib qo'ysinki, shaksiz Alloh nihoyat boydir, ko'plab berguchidir va nihoyat sexidir. Uning bergan kichik sadiqasining natijasida mukofot berguchidir. Alloh taolo o'zining so'zlarida qilgan va yo'l qo'ygan ishlarida maqtalg'uchidir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q va uningdan boshqa parvardigor yo'qdir. Sadiq qilgan chog'dagi shaytonning vasvasalari to'g'risida. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi, yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Alloh sizlarga o'z mag'firatini va fazlini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Ibn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Odam bolasining dilida shayton uchun bir o'rin va farishta uchun bir o'rin bordir. Ammo shayton o'z o'rnida uningga yomonlikni va'da qilishga va haqni yolg'onga chiqarishga chaqiradi. Ya'ni haqni yolg'onga chiqarishga chaqiradi. Ammo farishta o'z o'rnida uningga yaxshilikni va'da qilishga va haqni rostga chiqarishga chaqiradi. Bu chaqiriqqa uchragan kishi shaksiz o'zining Alloh taolaning haq yo'lda ekanligini bilsin. Alloh taolaga hamd etsin. Shaytonning chaqiriqiga uchragan kishi Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilasin. Ondan Abdullah ibn Mas'ud bu oyatni o'qidi. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi, yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Alloh sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Alloh taolaning marhamati kengdir, u hammani bilib turg'uchidir. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi. Ya'ni shayton sizlarga qo'linglardagi mollarni ching tutish uchun sizlarni faqirlikdan qo'rqitadi. Shu sabab bilan sizlar mollaringlardan Alloh rozi bo'lgan ishlarga ishlatmaysizlar. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa, zakot bermaslikka buyuradi. Ya'ni u sizlarni faqirlikdan qo'rqitib, mollaringlarni yaxshi yo'llarga uchun ishlatishdan to'sish bilan birga sizlarni gunoh bo'lgan harom ishlarga buyuradi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Ya'ni shayton sizlarni yomon ishlarga buyurgan bo'lsa, Alloh sizlarga o'z mag'firatini va'da qiladi. Shayton sizlarni faqirlikdan qo'rqitgan bo'lsa, Alloh taolo sizlarga o'z marhamatini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir, u hammani bilib turg'uchidir. Hikmatning ma'nosi to'g'risida. Hikmatni, ya'ni yaxshilik
yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Hikmat deganning ma'nosi Qur'onning ichidagi boshqa oyatning hukmini amaldan qoldirilgan, ma'nosi ochiq bo'lgan va ma'nosi ochiq bo'lmagan, burun tushgan va keyin tushgan, halolni, haromni va boshqa hukmlarni bayon qilib kelgan oyatlarni bilish deganlik bo'ladi. Imom Ahmad ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini angladim. Ikki turli kishiga hasad qilish bo'ladi. Biri Alloh uningga pul mol berib, uni yaxshi yo'lga ishlatishga ega qilib qo'ygan kishi. Yana biri Alloh uningga hikmat bergan, ondan u hikmat bilan hukm qilgan va uni o'rgatgan kishidir. Hikmat ato qilgan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Ya'ni vaz nasihatdan so'zni tushuna oladigan aqlli kishilarla foydalana oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Nemini xayr ihson qilmanglar yoki Allohning yo'lida nemini va'da qilmanglar, Alloh uni haqiqatan bilib turadi. Zalimlar, ya'ni zakotni man'iy qiluvchilar yoki pul malini gunoh ishlarga sarf qiluvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqani oshkor bersanglar bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsillarga bersanglar texim yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohinglarga kaforat bo'ladi. Alloh sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. Sura Baqara 270-271 oyat to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining yaxshi ishlar uchun mol-mulkini sarf qiladigan har bir kishini bilib turuvchidir ekanligini xabar berdi. Bu bilish Allohning roziligini izlab mol-mulkini sarf qilgan kishilarga Allohning to'liq mukofot beradiganligini o'z ichiga oladi. Uningga bo'ysunmay, uning buyrug'iga xiloflik qilgan, uning bergan xabariga ishonmagan va uningga boshqa bir sherikni qo'shib ibodat qilgan kishini ogohlantirib bundoq deydi. Zalimlar, ya'ni zakotni ma'ni qiluvchilar yoki pul malini gunoh ishlarga sarf qiluvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Ya'ni ular qiyomat kuni Allohning azobidan qutqizadigan kishi yo'q. Oshkora va yoshirin sadiq qilishning fazilati to'g'risida. Sadiqni oshkor bersanglar bu yaxshidir. Ya'ni agar sadiqni oshkor qilsanglar bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsillarga bersanglar texim yaxshidir. Bu oyatda sadiqni maxfiy qilish uni oshkor qilgan qaraganda yaxshi ekanligiga ta'kid bordir. Chunki maxfiy qilingan sadiqa riyodan yiroq bo'ladi. Agar sadiqini oshkor qilsa, uning sadiq qilganligini kishilar ko'rib, uningga ergishib, ularmo sadiq qildigan ish bo'lsa, bu jihatdan sadiqini oshkor qilgan yaxshi. Payg'ambar alayhissalom bundoq deydi: Qur'onni oshkor o'qigan kishi sadiq oshkor qilgan kishiga o'xshash. Qur'onni ichida o'qigan kishi sadiqni yoshirin qilgan kishiga o'xshashdir. Payg'ambar alayhissalom tövəndə degan so'ziga qaraganda aslida bu oyatning ma'nosi sadiqini yoshirin qilish yaxshi bo'ladi deganlikdir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning soyasidan boshqa hech qanday soya yo'q. Qiyomat kunida Alloh o'z soyasiga oladigan 7 turli odam bor. Birinchi adil musulmon podshoh, ikkinchi Allohning ibodatida o'sib yetilgan yosh, uchinchi qalbi Alloh taolaning masjidiga bog'langan kishi, to'rtinchi Alloh yo'lida do'st bo'lib Alloh uchun yig'ilgan va Alloh uchun ayrilgan kishi, beshinchi chiroyli ayol uni o'ziga chaqirsa men Allohdan qo'rqaman deb rad qilgan kishi, oltinchi o'ng qo'li nimani berganligini so'l qo'l bilmay qolgandek darajada maxfiy sadiqa bergan kishi, yettinchi pinhon joyda Alloh taolani zikr qilib yosh to'kkan kishi. Bu sizlarning ba'zi gunohinglarga kaforat bo'ldi. Ya'ni sizlarning qilgan sadiqanglar yoshirin bo'lsa, sizlarning darajanglar ko'tarilib, gunohinglar kechirilib, yaxshilikqa erishsizlar. Alloh sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. Ya'ni Alloh yo'lida qilgan sadiqadan hech qanday narsa Alloh taoladan yoshirin bo'lmaydi va Alloh uning qarita sizlarga mukofot beruvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Millionlardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zingizlarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsonga
İhsaninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'z tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. O'zini Alloh yo'liga atagan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayr ihson qilinish kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilamaganligiga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan taniysan. Ular kishilarga cho'qishib bilib tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar. Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech kunduz yana hamma vaqt yo'shurun va oshkor yo'sinda xayr ihson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Sura Baqara 272, 273, 274 oyat to'g'risida. Mushriklarga sadiqa berish to'g'risida. Abu Abdurrahman Nasai ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mo'minlar mushriklardan bo'lgan urug' tuqqanlariga bir narsa berishni yomon ko'radi. Ondan ular bu to'g'riliq so'raganda ularga ruxsat qilinib bu oyat tushdi. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiyini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqasini ko'z tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Alloh taolaning melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, uni o'zinglarning foydasi uchundir degan bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning kimki yaxshi ish qiladigan foydasi o'zigidir va yomon ish qiladigan zararmi o'zigidir degan oyatning ma'nosiga o'xshab ketadi. Sura Fussilat 46-oyatning bir qismi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchun xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundaq deydi. Mo'minning qilgan sadiqasi o'zining foydasi uchundir. Chunki mo'min sadiq qilsa, Alloh taolaning roziligi uchun sadiq qiladi. Ata Xurosani mundaq deydi. Agar sen sadiqani Alloh taolaning roziligini izlab bersang, sadiq olg'uchi uning bilan qanday ish qilsin, sana hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bir kishi sadiqani Allohning roziligini izlab qilgan bo'lsa, sadiq olg'uchi yaxshi yoki yomon bo'lsin, sadiqiga haqliq nomrod kishi bo'lsin yoki haqliq bo'lmagan boy kishi bo'lsin, u sadiqani Alloh taolaning roziligini izlab berganligi uchunla uning ajr va savob beriladi. Alloh taolaning melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi degan oyati va payg'ambar alayhissalomning tuvandagi hadisi buning dalilidir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi cho'qim men bu kecha bir sadiq berman dedi-da, o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bilmasdan yomon yo'ldagi bir buzuq ayol berib qoldi. Ondan kishilar uni sen buzuq ayol sadiq qildingmi deb ayblashdi. Ondan u Alloh men buzuq ayolga sadiq qilib qolibman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin. Men cho'qim bu kecha bir sadiq berman dedi. Ondan o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bir boy kishi berib qoldi. Kishilar uni sen kecha bir boyga sadiq qildingmi deb ayblashdi. Ondan u Alloh men bir boyga sadiq qilib qolibman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin. Men cho'qim bu kecha bir sadiq berman dedi. Ondan u o'zining bermoqchi bo'lgan sadiqasini bir o'g'riga berib soldi. Ondan kishilar uni yana sen bir o'g'riga sadiq qildingmi deb ayblagil turdi. Shuning bilan u ey Alloh sadiqamni buzuq ayolga, boyga va o'g'riga berib qolibman. Buningga sana hamd sanolar bo'lsin dedi. Ondan uning yiniga berib kelib, uning yiniga kelgan kishi to'g'risida olimlarning ixtilofi bor. Lekin bularning ichida uning qichqirib kelgan farishta degan so'z kuchliroqdir. Sening bergan sadiqa qabul bo'ldi. Balki buzuq ayol sening ishing, sening uningga bergan sadiqang bilan o'zining qilayotgan buzuqchiligida yenishi. Boy kishi ibrat olib, u Allohning uning bergan mol mulkidan sadiq berishi. O'g'rimi sening uningga bergan sadiqang bilan o'zining qilayotgan o'g'irligida yenishi mumkin dedi.
Sadiqiga kimning haqli ekanligi to'g'risida. O'zini Allohning yo'liga atagan, ya'ni sadiqa Alloh uning payg'ambari uchun hijrat qilib Madinada turgan, o'zlarining turmushini qamdaydigan yo'li bo'lmagan muhojirlar haqlidir. Tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga bora olmaydigan, yo'qsullarga xayr ihson qilish kerak. Ya'ni ular tijorat qilib yashash uchun safarni qila olmaydi. Ahvolni qilmaganlar ularning narsa tilmaganligiga qarab ularni boy deb gumon qiladi. Ya'ni muhojirlarning ishlarini va ularning ahvollarini bilmagan kishi ularning kiyim-kechak va so'z harakatiga sipoyiligiga qarab ularni boymikin deb gumon qiladi. Haqiqiy faqirning qanday bo'lganligi to'g'risida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: bir tal xurma yoki ikki tal xurma, bir luqma yoki ikki luqma taom, bir tishlam yoki ikki tishlam narsaga erishib uyma-uy aylanib yuradigan kishi haqiqiy miskin emas. Haqiqiy miskin degan o'ziga yetarlik narsani topolmagan bo'lsa-mu, kishilar uning shu holga tushib qolganligini sezmaganlikdan uningga sadiqa bermagan va iffetligidan kishilardan birine so'ramagan kishidir. Ularning chiroyidan taniysan. Ya'ni aqlli kishilar u faqirlarni ularning iffetlik bo'lishidagi sifatlar orqali taniydi. Kishilarga choplashib bilib tilamchilik qilmaydi. Ya'ni ular bir narsa so'raganda chang turib cho'plasha olmaydi. Ular o'zlari muhtoj bo'lmagan narsalarga kishilarni avora qilib yurmaydi. Imom Ahmad Abu Said radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Onam meni payg'ambar alayhissalomning qishig'iga undan bir narsa tilab kelishim uchun avatdi. Shuning bilan men uning qishig'iga keldim. Payg'ambar alayhissalom meni qizg'in qarshi olib mundoq dedi: bir kishi Allohdan boy bo'lishni so'rasa, Alloh uni boy qiladi. Bir kishi Allohdan iffetli bo'lishni tilasa, Alloh uni iffetli qiladi. Bir kishi kishilardan bir narsa tilashni saqlanishni tilasa, Alloh uningga tilaganini beradi. Bir kishi bir necha kilo ochiq sotib pul bor turib kishilardan bir narsa so'rasa, cheksiz u bir narsa tilashda kishilarga choplashib olgan bo'ladi. Shuning bilan mening siriq turgan bir necha kilo ochiqdanmi yaxshiroqdir deb payg'ambar alayhissalomdan bir narsa so'ramayla qaytib keldim. Milonlardan nima xayr ihson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Kishilarning qilgan yaxshiliklaridan Alloh taologa hech qanday narsa yo'shirib bo'lmaydi. Yaxshilik qilgan kishilar qiyomat kuni mukofotga eng muhtoj bo'lib turgan vaqtda Alloh taolo ularga to'liq mukofot berguchidir. Sadiq qilgan kishilarni madhiyalash to'g'risida. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirib va oshkor yo'shinda xayr ihson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bu Alloh taoloning uning yo'lida va uning roziligini izlab kech-kunduz va oshkor yo'shirin holatda o'zlarining mollarini sadiq qilgan kishilarni maqtaganligidir. Buning ichiga o'zlarining pul mollarini xotin bola chaqalariga sarf qilgan kishilarni kirdi. Bu vaqt payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan yili, ya'ni bir rivoyatda payg'ambar alayhissalomning vidolashish hajjini qilgan yili Said ibn Abu Waqqasning kesilini ko'rgil borganda uningga mundoq dedi: sen hatto ayolingning ig'ziga bir narsa silib qo'ygan kichikkin yaxshi ishingdimi Alloh taolaning roziligini izlab qilsang, sen uning bilan bir daraja ko'tarilasan. Imom Ahmad Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: inson o'zining bola-chaqalariga Alloh taolaning roziligini umid qilib pul mollarini sarf qilsa, u o'zini uchun cho'qim sadiq hisoblanadi. Xayr ihson qilganlar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ya'ni ular qilgan yaxshi ishlari uchun qiyomat kuni Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'llaridan jim chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoni o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganlik uchun, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganlik uchun harom qildi. Kimki Parvardigor tarafidan vaznasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningga yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Sura Baqara 275-oyat. Jazonxo'rlarni ayblash to'g'risida. Alloh yuqorida hojatmanlarga va urug'-tuqqanlarga kecha va kunduz oshkora va yoshirin pul mollarini zakot sadiqalarini bergan kishilarni bayon qilib bo'lib, undan jazonxo'rlarni va kishilarning mollarini har xil harom yo'llar bilan yeb olgan kishilar to'g'risida to'xtaldi. Ondan ularning qabrlaridan chiqib hisob maydoniga kelib bo'lguncha oraliqdagi ahvoldan xabar berib mundoq deydi: jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi.
Ya'ni ular qiyomat kuni o'zlarining qabrlaridan yerga qattiq yiqilgan kishi yoki jin chaplashib olgan kishi o'rnida qo'pqandek daldangishib qopadi. U nihoyat sat qo'pishdir. Ibn Abbos mundoq deydi: Jazonxo'r qiyomat kuni gili siqilib qolgan majnundek qabrisidan qo'zg'aladi. Bu so'z Ibn Abu Hatim va Avf ibn Malik, Said ibn Jubayr va Sudi Rabi ibn Anas va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlardan rivoyat qilindi. Imom Buxoriy Samura ibn Jundub radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan payg'ambar alayhissalomning tushida ko'rgan narsani so'zlab bergan uzun hadisning davomida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Ondan biz bir o'stanning yiniga keldik. Samura ibn Jundub: Men payg'ambar alayhissalom u o'stan qonga o'xshash qizil edi dedimkin deb o'ylayman dedi. O'stanning ichida suv uzib turadigan bir kishi bor edi. O'stanning qirg'iqi qishiga bir muncha toshlarni to'plab olgan bir kishi bor edi. Yeliq o'stanning ichidagi suv uzib turgan kishi ma'lum miqdorda suv uzib bo'lib, yeliq qishiga tosh to'plab qo'ygan kishining oldiga kelib, uningga og'zini ichib berdi. Ondan u uning og'ziga toshdan birini tashlab qo'ydi. Imom Buxoriy o'standa suv uzib turgan u kishi jazonixo'rdir dedi. Bu shuning uchundirki, ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, sud setiq jazoniga o'xshash jazoni nemish harom bo'ladi dedi. Alloh sud setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Ya'ni ular Allohning shariatidagi hukmlaridan yuz o'rganlik uchun jazoni yeyishni halol sanadi. Bu ularning jazonini sud setiqqa o'xshatganligi emasdir. Chunki mushriklar Alloh Qur'onda yo'lga qo'ygan sud setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazonini sud setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni sud setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular sud setiq jazoniga o'xshash, jazoni nemish harom bo'ladi dedi. Ya'ni sud setiq degan jazoniga o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, sud setiq halol qilingan deydi. Bu ularning Alloh yo'liga qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh sud setiqni halol sud setiqni sud setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazonini sud setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni sud setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular sud setiq jazoniga o'xshash, jazoni nemish harom bo'ldi dedi. Ya'ni sud setiq degan jazoniga o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, sud setiq halol qilingan deydi. Bu ularning Alloh yo'l qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh sud setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi degan oyati ular Alloh taolaning sud setiqning hukmi bilan jazonining hukmining orliqini, ayirganligini bilib turib qilgan e'tiroziga berilgan radiyaning to'liqlamasi bo'lishi mumkin. Allohning hukmiga hech kim qarshi chiqolmaydi. U hikmat bilan ish qilguchidir va bilimli zotdir. U o'zining qilgan ishi to'g'risida so'ralmaydi, balki insonlar so'raladi. U ishlarning haqiqatlarini va uning foydali taraflarini bilguchidir. U bandalariga foydali narsani yo'lga qo'yib, ziyonli narsadan ularni to'squchidir. U bandalariga ana kichik bo'lsa mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir. Kimki Parvardigor tarafidan vaz-nasihatga kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningdan yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Ya'ni bir kishiga Allohning jazonidan to'sqanligi yetgandala, uningdan yongan bo'lsa, uning ilgari olg'ini o'ziga hisob bo'ladi. Ya'ni Alloh uning ilgari qilib solgan jazonixo'rligini kechirib o'tadi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: O'tganki gunohni Alloh afv qildi. Sura Maida 95-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan kuni mundoq dedi: Islom kelishdan burun olgan jazonining hammasi mening bu ikki putimning tagiga tashlanib ketadi. Hammasi amaldan qoldirildi. Men birinchi bo'lib amaldan qoldirilgan jazoni Abbosning jazonisidir. Payg'ambar alayhissalom ularni jahiliyat vaqtida olgan jazonini qaytarishga buyurmay, balki ularning ilgari olgan jazolarini kechirib o'tdi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: Burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi. Said ibn Jubayr va Sudi Alloh taolaning burun olg'ini o'zining bo'ladi degan oyatining ma'nosi haqida jazonini harom qilishdan burun olgan jazonisi o'zining bo'ladi dedi. Qayta jazon qilganlar, ya'ni Alloh taolaning jazonidan to'sqanligi uningga yetib bo'lgandan keyin u yana jazoni xo'rlik qilsa, u cho'qim Alloh taolaning azobini o'ziga lozim qildi
va o'ziga qarshi pok ta'zirladi. Ahli do'zax bo'lib do'zaxda mangu qoladi. Abu Davud Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarg'on odamlarda qobudi degan oyati tushganda payg'ambar alayhissalom kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga ilib terishni tashlamasa, ya'ni buni cheklashning sabablaridan biri bo'lgan haq yoki berilgan ijaraning miqdori aniq bo'lmaganligi uchun shunga bumi jazoning qatoridan hisoblandi. U Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga ilib terishni tashlamasa, u Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Zimindan chiqqan ochliqning ma'lum bir o'lishiga ziminni ijaraga ilib terish, meva daraxining shahidga ho'l meva bilan yerdagi quruq mevani tegishish va boshaqlardagi ya'ni bug'doy yoki qo'noq o'xshash don bilan sap ochliqni tegishish va bularga o'xshash ishlarning hammasi jazonxo'rlikning yo'lini etish uchun harom qilindi. Chunki bu ikki ochliq, ya'ni birisi ho'l, ya'ni birisi quruq bo'lganligi uchun miqdorini tashkil bo'lmaydi. Shariatda har qanday haromga ilib boradigan vositaning o'zi haromdir. Jazonining hukmlari nurg'unlagan olimlarga qiyin keldi. Shunga Umar radhiyallohu anhu cho'ng dadasining marasi kalala degan oyatning ma'nosi va jazoni bo'ladigan narsalarning turlaridan iborat 3 ish to'g'risida payg'ambar alayhissalom bizga bayon qilib ketgan bo'lsa bo'libdigan deb qoldi. Imom Buxoriy va Imom Muslim Nu'man ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan halolmi ochiq oshkora, harommi ochiq oshkoradir. U ikkisining oralig'ida halol va haromlikqa aniq bo'lmagan narsalar bor. Kimki shu halol yoki haromlik aniq bo'lmagan narsalardan saqlansa, u o'zining dinini kamchiligidan va o'zining obro'yini saqlab qolgan bo'ladi. Kimki shu ishlarni qilib solsa, xuddi chegaraning atrofida podachilik qilayotgan podachi chegaraning ichiga kirib qolgani oz qolgandek, u haromga tushib qolgani oz qoladi. Hasan ibn Ali men payg'ambar alayhissalomning ko'nglida shak paydo qilgan ishni qilmay, shak paydo qilmagan ishni qilgan deganligini angladim dedi. Imom Ahmad Said ibn Musayyibdan Umar radhiyallohu anhuning Qur'onning ichida eng oxirida tushgan oyat jazonining oyatidir. Payg'ambar alayhissalom bizga uni tushuntirib qo'yishdan burun vafot bo'lib ketdi. Shunga sizlar jazoni xo'rliq va shubhalik bo'lgan narsalardan yiroq bo'linglar deganligini rivoyat qildi. Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jazonxo'rlikda 70 xil gunoh bor. U gunohlarning eng yengili bir kishi o'zining onasi bilan zina qilganning gunohi bilan barobardir. Harom ishlarga elib boradigan vositalarmi haromdir. Buning pakida Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning jazonxo'rlikning haromlik to'g'risidagi Sura Baqarning eng oxirgi oyati tushganda payg'ambar alayhissalom masjidga chiqib uni sahobalarga o'qib berib, ondan harom narsani iste'mol qilmasimi, harom narsa bilan tijorat qilishni harom qildi degan hadisidir. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Alloh yahudiylarga la'nat qilsin. Ularga go'shtning yeg'i harom qilingan edi. Ular uni eritib, setib pulini yedi. Ya'ni ular harom qilingan yog'ni yemisimi, uningdan kelgan pulni yeganlik uchun payg'ambar alayhissalom ularga Allohning la'natini tiladi. Yana bir hadisda mundoq deb keldi: Allah jazoni olg'uchiga, jazoni berguchiga, jazoniga guvohchi bo'lg'uchiga va putishganda uni yozgan kishiga la'nat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Allah jazonining barakatini o'chiradi, sadiqining barakatini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanoqchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan va zakot bergan kishilar Parvardigorning dargohida cho'ng savobga erishadi. Ular oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. 277 Sura Baqara 276-277 oyat. Jazonxo'rlik bilan topgan molda barakat bo'lmasligi to'g'risida. Alloh taolo jazonidan kelgan molning hammasini jazonxo'rlikning qo'lidan yo'qotish yoki melining barakatini yo'qotish bilan uning jazonidan kirgan mollaridan foydalanolmaydigan qilib xabar berdi va jazonxo'rni u mol bilan dunyo va oxiratda azoblaydiganligini bayon qildi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: Ey Muhammad, aytqinki, garchi haromning ko'pligi tingshig'ichi seni ajablantirsimi? Harom bilan halol barobar emas. Sura Maida 100-oyatning bir qismi.
Allohning ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydashi kofirni mo'mindan farqlantirish uchundir. Alloh hamma kofirlarni ustiga davlat to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Sura Anfal 37-oyatning bir qismi. Sizlar kishilarning pul mili ichida o'stirish uchun biror pul mol bersanglar, Allohning dargohida u o'smaydi. Ya'ni kishilar berganimdan jiqroq qaytsin degan niyat bilan berilgan sovg'aning Alloh taolaning dargohida savobi bo'lmaydi. Sura Rum 39-oyatning bir qismi. İbn Jarir Allah jazosining barakatini uchiruvdi degan oyatining ma'nosiga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning din rivoyat qilgan jazonidan kelgan mol qanchalik ko'p bo'lsin, uning keyinlik ozdir degan hadisning ma'nosi o'xshab ketadi dedi. Bu yerda deyilayotgan jazoni xo'rliqqa hozirgi zamondagi bankka qo'yilgan yoki olgan pulning o'simi kiradi. Alloh taolaning sadiqa qilgan kishining mollarini ko'paytirib beradiganlik to'g'risida. Sadiqning barakatini ziyoda qiladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi halol yo'l bilan topgan melidan xo'rma chaqliq narsa sadiqa qilsa, shaksizki Alloh haloldan boshqasini qabul qilmaydi. Alloh o sadiqani o'ng qo'l bilan qabul qilib, sizlarning biringlar o'zingizning chorva mollarini beqib ko'paytgandek, uni o'z egasiga tog'dab ko'paytib berdi. Gunohkorlar kofirlarning Alloh taolaning dargohida yomon ko'rilganligi to'g'risida. Allah her bir naşükür yani cezanını halal sanıqçı günahkarını dost tutmaydı. Yani Allah dilida küfürlük bar söz ve iş hareketleri naçar kafirlarını yaxşı görmeydi. Allah Teala cezanıxorlarını nimişqa qattiq azaplaydı deyilse, bunun cevabı şu ki, cezanıxor Allah bergen halal rızıqqa razı olmay ve onunla dürüst kılıp bergen halal yolga qanaat qılmay, kişilerinin mallarını her xil naçar yollar bilen orunsuz yevilişqa tirişidir. Hem Allah Teala'nın bergen nimetiga tanıdı. Hem de kişilerinin mallarını orunsuz yevlish bilen ularga zulüm kılıdı. Şükür kılgıcılarını mediyeleş toğrısıda. Allah Teala özünün perverdigarıga işengen, onun buyruğuna boysungan, onunla şükür kılgan, namaz okugan, onun bendilerine zakat beriş arkalık yaxşılık kılgan kişilerini maqtab, özünün ularga tayarlagan merhametiydin ve ularının kıyamet gündeki kıyın ceza meydanında hatırcam bolduğanlıqıydın haber verip mundaqdaydı. İman etgan, yaxşı amallarni qilganlar, namoz o'qigan va zakat bergan kishilar Parvardigorning dargohida cho'ng savobga erishadi. Ular oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilmanglar, qilishni saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi. Boshqalarni ziyon tortqizmaysizlar, o'zinglarni ziyon tortmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilanguncha kutinglar. Agar xayrli ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan olgan qarzni uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi. Sura Baqara 278, 279, 280, 281-oyat to'g'risida. Taqvodorlik qilishga va jazonixo'rlikdan yiroq turishga buyurganligi to'g'risida. Allah o'zining mu'min bandalarini taqvodorlik qilishga buyurib, ularni o'zining azobiga yaqinlashtiradigan va uning roziligidan yiroqlashtiradigan narsani to'sib mundoq deydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Ya'ni sizlar qilgan ishinglarda Alloh taoladan qo'rqinglar va Alloh taolaning sizlarning har bir ishinglarni kuzatib turadiganligini bilinglar. Kishilarni zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Ya'ni bu ogohlantirishdan keyin sizlar kishilarning zimmasidagi desmayanglardan boshqa jazon orqali kelgan ziyoda pullarni olmanglar. Haqiqiy mu'min bo'lsanglar, ya'ni agar Alloh sizlarga sud setiqni halol, jazonixo'rlikni harom qilib berganligiga ishonguchi bo'lsanglar, jazon orqali kelgan pullarni olmanglar. Zayd ibn Aslam ibn Jurayd, Muqotil ibn Hayyan va Sudi qatorliqlar bu oyat Saqib qabilasiga Amir ibn Umayr, Maqsum qabilasiga Mughira jamoasi to'g'risida tushgan deydi.
Aslida islom kelishdan burun ilgari ularning oraliqida jazoxo'rlik munosabati bor edi. Islom kelib ularni musulmon bo'lgandan keyin Saqif qabilasi va qaytadan jazoxo'rlik qilib Mug'ira jamiyatidan o'simni talab qildi. Mug'ira jamiyati maslahatlashib Saqif qabilasiga islomda o'simni berish yo'q deb javob berdi. Makkaning boshlig'i Itob ibn Usayd bu ish to'g'risida payg'ambar alayhissalomga xat yozdi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Ondan payg'ambar alayhissalom Usaydga Alloh taolaning ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mo'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi degan oyatini yezib avatdi. Shuning bilan ular biz Alloh taologa tavba qilamiz, biroq o'simning qolganlarini olmaymiz deb qolgan o'simni olmadi. Bu oyatda oyat tushib bo'lgandan keyin jazoni xo'rlikni davomlashtirgan kishi uchun qattiq bir tahdid borligini ishorat bordir. Jazonini yeyishning Alloh va uning payg'ambariga qarshi jang e'lon qilganligi bo'lganligi to'g'risida. Urush e'lon qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Alloh va uning payg'ambari bilan oranglarda bir jangning bo'lganligiga keskin ishoninglar. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhuning jazon olg'uchiga qiyomat kuni jang uchun qurolini olgan deyiladi deb bu oyatni o'qidi. Agar unda qilsanglar bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi jazonidan nafsini yig'may davomli jazoxo'rlik qilsa, musulmonlarning boshlig'ining uning gunohidan yenib, Alloh taologa tavba qilishiga buyurish haqqi bor. Agar u jazoxo'rlikdan o'zini tortsa, gunohidan yenib yaxshi ishga kelgan bo'ladi. Agar u jazoxo'rlikdan yanmasa, musulmonlarning boshlig'i uni o'ldirdi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglar qoladi. Boshqalarni ziyon tortmaysizlar, o'zinglarni ziyon tortmaysizlar. Balki sizlar burun bergan dasmoyanglarni uningdan bir narsani kamaytirib etmay va ortiqni olmay qaytarib olasizlar. Ibn Abu Hatim Amr ibn Ahvasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom vidolashish hajida so'zlagan nutqida mundoq dedi: "Ogoh bo'linglar, islom dini kelishdan ilgari vaqtda qilgan jazoxo'rliklarning hammasi bekor qilindi. Sizlar dasmoyanglarning ziyodasini elish bilan boshqalarga zulm qilmay, o'zinglarimiz dasmoyanglarni olmaslik bilan zulmga uchirmay, bergan dasmoyanglarni olsanglar bo'ladi. Jazoxo'rlikning hammasi bekor qilindi. Birinchi bo'lib bekor qilingan jazoni Abbos ibn Abdumutallibning jazonisidir. Qiyinchiligi bor kishiga yaxshilik qilish to'g'risida. Alloh taolo qarz egalarini qiyinchilik bor kishidan qarzini so'yilmay, ular pul tepib qaytarib bergicha sabr qilib turishga buyurib mundoq deydi: Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilanguncha kutinglar. Islom kelishdan ilgari zamonda kishilar o'zlariga qarzdor kishilarga qarzni vaqt tursa qarzni qaytarib berasan. Agar hozir qaytarib berolmasang, keyin o'sim bilan berasan deydi. Sizlar undoq demay, qarzdor pul tepib bo'lguncha sabr qilib turinglar. Ondan Alloh qarz egalarini qarzdordagi qarzni kechirib o'tishga rag'batlantirib va uning ko'p savob beradiganligini va'da qilib mundoq dedi: Agar xayrli ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan olgan qarzni uningga sadiq qilib berib etganinglar sizlar uchun texim yaxshidir. Ya'ni qarz bergan pulning hammasini qarzdordan kechirib o'tib, uning gadindan qarzni bekor qilib o'tinglar. Imom Ahmad Sulaymon ibn Burayddan otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomning bir qarz egisi qiyinchiligi bor bir qarzdorga u pul tepib bo'lguncha vaqt berib kutib tursa, har kuni uningga qarz egisiga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim. Ondan u yana payg'ambar alayhissalomning qarz egisi qiyinchiligi bor qarzdorning ahvoli yaxshilanib bo'lguncha kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan puldan ikkisi jiq pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim. Men ey Allohning payg'ambari, men sening qarz egisi qiyinchiligi bor bir qarzdorga pul tepib bo'lguncha vaqt berib kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini anglagan edim. Ondan sening qarz egisi qiyinchilik bor qarzdorning ahvoli yaxshilanib bo'lguncha kutib tursa, har kuni uningga qarz bergan puldan ikkisi jiq pulni sadiq qilgandan savob bo'ladi deganligini angladim desa, payg'ambar alayhissalom qarz berishning muddati to'shishdan burun kutgan bo'lsa, har kuni uningga qarz bergan pulni sadiq qilgandan savob bo'ldi.
Agar qarzning muddati to'shib qolib, ondan uni kutgan bo'lsa, har kuni uningga qarz bergan puldan 2 pulning sadiq qilganini savob bo'ladi dedi. İmam Ahmad Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundaq deganligini rivoyat qildi. Abu Qatadaning bir kishidan oldigan qarz bor edi. Uning qarzdorning qishig'a qarzni suylab kelsa, qarzdor uningga o'zini qochirib yuratdi. Bir kuni Abu Qatada yili qarzlarni izlab kelsa, uyidan bir kichik bola chiqdi. U kichik bolaning qarzdorni so'ragan edi. Bola u uyda bir narsa yeyotidi deb javob berdi. Ondan Qatada u kishini "Ey palani, bu yerga chiq. Men seni uyda borligingni bildim" deb chaqirgan edi. U kishi uning qishig'iga chiqdi. Abu Qatada "Nemishqa sen mendan o'zing chetga olib yuriysan?" deb so'radi. Qarzdor "Men qiyinchilikda qoldim. Mening hech qanday narsam yo'q" dedi. Abu Qatada "Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen qiyinchilikda qoldingmi?" dedi. U shundoq deb javob berdi. Shuning bilan Abu Qatada yig'lab ketib, "Men payg'ambar alayhissalomning bir kishi o'zining qarzdoridan qiyinchilikni ko'tarib o'tsa yoki uni kechirib o'tsa, u qiyomatda arshning soyasida ostida bo'ldi deganligini angladim" dedi. Hafiz Abu Ya'la Mavsili Huzayfa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni Alloh taolaning oldiga bandalaridan bir banda keltirilib, Alloh uningda "Sen dunyoda men uchun nima ish qilding?" deb so'raydi. Banda "Ey Parvardigorim, men dunyoda sendan bir narsani umid qilgandek zarra chaqliq bir ish qilmadim" deb javob berdi. U banda bu javobni 3 qatim takrorlaydi. 3-chi qatim javobining oxirida "Ey Parvardigorim, haqiqatan sen menga mol berding. Men kishilarga bir narsa sotadigan kishiman. Mening odatim kishilardan kechiruvchi edi. Men boy kishilarga osonlashtirib beretdim. Namorat qiyinchilik bor kishilarni ularning holi yaxshilanib bo'lguncha oldigan pulni suylamay kutatdim" dedi. Ondan Alloh osonlik tug'dirib berishga men eng haqlidirman deb u bandani jannat kirgizinglar deydi. Ondan Alloh bandalariga nasihat qilib, dunyo va uning ichidagi mol-mulklar va uningdan boshqa narsalarning yo'qolib ketadiganligini, oxirat kunida kundan kunga yaqinlashayotganligini, hamma narsalarning Alloh tarafidan qaytadiganligini, maxluqotlarning qilgan ishlaridan hisob oladiganligini, ularning qilgan amallarining yaxshiligi yoki yomonligiga qarab ularga mukofot yoki jazo beriladiganligini ogohlantirib va ularni o'zining azobidan qo'rqitib mundoq dedi. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglar. U kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini ko'rdi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amal kamaytirilib, yomon amal ko'paytirilmaydi. Imom Nasaiy Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onning ichidagi eng oxirida tushgan oyat Allohning "Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi" degan oyatidir. Zakhaq va Avfimo ibn Abbos radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'llaridan jim chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoni o'xshash jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganlik uchun, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganlik uchun harom qildi. Kimki Parvardigor tarafidan vazn-nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningga yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Sura Baqara 275-oyat. Jazonxo'rlarni ayblash to'g'risida. Allah yuqorida hojatmanlarga va urug' tuqqanlarga kecha va kunduz oshkora va yoshirin pul mollarining zakat sadiqalarini bergan kishilarni bayon qilib bo'lib, ondan jazonxo'rlarni va kishilarning mollarini har xil harom yo'llar bilan yeb olgan kishilar to'g'risida to'xtaldi. Ondan ularning qabrlaridan chiqib hisob maydoniga kelib bo'lguncha orliqdagi ahvoldan xabar berib mundoq deydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarang odamlarda qobudi. Ya'ni ular qiyomat kuni o'zlarining qabrlaridan yerga qattiq yiqilgan kishi yoki jin chaplashib olgan kishi o'rinda qo'pqandek daldangishib qobudi. U nihoyat sat qo'pishdir. Ibn Abbos mundoq deydi. Jazonxo'r qiyomat kuni gili siqilib qolgan majnundek qabrisidan qo'zg'aladi. Bu so'z Ibn Abu Hatim va Avf ibn Malik, Said ibn Jubayr va Sudi Rabi ibn Anas
ve Muqatil ibn Hayyan qatarlıqlardan rivayet qilindi. İmam Buxoriy Samura ibn Jundub radhiyallohu anhudan rivayet qilingan Payg'ambar alayhissalomning tushida ko'rgan narsani so'zlab bergan. Uzun hadisning davomida Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Ondan biz bir o'stangdan yeniga keldik. Samura ibn Jundub, men Payg'ambar alayhissalom u o'stang qonga o'xshash qizil edi, dedimkin deb o'ylayman" dedi. O'stangning ichida suv uzib turadigan bir kishi bor edi. O'stangning qirg'iqi qishig'iga bir muncha toshlarni to'plab olgan bir kishi bor edi. Yeliq o'stangning ichidagi suv uzib turgan kishi ma'lum miqdorda suv uzib bo'lib, yeliq qishig'iga tosh to'plab qo'ygan kishining oldiga kelib, uningga og'zini ochib berdi. Ondan u uning og'ziga toshdan birini tashlab qo'ydi. İmam Buxoriy o'stangda suv uzib turgan u kishi jazoni xo'rdir dedi. Bu shuning uchundirki, ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, so'd setiq jazoniga o'xshash, jazoni nimish harom bo'ladi dedi. Alloh so'd setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Ya'ni ular Allohning shariatidagi hukmlaridan yuz o'rganlik uchun jazoni yeyishni halol sanadi. Bu ularning jazoni so'd setiqqa o'xshatganligi emasdir. Chunki mushriklar Alloh Qur'onda yo'lga qo'ygan so'd setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazoni so'd setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni so'd setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular so'd setiq jazoniga o'xshash, jazoni nemish harom bo'ladi dedi. Ya'ni so'd setiq degan jazoniga o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, so'd setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'liga qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh so'd setiqni halol so'd setiqni so'd setiqning qoida tuzumlarini e'tirof qilmaydi. Agar ular jazoni so'd setiqqa o'xshatgan bo'lsa, cho'qim ular jazoni so'd setiqqa o'xshash deydi. Lekin ular so'd setiq jazoniga o'xshash, jazoni nimish harom bo'ldi dedi. Ya'ni so'd setiq degan jazoniga o'xshash, nemishqa jazoni harom qilinib, so'd setiq halol qilindi ekan deydi. Bu ularning Alloh yo'l qo'ygan narsaga e'tiroz bildirishidir. Alloh taolaning Alloh so'd setiqni halol qildi. Jazoni badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi degan oyati ular Alloh taolaning so'd setiqning hukmi bilan jazonining hukmining orliqini, ayirganligini bilib turib qilgan e'tiroziga berilgan radiyaning to'liqlamasi bo'lishi mumkin. Allohning hukmiga hech kim qarshi chiqolmaydi. U hikmat bilan ish qilguchidir va bilimli zotdir. U o'zining qilgan ishi to'g'risida so'ralmaydi, balki insonlar so'raladi. U ishlarning haqiqatlarini va uning foydali taraflarini bilguchidir. U bandalariga foydali narsani yo'lga qo'yib, ziyonli narsadan ularni to'squchidir. U bandalariga ana kichik bo'lsa mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir. Kimki Parvardigor tarafidan vaznasihatga kelgandan keyin, ya'ni jazoni man'iy qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi, xolisa jazolaydi. Ya'ni bir kishiga Allohning jazonidan to'sqanligi yetganda, uningdan yangan bo'lsa, uning ilgari olg'ini o'ziga hisob bo'ladi. Ya'ni Alloh uning ilgari qilib solgan jazoxo'rligini kechirib o'tadi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: "O'tganki gunohni Alloh afv qildi." Sura Maida 95-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilgan kuni mundoq dedi: "Islom kelishdan burun olgan jazonining hammasi mening bu ikki putimning tegiga tashlanib ketadi. Hammasi amaldan qoldirildi. Men birinchi bo'lib amaldan qoldirilgan jazoni Abbosning jazonisidir." Payg'ambar alayhissalom ularni jahiliyat vaqtida olgan jazonini qaytarishga buyurmay, balki ularning ilgari olgan jazolarini kechirib o'tdi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: "Burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechirdi, xolisa jazolaydi." Said ibn Jubayr va Sudi Alloh taolaning burun olg'ini o'zining bo'ladi degan oyatining ma'nosi haqida jazonini harom qilishdan burun olgan jazonisi o'zining bo'ladi dedi. Qayta jazoni qilganlar, ya'ni Alloh taolaning jazonidan to'sqanligi uningga yetib bo'lgandan keyin u yana jazoni xo'rlik qilsa, u cho'qim Alloh taolaning azobini o'ziga lozim qildi va o'ziga qarshi pok ta'zirildi. Ahli do'zax bo'lib do'zaxda mangu qoladi. Abu Davud Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolaning jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarg'on odamlarda qobudi degan oyati tushganda Payg'ambar alayhissalom
Kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga elib terishni tashlamasa, ya'ni buni cheklashning sabablaridan biri bo'lgan haq yoki berilgan ijaraning miqdori aniq bo'lmaganligi uchun shunga bumi jazoning qatoridan hisoblanadi. U Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Kimki ziminni uningdan chiqadigan ochliqning 3dan yoki 4dan biriga ijaraga elib terishni tashlamasa, u Alloh va uning payg'ambariga jang e'lon qilsin dedi. Zimindan chiqqan ochliqning ma'lum bir o'lishiga ziminni ijaraga elib terish, meva daraxining shahidga ho'l meva bilan yerdagi quruq mevani tegishish va boshaqlardagi ya'ni bug'doy yoki qo'noq o'xshash don bilan sap ochliqni tegishish va bularga o'xshash ishlarning hammasi jazonxo'rlikning yo'lini etish uchun harom qilindi. Chunki bu ikki ochliq, ya'ni birisi ho'l, ya'ni birisi quruq bo'lganligi uchun miqdorini tangshil bo'lmaydi. Shariatda har qanday haromga ilib boradigan vositaning o'zi haromdir. Jazonining hukmlari nurg'unlagan olimlarga qiyin keldi. Shunga Umar radhiyallohu anhu cho'ng dadasining marasi kalala degan oyatning ma'nosi va jazoni bo'ladigan narsalarning turlaridan iborat 3 ish to'g'risida payg'ambar alayhissalom bizga bayon qilib ketgan bo'lsa bo'libdigan deb qoldi. Imom Buxoriy va Imom Muslim Nu'man ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan halolmi ochiq oshkora, harommi ochiq oshkoradir. U ikkisining oralig'ida halol va haromlikqa aniq bo'lmagan narsalar bor. Kimki shu halol yoki haromlik aniq bo'lmagan narsalardan saqlansa, u o'zining dinini kamchiligidan va o'zining obro'yini saqlab qolgan bo'ladi. Kimki shu ishlarni qilib solsa, xuddi chegaraning atrofida podachilik qilayotgan podachi chegaraning ichiga kirib qolgani oz qolgandek, u haromga tushib qolgani oz qoladi. Hasan ibn Ali men payg'ambar alayhissalomning ko'nglida shak paydo qilgan ishni qilmay, shak paydo qilmagan ishni qilgan deganligini angladim dedi. Imom Ahmad Said ibn Musayyibdan Umar radhiyallohu anhuning Qur'onning ichida eng oxirida tushgan oyat jazonining oyatidir. Payg'ambar alayhissalom bizga uni tushuntirib qo'yishdan burun vafot bo'lib ketdi. Shunga sizlar jazoni xo'rliq va shubhalik bo'lgan narsalardan yiroq bo'linglar deganligini rivoyat qildi. Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jazonxo'rlikda 70 xil gunoh bor. U gunohlarning eng yengili bir kishi o'zining onasi bilan zina qilganning gunohi bilan barobardir. Harom ishlarga elib boradigan vositalarmi haromdir. Buning pakda Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning jazonxo'rlikning haromlik to'g'risidagi Sura Baqarning eng oxirgi oyati tushganda payg'ambar alayhissalom masjidga chiqib uni sahobalarga o'qib berib, ondan harom narsani iste'mol qilmasimi, harom narsa bilan tijorat qilishni harom qildi degan hadisidir. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Alloh yahudiylarga la'nat qilsin. Ularga go'shtning yeg'i harom qilingan edi. Ular uni eritib, setib pulini yedi. Ya'ni ular harom qilingan yog'ni yemisimi, uningdan kelgan pulni yeganlik uchun payg'ambar alayhissalom ularga Allohning la'natini tiladi. Yana bir hadisda mundoq deb keldi: Allah jazoni olg'uchiga, jazoni berguchiga, jazoniga guvohchi bo'lg'uchiga va putishganda uni yozgan kishiga la'nat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sizlar safar ustida bo'lib xat yozalaydigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yozib berishning o'rniga go'ra qo'yadigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib uningdan bir narsani go'ra olmasa, qarzdor qarzni deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigordan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Alloh qilmishinglardan tamoman bilguchidir. Qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Sura Baqara 283-oyat to'g'risida. Go'rga qo'yishning bayoni to'g'risida. Agar sizlar safar ustida bo'lib, ya'ni safar ustida bo'lib shu muddat ichida bir-biringlar bilan qarz aloqasi qilsanglar, xat yozalaydigan odamni topolmasanglar, Ibn Abbos ular hujjat yozuvchi tepib qog'oz siyoh yoki qalamni topolmagan bo'lsa, hujjat yozmay uning o'rniga qarz egsi qarz olgan kishidan go'ri uchun bir narsa oladi. Ibn Abbos Alloh taolaning bu chaqda qarz hujjati yozib berishning o'rniga go'ri qo'yadigan narsani topshirsanglar bo'ladi degan oyatini go'ri bo'lsa qo'lga bir narsa elish bilan bo'ladi deganligiga pokit qildi.
Bu haqda hadisda Anas radhiyallohu anhuning mundaq deyilganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib ketganda, uning jangda kiydigan temir kiyimi, uning balchaqlarining yemaklik uchun olgan 30 vasaq, ya'ni bir vasaq taxminan 140 gram to'g'ri keldi. Arpaning o'rniga bir yahudiyning yinida go'ro'ga qo'yib qo'ygan edi. Yana bir rivoyatda Madinalik yahudiylarning yinida edi deyilgan. Aranglarda biranglarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz beruvchi qarz olg'uchiga ishinib uningdan bir narsani ko'ra olmasa, qarzdor qarzni deyishgan vaqtida qaytarsin. Ibn Abu Hatim Abu Sa'id Xudri radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat o'zining oldidagi ilish berish ishlari va savdo setiqda hujjat yozishga va guvohchi turg'izishga buyurgan. Oyatning hukmini amaldan qoldirdi. Sha'biy bu oyatning ma'nosi sizlarning ba'zanlarga ishonchli bo'lsa, uni yozmasanglarmi yoki guvohchi turg'izsanglarmi hech qanday gunoh yo'q deganlik bo'ladi dedi. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigordan qo'rqsin. Ya'ni ishonchlik deb qaralgan kishi shu ilm berim ishlarida Alloh taoladan qo'rqsin. Bu haqda Imom Ahmad, Abu Dovud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom qo'lga olgan narsani egasiga qaytaruvchilik, ya'ni bir kishi bir narsani saqlab berish uchun yoki boshqa bir ish uchun egdorchilikka olgan bo'lsa, hatto egasiga sog' salomat qaytaruvchi uni saqlash shu kishining majburiyatidir. Guvohlikni yoshirmanglar. İbn Abbas va boshqalar yolg'on guvohlik berish cho'ng gunohlarning qatoridandir va guvohchilikni yoshirishmo cho'ng gunohlarning qatoridandir deydi. Guvohlikni yoshirmanglar. Kimki uni yoshirdigan haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Alloh qilmishinglardan tamoman bilguchidir. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida, ya'ni uning dili buzildi deganlik bo'ladi dedi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatlarining ma'nosiga o'xshashdir. Agar uni yoshirsak, biz albatta gunohkorlardan bo'lamiz deb Allohning nomi bilan qasam qilsin. Sura Maida 106-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, xudolik uchun guvohlik berishda o'zinglar va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirda adolatni barpo qilishga tirishinglar. Guvohlik berilguncha boy bo'lsa uning rioya qilmasdan yoki faqir bo'lsa uning ish chaqirtmasdan aman adil guvoh bo'linglar. Alloh sizlardan ularga yaqindir, ya'ni ularning manfaatining nimada bo'lganligini obdan biladi. Nafs xohishinglarga ergashib haqiqatdan burilib ketmanglar. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burmilsanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, mundaqda Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turguchidir. Sura Nisa 135-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi zimindagi shaylarni igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh hamma narsaga qodirdir. Sura Baqara 284-oyat. Bandalarning dillarida yoshirgan narsa uchun hisob qilinishi yoki qilinmasligi to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining osmon, zamin va uning ichidagi barliq narsalarning egasi ekanligini, uning orasidagi oshkora ko'rinadigan yoki ko'rinmaydigan nihoyat kichik narsalarning uning maxfiy qolmasdan uning hammasini bilib turadiganligidan, bandalarining qilgan va dillarida yoshirgan yomon ishlar uchun ulardan hisob oladiganligidan xabar berdi. Allah bu vaqtda mundaq deydi: "Aytqinki, dillaringlardagini mayli yoshiranglar, mayli oshkorlanglar, Allah uni bilib turadi. Allah osmonlardagi va zamindagi narsalarni bilib turdi. Allah har narsa qodirdir." Sura Al-Imron 29-oyat. Chunki u sirni uningdan maxfiyroq ishlarni bilib turadi. Sura Taha 7-oyatning bir qismi. Bu vaqtda oyatlar bek ko'pdir. Bu oyat sahobalarga bek ig'ir tuyuldi. Sahobalar Alloh taolaning cho'ng va kichik ishlarining hammasidan hisob olishidan qo'rqdi. Bu ularning iymonining bek kuchli ekanligining alomatlaridir. Bu vaqtda Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning osmonlardagi, zamindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi.
Allah hamma narsaga qodirdir degan oyati tushganda bu oyat sahobalarga nihoyat og'ir tuyuldi. Ular payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib tizilib o'ltirib, "Ey Allohning payg'ambari, biz namoz o'qish, ro'za tutish, jihad qilish va sadiq berishdek biz qila oladigan ishlar buyurilgan edik. Hozir sana bu oyat tushdi. Bu oyatda buyurilgan narsalarni biz qila olmaymiz" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom sizlardan ilgirki Yahudi va xristianlar degandek so'zingga quloq solamiz va buyruqqa qarshilik qilamiz deyishni xohlamsizlar? Balki so'zingga quloq solamiz va buyruqqa bo'ysunamiz. Ey Parvardigorimiz, sening bizning gunohlarimizni kechirishingni tilaymiz. Oxiri qaytadigan joyimiz sening dargohingdir danglar dedi. Shuning bilan ular u oyatdagi hukmga bosh ekkan edi. Alloh bu oyatning keyindilla tövendagi oyat nozil qildi. Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarga iman keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga, payg'ambarlariga iman keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisiga iman etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatini angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz mag'firatini tilaymiz. Oxir yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Sura Baqara 285-oyat. Ondan ular bu oyatda degan ishlarni qildi. Shuning bilan Alloh yuqoridagi ularga ig'ir kelgan oyat hukmini amaldan qoldirib, Alloh hech kimni taqdir etmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq uruyolmasak, bizni jazoga tortmagan. Parvardigorimiz bizdan ilgirkilarga yukligininga o'xshash bizga og'ir yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagan. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagan, bizni kechirgan, bizga mag'firat qilgan, bizga rahim qilgan. Sen bizning egimizsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi. Sura Baqara 286-oyat. degan oyat nozil qildi. Imom Muslim bu vaqtda mundaq deb rivoyat qildi. Ondan sahobalar oyatning hukmiga amal qilgan edi. Alloh taolo osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi degan oyatning hukmini amaldan qoldirib bu oyatni nozil qildi. Alloh hech kimni taqdir yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rganolmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz bizni ilgirkilarga yuklanganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin, ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin degan oyatga va Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin degan oyatga Alloh taolo ha ma'qul dedi. Bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kofir qavm qarshi bizga yordam bergin deydi. Alloh taolo ha ma'qul dedi. Imom Ahmad Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhuning yoniga kirib, "Ey Ibn Abbas, men Ibn Umarning yonida edim. Ibn Umar bir oyatni o'qib yig'lab ketdi" dedim. Ibn Abbas "U qaysi oyat?" deb so'radi. Men "U dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar" degan oyat deb javob berdim. Ibn Abbas bu oyat tushganda payg'ambar alayhissalomning sahobalari nihoyat g'amkin bo'lib, "Ey Allohning payg'ambari, biz halok bo'ldik. Biz so'zlagan so'zimizga va amaliyat qilgan ishlarimizga hisob inlatdik. Ammo dillarimizning ishlari bizning ixtiyorimizda emas" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga "Sizlar so'zinglarga quloq solamiz va buyruqqa bo'ysunamiz danglar" dedi. Ular "So'zingga quloq solamiz va buyruqqa bo'ysunamiz" dedi. Ondan u oyatning hukmini payg'ambar Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarga iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatini angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz mag'firatini tilaymiz. Oxir yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni taqdir yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir degan oyat amaldan qoldirildi. Shuning bilan ularning dillaridagi narsalar hisob olish uchun kechirib o'tilib, ularning ish harakatlaridan hisob ilinadigan bo'ldi.
Hadis olimlari Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ümmetim diliga kechgan narsani so'zlamaslar yoki uni amaliyotga qilmaslar, Alloh men uchun uni ulardan kechiruvdi. İmam Buxoriy ve Muslim Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah farishtalarga bendam biror yomon ishni niyat qilgan bo'lsa, uni yozmanglar. Agar bendam u yomon ishni qilgan bo'lsa, uningga birli yomonlik yozinglar. Agar u bendam bir yaxshi ishni niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga birli yaxshilik yozinglar. Agar u yaxshi ishni qilsa, uni 10 qilib yozinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar Parvardigor tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning faristalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarini hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatini angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatini tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni taqti yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonlikning jazosi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolasak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amringni to'liq o'rnay olmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz bizdan ilgarilarga yuklaganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin, bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizni egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Baqara 285-286 oyat to'g'risida. Allah bizga bu ikki oyat bilan manfaat qilsin. Bu ikki ulug' oyatning ortiqchiligiga aloqador hadislarning bayoni to'g'risida. İmam Buxoriy Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki kechida Sura Baqaraning oxiridagi 2 oyatini o'qisa, o 2 oyat uning yetarlikdir. İmam Muslim Abdullah radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni Makkadan Falastindagi Baytul Muqaddasga bir kechida elib kelib, shu yerda osmonga ko'targan. Isro kechasi zamindan ustiga o'rlagan narsaning hammasi yetib chiqib, unidan xolganini tutib qoladigan. Onun üstüge tushgan narsa uning qishig'iga yetib kelsa, uningdan xolganini tutib qoladigan 6-chi osmondagi u Sidratul Muntahani olimlarning Parvardigorining nuri qoplagan chog'da ko'rdi. Sura Najm 16-oyat degan oyatda bayon qilingan yopiqi oltindan bo'lgan Sidratul Muntaha degan daraxtning qishig'iga yetkazildi. Payg'ambar alayhissalom 5 vaqt namoz, Sura Baqaraning bu 2 oyati va ummatining ichidan Alloh taolo sherik keltirmay o'lib ketgan kishining gunohining kechirilishidan iborat 3 ish berildi. Sura Fatihaning fazilati so'zlanganda Ibn Abbos radhiyallohu anhuning bizning oramizda payg'ambar alayhissalom o'ltiradi. Uning qishida Jibril alayhissalom bor edi. Xushtumtut yuqori tarafdan bir ovoz anglandi. Ondan Jibril ko'zini osmonga tikib, bu buningdan burun ichilib boqmagan osmonning bir ishqidir dedi. U ishikdan bir farishta tushdi. Ondan payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, sendan ilgirki payg'ambarga berilmagan, faqat sangal berilgan 2 nur bilan xush bishorat olgin. U 2 nur bo'lsa-mo Sura Fatiha va Sura Baqaraning oxirgi oyatlaridir. U 2 oyatdan bir harf o'qsang tilginingga erishsan dedi. Deganligi Sura Fatihada bayon qilingan edi. Bu 2 oyatning ma'nosi to'g'risida Alloh hammadan xabarda berib mundoq dedi. Ularning hammasi Allohga va Allohning faristalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Mu'minlar Alloh taolaning bir yolg'iz ekanligiga, uningga hamma mahluqotlarning ehtiyoji ekanligiga, uningdan boshqa ibodatga loyiq zotning yo'qligiga va uningdan boshqa Parvardigorning yo'qligiga ishonadi. Ular hamma payg'ambarlarga osmondan nozil qilingan Alloh taolaning kitoblariga ishonadi. Ular payg'ambarlarning ba'zisiga ishonib va ba'zisiga ishonmay, ularning orasini ayirib etmaydi. Hatto hammasining ilib kelgan shariatlari qiyomat kunigacha davomlashadigan. Payg'ambarlarning eng oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalomning shariati bilan amaldan qoldirganga qadar Alloh taolaning izni bilan ularning ba'zisining ilib kelgan hukmi ba'zisinkini amaldan qoldirilmasimi, oxirida payg'ambarlarning hammasi mu'minlarning qarshida rostchil, to'g'ri yo'l topquchi va to'g'ri yo'lga boshlovchi kishilar hisoblandi. Ular biz da'vatdan angladik va amringga itoat qildik deydi.
Yani ey Parvardigarimiz, biz sening so'zingni angladik, uni tushundik va uning bo'yicha amal ibodat qildik. Parvardigarimiz, mag'firatini tilaymiz. Yana ey Parvardigarimiz, biz bizning gunohlarimizni kechirib o'tishingni va bizga rahim qilishingni so'raymiz. Allah hech kimni taqat yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo bir kishini uning kuchi yetmaydigan ishga buyurmaydi. Bu Alloh taolaning mahluqotlariga bo'lgan mehribonligi, rahmati va ularga qilgan yaxshiligidir. Bu oyat uning oldidagi sahobalarni qo'rqitib o'tgan. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar, uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi degan oyatning hukmini amaldan qoldirib o'tdi. Agar Alloh hisob olsa-mu, lekin bir kishining dildagi vasvasiga o'xshash uni qaytarishga qodir bo'lolmaydigan narsa uchun uni azoblamaydi. Dildagi vasvasiga o'xshagan uni dildan chiqarib o'tishi mumkin bo'lmaydigan narsani dildan chiqarib o'tishga buyurmaydi. Dillardagi buzuq vasvasalarni yomon ko'rish iymonning talbidir. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir, yomonligining jazosi o'zigidir. Ya'ni bu yaxshi va yomon ishlar buyurilgan va to'salgan ishlarning qatoriga kirgan bo'lishi lozim. Ondan Alloh bandalarini o'zidan hojatlarini tilashga buyurdi va ularning hojatlarini haqiqatan ijobat qilganligiga kepil bo'ldi. Allah ularni mundoq deb tilashga buyurdi. Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rinlay olmasak, bizni jazoga tortmagin. Ya'ni biz bir farzni unutib qilib qilmay qolsak yoki unutib qilib bir harom ishni qilib solsak yoki biz bir ishda uning to'g'ri tarafini bilolmay xato ketib qolsak, bizni jazoga tortmagin. Yuqorida Imom Muslimning rivoyat qilgan hadisida mu'minlar mushundoq tilaganda Alloh taolaning ha ma'qul deganligi bayon qilindi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuning hadisida mu'minlar shundoq tilaganda Alloh taolaning shaksiz shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Parvardigorimiz bizdan ilgarilarga yuklaganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Ya'ni sen payg'ambar Muhammad alayhissalomni oson va yengil din bilan avatding. Sen uning bilan dinda bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Bu oyat haqida Imom Muslimning Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda mu'minlar shundoq tilagan. Alloh taolo ha ma'qul deganligi bayon qilindi. Ibn Abbos payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadisida Alloh taolaning haqiqatan shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Men haq va yengil bir din bilan avatildim. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin, bizni kechirgin. Ya'ni ey Alloh, sen bildigan bizning qilib solgan kamchilikimizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizning orliqimiz bilan boshqa bandalaringning orliqida bo'lib qolgan xatolikdan bizni kechirgin. Bizga rahim qilgin. Ya'ni oldimizda keladigan ishda sen bizga utuq ato qilishing bilan yana bir gunoh ishga tushib qilishimizdan bizni saqlagin." Şu alimlar mundoq dedi: Gunoh qilib salgan kishi mundoq 3 narsaga muhtoj. Birinchi, Alloh taolaning uni kechirishiga. Ikkinchi, Alloh bandalarining orasida uning gunohini yepib, ularning orasida uni rasvo qilmaslikka. Uchinchi, uni yana uningdan cho'ngroq gunohga tushib qolishdan saqlashiga muhtojdir. Boshdagi hadisda Alloh taolaning ha ma'qul deganligi bayon qilinib o'tdi. Yana bir hadisda Alloh taolaning haqiqatan shundoq qildim deganligi bayon qilindi. Sen bizning egimizsan. Sen bizning egimiz, yordamchimiz. Biz sana tavakkul qilamiz. Sendan yordam talab qilamiz. Sana tayinimiz va sendan boshqa kuch-quvvat egisi yo'q. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi. Ya'ni diningga birlik borlig'ingga va payg'ambarligingga tangan, iymon etgan, sendan boshqasiga ibodat qilgan va sana sherik keltirgan kafirlarga qarshi bizga yordam qilgin. Va dunyo oxiratda bizga yaxshi oqibat ato qilgin. Hadisda mundoq deb keldi. Alloh taolo ha ma'qul dedi. Yani bir hadisda mundoq deb keldi. Alloh taolo shaksiz shundoq qilaman dedi. Ibn Jarir Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muoz radhiyallohu anhu bu suradan kafir qavmga qarshi bizga yordam bergan deydi deb tugatsa amin deydi. Shuning bilan sura Baqaraning tafsiri tugdi. Barliq hamd sana Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Madinada nazil bo'lgan 200 ayet. Sura Al-Imron. Sura Al-Imronning Madinada tushganligi to'g'risida. Bu surani Madinada tushgan deyishimizga sabab shuki, bu suraning 5-dagi toki 83 oyatgacha Hijriyning 9-yili Najran qabilasidan kelgan elchilar haqida tushgan. Biz bu sura bilan Sur Baqarning fazilatlarini so'zlangan hadislarni Sur Baqarning 5-ida bayon qilib o'tgan edik. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman.
Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgirki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Alloh sana nozil qildi. Ilgari kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayiruvchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh g'olibdir. Yomonlarni jazolag'uchidir. Sura Al-Imron 1, 2, 3, 4 to'g'risida. Alif Lam Mim. Bu oyatda uzib o'qiladigan ilibba harflar haqida Sura Baqaraning 5ida so'zlab o'tgan edik. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. Sura Baqara 255-oyatning bir qismi. Va Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, mahluqotlarni idora qilib turg'uchidir degan ikki oyat haqida kelgan hadislar bilan bu oyatning ma'nosi haqida yuqorida o'tgan Oyatul Kursidagi Alloh taolaning katta ismi to'g'risida degan temada to'xtalgan edik. Ey Muhammad, o'zidan ilgari kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Alloh sana nozil qildi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh sana hech qanday shak yo'q Qur'on Karimni nozil qildi. Qur'on Karimni Alloh taolo o'zining haqiqiy bilim orqali tushirgandir. Farishtalarning hammasi uningga guvohchidir. Alloh guvohlik berishga yetarlikdir. O'zidan ilgari kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni payg'ambarlarga osmondan nozil qilgan ilgari kitoblar Qur'on Karimning xabarlarini berib, Qur'onni tasdiqlab va uning bilan xush bishorat berib keldi. Qur'onni burungi payg'ambarlarga tushirilgan kitoblarni tasdiqlab keldi. Chunki Qur'on Alloh taolaning Muhammad alayhisalomni payg'ambar qilib avatishi, ulug' Qur'onni uningga tushirishi ilgari kitoblarda oldin berilgan xush bishoratga tamoman uyg'un bo'lgan holda keldi. Kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Ya'ni Tavrat Musa ibn Imron alayhisalomga, Injil Isa alayhisalomga tushirilgan bo'lib, bular Qur'ondan burun Musa alayhisalom bilan Isa alayhisalomning zamonasida ularning ummatlariga yo'l ko'rsatguchi qilib nozil qilingan edi. Haq bilan botilni ayiruvchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Ya'ni Qur'on Alloh taolo uningga keltirgan hujjat, ochiq alomatlar va keskin faktlar orqali to'g'ri yo'l bilan ozg'unlik yo'lini, haq bilan nohaqni, ozg'unlik bilan hidoyatning orliqini ayiruvchidir va ochiq bayon qilib berguchidir. Shubhisizki Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh g'olibdir, yomonlarni jazolag'uchidir. Ya'ni kofirlar Alloh taolaning oyatlaridan tandi va uni o'rinsiz inkor qildi. Qiyomat kuni kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh hukmronligi katta zotdir. Uning oyatlariga ishonmagan va uning payg'ambarlariga qarshilik qilgan kishidan intiqom olguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U narsalarni, ya'ni bachchadanlarda, ya'ni ananing qo'rsqidagi chig'inlar o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Baqara, Sura Al-Imron 5-6 to'g'risida. Alloh o'zining osmon va zaminning g'ayblarini bildiganligini va o'ziga hech qanday narsalarning maxfiy emasligini bayon qilib mundoq deydi. U sizlarni bachchadanlarda, ya'ni ananglarning qo'shqidagi chig'inlarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni ananglarning bola yotqinlarida o'g'il yoki qiz, chiroyli yoki sad, baxtsiz yoki baxtli qilib o'zi xohlagan bo'yicha yaratadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ya'ni barliq narsalarni yaratguchi Alloh o'zi yolg'izla ibodatga loyiqdir. Uning hech sherigi yo'qdir. Kattalik, hikmat va hukm qilish qatorliq barliq ishlar o'ziga xosdir. Bu oyat Maryam o'g'li Isa alayhisalomning boshqa kishilarga o'xshash yaratilgan bir banda ekanligiga ochiq faktdir. Chunki Alloh uni bola yotqida suratga keltirdi. Uni o'zi xohlagan bo'yicha yaratdi. Isa alayhisalom xristianlar ularga Alloh taolaning la'nati bo'lsin, gumon qilgandek iloh emas. U onning qo'rsqida bir holdan yana bir holga tadrijiy o'zgarib, cho'ng bo'lgandan keyin tug'ilgan tursa, u qandoq iloh bo'lsin? Alloh bu vaqtda mundoq deydi. Alloh sizlarning onanglarning qornida bir holatdan yana bir holatga taraqqiy qildirib,
ya'ni abi ma'nidan, ondan laxti qon, ondan parcha go'sht bosqichlariga bo'lib, 3 qorong'uliq, ya'ni bola hamrohining pardasi bachchadan va onaning qo'rsqi ichida yoritadi. Sura Zumar 6-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, u Allah san kitobni, ya'ni Qur'onni nazil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nosi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabih, ya'ni ma'nosi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarida egrilik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafs xohishi bo'yicha tushuntirib, bundoq oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. Ilmda to'shqonlar aytadi. Uningga ishondik, hammamiz Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan, buni faqat aql egalarilar tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizda to'g'ri yo'lni burib o'tmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bakmo bag'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob ilinadigan qiyomat kunida ishlarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Sura Al-Imron 7, 8, 9 oyat to'g'risida. Ma'nilari ochiq, muhkam va ma'nilari muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarning bayoni to'g'risida. Allah bu oyatda Qur'onning ichida tushunish tez bo'lmagan, ma'nilari ochiq, muhkam oyatlarning borligini, bu oyatlarning asosiy ekanligini xabar qiladi. Ko'p sondagi kishilarga yoki oz sondagi kishilarga ma'nosi tushunish tez bo'lgan, ya'ni bir turli ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlar bor. Kimki ma'nosi ochiq bo'lgan muhkam bu yerdagi muhkam va mahkam kalimalardan aslida bir gap bo'lib, buni Muhammad Salih Hoji mahkam deb qo'llangan. Biz bu yerda arab tilining asli talaffuziga asosan muhkam deb qo'llandik. Oyatlarining ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarga hukmron qilib, ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarning ma'nosini tushunishda ma'nosi ochiq bo'lgan mahkam oyatlarga qarab tushunsa to'g'ri qilgan bo'ladi. Undaqda agar undaq qilmasa xatolashib qoladi. Shunga Alloh mundaq deydi: ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni ma'nosi ochiq bo'lgan mahkam oyatlar boshqa oyatlarning ma'nosini tushunish qiyin bo'lganda tayindigan Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabih, ya'ni ma'nosi muayyan emas oyatlar bordir. Ya'ni ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarning uqtiriladigan ma'nolari ma'nosi ochiq bo'lgan oyatlarning ma'nolariga uyg'un keladi. Oyat uqtiriladigan maqsad jihati bo'lmasin, oyatdagi bor xom so'z va u so'zlarning birisi yana birisi bilan bog'lanish jihatda boshqa ma'noni uqtirdi. Shunga bu oyat ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih, ya'ni tushunish tez bo'lgan oyat deb ataladi. Ma'nosi ochiq mahkam oyatlar Qur'onning boshqa oyatlarining hukmini amaldan qoldiruvchi, uning ichidagi halol harom narsalarni, hukmlarni, jinoiy ishlarga hukm qilgan jazolarni va farz ibodatlarni bayon qilib kelgan, ishonishga va amal qilishga buyurilgan oyatlardir. Ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlar hukmi amaldan qoldirilgan, ilgari keyin misollar uchun kelgan, uningga ishonishga buyurilgan, lekin amal qilinmaydigan oyatlardir. Uningda mahkam, ya'ni ma'nosi ochiq oyatlar bor. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Isoq ibn Yasar mundaq deydi: ma'nosi ochiq bo'lgan bu oyatlarda Alloh taolaning hujjat paketlari, bandalarning xatoliklardan saqlanishi va noto'g'ri ishlar bayon qilingan bo'lib, bu oyatlarni asldagi ma'nosidan o'zgartirishga bo'lmaydi. Ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabih oyatlarga ishonib, uni xatolashib ketmaydigan darajada o'zgartib ma'no egasi bo'ladi. Alloh bandalarini halol va harom ishlarda sinagandek, ularni ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarning ma'nolariga to'g'ri ma'noni berish va bermaslik masalasi ustida sinildi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: dillarida egrilik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafs xohishi bo'yicha tushuntirdi. Ya'ni dillarida ozg'unlik va to'g'ri yo'ldan xato yo'lga chiqib ketish ehtimol bor kishilar xom so'zlari o'zi o'zgartmoqchi bo'lgan ma'niga ehtimol keladigan
va o'zining buzuq maqsadlari uchun o'zgartirish mumkin bo'ladigan ma'nosi muayyan bo'lmagan mutashabbih oyatlarga isiladi. Ammo ma'nosi ochiq bo'lgan mahkam oyatlarda ularning oyatlarini o'zlarining yomon niyatlari uchun o'zgartirishi mumkin bo'lmaydi. Chunki ma'nosi ochiq bo'lgan mahkam oyatlar o'zlarining yomon niyatlari uchun o'zgartirilmaydigan oyatlardir. Agar ular bu oyatlarni o'zgartsa, bu oyatlar ularning ziyniga hujjat bo'lib qoladi. Dillarida agarlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'no berish uchun mutashabbih oyatlarga ergashadi. Xristianlar Isa alayhissalomning boshqalarga o'xshash yaratilgan bir banda va Alloh taolaning payg'ambari ichidagi bir payg'ambar ekanligini uqtiradigan Alloh taolaning u ya'ni Isa Nasoralar gumon qilgandek iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Sura Zuhruf 59-oyatning bir qismi. Shubhisizki Alloh taolaning nazarida Isoning misoli u otasiz yaratilganlikdan Adamning ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Adamni Alloh ota-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi. U vujudga keldi. Isoning ishi Adamning ishidan ajablanarli emas. Sura Al-Imron 59-oyat degan oyatda va uningdan boshqa nurg'unlagan oyatlarni qo'yib, Qur'onda Iso Allohning ruhi va uning Maryamga tashlagan so'zidir deyildi-da, dillaridagi ozg'unlik sababi bilan aslida dinda yo'q, ammo dinga kirgizib olgan xato ishlarini o'zlariga ergashgan kishilarga to'g'ridek ko'rsatib, ularni ozdirish uchun Qur'onni pokit qilib keltirdi. O'z ra'yi bo'yicha ma'no berish uchun mutashabbih oyatlarga ergashadi. Ya'ni uni o'zi xohlagan maqsadga erishib o'zgartirish uchun mutashabbih oyatlarga ergashadi. Imom Ahmad Aysha roziyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Muhammad, u Alloh san kitobni, ya'ni Qur'onni nazil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nosi ochiq oyatlar bor. Ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Ya'ni boshqa mutashabbih, ya'ni ma'nosi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarida egirlik bor, ya'ni gumrohlikda moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'no berish uchun mutashabbih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabbih oyatlarni o'z nafsi xohish bo'yicha tushuntirdi. Bunday oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. Ilmda to'shqonlar aytadi. Uningga ishondik, hammasi Parvardigorimiz tomonidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egalariga tushunadi degan oyatni o'qib, agar Qur'on haqida jidallashgan kishilarni ko'rsanglar, bu Alloh bu oyatda bayon qilib o'tgan kishilardir. Sizlar ulardan saqlaninglar dedi. Bu hadisni Aysha roziyallohu anhadan Imom Buxoriy va Muslim va Abu Davud qatorliqlarmi o'zlarining kitoblarida rivoyat qilgan. Ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. Qur'onshunos olimlar bu oyatning qaysi yerida to'xtash kerakligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Ba'zilar Alloh taoloning ismida, ya'ni ilalloh degan yer to'xtaymiz dedi. Ibn Abbos roziyallohu anhu mundaq deydi: Qur'onning ma'nosi 4 xil bo'ladi. Birinchisi, har qanday odam tushuna oladigan ma'no. Ikkinchisi, arablar o'z tillarida buningdan ilgari ishlatgan so'zliklarga asoslanib tushuna oladigan ma'no. Ya'ni ayni zamonda arablar Qur'ondagi ba'zi so'zliklarni tushunish uchun burunqi she'rlar va yerlik qabilalarning qo'llangan ma'nolariga asoslanadi. Uchinchisi, ilmda kamolatga yetganlar tushuna oladigan ma'no. To'rtinchisi, faqat Alloh taolodan boshqasi tushunmaydigan ma'no. Bu so'z Aysha, Urva, Abu Sha'sa, Abu Hanik, Abu Nahik va ulardan boshqalardan rivoyat qilindi. Ba'zilar Alloh taoloning ilmda to'shqonlar aytadi degan so'zida to'xtaymiz dedi. Bu ko'pincha Qur'onning ma'nosini biladigan va ko'p sondagi dinning aslini tadqiq qiladigan olimlarning so'zidir. Bu olimlar Qur'onda ma'nosini tushungil bo'lmaydigan oyat yo'qdir dedi. Ibn Abu Najih Mujohiddan Ibn Abbos roziyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Qur'onning haqiqiy ma'nosi bilan tushunadigan ilmda to'shqonlarning qatoridandirman. Bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib o'tmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bakmun bag'ishlag'uchisan degan oyatni o'qidi. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob ilinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Alloh va'dasiga xilof qilmaydi.
ya'ni bilimda kamolatga yetgan kishilar o'zlarining duolarida: ey Parvardigorimiz, cheksiz sen qiyomat kuni maxluqotlaringni bir yerga yig'sin, ular o'zaro ixtiloflashgan narsa ustida hukm chiqarsin va har bir kishiga uning dunyodagi qilgan yaxshiligi yoki yomonligiga qarab yaxshiligiga mukofot, yomonligiga jazo bersin deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kofirlarning mollari, bollari Alloh taolaning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dalda bo'lolmaydi. Ular ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Fir'avn tabalarining va ulardan ilgarigilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni jazoladi. Allohning jazosi qattiqdir. Sura Al-Imron 10-11 oyat. Qiyomat kuni mol dunyo va bolchaqlarning foyda qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kuni kofirlarning do'zaxning yiqilg'usi bo'lganligidan xabar berdi. Qiyomat kuni Alloh taolaning u kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 52-oyat degan oyat isbotlangan kundir. Ularning dunyo topgan mol-mulki va bol-chaqinlari Alloh taolaning dargohida ularga foyda yetkazolmaydi va ularni Alloh taolaning qattiq azobidan qutuldira olmaydi. Alloh bu vaqtda mundoq deydi: ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qiladi. Sura Tavba 55-oyat. Kofirlarning pul-mol, obro'y, martaba izlash yuzasidan shaharlarda kezib yurishlarini seni aldimisin. Bu ozg'ina bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. Bu nima degan yomon to'shak. Sura Al-Imron 196-197-oyatlar. Kofirlarning mollari, bollari Alloh taolaning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dalda bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Ya'ni Alloh taolaning oyatlaridan tangan, uning payg'ambarlariga ishonmagan, uning kitobidagi hukmlarga xilof qilgan va Alloh taolaning payg'ambarlariga qilgan vahiysidan foydalanmagan kofirlar do'zaxning qizitiladigan yiqilg'usi bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshash. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilgan bo'lsizlar. Sura Anbiya 98-oyatning bir qismi. Bu kuffarlarning holi Fir'avn tavallarining va ulardan ilgarigilarning holiga o'xshaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zahhok ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni u kofirlarning qiliqlari Fir'avnning odamlarining qiliqlariga o'xshaydi. Ikrama, Mujahid, Abu Malik, Zahhok va ulardan boshqalardan bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning rivoyatiga o'xshash rivoyatlar qilindi. Ularning ichidan bu oyatning ma'nosi Fir'avnning odamlarining yo'llariga, Fir'avnning odamlarining ishlariga va Fir'avnning odamlariga o'xshash deganlik bo'ladi deganlar bor. Bu oyat bu ma'nolarning hammasini ifodalab beradi. Chunki bu ma'nolar bir-biriga o'xshab ketadi. Oyatning o'rtaq ma'nosi kofirlarning mol-mulki va bol-chaqinlari ularni Alloh taolaning azobidan qutuldira olmaydi va ularga hech qanday foyda bera olmaydi. Balki ular payg'ambarlarning ilib kelgan oyatlariga va uning pakitlariga ishonmagan Fir'avnning odamlari va ulardan ilgari o'tgan kishilar halok bo'lgandek halok qilinib azoblandi. Alloh taolaning jazosi qattiqdir. Ya'ni Alloh taolaning azobi nihoyat qattiqdir. Birmi gunohkor u azobdan saqlanib qola olmaydi. Balki Alloh taolo hamma kuch yetguchi va xohlaganini qilguchidir va uningga hamma narsa bo'ysunguchidir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot ham uningdan boshqa parvardigor yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kofirlar aytganki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'plansizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak. Ey yahudiylar jamoasi, Badrida jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Alloh yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni biri musulmonlarni sonini o'zlaridek ikki barobar ochiq ko'rgan kofirlar guruhidir. Ya'ni Alloh kofirlarga qo'rqinch silish bilan ularni urushdan qo'l yog'dirish uchun kofirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Alloh xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor.
Sura Al-Imron 12-13 oyat to'g'risida. Yahudiylarning pat arada yengildiganligi bilan ularga tahdid silish va Bedri kundan ibrat elishga undash to'g'risida. Allah Taala payg'ambar alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, kafirlarga sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nim degan yomon to'shak" degin. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar, Asim ibn Umar ibn Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Bedri kuni kafirlar ustidan g'alaba qilib Madinaga qaytganda Yahudiylarni Qaynuqa qabilasining bozoriga yig'ib, ularni islom diniga da'vat qildi. Ular payg'ambar alayhissalomga: "Ey Muhammad, sen jang qilishda tajribasiz, urush qilishni bilmaydigan bir turkum Qurayshliklarni yengilibla bako'ranglab ketma. Agar sen biz bilan so'qishadigan bo'lsang, bizning kimligimizni bilib qolasan. Sen taxi bizga o'xshash kishilarga yo'liqib boqmading" dedi. Ey Yahudiylar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Ya'ni yuqoridagi gapni qilgan Yahudiylar, ya'ni ikki guruhning urush qilib musulmonlarning g'alaba qilishida Allah Taalaning o'zining dinini ustun qilganligiga, payg'ambariga yordam berganligiga va o'zining so'zini, ya'ni Qur'onni ustun qilganligiga alomatlar bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni ular musulmonlardir. Ya'ni biri musulmonlarning soni o'zlaridek 2 barobar o'puchiq ko'rgan kofirlar guruhidir. Ular Badr kuni musulmonlarni son jihatda o'zlarining sonidan o'puchiq 2 ortiq ko'rgan Quraysh kofirlaridir. Ya'ni Allah buni musulmonlarning g'alaba qilishiga sabab qildi. Bu oyatning ma'nosi mundoq bo'ladi: musulmonlar guruhi kofirlar guruhini son jihatda o'zlarining sonidan o'puchiq 2 ortiq ko'rdi. Shundoq turibmi Allah ularga yordam qildi. Abdullah ibn Mas'ud mundoq deydi: "Biz mushriklarning sonini bizdan ortiq ko'rdik. Ikkinchi qatim ularga qaraganimizda ularni bizdan bir kishimi ortiq ko'rmadik." Bu Allah Taolaning bu oyatining ma'nosidir. Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chig'inlarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi va sizlarni ularning ko'zlariga sizlarga qarshi tayyorlikda bo'lsin deb oz ko'rsatdi. Abu Ishoq Abu Ubaydadan Abdullah ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Haqiqatan mushriklar bizning ko'zlarimizga oz ko'rindi. Hatto men yenimdagi bir kishiga ularning soni 70 chiqami qandoq dedim. U men ularni 100 odamda ko'rdim" dedi. Ondan biz ularning ichidan bir kishini asirga ilib oldik. Ondan uningdan sizlar qancha kishi edinglar deb so'radik. O biz 1000 kishi edik deb javob berdi. Allah Taala ikki guruh bir-birini ko'rganda ular musulmonlarning Allah Taolaga tavakkul qilishi, uningga yuzlanishi va o'zlarining Parvardigordan yordam tilashi uchun kofirlarni o'zlarining sonidan 2 ortiq ko'rsatdi. Mushriklarning dilining qo'rqinch va qalayimqanchilik va ansizlik qoplash uchun mu'minlarning sonini o'zlarining sonidan 2 ortiq ko'rsatdi. Ondan ular urush uchun saf bo'lib ikki guruh uchrashganda biri yana biriga hujum qilish uchun Allah bir guruhni yana bir guruhning ko'ziga oz ko'rsatdi. Hamma ish Allah Taolo qaytariladi. Allah o'zi xohlagan hukm qiladi. Ya'ni Allah Taoloning mundaq qilishi haq bilan nohaqning oraliqini ayirish, iymonni kufrdan ustun qilish, mu'minlarni aziz, kofirlarni xor qilish uchundir. Allah Taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Allah sizlarga Badrda nusrat ato qildi. Halbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi." Sura Al-Imron 123-oyatning bir qismi. Allah xohlagan kishilarga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Ya'ni Allah Taolaning hikmatiga, dunyo va oxiratda mu'min bandalariga yordam berishga bekitilgan taqdirga boshlaydigan aqli va tushunchasi bor bo'lgan kishi uchun yuqorida so'zlangan ishda shaksiz ibrat bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Allah Taolaning dargohida bo'lsa qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat vardir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavminga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu-zinnatlari va ne'matlaridanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bor.
bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftlar bor. Taqvodorlar uchun, ya'ni Allohning rizosi bor. Alloh bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turg'uchidir. Sura Al-Imron 14-15 oyat to'g'risida. Bu dunyoning bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ayollar va bolalardan iborat bu dunyoning kishilarga chiroyli ko'rinadigan, huzur elinadigan narsalarning turlaridan xabar berib, birinchi bo'lib ayollardan boshladi. Chunki ulardan keladigan fitna nihoyat cho'ngdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhisalom mundoq deydi: "Mendan keyin erlarga ayollardanmi bakrak ziyon yetkazadigan bir fitnani qo'yib qo'ymadim. Ammo erning ayollarni nikohga ilishdagi maqsadi o'zini gunohlardan pok tutishi va bol talab qilishi bo'lgan bo'lsa, bu islom dinini targ'ib qilgan va talab qilgan yaxshi ishdir." Bu vaqtda nurg'unlagan hadislar bor bo'lib, tuvandagi hadislar buning qatoridandir. Bu ummatning eng yaxshisi ko'p xotinlik kishi. Bu dunyo degan manfaatlanadigan narsadir. Manfaatlanadigan narsaning eng yaxshisi yaxshi ayoldir. Yaxshi ayol degan agar eri ayoli qarasa, ayoli uni xursand qiladi. Agar bir ishga buyursa, uningga bo'ysunadi. Agar u, ya'ni er kishi uni uyda qo'yib bir yer kessa, u o'zini va erining mol-mulkini xiyonat qilmay yaxshi saqlaydi. Ya'ni bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Men ayollar va xushbo'y narsalar yaxshi ko'rildi va mening shodligim namozda qilindi." Aysha radhiyallohu anha mundoq deydi: "Payg'ambar alayhissalom otdan qolsa ayollardan boshqa yaxshi ko'radigan narsa yo'q edi." Ya'ni bir rivoyatda ayollardan qolsa otdan yaxshi ko'radigan narsa yo'q edi deb kelgan. Bolasi bo'lishni orzu qilish ikki xil maqsadda bo'ladi. Biri o'zini cho'ng tutish va kishilarga ko'z-ko'z qilish uchundir. Bu oyatda deyilgan ma'no ichiga kirdi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatni bayon qilib, narsalarning foydasi vaqtlik narsalar, jannat bo'lsa mangulik deb bayon qilib, kishilarni bu narsalardan yuz o'rib jannatga kirishga rag'batlantirdi. Yana biri naslni avutish va yolg'iz bir Allohga sherik keltirmay ibodat qiladigan Muhammad alayhisalomning ummatini avutish uchundir. Bu islom dinida yaxshi ko'rilgan ishdir. Bu vaqtda bundaq hadis bor: "Sizlar erini bek yaxshi ko'radigan va ko'p tug'adigan ayollarni elinglar. Shundoq bo'lsa, men qiyomat kuni sizlarning ko'plikinglar bilan boshqa ummatlardan ustun turg'ayman." Mol-mulkka erishishni orzu qilishmi ikki xil maqsad bo'ladi. Birinchisi faxrlanish, ojizlarga takabburlik qilish va faqirlarga zulm qilish uchundir. Bu islom dinida ayiblangandir. Ikkinchisi yaxshi yo'llar uchun ishlatish, urug' tuqqanlarga yordam qilish va faqir miskinlarga sadiq berish uchundir. Bu islom dinida maqtalgan va yaxshi ko'riladigan ishdir. Eti bo'lishni orzu qilish uchun uch xil maqsad bo'lganligi to'g'risida. Birinchisi, otni beqib Alloh taoloning yo'lida jihad qilishga tayyorlik qilishdir. Qachon ular jihad qilmoqchi bo'lib qolsa, otga minib jang qiladi. Shunga bularga otni boqqani uchun savob beriladi. Ikkinchisi, otni faxrlanish va musulmonlar qarshi turish uchun beqishdir. Bu ot egsiz gunoh ilib keladi. Uchinchisi bo'lsa otni boy bo'lish va uning naslini ko'paytirish uchun beqishdir. Buningda odam bu otning ustidagi Alloh taoloning haqqini ado qilsa, bu ot egisini faqir bo'lib qilishdan to'sadi. Bu vaqtda kelgan hadisni Alloh xolisa oldimizda bayon qilamiz. Imom Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Arab nasllik otga har kuni saharda: Ey Alloh, cheksiz sen meni odamning bolalariga ne'mat qilib berding. Sen meni uning mol mulki va xotin balchaqlaridan so'yimli ko'rsatgin, yoki meni uning xotin balchaqlari va mol mulkidan so'yimli qilgin" deb ikki qatim tilashga ruxsat qilindi. Chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortilgan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni to'gilar, kalo va qo'ylar ko'chat tikish va tirikchilik qilish uchun tayyorlangan yerlardir. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Ya'ni u narsalarni shaksiz bu dunyoning to'zib ketadigan chechaklari va yo'qolib ketadigan zinnatlaridir. Alloh taoloning dargohida bo'lsa qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Ya'ni qaytadigan yaxshi joy Alloh taoloning go'zal dargohidir. Alloh taolodan qo'rqadigan taqvodor kishilarga beriladigan mukofotning dunyoning hamma noz-ne'matlaridan yaxshi ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu-zinnatlari va ne'matlaridan yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Ya'ni ey Muhammad, sen kishilarga, men sizlarga chechaklari to'zib ketadigan va noz-ne'matlari tugab ketadigan bu dunyo kishilarga chiroyli ko'rsatilgan narsalardan yaxshiroq bir narsadan xabar beraymi degin. Ondan Alloh taolo uningdan xabar berib mundoq deydi:
Taqvodorlar uchun Parvardigor huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Ya'ni ko'z ko'rib boqmagan, quloq anglab boqmagan va bir kishining xiyoliga kirib boqmagan asal, sut, sharob, suv va undan boshqa har xil yemak-ichmaklardan iriq o'stanglar jannatning atrofida eqib turadi. Ular jannatda mangu turadi va undan chiqib ketishni hargiz xohlamaydi. Jannatlarda pok juftlar bor. Ya'ni jannatdagi hurlar dunyo ayollarining bo'ldigan hayz, nifos, kir bo'lish, bedbo'y bo'lish qilishdek ishlardan pokdir. Taqvodorlar uchun ya'ni Alloh taolaning razasi bor. Ya'ni ularga Alloh taolaning roziligi beriladi. Alloh taolo ularga undan keyin hargizmi g'azablanmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: ular erishadigan Alloh taolaning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir. Sura Tavba 72-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolaning roziligi Alloh qiyomat kuni ularga bergan mangulik ne'matdan kattadir. Alloh bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ya'ni Alloh har bir kishiga loyiq bo'lgan narsani beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhisizki iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir, rostchilardir. Allohga itoat qilguvchilardir. Yaxshilik yo'llariga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for aytuvchilardir. Sura Al-Imron 16-17-oyat to'g'risida. Allohdan qo'rqadigan kishilarning duolari va ularning sifatlari to'g'risida. Alloh taolo o'zining ko'p savobini va'da qilgan taqvodor bandalarini sifatlab mundoq dedi: ular ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhisizki iymon etdik. Ya'ni sana, sening kitobingga va sening payg'ambaringga iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, ya'ni sana va sen bizga yo'l qo'yib bergan narsaga ishonganligimiz bilan bizga bo'lgan marhamating va rahmating bilan bizning gunohlarimizni va kamchilikimizni kechirgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Sabr qilguvchilardir, ya'ni ular harom ishlarni tashlab amal ibodat qilish yo'lida uchragan jafo mushaqqatlarga sabr qilguvchilardir. Rostchilardir, ya'ni o'zlarining iymonlarida rostchilardir. Alloh taologa itoat qilguvchilardir, ya'ni bo'ysunuvchilardir. Yaxshilik yo'llariga pul mollarini sarf qilguvchilardir, ya'ni yaxshilik yo'llarga, urug' tuqqanlarga, kerakli yerlarga va hojatmand kishilarga o'zlarining mollarini sarf qilguvchilardir. Saharlarda istig'for aytuvchilardir. Bu oyat sahar vaqtida gunohlarning kechirilishini tilashning ortiqchiligini uqtirdi. Yaqub alayhissalom bolalariga Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman degan chaqda Yaqub alayhissalom ularga mag'firat tilashni sahargacha kechiktirdi deyildi. Hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deganligi bayon qilindi: Alloh taolo har kuni kechining 3/1 qolganda birinchi osmonga tushib bir narsa tilaguvchi kishi bormi? Men uningga beraman. Duo qilguvchi kishi bormi? Men uning duosini ijobat qilaman. Gunohining kechirilishini tilaydigan kishi bormi? Men uning gunohini kechirman deydi. Imom Buxoriy va Muslim hadisida Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom har bir kechining beshida yoki o'ttirsida yoki oxirida vitr namozini o'qiydi. Uning vitr namozi hatto tong yorug'icha davomlashadi. Abdullah ibn Umar kechida namoz o'qiydi. U Nafi'ga: "Ey Nafi', tong yordimi?" deydi. U "Ha" deb javob bersa, u toki tong orqachilik duo qilib, gunohining kechirim bo'lishini tilaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarimi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul bo'ladigan din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyin o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqiqatini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan faktlar orqali bilib turib, ko'rilmaslikdan inkor qilishdi. Kimki Allohning oyatlarini inkor qildigan, Alloh uning yiqini jazolaydi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozaralashsa, menga ergashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysunguchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni yahudiy va nasoralarga va ummilarga, ya'ni arab mushriklariga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor.
Allah bendelerini yani emme ahvalini körüp turgucudur. Sure Al-İmran 18. 19. 20. ayet to'g'risida. Allah Taoloning bor va birligiga berilgan guvohlik to'g'risida. Allah Taolo bu oyatda o'zidan boshqa ibodatga loyiq hech bir zotning yo'qligiga guvohlik berdi. U guvoh berishga yetarlidir. U guvohchilarning so'zlaguvchilarining eng rostchili va eng odilidir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Ya'ni u hamma maxluqotlarning yolg'iz ilohidir. Hamma uning qulidir. Uning maxluqotidir. Uningga muhtojdir. Lekin ular uni lekin Allah ulardan behojatdir. Allah Taolo bu vaqtda mundoq deydi: Yahudiylar va Nasaralar sening payg'ambarligingga guvohlik bermasa, gunohi o'ziga. Lekin Allah sana nazil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Sura Nisa 166-oyat. Ondan Allah farishtalarning va olimlarning guvohliklarini o'zining guvohligi bilan bir yerda keltirib mundoq dedi: Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarimi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Bu o'rinda olimlar uchun katta bir alohidalik bor. Islom dinining haqiqiy to'g'ri din ekanligi to'g'risida. Haqiqatan Allah Taoloning nazarida maqbul din islom dinidir. Ya'ni Allah bu oyatda bir kishidan islom dinidan boshqa har qanday dinni qabul qilsa bo'lmaydiganligidan xabar berdi. Eng oxirgi payg'ambar Muhammad alayhissalomgacha Allah har bir zamonda avatgan payg'ambarlar ilib kelgan dinga agashganlik islomga agashganlikdir. Payg'ambar alayhissalom kelishi bilan u payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin kim u ilib kelgan dindan boshqa dinga e'tiqod qilsa, ya'ni boshqa dinga e'tiqod qilib turib o'lib ketgan bo'lsa, u din Allah Taoloning dargohida maqbul emas. Allah Taolo bu vaqtda mundoq deydi: Kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. Allah Taolo o'zining dargohida qabul qilinadigan dinning islom dini ekanligini xabar qilib mundoq dedi: Haqiqatan Allah Taoloning nazarida maqbul bo'ladigan din islom dinidir. Ondan Allah Taolo burun kitob berilgan kishilarga payg'ambarlarni avatish va kitoblarni tushirish orqali ochiq faktlarni bergandan keyinmi ularni ixtilof qilishib qolganligidan xabar berib mundoq deydi: Kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib ixtilof qilishdi. Ya'ni ular biriga hasad qilishganligi va o'zaro yomon ko'rishganligi uchun haq ustida ixtilof qilishib qoldi. Ularning ba'zisini yomon ko'rganligi, ba'zisining so'zlari va ishlari to'g'ri bo'lsa-mu, uning bilan qarshilashishga ilib bordi. Ondan Allah Taolo mundoq deydi: Kimki Allah Taoloning oyatlarini inkor qildigan, Allah uni yaqin jazolaydi. Allah tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Allah Taolo o'zining kitobida tushirgan narsani inkor qilgan kishining jazosini berib, uning tang'anligidan hisob oladi va kitobiga xiloflik qiluvchini azoblaydi. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, ya'ni ular sen bilan Allah Taoloni bir deb bilish aqidasi to'g'risida jidallashib, sen ularga menga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allah Taologa topshirdim, ya'ni Allah Taoloning amrlariga bo'ysunguchi emas degin. Ya'ni men ibodatimni hech qanday sheriki, bolasi va ayoli yo'q, yolg'iz Allohga xos qilaman degin. Menga agashganlar bilan birlikda, ya'ni mening dinimdagi kishilarmi shunday qiladi degin. Allah Taolo bu vaqtda mundoq deydi: Aytqinki, bu mening yo'limdir. Kishilarni Allohga da'vat qilaman. Men va menga agashganlar ro'shan dalillarga asoslanamiz. Sura Yusuf 108-oyat. Islom dinining hamma kishilarning dini ekanligi va Muhammad alayhissalomning butkul insonlarga payg'ambar qilib avatilganligi to'g'risida. Allah Taolo o'zining bandasi va payg'ambari Muhammad alayhissalomni Yahudiy va xristianlardan iborat kitob berilgan kishilarni va mushriklardan iborat kitob berilmagan kishilarni o'zining yo'liga, o'zining diniga va o'zining ilib kelgan shariatiga kirish uchun chaqirishga buyurib mundoq deydi: Menga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allah Taologa topshirdim. Ya'ni Allah Taoloning amrlariga bo'ysunguchimiz degin.
Kitap berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, Arab mushriklariga, musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Ya'ni Allah ulardan hisob olg'uchidir. Ularning oxir qaytadigan va o'rilishadigan joyi Alloh taolaning dargohidir. U xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi va xohlagan kishini ozdiradi. Undaq qilishida Alloh taolaning cho'ng hikmati va kuchli pakiti bordir. So'ng Alloh taolo mundaq deydi: Alloh bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh kimning to'g'ri yo'lga loyiq bo'lganligini va kimning ozg'unlikqa loyiq bo'lganligini biladi. Bu oyat va bu oyatning o'xshashlari payg'ambar alayhissalomning butkul insonlarga umumyuzlik payg'ambar ekanligining pakitidir. Uning umumyuzlik payg'ambar ekanligiga oid nurg'unlagan oyat va hadislar bor. Tuvandagi oyatlar shu oyatlarning qatoridandir. Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Sura Arab 158-oyatning bir qismi. Butun jahon ahlini Alloh taolaning azobidan ogohlantiruvchi bo'lish uchun bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalomga haq bilan botilni ayiruvchi Qur'on nozil qilingan Alloh taolaning barakati buyukdir. Sura Furqon 1-oyat. Hadis va tarix kitoblarida payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunib, atrofdagi podshohlarga, mayli ular arab bo'lsin yoki boshqa millat bo'lsin, mayli ular kitob berilgan, ya'ni Yahudi va xristianlar bo'lsin yoki kitob berilmagan boshqa dinga e'tiqod qilayotganlar bo'lsin, ularni Alloh taolaning diniga chaqirib xat avatdi. Abdurazzaq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Mening dinim uning ilki bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, Yahudi bo'lsin yoki xristian bo'lsin, bu ummatdan birisi men to'g'riliq anglab turib, men ilk kelgan dinga ishonmay o'lib ketsa, u kishi do'zaxga kiradigan kishilardan bo'ladi. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Boshqa payg'ambarlar o'zining millatiga payg'ambar bo'lib avatilgan. Men butkul insonlarga umumyuzlik payg'ambar bo'lib avatildim. Ya'ni bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Men oqtanlik va qortanlik butkul insonlarga payg'ambar qilib avatildim. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolaning oyatlarini inkor qildiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ishidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Alloh taologa da'vat qiluvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ana shular dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qiluvchi yo'qdir. Sura Al-Imron 21-22-oyat to'g'risida. Yahudiylarning kafir bo'lganligi, payg'ambarlar va yaxshi kishilarni o'ltirganligi uchun ayblanganligi to'g'risida. Alloh taolo kitob berilgan kishilarning ularga ilgari keyin bo'lib payg'ambarlar yetkazgan Allohning oyatlarini inkor qilganligini va payg'ambarlarga takabburlik qilish, qarshilik qilish, haqni qabul qilmaslik va uningga ergashishdan bosh tortish va ishonmaslik orqali cho'ng gunohlarni o'tkazganligini ayblaydi. Kitob berilgan kishilar, ya'ni o'zlariga Alloh taoloning dinini yetkazgan payg'ambarlarni, ularning kitob berilgan kishilarni haqqa chaqirganlikdan boshqa hech qanday yomonligi bo'lmasimi o'ltirgan edi. Payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ishidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qiluvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ya'ni payg'ambarlarni o'ltirish chekiga yetgan takabburlikdir. Takabburlikning qanday bo'lganligi to'g'risida payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Takabburlik degan haqni qabul qilmaslik va boshqalarni kamsitishdir. Ular takabburlik qilib haqni qabul qilmadi. Kishilarga takabburlik qilib ularni o'ltirdi, ya'ni kamsitishdi. Alloh shunga ularning dunyoda xor va past holatda yashaydiganligidan, oxiratda ularga xorlovchi azobning bo'lganligidan xabar berib mundaq deydi: Ularga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ana shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qiluvchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudiylarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan,
ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rguvchilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtla ko'ydirdi deganliklari va diniy jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini aldaganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib yoki savobni kamaytirish bilan zulm qilinmaydigan. Shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Sura Baqara 20 Sura Al-Imron 23, 24, 25 oyat to'g'risida. Kitob berilgan Yahudi Nasaralarning Alloh taolaning kitobi bilan hukm qilmaganlik uchun ayblanganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zlarining qo'ldagi Tavrat va Injildan iborat ikki kitobni ching tutdiq deb gumon qilgan Yahudilar va xristianlarni qattiq so'kdi. Ular o ikki kitobdagi Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga ergashinglar degan buyruqiga bo'ysunishga chaqirilsa, ular undan yuz o'rdi. Bu oyat ularning haqqa qarshi chiqqanligini va haqdan yuz o'rganligini qattiq ayblaydi. Ondan Alloh mundaq deydi: Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtda ko'ydirdi deganliklari. Ya'ni shaksiz ularni haqqa chaqirish, haqqa qarshi chiqishga ilib borgan narsani ularning qiyomat kuni do'zaxda dunyoning har 1000 yili uchun bir kundan jami'i 7 kun azoblanamiz deb Alloh taologa chaplagan bo'xtonlaridir. Buning munosabatlik ma'nolar Sura Baqaraning tafsirida bayon qilindi va diniy jihatda o'ydirib chiqargan va narsalarining o'zlarini aldaganligi uchundir. Ya'ni ular shu xato dinda ching turgan narsa, ularning gumonicha o'tkazgan gunohlarimiz uchun do'zax bizni bir necha kunlik ko'ydirdi deb o'zlarini go'llaganligidir. Ular buni o'zlari o'ydirib chiqardi. Alloh bu vaqtda hech qanday paket keltirmay ularni ogohlantirib mundaq deydi: kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'plasak, ularning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni shaksiz ular Alloh taologa bo'xton to'qidi. Payg'ambarlariga ishonmadi. Payg'ambarlarini va ularning ichidagi yaxshilikqa buyurgan va yomonlikdan qaytargan olimlarni o'ldirdi. Endi ularning holi qandoq bo'lib ketadi? Alloh ulardan u narsalarning hammasidan savol so'rag'uchidir. Ulardan hisob olg'uchidir va ularga jazo berguchidir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'plasak, ularning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni uning yuz berishi shak yo'q kunda har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladi. Ularga azobni ziyoda qilib yoki savobni kamaytirish bilan zulm qilinmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, podshohlikning egisi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni bersan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turdi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan abiy ma'nini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq bersan. Sura Al-Imron 26-27 oyat to'g'risida. Alloh taologa shukr qilish to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: aytqinki, ya'ni ey Muhammad, sen sening Parvardigoringni ulug'lagan, uningga shukr qilgan, barliq ishlaringni uningga topshirgan va uningga tavakkul qilgan holatda podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni berasan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan degin. Ya'ni sen berguchisan, ya'ni sen to'sig'uchisan. Sening xohlaganing bo'ladigan, xohlamaganing bo'lmaydigan zotdirsan. Bu oyat payg'ambar alayhissalom va uning ummatini Alloh taolaning bergan ne'matlariga shukr qilishga buyurdi va shu ne'matlarni eslatadi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlikni Bani Isroildan, savodsiz Makkalik, Qurayshlik arab millatidan bo'lgan payg'ambarlarning eng oxirgisi Muhammad alayhissalomga yutkidi. U barliq inson va jinlarning payg'ambari,
Allah Taala onunğa onundan ilgiri ötken peygamberlerinin barlıq güzel sübetlerini mücessemleştirdi. Allah Taala onunğa Allah Taala'nın ve şeriatini biliş ilgiri güzel sübetlerini mücessemleştirdi. Allah Taala onunğa Allah Taala'nın ve şeriatini biliş ilgiri bolgan ve bunundan keyin boldigan gayiplerini biliş, ahiretning haqiqatlarini içip beriş, dinni ziminning hamma yerga yeyish ve onu ilip kelgen şeriatdan başka din ve şeriatlardan üstün qilishdan ibaret. Onundan ilgiri ötken peygamberlerden hiçbir peygamberge bermegen hususiyetlerini berdi. Allah Taala'nın rahmeti ve salımı ta ki kıyamet günüge davamlı peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a bulsun. Aytqanki padişahlığın egisi bolgan ey Allah, sen özüңнің mahlukatların üstüde halıgınanı kılgıçıdırsan. Şuna Allah sana, ular bu Kur'an nemişqa iki şehir, yani Mekke bilen Taif adamlarıydan bir katta adamga nazil kılmadı deyişti. Sura Zuhruf 31. ayet. Deb Allah Taala'nın işlerinde özü halıganını kılmakçı bolgan kişilerge reddiye berip mundaq deydi. Perverdigarının rahmetini ular taqsim qilib beremdi. Sura Zuhruf 32. ayetdan bir qismi. Yani bizning mahlukatlarımız hech qanday to'solg'isiz halıganimizni qilamiz. Shunda qilishimizda bizning cho'ng hikmetimiz ve to'liq pokitimiz bardir. Shuningdek biz payg'ambarlikni xalqan kishiga beramiz. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Sura An'am 124. oyatning bir qismi. Ularning ba'sidan qandoq ustun qilganligiga qaragan. Sura Isra 21. oyatning bir qismi. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Yani sen bunun uzunluğundan ilip bunun qisqalığına ulab qo'ysan. Andan o ikkisi tap tekşi buludu. Andan onundan ilip bunun qo'shib qo'ysan. Andan birisi qisqa, yani birisi uzun bolup o ikkisinin aralığında farq paydo buludu. Andan yana tap tekşi buludu. Bu ahval bahar, yaz, kuz ve qishdan ibaret 4 faslda mushundaq davom qiladi. Jonliqni, yani tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, yani jonsiz bo'lgan abi ma'nidan chiqarsan. Jonsizni, yani jonsiz bo'lgan abi ma'nini jonliqdan, yani jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. Yani donni ziraatdan, ziraatni dondan, xurmni urug'idan, urug'ni xurmidan, to'xoni tuxumdan, tuxumni to'xodan, mo'minni kofirdan, kofirni mo'mindan chiqarg'uchidirsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq bersan. Yani sen xohlagan kishiga sanab bo'lolmag'idek mol-mulk bersan. Xohlagan kishidan uni qisib qo'ysan. Bu sening hikmating, irodang va odilliging bilan bo'lgandir. Bismillahirrahmanirrahim. Müminlerni qo'yib kafirlarni do'st tutmasin. Kimki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erisholmaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar bundan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Sura Al-Imron 28. oyat. Kafirlarni do'st tutishdan to'sqanlik to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining mo'min bandalarini kafirlar bilan do'st bo'lishdan va mo'minlarni qo'yib kafirlarga yo'shurun do'stlik yetkazib, ularni do'st tutishdan to'sdi. Andan shundoq do'st tutgan kishini qattiq ogohlantirib mundaq dedi. Kimki shundoq qiladi ekan, u Allohning do'stligiga erisholmaydi. Ya'ni Allah Taala to'sgan ishni qilgan kishi sheksiz Allah Taoladan juda bo'lib ketadi. Allah Taala mo'minlarning kafirlarni do'st tutmasligi to'g'risida mundaq deydi. Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar. Ular sizlarga kelgan haqiqatni, ya'ni islomni, Qur'onni inkor qilgan tursa, ularga do'stlik yetkazinglar. Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi. Agar sizlar mening yo'limda jihad qilib va roziligimni tilab chiqqan bo'lsanglar, u chaqda mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar. Sizlar ularga yo'shurun do'stlik yetkazasizlar. Men sizlar yo'shurgan va oshkorlagan narsalarni bilib turman. Kimki shunda qiladi ekan, ya'ni ularni do'st tutib, ularga payg'ambarning xabarlarini yetkazadigan, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. Sura Muhtahina 1-oyat. Ey mo'minlar, mo'minlarni do'st tutishdan qo'yib, kofirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning zinanglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar. Ey mo'minlar, Yahudi va nasoralarni do'st tutmanglar. Ular bir-birini do'st tutadi. Sizlardan kimki ularni do'st tutadigan, umu ana shulardan sanaladi.
Sura Maida 51. oyatning bir qismi. Alloh taolo muhojir, ansoriy va boshqa arobiy mo'minlarning o'zaro do'stligini bayon qilib bo'lgandan keyin mundoq deydi: Kofirlar yordamda va marosda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalaymaqonchilik tug'iladi. Sura Anfal 73. oyat. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilsanglar, buningdan mustasno. Ya'ni mo'minlar ba'zi davlatlarda yoki ba'zi vaqtlarda kofirlarning ziyonkashlik qilishidan qo'rqsa, chin qalbidan emas, balki tashqi ko'rinishida ularni yaxshi ko'rganda qiyofatda turib, ularning yomonligidan saqlansa bo'ladi. Imom Buxoriy Abu Dardoning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Biz kofirlarning yuziga qarab faqat yig'ib qo'ymaymiz, lekin dillarimiz ularga la'nat o'qiydi. Imom Buxoriy Hasanning mo'minlar kofirlardan saqlanish uchun zarur tepilganda bu chorani qiyomat kunigacha qo'llansa bo'ladi deganligini rivoyat qiladi. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Ya'ni Alloh sizlarni Alloh taolaning dushmanlarini, ya'ni kofirlarni do'st tutgan va Alloh taolaning do'stlariga dushman bo'lgan kishilarga bo'lgan azobdan qo'rqitadi. Oxir qaytilgan joy Allohning dargohidir. Ya'ni oxir qaytilgan joy Alloh taolaning dargohidir. U har bir kishiga qilgan ishiga qarta jazo yoki mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, dillaringlardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Alloh uni bilib turadi. Alloh osmonlardagi va zimindagi narsalarni bilib turadi. Alloh har narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni, o'zi bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasida uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Alloh bandalariga mehribondir. Sura Al-Imron 29-30 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dillardagi narsalarni bildiganligi, qiyomat kunida bandaning qilgan yomon ishlarini keltirdiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda bandasiga o'zining maxfiy va oshkora narsalarning hammasini bildiganligini, bandalarining ishlaridan hech narsaning o'ziga maxfiy bo'lmaydiganligini, uning bilimining har qancha, har zamon, har kuni va har vaqt ularni o'z ichiga ilib turadiganligini, mayli osmon, zamin, dengiz va tog'lar bo'lsin, uningdagi zarra chaqliq va uningdan kichik narsalarning bo'shirim bo'lmaydiganligini, u osmon va zimindagi narsaning hammasini bildiganligini bayon qildi. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni uning qudrati u narsalarning hammasiga yetkuchidir. Bu Alloh taolaning bandalarga o'zining to'sqon va yomon ko'radigan ishlarni qilib solmasligi uchun bergan bir ogohlantirishidir. Shaksiz Alloh taolo ularning hamma ishlarini bilguchidir. U ularning gunohlariga qarta jazo berishga yetarlidir. U ularning ishidan bir kishini azoblamay qoldirgan bo'lsa, uni vaqtli qo'yib beradi. Undan keyin uni nihoyatda qattiq tutadi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ya'ni qiyomat kuni bandaning oldiga uning qilgan yaxshi va yomon ishlarining hammasi keltiriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallarini uqtiriladi. Sura Qiyomat 13-oyat. Ondan inson o'zining ishlarining ichidan yaxshi ishini ko'rsa xushal bo'ladi. Uning ishlarining ichidan yomon ishini ko'rsa u xafa bo'lib hasrat chekadi. U xuddi Alloh taolaning oyatida kofir odam hamrohi bilan qiyomat kuni dargohimizga kelgan chog'da hamrohiga koshki sen bilan mening oramda sharq bilan g'arbning orasida orliq bo'lsa ekan, sen nima degan yomon hamroh, chunki sen mening baxtsizligimga sababchi bo'lding deydi. Sura Zuhruf 38-oyat. Deganidek u dunyoda uning yaqini bo'lib, uni yomonlikqa buyurgan shaytondan ado juda bo'lib ketishini va o'zi bilan qilgan yomon ishining oraliqida nihoyat uzun musofa bo'lishini orzu qildi. Alloh taolo ogohlantirib mundoq deydi: Sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Ondan Alloh taolo bandalarining uning o'zining rahmatidan umidsizlanib ketmasin deb ularni umidvor qilib mundoq dedi: Alloh bandalariga mehribondir. Hasan Basri mundoq deydi: Alloh taolaning bandalariga bo'lgan mehribonligi ularni o'zining azobidan qo'rqitishdir. Boshqalar mundoq deydi: Ya'ni Alloh taolo o'zining maxluqotlarga rahmat qilguchidir. Ularning o'zining to'g'ri yo'li va to'g'ri dinida ozmay mangishini va o'zining hurmatli payg'ambariga ergashishini yaxshi ko'rguchidir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammed ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Alloh kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilgan va payg'ambarlariga osiylik qilganlarni do'st tutmaydi. Sura Al-Imron 31-32 oyat to'g'risida. Allah Taala'nı yaxshi ko'rishning payg'ambar alayhissalomga ergashishda ifodalanganligi to'g'risida. Bu oyat payg'ambar alayhissalom elib kelgan islom yo'li bilan mangmay, o'zining Allah Taala'ni yaxshi ko'rganligini da'vo qilgan har qanday kishining gap so'z va ish harakatlarida payg'ambar alayhissalom elib kelgan shariat va dinga ergashmaguncha uning qilgan da'vosida yolg'onchi ekanligiga hukm qiladi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: kimki bizning ishimizda, ya'ni bizning dinimizda yo'q bir ishni qilsa, u ish qabul qilinmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. Ya'ni sizlar talab qilgan, sizlarning Alloh taolani yaxshi ko'rishinglardan ortiq bir narsa sizlarga nisb bo'ladi. U bo'lsa-mu Alloh taolaning sizlarni yaxshi ko'rishidir. Alloh taolaning sizlarni yaxshi ko'rishi sizlarning uni yaxshi ko'rishinglardan yaxshidir. Hasan Basri va uningdan boshqa salaf olimlar mundoq deydi: bir turkum kishilar o'zlarini Alloh taolani shaksiz yaxshi ko'rganligini o'ylagan, faraz qilgan edi. Ondan Alloh taolo ularni bu oyat bilan sinab mundoq dedi: ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni sizlarning payg'ambarga ergashinglar orqali uning barakatidan sizlarning gunohinglarni kechirim bo'ladi. Ondan Alloh hamma kishilarni buyurib mundoq deydi: aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, ya'ni ular uning buyruqiga xilof qilsa, Alloh kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilgan va payg'ambarlariga osiylik qilganlarni do'st tutmaydi. Ya'ni bu oyat to'g'ri yo'lga xiloflik qilishning kufrlik bo'lganligiga pokitdir. Bu sifat, ya'ni Alloh taolaning to'g'ri yo'lga xiloflik qilguchining sifati bilan sifatlanib qolgan kishi garchi ko'nglida Alloh taolani yaxshi ko'rganligini va uningga yaqinchilik qilganligini faraz qilib o'ylab uni da'vo qilsa-mu, Alloh taologa bo'ysunib va uning shariatiga ergashishdan boshqasini qilmaydigan savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomning davrida yashab qolgan har qancha katta payg'ambar bo'lsa-mu, Muhammad alayhissalomga ergashmaguncha Alloh taolo uni yaxshi ko'rmaydi. Payg'ambarlarning bir-biriga ergashganligiga munosabatli mazmunlarda Alloh taolo xolisa Alloh taolaning o'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlarga sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob berilgan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak. Sura Al-Imron 81-oyat degan oyatga kelganda tafsiliy to'xtalamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh haqiqatan Adamni, Nuhni, Ibrohimni, avlodini, Imron avlodini payg'ambarlikka tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. Bu avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, bandalarining niyatlarini bilib turg'uchidir. Sura Al-Imron 33-34-oyat to'g'risida. Zimindagi insonlardan tanlangan kishilar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining zimin yuzidagi insonlarga bu kishilarni tanlagandan xabar berdi. Alloh taolo Adam alayhissalomni tanlab, uni o'z qo'li bilan yaratdi. Uningga o'zining ruhidan pulidi, farishtalarni sajda qildirdi va hamma narsalarning ismlarini bildirdi. Uni jannatiga kirgizdi. Ondan uni ma'lum bir hikmat bilan jannatdan yerga tushirdi. Alloh Nuh alayhissalomni tanladi. Kishilar Alloh taolaning dinida hech qanday asosi yo'q bir narsani sherik keltirib, butlarga ibodat qilganda, yer yuzidagi kishilarga Alloh uni birinchi payg'ambar qilib avatdi. Nuh alayhissalom ummatini Alloh taolaning diniga kecha-kunduz maxfiy holda uzun zaman chaqirgan bo'lsa-mu, uning chaqiriqi ularni texmi qochirib o'tib, uningga ularning ishidan ozg'in kishilarni ergashdi. Shunga u ularga beddua qildi. Allah ulardan uningga intiqom elib berish uchun ularning birinin qo'ymay to'pon balasini berib suvga g'arq qilib o'tdi. To'pon balasidan Nuh alayhissalom bilan uning diniga ergashgan kishilarni qutlab qoldi.
Allah Taala İbrahimning oil tavobatlarini tanladi. Uning oil tavobatlarining ichida insonlarning sardori va payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad alayhissalom bordir. Allah Taala İmronning oil tavobatlarini tanladi. İmron İsa alayhissalomning onasi Hazrati Maryamning dadasidir. İsa alayhissalom İbrahim alayhissalomning bolalarining qatoridandir. Bununla münasebetlik mezmunlar Allah xolisa oldimizda yana keladi. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida İmronning ayol aytdi: "Parvardigorim, men qo'rqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim seni xizmatingga otidim. Bu nazarimni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan, niyatimni bilib turg'uchisan." U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki: "Men uni Maryam otidim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun san sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman." Sura Al-Imron 35-36 oyat to'g'risida. Hazrati Maryamning tug'ilishi to'g'risida. Faquzning qizi Hunnah İmronning ayolidir. U Hazrati Maryamning onasidir. Muhammad ibn Isoq mundoq deydi: Hazrati Maryamning onasi tug'mas ayol edi. U bir kuni bir qushning bolasiga yem berayotganligini ko'rib, balaga ishtiyoq bog'lab qoldi. Shuning bilan u Alloh taoladan bir bola tilab duo qildi. Alloh uning duosini ijobat qildi. Ondan erining unga yaqinchilik qilish bilan u homildor bo'ldi. U qo'rsikdagi bolani ibodat va Baytul Muqaddasning xizmatini qilishga atab mundoq dedi: "Parvardigorim, men qo'rqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otidim. Bu nazarimni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan, niyatimni bilib turg'uchisan." Ya'ni Alloh taolo mening duoyimni anglovchidir, mening niyatimni bilguchidir. U o'zidagi qo'rqidagi bolaning o'g'il yoki qiz ekanligini bilmaydi. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. İbadet qilish va Baytul Muqaddasning xizmatini qilishga ko'ngil bo'lishda u talab qilgan o'g'il va ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki: "Men uni Maryam otidim." Ya'ni bu oyatning bolaning ismini bola tug'ilgan kuni qo'yishmi durust bo'lganligiga pakat bordir. Chunki bola tug'ilgan kuni ismini qo'yish ilgirki payg'ambarlarning dinida ko'rsatilgan ishidir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi rivoyat qilindi: "Mening bir bolam kechib tug'ildi. Uningga mening bovam Ibrohimning ismini qo'ydim." Shuningdek yana bir hadisda mundoq deb keldi: Anasning inisi tug'ilganda, u inisini ko'tarib payg'ambar alayhissalomga qishiq keldi. Payg'ambar alayhissalom uni ig'izlantirib, uning Abdulloh deb ism qo'yib berdi. Shuningdek boshqalarning ismini ham tug'ilgan kunida qo'yganligi rivoyat qilindi. Bolaning ismini tug'ilgan kunda qo'ymay 7-kuni qo'ysin bo'ladi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Har bir kichik bola o'zining aqiqasiga, go'riga qo'yilguchidir. 7-kuni uning uchun qo'y o'ltiriladi, uning ismi qo'yilib, chechi tushiriladi." Aqiqa degan qudrati yetganlar uchun bol tug'ilganda shukronasi uchun o'g'ilga 2, qizga 1 qo'y so'ydigan sunnat amalning nomidir. Alloh taolo oyatda Hazrat Maryamning onasining mundoq deganligini rivoyat qildi: "Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun san sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman." Ya'ni ey Alloh, uni va uning bolasi Isoni qo'g'landi qilingan shaytonning yomonligidan saqlashingni so'rayman. Alloh uning duosini ijobat qildi. Bu vaqtda Abdurazzoq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Maryam va uning o'g'li Isodan boshqa yangi tug'ilgan hamma bolani tug'ilgan vaqtida shayton silaydi. Shu sababdan bola yig'ilgan peti tushidi." Ondan Abu Hurayra radhiyallohu anhu Maryam bilan uning bolasini shaytonning silimganligiga poklik keltirib: "Agar xohlasanglar, men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun san sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman" degan oyatni o'qinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Uni Parvardigori chiroylicha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'rgili kirsa, uning yonida biror yemeklik uchirtdi. U: "Ey Maryam, bu san qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "Bu Alloh tarafidan keldi" deydi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq beradi. Sura Al-Imron 37-oyat.
Maryamning o'sib yetilishi va uning Alloh taolaning nazarida hurmatga sazovor bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh Hazrat Maryamni onasidan nazr hisobida qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Ya'ni Alloh taolo Maryamning shakli va ko'rinishini chiroyli qildi va masjidning xizmatiga qabul qilishning sabablarini osonlashtirib berib, yaxshilik, bilim va din o'rgansin deb bandlarining ichidagi yaxshi kishilar bilan yaqin qildi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Ya'ni Alloh Zakariya alayhissalom uning kepil qildi. Hazrati Maryamning Zakariya alayhissalomdan foydali bilim va yaxshilik amallarni o'rganib baxtli bo'lish uchun Alloh taolo Zakariya alayhissalomni uning kepil bo'lishga taqdir qildi. Chunki Ibn Ishoq, Ibn Jarir va boshqalar rivoyat qilgan rivoyat asosan Zakariya alayhissalom Hazrati Maryamning amma achisining eridir. Zakariya alayhissalom Maryamning bir tuqqanining eri edi deganlarim bor. Bu so'zni kuchlantirib hadisda mundaq deb keldi. Yahya bilan, ya'ni Zakariya alayhissalomning o'g'li bilan Isa bir hamma achining bolalari. Ya'ni ikkisi achining bolalari edi. Ibn Ishoq rivoyat qilgan hadisga asosan Hazrati Maryam hamma achisining tarbiyalashida bo'lgan bo'ladi. Hadisda mundaq deb keldi. Payg'ambar alayhissalom Hamza radhiyallohu anhu shahid bo'lib ketgandan keyin qizi Ammarani uning hamma achisi Ja'far ibn Abu Talibning ayolini igdorchiligiga topshirib berib, hamma acha degan onaning o'rnidir dedi. Ondan Alloh taolo Hazrati Maryamni o'zining ibodatgohida izzatlik va hurmatli qilganligidan xabar berib mundaq dedi. Zakariya har qaytim uning ibodatgohiga uni ko'rgili kirsa, uning yonida biror yemaklik uchratdi. Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Sha'sa, Ibrahim Naxai, Zakhaq, Qatada, Rabi ibn Anas, Atiya, Awfi va Sudi qatorliqlar mundaq deydi. Zakariya alayhissalom Hazrati Maryamning yonida qish faslida yoz faslining mevalarini, yoz faslida qish faslining mevasini ko'rdi. Zakariya alayhissalom uning qishida shularni ko'rganda, "O ey Maryam, bu sen qayerdan keldi?" dedi. Maryam, "Bu Alloh tarafidan keldi" deb javob berdi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar hisobsiz rizq beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigorga duo qilib, "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isoni tasdiq qiluvchi Sayyid, Farizkor va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xushxabar berdi" deb nido qildi. "O Parvardigorim, men qirib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar "Alloh shuningdek xohlaganini qiladi, ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. "O Parvardigorim, menga ayolimning homilador bo'lganligiga bir nishoni ato qilgan" dedi. "Alloh senga bo'lgan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilmaysan, ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishorat qilasan. Ne'matimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda deganda tasbih et" dedi. Sura Al-Imron 38, 39, 40, 41 oyat to'g'risida. Zakariya alayhissalomning farzand tilab duo qilganligi va uningga Yahya alayhissalom bilan xushbishorat berilganligi to'g'risida. Zakariya alayhissalomning put-qo'llari mag'dursizlangan, chechi oqargan, uning ustiga ayolimi yashinib qolgan va tug'mas turug'liq. U Alloh taolaning Hazrati Maryamga yoz faslida qishning mevasini, qishda yozning mevasini berganligini ko'rib, bola orzu qilib, o'zining Parvardigoriga past ovozda duo bola tilab qilib, Allohdan "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isa alayhissalomni tasdiq qiluvchi Sayyid, Parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xushxabarat berdi" deb nido qildi. Ya'ni u o'zining ibodat qildigan o'rinda namoz o'qiyotganda farishtalar uning anglag'udek qilib so'zildi. Farishtalar uningga xushbishorat berib mundaq dedi: "Sening pushtingdan bo'lgan Yahya ismli bir bola bilan xushbishorat berdi." Qatada va boshqalar mundaq deydi: "U bola Yahya deb ataldi, chunki Alloh uni iymonli va yaxshilardan qildi." Alloh
Sana Allah'ның kelimesi yani İsa aleyhisselam'ını tasdiq qiluvchi bu oyatning ma'nosi haqida Avfi va boshqalar İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U Hazreti Maryamning o'g'li İsa aleyhisselam'ni tasdiq qiluvchi edi. Hasan, Qatada, Ikrama, Mujahid, Abu Sha'sa, Sudi, Rabi ibn Anas va Zakha qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi u Hazreti Maryamning o'g'li İsa'ni rastqa chiqarg'uvchi deganlik bo'ladi dedi. Sayyid Abu Aliya, Rabi ibn Anas, Qatada, Said ibn Jubayr va boshqalar Sayyid degan hikmatli ish qiluvchi degan bo'ladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Savri va Zakha qatorliqlarmi Sayyid degan taqvodor hikmat ish qiluvchi dedi. Said ibn Musayyib uning ma'nosi olim degan bo'ladi dedi. Atiya o'zining axloqida va o'zining dinida ulgudur dedi. Ikrama ochiq yomon emas dedi. Ibn Zayd u izzatli kishi dedi. Mujahid va boshqalar u Allohga hurmatli kishi dedi. Parhezkor, ya'ni u ayollarning qishiga kelmaydigan emas, balki harom zina fohishlardan saqlanuvchi. Bu uning halol ayol bilan uning bilan bir yerda bo'lishini cheklamaydi, balki u halol ayol ilib uningdan bola ko'rganligi Zakariya alayhissalomning yuqoridagi ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin deb qilgan duosidan ma'lum bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi u xuddi bolasi va mirosxo'ri bo'lgan bir bola bergan degan deb tilaganga o'xshashdir. Va yaxshilardan bo'lgan Yahya ismli bir payg'ambar bilan xushxabar berdi. Bu Yahyaning tug'ildiganligidan xushbishorat berilgandan keyin uning payg'ambar bo'lganligiga berilgan ikkinchi xushbishoratdir. Bu uning tug'ilganligidan berilgan xushbishoratdan kattadir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning Musa alayhissalomning onasiga degan bu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Uning firoqidan qayg'urmagin, uni sana cho'qim qaytaramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Sura Qasas 7-oyatning bir qismi. Zakariya alayhissalom bu xushbishoratni anglab yashinib qolgandan keyinmi putidan bir bola bo'lganligiga hayron qilib mundoq dedi. O Parvardigorim, men qirib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoq meni o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar Allah shuningdek xohlaganini qiladi, ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas dedi. Ya'ni shuningdek Allah hamma narsaga qodirdir, uni hech qanday narsa ojiz qila olmaydi. O Parvardigorim menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishon ato qilgan dedi. Ya'ni mening bolam bo'lganligiga bir alomat ko'rsatgan. Allah sana bo'lgan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilmaysan. Ya'ni zikr tasbih aytishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi, faqat ishoratli qilasan. Ya'ni o alomat shuki, sening tiling salomat turibmi so'zlayolmasligingdir. Bu haqiqatda Alloh taolo yana bir oyatda mundoq dedi. Sening alomating shuki, sog' turib 3 kecha kunduz kishilarga so'z qilmaysan. Sura Maryam 10-oyatning bir qismi. Ondan o musholatda Alloh taologa zikrini, shukrini va tasbihni ko'p aytishga buyurib mundoq dedi. Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda deganda tasbih ayt dedi. Buningga oid mazmunlar Alloh xolisa Sura Maryamning tafsirining beshida keldi. Bismillahirrohmanirrohim. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Alloh haqiqatan seni butun ayollar ichidan tanladi, seni pok qildi, seni butun jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayb xabarlardandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suv tashlagan chaqda sen ularning yonida yo'q eding. Maryam kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yonida yo'q eding. Sura Al-Imron 42, 43, 44 oyat to'g'risida. Hazrati Maryamning shu davrdagi ayollardan ortiq qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Hazrati Maryamning ibodatining ko'p bo'lganligi, uning zohidligi, izzatlik bo'lganligi va bo'lmagan ishlardan xoli va pok bo'lganligi uchun Alloh taolo uni shu davrdagi ayollardan ortiq qilganligini, uni gunohlar va shaytonlarning vasvasalaridan pokizlaganligini va dunyodagi ayollardan ortiq qilganligini, bu ishlardan Maryamni xabardor qilishga farishtalarni buyurganligini bayon qildi.
Hisham ibn Urva Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning dunyodagi ayollarning eng yaxshisi Imronning qizi Maryamdir. Dunyo ayollarning eng yaxshisi Xuvaylidning qizi Xadijadir deganligini angladim. İbn Jarir Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Erlerden xeyli nurg'un kishilar yuqori darajaga yetadi. Ya'ni payg'ambarlik yoki avliyolik va yoki undan boshqa darajalarni demoqchi. Ayollardan faqat Imronning qizi Maryam, Fir'avnning ayoli Osiya bu yuqoridagi darajaga yetdi. Ya'ni payg'ambarlikdan boshqa yuqori darajaga yetdi. Imom Buxoriy rivoyatida mundaq deb keldi. Erlerden xeyli nurg'un kishilar yuqori darajaga yetdi. Ayollardan faqat Fir'avnning ayoli Osiya, Imronning qizi Maryam yuqori darajaga yetdi. Cheksiz Oyshaning boshqa ayollardan bo'lgan ortiqchiligi sho'rpaga chilingan nonning boshqa tamoqlarga qaraganda ortiq bo'lganligiga o'xshashdir. Ondan Alloh taolo Hazrati Maryamdan bir balani dadasiz yaratish orqali uningga o'zining katta bir qudratini oshkor qilish bilan uning uchun jafo mushaqqatlik va ikki olamda uning darajasini yuqori qiladigan bir ishni taqdir qilishini iroda qilganligi uchun farishtalarning uni amal ibodatni ko'p qilishga, Alloh taologa yilinishga, sajda va ruku qilishga va davomli amal ibodat bilan bo'lishga buyurganligidan xabar berib mundaq dedi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, secde qil va ruku qiluvchilar bilan ruku qilgin. Ondan Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomga bu ishlarni ochiq bildirib bo'lgandan keyin uningga mundaq dedi. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilinayotganimiz g'ayb xabarlardandir. Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash, yusidan qalamlarini suv tashlagan chaqda sen ularning yinida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yinida yo'q eding. Ya'ni u Muhammad sen ularning oraliqida bo'lgan ishni o'z ayni bo'yicha qavmingga deb bergidek ularning yinida yo'q eding. Balki Alloh taolo sen ularni savob tepishga qiziqib ulardan kimning Maryamga kepil bo'lishi ustiga elish to'g'risida o'zaro chek tashlagan vaqtida xuddi sen bordikidek va uni ko'rgandikidek holatda bayon qilib bildirdi. Ibn Jarir Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hazrati Maryamning onasi uni bir parcha rahga o'rab Musa alayhissalomning qarindoshi Harunning o'g'li Kahinning bolalarining qishig'i keldi. Ular kunlari Baytul Muqaddasning Ka'ba tarbiyaga qargan eshiklarining yollarini sirlayotdi. Maryamning onasi ularga sizlar bu nazrni ilanglar, bu mening qizim. Men uni ibodat uchun otib etdim. Ibodatgohga hayzdor ayol kirolmaydi. Men buni uyiga qaytarib ketmayman. Ondan ular bu bizning imomimizning qizi dedi. Men ibodatgohga kiradigan bo'lsam, buni ibodatgohning ichiga akirib shu yerda beretdim demoqchi bo'lish mumkin. Imron namozda ularga imom bo'lib beretdi. Ondan Zakariya ularga uning mening tarbiyalashimga beringlar, uning hamma aytsa mening ayolim bo'ldi. Ular bunda qilishga bizning ko'nglimiz unimaydi. Bu bizning imomimizning qizi deb Tavratni yozilgan qalamlar bilan chek tashladi. Chek Zakariya chiqib uningga kepil bo'lishni ustiga oldi. Ikrama Sudi Qatada Rabi ibn Anas qatorliqlar bu voqelikni mundaq deb bayon qildi. Ular so'zlashib ketib Iordaniya daryosiga yeniq berib qoldi. Ular u yerda qalamlarini suv tashlab, qaysining qalami suvni to'lqinda eqib ketmay tursa, u Maryam kepil bo'ldi deb chek tashlamoqchi bo'lib qalamlarini suv tashladi. Zakariyaning qalamidan boshqa qalamlarni suv eqitib ketdi. Uning qalamlar eqib ketmay suvda tikli turib qoldi. Uning ustiga Zakariya yoshda va hurmat ulardan cho'ng. Ularning olimi, imomi va payg'ambar edi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, sana otining vaqtisiz Allohning bir kalimasi din to'rilgan bir bovoq bilan xush xabar beradiki, uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. U dunyo va oxiratda obro'li va Alloh yaqinlaridan bo'ladi. U bo'shikdimi, ya'ni buvoqlik chig'idimi, o'tira yosh bo'lgandimi kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvolikda komil, yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam Parvardigorim, menga insonning qo'l tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishtalar Alloh xohlaganini
shundoq yaratadi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Sura Al-Imron 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Hazrati Maryamga Isa alayhissalomning tug'ilganligi to'g'riliq xush bishorat berilganligi to'g'risida. Farishtalar Hazrati Maryamga yaqinda obro'li katta bir bolaning bo'lganligidan xush xabar bishorat berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Alloh sana otining vositasiz Allohning bir kalimasidan ko'rilgan bir bovoq bilan xush xabar beradi ki, ya'ni u bolaning yaratilishi Alloh taoloning vujudga kel degan so'z bilan bo'ladi. Uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. Ya'ni u bu dunyoda shu ism bilan mashhur bo'ladi. Mo'minlarmi uni shu ism bilan taniydi. U Masih qolg'ichi degan ism bilan ataldi. Chunki u har qanday kasalni silab qo'ysa, u Allohning izni bilan saqayib ketadi. Masih Maryam o'g'li Isodir. Ya'ni uning dadasi bo'lmag'achqa Maryamning o'g'li deb onasiga nisbat berildi. U dunyo va oxiratda obro'li va Allohga yaqinlardan bo'ldi. Ya'ni u bu dunyo va oxiratda obro'li bo'ladi. Undaq bo'lsa Alloh taolo uningga shariatni berdi, kitob tushirdi va buningdan boshqa katta mo'jizalarni berdi. Oxiratda u Alloh taolo shafaat qilishga izni bergan kishi uchun shafaat qiladi va Alloh uni boshqa irodalik payg'ambarlarga o'xshash kishilarga ulgu qildi. Isa alayhissalomning beshikda so'zlaganligi to'g'risida. U beshikdimi, ya'ni bu vaqtliq chig'aydimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi. Ya'ni Isa alayhissalom kishilarning kichik vaqtida sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga da'vat qiladi. U bir mo'jizadir. Uning payg'ambar bo'lganligining bir alomatidir. Va cho'ng bo'lganda Alloh uni kishilarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirishga buyurganda, u kishilarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. Muhammad ibn Ishoq Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isa Jurayjning hamrohidan boshqa bir tug'ilgan bola buvoq mazgilida so'zlagan emas. Ibn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isa Jurayjning zamonasidagi bir buvoq bola va yana bir buvoq qatorliq 3 buvoqdan boshqasi beshikda so'zlagan emas. Va taqvodorlikqa komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Ya'ni o'zining so'zi va ishida to'g'ri ilmlik va yaxshi amal ibodatlar kishidir. Isa alayhissalom dadisiz yaratilganligi to'g'risida Hazrati Maryam farishtalardan Alloh taoloning uningga bergan xushbishoratini anglaganda, u Alloh taologa munojat qilib mundaq deydi: "Parvardigorim, menga insonning qo'l tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq balam bo'ladi? Ya'ni mening erim yo'q tursa, erga tegadigan niyatim bo'lmasa, yoki men yo'ldan chiqqan yomon ayol bo'lmasam, qandoq bo'lib mening balam bo'ladi?" Bu savolga Alloh tarafidan bir farishta mundaq deb javob berdi: Alloh xoliqini shundoq yaratadi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Ya'ni Alloh taolo ana shundoq qudratlidir. Uni hech qanday narsa ojiz qila olmaydi. Uni texim aniqlashtirib mundaq dedi: Alloh xoliqini shundoq yaratadi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Ya'ni Alloh xoliqini yaratadi. Bu yerda yaratadi deb keldi. Zakariya alayhissalomning qishida bayon qilingandek, Alloh shuningdek xoliqini qiladi deyilmadi. Bu yerda yaratadi deb keltirsa, Alloh taolo Isa alayhissalomni o'z qudrati bilan yaratganligiga inkor qilganlar uchun gumon qoldirmaslik uchundir. Alloh buni o'zining so'zi bilan kuchlantirib mundaq deydi: biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi dedi. Ya'ni Alloh taolo bo'lishni iroda qilgan narsa vujudga kelishda kichikkinami kechikib qolmaydi, balki vujudga kel degan hamonla vujudga keladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi bu oyatining ma'nosiga o'xshash. Biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zni yumib ochganning oraliqida o'rnaladi. Sura Qamar 50-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatni, to'g'ri bo'lishni, Tavratni, Injilni o'rgatdi. Uni Bani Isroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: shubhasizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza elib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklidagi bir narsa yasayman
Ondan onunğa pövləymen də Allah'ın izni bilen o quş buludu. Toğmu korni, bərəz kesilini saqaytımen. Allah'ın izni bilen ölüklerini terildirmen. Sizler yeydiğen ve uyonlarda saklaydiğen yemekliklerden haber vermen. Yani sizlerden yoşurun ahvallarını eğitip verəleymen. Şübhəsiz ki, eğer sizler Allah'ın möcüzleriyle işengücü bolsanlar, bunun da yani men keltirgen möcüzlerde sizler için elbette mening rastligimni ko'rsatadigan ro'shan alomatlar bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Alloh haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarning Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. Sura Al-Imron 48, 49, 50, 51 ayet to'g'risida. İsa aleyhisselamның sübetleri, möcüzleri ve daveti to'g'risida. Allah Taala bu ayette Perslerinin Meryem'ge balası İsa aleyhisselamdan xush bisharat berganligini to'liqlagan asosda mundaq deydi. Allah onunğa xatni, hikmetni, yani söz harekette to'g'ri bo'lishni o'rgatadi. Yani xat yozishni va hikmetni o'rgatadi. Hikmet degan so'zning ma'nosi haqida Sura Baqarada to'xtalgan edik. Tavratni İncilni o'rgatadi. Yani Tavrat Allah Taala'nın İmranning o'g'li Musa aleyhisselamga tushirgan kitobidir. İncil bo'lsa Allah Taala'nın Meryemning o'g'li İsa aleyhisselamga tushirgan kitobidir. İsa aleyhisselam bu ikki kitobning har ikkilisini yodlaydi. Uni Bani Isroilga payg'ambar qilib avatidi. İsa aleyhisselam ularga mundaq deydi. Shubhasizki sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza elib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklida bir narsani yasayman, ondan uning pullayman-da Allohning izni bilan u qush bo'ladi. Yani o ana shunda qiladi. U loydan uchar qushning haykalini yasaydi. Ondan onu pullaganda u Alloh taolaning izni bilan ko'z oldida uchadi. Buni Allah onun peygamberlikini uqtirgan bir mo'jiza qildi. Tug'ma ko'rni saqaytish bo'lsa nihoyat cho'ng mo'jizalardir. Tug'ma ko'rni baraz kesilini saqaytiman, ya'ni tug'ma ko'rni va oq kesilni saqaytiman. Tug'ma ko'rni saqaytish bo'lsa nihoyat cho'ng mo'jizalarning qatoridandir. Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Ko'p sonli olimlar mundaq deydi. Alloh taolo har bir payg'ambarni u payg'ambarning zamonasiga munosib keladigan mo'jizalar bilan avatidi. Musa alayhissalomning zamonasida sehrgarlik ve sehrgarlarni cho'ng bilish avji ilib ketgan edi. Allah onu ko'zlarini chaqnatadigan va butun sehrgarlarni hayron qoldiradigan sehriy mo'jizasi bilan avatdi. Musa alayhissalomning zamonasida sehrgarlar Musa alayhissalomdan kelgan sehriy mo'jizasining Allah tarafidan ekanligiga shaksiz ishonib, Musa ilib kelgan dinga bo'ysunib, uning ichidagi yaxshi kishilardan bo'lib qoldi. Ammo Isa alayhissalom doktorlar va tabiatshunos olimlarning zamonasida payg'ambar bo'lib avatildi. İsa ularga bu Allah tarafidan ekan deb iqror qilishdan boshqaga yo'l qo'ymaydigan hujjat paketlarni elib keldi. Doktorning jonsiz narsaga jon kirgizishiga yoki tug'ma ko'rni va oq kasalni saqlayishga va o'likni tirildirishga albatta qudrati yetmaydi. Shuningdek payg'ambar alayhissalom notiq adiblar va nihoyat usta shoirlarning zamonasida avatilgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularga insonlar bilan jinlar birlashib bir-biriga yordamlashmo, uning o'qishini yoki uningdikiga o'xshash 10 surni yoki bir surni keltirolmaydigan Qur'ondan iborat bir kitobni elib keldi. Alloh taolaning so'ziga maxluqlarning so'zlari hargizmi o'xshamag'achqa, ular Qur'on oyatiga o'xshashni hargiz keltirolmaydi. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirgan ahvolinglarni aytib beralayman. Ya'ni men sizlarga sizlarning hozir nima yeganliklaringizni va ertasi uchun uyda nima saqlab qo'yganliklaringizni deb beraman. Şüphesizki eğer sizler Allah'ın möcüzeleriga işengücü bolsanglar, buningda yani men keltirgan möcüzelerde sizler için elbette mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Yani bu ishlarning hammasida sizlarga elib kelgan dinda mening rostchil ekanligimga alomat bordir. Şüphesizki eğer sizler Allah'ın möcüzeleriga ishengüch bolsanglar, men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Ya'ni Tavratni iqror qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Bu oyatda İsa alayhissalomga Tavratda kelgan ba'zi hukmlarning ma'nosini amaldan qoldirib o'tganligiga va yahudiylarga xato holda o'zaro talashayotgan narsani oydinlashtirib berganligiga paket bordir. Alloh taolo bu vaqtda yana bir oyatda mundaq deydi. Sizlarga ixtilof qilayotgan narsanglarning, ya'ni diniy ishlarning ba'zisini bayon qilib beraman. Sura Zuhruf 63. ayetning bir qismi. Men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim.
Yani men sözlerimde rastil ekanligimni bildiradigan paketlarni elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening emrimga itoat qilinglar. Alloh haqiqatan mening parvardigorimdir. Sizlarning ham parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Ya'ni men va sizlar Allohga ibodat qilishda, Alloh taologa yenilishda barobardirmiz. Bu to'g'ri yo'ldir. Bismillahirrohmanirrohim. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ldirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam berdi dedi. Havariylar, ya'ni uning tabi'alaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allohga iymon etdik. Guvoh bo'lganki biz payg'ambarligingga bo'ysunuvchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik, payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlarning qatorida qilgan. Ular mikr ishlatdi. Ya'ni Isa alayhisalomni o'ldirmoqchi bo'ldi. Allah ularning mikrini barbod qildi. Isa alayhisalomni qutqizib osmonga olib chiqib ketdi. Allah mikr qiluvchilarning jazosini obdan berguchidir. Haqiq Sura Al-Imron 52, 53, 54 oyat to'g'risida. Haqiqiy mu'minlarning Isa alayhisalomga yordam berganligi to'g'risida. Isa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib uni o'ldirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda, ya'ni Isa alayhisalom ularning kufrlikda ching turadigan va ozg'unlikda yuraveradigan niyatining borligini sezgandan keyin mundoq dedi. Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam berdi? Mujohid bu oyatning ma'nosini Alloh yo'lida menga kim ergashdi deganlikdir deb tushuntirdi. Bu oyatning oshkor ma'nosi mening Alloh tarafiga qilgan chaqirig'imga kim ovoz qo'shadi deganlikdir. Bu xuddi payg'ambar alayhisalomning Madinaga hijrat qilishdan ilgari haj vaqtlarida Parvardigorimning so'zlarini yetkazishimdan uchun menga kim makon hozirlab berdi? Haqiqatan Qurayshliklar meni Parvardigorimning so'zlarini yetkazishimdan to'sdi degan so'ziga o'xshashdir. Payg'ambar alayhisalom oxir ansariylarni topdi. Ya'ni payg'ambar alayhisalom ulardan yurtiga hijrat qilib bordi. Ular uningga makon berib yordam qildi va uni qora va qizillardan, ya'ni ziyon yetkazmoqchi bo'lganlarni qo'g'didi. Allah ulardan rozi bo'lsin va ularni rozi qilsin. Hazrati Maryamning o'g'li İsa alayhisalomga Bani Isroildan bir turkum kishilar iymon keltirdi va uningga yordam berdi. Shundaqla uningga tushirilgan nurga, ya'ni Injilga ergashdi. Allah ular to'g'riliq xabar berib mundoq dedi. Havariylar, ya'ni uning tabi'alaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allohga iymon etdik. Guvoh bo'lgunki biz payg'ambarligingga bo'ysunuvchilarmiz. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bizni Muhammad alayhisalomning ummatlari bilan birga qilgan deganlikdir. Yahudilarning Isa alayhisalomni o'ldirmoqchi bo'lganligi to'g'risida. Allah Taala yuqoridagi oyatda Bani Isroildan xabar berdi. Ular Isa alayhisalomga ziyonkashlik qilish uchun birlashib, uni shu zamondan kafir podshohiga chiqib darga osqizib o'ldirmoqchi bo'ldi. Ular Isa alayhisalomni kafir podshohga bu yerda kishilarni ozdiradigan, ularni podshohga bo'ysunishdan to'sadigan va dodi bilan balning oraliqini ayiradigan bir kishi bor deb chaqirdi. Ular podshohning texim g'azabini keltirish uchun Isa alayhisalomni yolg'onchi va haromdan to'lgan bola deb bo'xton chaplaydi. Shuning bilan podshoh uni tutib kelib qiynash va darga esish uchun odamlarini avatidi. Podshohning odamlari Isa alayhisalomning uyining atrofini qurshab olganda biz uni cho'qim tutib olamiz deb gumon qildi. Amaliyotda Alloh uning surtini uning qishidagi bir kishining shakliga kirgizib qo'yib, uni ulardan qutuldirib, uyining to'nligidan osmonga olib chiqib ketdi. Uni tutish uchun kelgan odamlar uyga kirganda qorong'uda Isa alayhisalomning shakliga kirgizib qo'yilgan kishini Isa deb gumon qilib, uni tutib kelib qiynab darga osdi va shuning beshiga bir tikanni qo'yib qo'ydi. Bu Alloh taolaning ularga ishlatgan taktikasidir. Alloh taolo o'zining
payg'ambarini osmonga olib chiqib ketish orqali qutuldirdi. Ularni biz cheksiz maqsadlarimizga yetdik deb gumon qilgan holatda ozg'unlik va hayronlik ichida qoldirdi. Alloh ularning dillarini qotirib o'tdi va haqiqatga doim qarshi turadigan xorliq ulardan toki qiyomat kunigacha ayrilmaydigan qilib qo'ydi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: ular mekr ishlatdi, ya'ni Isa alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'ldi. Alloh ularning mekrini barbod qildi. Isa alayhissalomni qutqizib osmonga olib chiqib ketdi. Alloh mekr qiluvchilarning jazosini obdan berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh aytdi: ey Isa, men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman, seni kofirlardan pok qilaman. Ya'ni seni o'ldirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Anda mening dargohimga qaytisizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni Isaning ishi ustida oranglarda men hukm chiqaraman. Kofirlarga bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ularga ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Alloh ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq beradi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalariga zulm qilsin. Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatli Qur'ondir. Sura Al-Imron 55, 56, 57, 58 oyat to'g'risida. Oyatdagi qabz ruh qilaman degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Ey Isa, men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman. Bu oyatdagi qabz ruh qilaman degan so'z xultib qo'yman degan ma'noni ko'zda tutadi. Alloh taolo qabz ruh qilaman degan so'zni nurg'unlagan oyatlarida uyqu ma'nosida ishlatdi. Tövəndə bu ayətlərdən şu ayətlərdən qatarındır. Allah sizlərni keçisi xultudur. Sura An'am 60. ayətdən bir qismi. İnsanlarni öldürən çağlarında Allah onların canlarını alıdı. Ölməyənlərin canlarını uxlagan çağlarında alıdı. Bu ayətlərdə qabz ruh degan söz uyqu ma'nosida ishlatdi. Sura Zumar 42. ayətdən bir qismi. Payg'ambar alayhissalom uyqusidan uyg'onganda tuvandagi duoni o'qiydi. Bizni o'ldirgandan keyin tirildirgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Qiyomat kuni qaytadigan joy Alloh taoloning dargohidir. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana va ilayhin nushur. Alloh taoloning, ya'ni ularning kufri, ya'ni Isa alayhissalomni inkor qilganliklari uchun va Maryamga cho'ng bo'xton chaplaganliklari uchun ularga la'nat qildik. Ya'ni Allohning rasuli Isa ibn Maryamni haqiqatan o'ldirdik deganliklari uchun ularga la'nat qildik. Vaholanki ularning Isoni o'ldirganimi yo'q, darg'a osqanimi yo'q, va lekin ularga shubha silindi. Isoni osdiq deb gumon qilib, Isa alayhissalomga o'xshab qolgan boshqa birsini osdi. Isa to'g'risida ixtilof qilishganlar haqiqatan uning o'ldirilganligi naslsida shubhidir. Ular bu ishning haqiqatini bilmaydi. Gumonga asoslandi. Ular Isoni jazman o'ldirmadi, balki Alloh uni o'z tarafiga ko'tardi. Ya'ni Isoni Alloh ularning sharridan qutuldirib, tirik holda osmonga olib chiqib ketdi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar va nasoralardan har qanday jon uzish oldida uningga, ya'ni Isoning haq payg'ambarligi va Allohning bandasi ekanligiga iymon etadi. Isa qiyomat kuni ular Yahudiylarning Isoni darg'a osdiq degan da'vosining va nasoralarning Isa Allohning o'g'li degan da'vosining yolg'onligiga guvoh bo'ladi. Sura Nisa 156-oyatdan 159-oyatgacha degan oyatlaridagi ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylar va nasoralardan har qanday jon uzish oldida uningga, ya'ni Isoning haq payg'ambarligi va Allohning bandasi ekanligiga iymon etadi degan oyatning ma'nosi İsa alayhissalom qiyomat bo'lishdan burun zamonga tushiriladi deganlikdir. Bu chog'da ahli kitoblarning hammasi Isa alayhissalom o'lib ketishdan burun uningga iymon keltirdi. Chunki ahli kitoblarning o'zlarining dinda qilish sharti bilan musulmonlarga to'laydigan to'lamni ulardan bekor qilib, ulardan islomdan boshqasini qabul qilmaydi. Men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Hasanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uyqu o'limdir. Alloh Isa alayhissalomni uyqulik holatida osmonga olib chiqib ketdi.
İsa aleyhissalom ilib kelgan dinning o'zgartirilganligi to'g'risida. Seni kafirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Ya'ni men seni osmonga ilib chiqib ketish orqali saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kafirlardan ustun qilaman. Bu haqiqatan Alloh degandek bo'ldi. Ya'ni Alloh Isa alayhissalomni osmonga ilib chiqib ketgandan keyin uning ummatlari guruh-guruhga bo'linib ketdi. Ularning ichidan Alloh taolo Isa alayhissalom orqali avatgan haqiqat bilan Isa alayhissalomning Alloh taoloning bandasi, payg'ambari va bandasining o'g'li ekanligiga ishonganlarmi, haddidan eshib uni Alloh taoloning o'g'li deb da'vo qilganlarmi bo'ldi. Bir turkum kishilar uni iloh deb atashdi. Yana bir turkum kishilar bo'lsa, u Alloh Maryam va Isa alayhissalomdan tarkib topgan ilohning uchinchisi deb qarashdi. Alloh ularning bu so'zlarining hammasini Qur'onda keltirib, xato gumonda bo'lgan har bir guruhga radiya berdi. Kishilarning bu holati 300 yil davomlashdi. Unda Yunonning podshohlaridan bo'lgan Konstantin ismli bir podshoh xristian diniga kirdi. Uning xristian diniga kirishiga sabab shuki, u aslida faylasuf bo'lib, xristian dinini buzish maqsadida ilgarilik bilan xristian diniga kirgan deb qaraldi. U xristian dinining haqiqatini bilmay kirgan degan ko'z qarashlarmi bor. Mayli qandoq bo'lsin, u xristian bo'lgandan keyin Isa alayhissalomni ilib kelgan dinni o'zgartirib etdi. Uningga ba'zi narsalarni qo'shdi va uningdan ba'zi narsalarni kamaytirib etdi. Yo'q bo'lgan qonunlarni yo'l qo'yildi. U o'z zamonasida cho'chqaning go'shtini halol qilib berdi. Ular uning uchun sharqqa qarab ibodat qildi va uning Isa uchun chirkovlarni layildi. Ya'ni uning suratlarini chirkovlarga qo'yildi yoki sizildi. Ular u podshohning qilgan bir gunoh uchun ro'zalarining muddatiga 10 kun qo'shib qo'ydi. Isa alayhissalomning dinini o'zgartirib, Konstantinning diniga aylanib qoldi. U podshoh xristianlar uchun 12 mingdan ortiq chirkov va ibodat qilgan o'rin silib berdi va o'zining nomida bir shahar bino qildirdi. Podshoh jamiyati uning ergashdi. Ular bu ishlarning hammasida yahudiylar bisim ishlatish bilan ulardan ustun turdi. Alloh taolo ularga yahudiylardan ustun g'alaba qilishga kuch-quvvat ato qildi. Chunki ularning hammasi o'xshash kafir bo'lsa-mu, lekin xristianlar yahudiylar qaraganda haqqa yaqinroqdir. Ularning hammasiga Alloh taoloning la'natlari bo'lsin. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatganda, uningga iymon keltirgan kishi Alloh taologa, uning farishlariga, kitoblariga va payg'ambarlariga to'g'ri usulda ishongachga, bular yer yuzidagi har bir payg'ambarning ergashuvchilari hisoblandi. Chunki ular barliq haqiqatga ishonishga chaqirgan odam avlodining asli va payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomga ishondi. Shuning bilan ular payg'ambarlarning ilib kelgan dinini o'zgartirib turib, o'zlarini uning dinida va uning yo'lida deb gumon qildigan va har bir payg'ambarning ummatlariga qaraganda shu payg'ambarga eng yaqin ummat deb sanaydigan bo'ldi. Shunga hamma payg'ambarlarning ilib kelgan diniga o'zgarish kirganligi uchun Alloh Muhammad alayhissalomni ta qiyomat kunigacha o'zgarmaydigan va hamma dindan ustun turadigan bir haq din bilan avatish orqali hamma payg'ambarlarning ilib kelgan shariatlarining o'zgartirilib ketmagan hukmlarini amaldan qoldirdi. Shuning bilan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning sahobalariga zaminning sharq va g'arb taraflarini yechib berdi. Ular ko'p mamlakatlarga ega bo'ldi. Ko'p davlatlar ularga bo'ysundi. Ular Eronning podshohi Kisroning podshohligini podshohlab tashladi. Rumning podshohi Qaysarni bo'ysundirdi va u ikki podshohning boyliklarini o'lja oldi. Muhammad alayhissalom ayni vaqtda Parvardigorning bildirishi bilan ularga xabar bergandek, u boyliqlar Alloh taoloning yo'lida ishlatildi. Alloh taolo bu ishdan xabar berib mundaq deydi: Alloh ishonlardagi iymon etgan va yaxshi amallar qilgan kishilarga ulardan burun o'tganlarni zaminda hukmron qilgandek ularni cho'qim hukmron qilishni, ular uchun tanlagan dinni cho'qim mustahkam qilib berishni va ularning qo'rqinchisini amonlikqa aylantirib berishni va'da qildi. Ular menga ibodat qiladi, menga hech narsani shirik keltirmaydi. Sura Nur 55-oyatning bir qismi. Shu ular Isa alayhissalomga haqiqiy iymon keltirgan edi. Xristianlardan Shamning shaharlarini tortib oldi. Ular xristianlarni Rumga ko'chirib etdi. Shuning bilan ular o'zlarining shahri Konstantinaga ko'chib ketdi.
İslam ve Müslümanlar kıyamet günüce Hristiyanlardan üstün turdu. Peygamber aleyhisselam özünün ümmetiga bu ümmetin ahiri pat arada Konstantinni içip onun içindeki mal dünyanın hammasini o'ljaldiganligi ve Rumluklarning nihoyat cho'ng qirg'in qildiganligidan xabar berdi. Rumluklarning nihoyat cho'ng qirg'in qilindiganligidan xabar berdi. Dünya ve ahiretning azobi bilan kofirlarga tahdid silish to'g'risida. Ey İsa, men seni ajling yetganda qabz ruh qilaman, seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga olib chiqaman. Seni kofirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Anda mening dargohimga qaytisizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni Isaning ishi ustida oranglarda men hukm chiqarman. Kafirlar bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ularga ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Alloh taolo bu oyatda degandek Yahudiylardan Isa alayhissalomga kafir bo'lganlarni yoki xristianlardan Isa alayhissalom to'g'risida haddidan eshib, uni Alloh taoloning o'g'li yoki uchaylandan uch tarkib topgan ilohning uchinchisi deganlarni dunyoda o'ltirish, esirga tushirish, mallarni va davlatlarni ularning qo'llaridan yo'q qilib o'tish bilan azobladi. Oxiratda ularga bo'ladigan azob texim qattiq va qiyindir. Ularni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Sura Ra'd 34-oyatning bir qismi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Alloh ularning qilgan yaxshi amallarini ajrini to'liq beradi. Ya'ni dunyoda yordam berish va g'alaba qilish bilan oxiratda oliy darajali jannatlar bilan mukofotlashni ishorat qiladi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoq bandalarga zulm qilsin. Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatli Qur'ondir. Ya'ni ey Muhammad, biz sana Isa alayhissalom va uning tug'ilganligi to'g'risida so'zlab bergan. Bu ishlar Alloh taolo uni sana vahiy orqali xabar qilgan, Lavhul Mahfuzdan sana tushirgan va hech qanday shak bo'lmagan narsalarning vahiylaridandir. Alloh taolo bu vaqtda bundoq deydi: Ana shu Isa ibn Maryamning qissasidir. Isa ularda tilashayotgan o'zining ishining haqiqati ustida haq gap qildi. Allohning sha'niga bolasi bo'lish loyiq emas. Alloh boladan sherikdan pokdir. Alloh biror ishni qilishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Sura Maryam 34-35-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Allohning nazarida Isaning misoli u otasiz yaratilganlikdan Adamning, ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Adamni Alloh ota-onasiz to'proqdan yaratdi. Undan uningga vujudga kel dedi. U vujudga keldi. Isaning ishi Adamning ishidan ajablanarli emas. Isa haqidagi bu so'z Alloh tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilguvchilardan bo'lmagan. Sen Isa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarga sen bilan munoziralasa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimiz va o'g'illaringlarni, ayollarimiz va ayollaringlarni, o'zlarimiz va o'zlaringlarni yig'ib, Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yolvorib duo qilaylik degan. Shubhisizki bu albatta rost qisidir. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular iymondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Alloh buzg'unchilarni bilib turadi. Sura Al-Imron 59, 60, 61, 62, 63-oyat to'g'risida. Isa alayhissalomning yaratilishining Adam alayhissalomning yaratilishiga o'xshab ketadiganlik to'g'risida. Shubhisizki Allohning nazarida Isaning misoli, ya'ni Alloh taolaning Isani dadisiz yaratishi u otasiz yaratilganlikdan Adamning, ya'ni Adam alayhissalomning misoliga o'xshaydi. Sheksiz Alloh taolo Adamni dadisiz va onasiz yaratdi. Balki Adamni Alloh ota-onasiz tuproqdan yaratdi. Ya'ni Adam alayhissalomni dadisiz va onasiz yaratgan zot Isa alayhissalomni dadisiz yaratishga albatta qodirdir. Agar Isa alayhissalom dadisiz yaratilganligi uchun uni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish durust bo'lsa, Adamni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish albatta durust bo'ladi. Va lekin hamma dinlarda birdek Adam alayhissalomni Alloh taolaning o'g'li deb da'vo qilish to'g'ri emas.
Undaq bo'lganda u da'voni Isa alayhissalom haqida qilish texim to'g'ri emasdir. Va lekin Alloh taolo qolgan maxluqotlarni bir erkak va bir kishidan yaratganiga o'xshash Adam alayhissalomni dadasiz va onasiz, Havvoni Adam alayhissalomdan onasiz va Isoni onadan dadasiz yaratish bilan o'zining qudratini maxluqotlarga ko'rsatishni xohladi. Shunga Alloh taolo Maryam surasida mundaq deydi: Uni kishilarga qudratimizni ko'rsatgan dalil va biz tarafdan bo'lgan marhamat qildik. Sura Maryam 21-oyatning bir qismi. Isa haqidagi bu so'z Alloh tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qiluvchilardan bo'lmagan, ya'ni bu Isa to'g'risidagi eng rost so'zdir. Bundan boshqa rost so'z yo'qdir. Isa alayhissalom to'g'risida yolg'on aytuvchilarga Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga chaqirish to'g'risida. Alloh taolo o'zining payg'ambari Isa alayhissalom haqidagi faktlar oshkor bo'lgandan keyin u to'g'risida haqiqatga qarshi chiqqan kishi bilan Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga payg'ambari Muhammad alayhissalomni buyurib mundaq deydi: Sen Isa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarga sen bilan munoziralashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimiz va o'g'illaringlarni, ayollarimiz va ayollaringlarni, o'zlarimiz va o'zlaringlarni yig'ib Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Alloh yo'llari duo qilaylik degan. Ya'ni bizdan yoki sizlardan bo'lgan yolg'onchilarning ziniga Alloh yo'llari duo qilamiz. Suraning 5-dan boshlab bu yerga kelguncha bo'lgan oyatlar Najron qabilasidan kelgan xristian elchilar to'g'risida tushgan. Bu xristian elchilar payg'ambar alayhissalomdan qishga kelib, Isa alayhissalom to'g'risida munoziralashishga boshladi. Ular Isa alayhissalomda bolliq va ilohlik sifat bor deb gumon qiladi. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar va boshqalar degandek Alloh taolo ularga ridiya berish uchun bu suraning bosh qismini tushirdi. Ibn Ishoq va boshqalar mundaq deydi: Najron qabilasidan bo'lgan xristianlar 60 kishidan tarkib topgan elchisi payg'ambar alayhissalomning qishga keldi. Ularning ichida ularning katta boshlaridan 14 kishi bor edi. 14 kishi bularning hamma ishiga mas'ul edi. Bular Aqib, uning ismi Abdul Masih, Sayyid, uning ismi Ayham, Bakr ibn Va'ilning bir tuqqani Abu Haris ibn Alqama, Uvays ibn Haris, Zayd, Qays, Yazid, Nabih, Huvaylid, Amir, Khalid, Abdullah va Yuhannas qatorliqlar edi. Bu boshliqi bu 14 kishining ishlariga ularning ishidagi 3 kishi mas'ul edi. Ular Aqib, bu ularning boshliqi bo'lib, ularning o'tkir fikrlik maslahatchisi edi. Har qanday ish uning degandek bo'ladi. Sayyid, bu ularning olimi bo'lib, ularning safar va ijtimoiy ishlariga mas'ul edi. Bu aslida Bakr ibn Va'il jamoatidan Abu Haris ibn Alqama, bu ularning diniy olimi va imom edi. Ular uning maktablariga mas'ul edi. Bu aslida Abu Bakr ibn Va'il jamoatidan bo'lgan arab bo'lib, u xristian diniga kirgan. Shuning bilan rumliklar va ularning podshohlari uni cho'ng bilib, uni nihoyat hurmatladi. Uning uchun chirkovlarni silib berdi va mol-mulk bilan ta'minladi. Ular uning xristian dinida chong turadiganligini bilganligi uchun uni o'ziga xizmat qildirdi. U burungi kitoblardan olgan bilimga asosan payg'ambar alayhissalomning ishini va uning sifatini biladi. Lekin uning xristian dinida erishgan yuz obro'yi uning u dinda nodonlarcha qilishga sababchi bo'ldi. Ibn Ishoq Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr menga mundaq deb so'zlab berdi, deydi. Elchilar Madinaga payg'ambar alayhissalomning qishig'i keldi. Ular payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kirganda payg'ambar alayhissalom masjidda asr namozini o'qiyotdi. Elchilarning ustida gul chekilgan kiyimlar bor edi. Ular Haris ibn Ka'b jamoatining tugullarini minib kelgan edi. Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr va sahobalardan ularni ko'rgan kishilar biz ulardan keyin ularga o'xshash bir elchining kelganligini ko'rmadik degan edi. Ularning namozining vaqti kirganda ular payg'ambar alayhissalomning masjidida namoz o'qimoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga ularni mayliga qo'yinglar dedi. Ular sharqqa qarab namoz o'qidi. Ularning ichidan Abu Haris ibn Alqama va Aqib Abdul Masih yoki Sayyid Ayham payg'ambar alayhissalom bilan so'zlashdi. Ularning o'rtasida o'zaro ixtilof mavjud bo'lsa-mu, hammasi podshohning dinidagi xristianlar edi. Ular Isa alayhissalom ilohdir, u Alloh taolaning o'g'lidir, u 3 ilohning 3-chisidir dedi.
Alloh taolo ularning bo'xton qilgan so'zlaridan pokdir. Boshqa xristianlarning so'zlari ham shuning o'xshashdir. O'zlarining Iso ilohdir degan so'ziga uning o'likni tirildirganligi, tug'ma ko'rni, oq kasalni va boshqa kasallarni saqaytganligi, g'ayb ishlardan xabar berganligi va loydan uchar qushlarning suratini yasab, uningga po'lishi bilan jon kirgizib uchirtganligi qatorliq dalillarni qilib keltirdi. Amaliyotda bu ishlarning hammasi Alloh taolaning buyrug'i bilan bo'lgandir. Alloh bu ishlarni kishilarga Iso alayhissalomning payg'ambar ekanligiga alomat qilib berdi. Xristianlar Iso Alloh taolaning o'g'li degan so'ziga uning kishilarga tunish bo'lgan bir dadasining yo'qligi, beshikda turib so'zlaganligi, buningdan burun odam bolalaridan hech kimning bundoq kichik chig'ida so'zlab boqmaganligi to'g'risida qarashlarini dalil qilib keltirdi. Ular uch ilohning uchinchisi degan so'ziga Alloh taolaning biz qildik, biz buyurdik, biz yaratdik va biz hukm qildik deb ko'plik talaffuzi bilan keltirgan so'zini dalil qilib keltirdi. Ular agar Alloh bir bo'lgan bo'lsa, men qildim, hukm qildim, men buyurdim va men yaratdim degan bo'ladi. Alloh taolaning ko'plik talaffuzda bayon qilganligi ilohning Alloh, Maryam va Isodan iborat uchdan tarkib topganligining dalilidir dedi. Alloh taolo zolimlar va tanuvchilarning qilgan bo'xton so'zlaridan pok va nihoyat oliy zotdir. Ularning degan bu so'zlari to'g'risida Alloh taolo Qur'onda oyatlarni tushirdi. Ibn Ishoq bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalomga Alloh taoladan xabar va uning bilan ularning oraliqini ayiradigan hukm keldi. Agar elchilar bu hukmni rad qilsa, ular bilan Alloh taolaning la'natini tilab duo qilishga buyurildi. Payg'ambar alayhissalom ularni la'nat etishga chaqirdi. Ondan ular: "Ey Muhammad, sen bizga muhlat bersang, biz maslahatlashib olsak, ondan sen bizni da'vat qilgan ishga qanday javob beradiganligimizni sana xabar qilsak" deb qaytishdi. Ondan ular Aqibni yana kirdi. U ularning ichidagi o'tkir fikrli kishi edi. Ular uningga: "Ey Aqib, sen bu ishga qanday qaraysan?" dedi. Aqib ularga: "Ey xristianlar guruhi, Allohning nomi bilan qasamki, sizlar shaksiz Muhammadning Alloh tomonidan avatilgan payg'ambar ekanligini bildinglar. U sizlarga Iso alayhissalomning xabarlarini tafsili bayon qilib berdi. Bir millat bir payg'ambar bilan la'nat aytsa, shu millatning cho'ng kichik hammasining halok bo'lib ketadiganligini sizlar yaxshi bilasizlar. Agar sizlar uning bilan la'nat aytsanglar, u sizlarning tubdan yo'qolganinglardir. Agar sizlar o'z dininglarda qilib, o'z da'voyinglarda yana Iso alayhissalom to'g'risida demoqchi bo'lganinglarni davrishni xohlasanglar, sizlar Muhammad alayhissalom bilan xo'shlashib, o'zinglarning shahringlarga qaytib ketinglar dedi. Ondan ular payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib: "Ey Muhammad, biz sen bilan la'nat aytishmaslikni, seni diningda qo'yib qo'yishimizni va bizning o'z dinimizda qilaverishimizni to'g'ri ko'rdik. Lekin biz mol-mulkimizni to'g'risida ixtiloflashib qolganda bizning oralig'imizda hukm qilgan. Sen sahobalarning ichidan o'zing rozi bo'lgan birini biz bilan birga avatgin. Haqiqatan biz sizlardan rozidirmiz" dedi. Imom Buxoriy Huzayfa radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Najranning ikki hamrohi Aqib bilan Sayyid payg'ambar alayhissalom bilan la'nat aytishmoqchi bo'lib, uning qishig'iga keldi. U ikkisining biri biriga: "Sen unda qilma, ya'ni la'nat aytishma. Allohning nomi bilan qasamki, u payg'ambar bo'lib qolsa, biz uning bilan la'nat aytishib qo'ysak, biz va bizning avlodlarimiz hargiz najot topa olmaymiz" dedi. Shuning bilan u ikkisi payg'ambar alayhissalomga: "Biz sana bizdan so'ragan narsani beraylik. Sen ishonchli bir kishini biz bilan avatgin" dedi. Payg'ambar alayhissalom jazman: "Sizlar bilan haqiqiy ishonchli bir kishini avatiman" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalarni uni kutishib turdi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Ubayda ibn Jarroh, o'rnidan tur" dedi. U o'rnidan turganda payg'ambar alayhissalom: "Mushu ummat ichidagi ishonchli kishi" dedi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Har bir ummatning ichida ishonchli bir kishi bo'ladi. Bu ummatning ishonchli kishisi Abu Ubayda ibn Jarrohdir. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Jahl Alloh uni yaxshilikdan yiroq qilsin. Agar men Muhammadning Ka'baning qishda namoz o'qig'ini ko'rsam, uning gadini desayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Agar shunda qilgan bo'lsa, farzlar shaksiz uni ko'z oldimda tutadi" dedi. Agar yahudiylar o'limni orzu qilgan bo'lsa, ular shaksiz o'lgan va do'zaxdagi o'rinlarini ko'rgan bo'ladi. Agar payg'ambar alayhissalom bilan la'nat aytishmoqchi bo'lib
chiqqan kishilar uylariga qaytsa mol mulk va bola chaqalarini topolmaydi, ya'ni ularning hammasi halok bo'lib ketadi. Shubhasizki bu albatta rost qissadir. Ya'ni ey Muhammad, biz Isa alayhissalom to'g'risida so'zlab bergan ishlar buyuk bir haqiqatdir. Bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular iymondan yuz o'rsa, ular buzg'unchilardir. Shubhasizki Alloh buzg'unchilarni bilib turadi. Ya'ni bir kishi haqdan yenib nohaqni qabul qilsa, u haqiqiy buzg'unchi bo'ladi. Alloh taolo uni bilib turg'uchidir. Alloh uningga bat yiqqanda jazo berguchidir. Alloh taolo hech qanday narsa uningda qechib qutulmaydigan qudratli bir zotdir. Biz uni, ya'ni hamma ayb nuqsonlardan pok deb bilamiz va uning hamd sana aytamiz. Biz uning azobining yetib kelishidan uning bilan panoh tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylar degan. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasoralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Sura Al-Imron 64-oyat to'g'risida. Allah Taola'nın bir deb bilish aqidasining hamma ummatga o'rtoq ekanligi to'g'risida. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylar degan. Bu chaqiriq Yahudi, Xristian va ular bilan bir sabta bo'lgan kishilardan iborat ahli kitoblarga o'rtoqdir. Bu ham butun payg'ambarlarning umumyuzlik ilib borgan birdek chaqiriqdir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Biz Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylar. İbn Jurayj bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Alloh taolaning dargohida gunoh bo'lgan ishlarda ba'zimizga bo'ysunishdek bir-birimizni iloh qilib olmaylar. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasoralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ya'ni ular bu da'vatdan yuz o'rsa, sizlar o'zlaringlarning Alloh yo'l qo'yib bergan islom dinida ekanliklaringlarga ularni guvohchi qilib qo'yinglar. Payg'ambar alayhissalomning Iraqliga avatgan xati mundoq deb yozilgan: Nihoyat shafqatli mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Allohning payg'ambar Muhammaddan Romning kattasi Iraqliga, to'g'ri yo'lga ergashgan kishilarga Alloh taolaning salomi bo'lsin. Maqsad musulmon bo'lgin, salomat qolsin. Musulmon bo'lgin, Alloh sening ajringni qo'shlab berdi. Agar yuz o'rsang, sening hukmronliging ostidagi barliq kishilarning gunohimi sana yuklandi deb xatga bu oyatni yozdi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylar degan. Agar ular yuz o'rsa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasoralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Muhammad ibn Ishaq va boshqalar bu suraning 5-dan boshlab 80-oyati kelganicha Najran qabilasining elchilari to'g'risida tushdi deydi. Zuhri Najran qabilasidagilar birinchi bo'lib jizya to'lagan kishilardir dedi. Jizya to'lashga buyurgan oyatning Makka fatih bo'lgandan keyin tushganligida hech qanday ixtilof yo'q. Undaq bo'lsa payg'ambar alayhissalomning Makka fatih bo'lishdan burun Iraqliga yozgan xatida bu oyatni yozish bilan Muhammad ibn Ishaq va Zuhriylar degan so'zning oraliqini qandoq birlashtirish kerak? Uning javobi shuki, Najran qabilasining elchilarining kelishi Hudaybiya kelishimidan burun bo'lgan.
ularning bergan narsa jizya yo'sinda emas, balki bir narsa berish sharti bilan la'nat aytmaslikqa kelishgan kelishim yo'sinida bo'lgandir. Ondan jizya berishga buyurib tushgan oyat shu kelishimga uyg'un tushgandir. Xuddi u olgan o'ljadan 5dan 1ni islom davlat xazinasiga va 5dan 4 qismini o'lja olgan jangchiga berishni, Badri urushidan burun kuzatish uchun avatilgan bir qatimliq qo'shinda Abdullah ibn Jahshining qilganidek shundoqla o'ljini ulashtirish oyatining Badri urushida mushu ahvolga uyg'un holda tushganligiga o'xshashdir. Yoki Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning Hiraqliga avatgan xatida yozgan bu oyatning mazmunini bu oyat tushishdan burun yozishga buyurgan bo'lishi mumkin. Bu ahvol xuddi Qur'on Umarning bir necha turli masalalar, ya'ni payg'ambar alayhissalomning ayollarining hijoblanishi, Badri urushidagi asirga tushgan kofirlarni o'ldirib, munofiqlarning namozini o'qimaslik, Ibrohim alayhissalomning turgan o'rnida 2 rakat namoz o'qish va payg'ambar alayhissalomning ayollariga berilgan ogohlantirishi qatorliq ishlarda o'ylaganlarining va deganlarining keyin Qur'onda nozil bo'lgan oyatlarga uyg'un bo'lib qolganiga o'xshaydir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, nima uchun Ibrohim to'g'risida munozirlasizlar? İbrahimni o'zinglarning dinda deb gumon qilasizlar. Halbuki Tavrat bilan Injil Ibrohimdan keyin nozil bo'ldi. So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar? Ey yahudiylar va nasoralar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, bildigan narsanglar Isa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar Ibrohim va uning dini ustida nimishqa munozirlasizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudiymi emas, Nasarami emas, lekin to'g'ri dinga e'tiqod qiluvchi, Alloh bo'ysunguchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir. Sura Al-Imron 65, 66, 67, 68 oyat to'g'risida. Yahudi va xristianlarning İbrahim alayhissalomning dini to'g'risida munozirlashganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Yahudi va xristianlarning İbrahim alayhissalom to'g'risida munozirlashganligini va u ikkisining İbrahim alayhissalomni o'zlarining dinda deb da'vo qilganligini ayblaydi. Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Najran qabilasining xristianlari bilan yahudilarning olimlari payg'ambar alayhissalomning yana to'plashib datalash qilishib qoldi. Yahudiylarning olimlari İbrahim Yahudi dinida edi dedi. Xristianlar İbrahim xristian dinida edi dedi. Ondan Allah Taala bu oyatni tushirdi. Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, nima uchun Ibrohim to'g'risida munozirlasizlar? Ibrohimni o'zinglarning dinda deb gumon qilsizlar. Halbuki Tavrat bilan Injil Ibrohimdan keyin nozil bo'ldi. Ya'ni ey yahudiylar, Ibrohimning yashagan vaqtida Alloh Taolo Tavratni Musoga tushirishdan burun tursa, sizlar nimaga asosan uni Yahudi dinida deb da'vo qilsizlar? Ey xristianlar, xristian dinining paydo bo'lishi uningdan nurg'un yillardan keyin, ya'ni yaqinda bo'lgan tursa, sizlar qanday qilib uni xristian dinida deb da'vo qilsizlar? So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar. Ey yahudiylar va nasoralar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, bildigan narsanglar Isa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar Ibrohim va uning dini ustida nimishqa jidal munozirlasizlar? Bu oyat bir narsani yaxshi bilmay turib, u to'g'risida jidallashganlarni ayblaydi. Chunki Yahudi va xristianlar Ibrohim alayhissalom to'g'risida hech narsani bilmay turib munozirlashdi. Agar ular o'zlariga payg'ambar alayhissalomning zamonasigacha yo'l qo'yib berilgan, o'zlariga oid bilimlari bor dinlari ustidagi masalalarda munozirlashgan bo'lsa, ular uning uchun yaxshi bo'ladi. Lekin ular o'zlari bilmaydigan narsa ustida munozirlashdi. Shon Alloh taolo ularni aybladi va ularning bilmagan masalalarni, hamma ishlarning haqiqatini bildigan g'aybni va hozirni bilguchi zot Alloh taologa topshirishga buyurdi. Shon Alloh taolo mundaq deydi: Ibrohimning ishidagi haqiqatni Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudiymi emas, Nasarami emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qiluvchi, Allohga bo'ysunuvchi edi. Ya'ni İbrahim alayhissalomga ergashgan eng haqli kishilar uning diniga ergashgan kishilardir.
Bu payg'ambar Muhammad alayhissalom muhojir va ansarlardan iborat uningga iymon keltirgan sahobalari va ulardan keyin iymon etib ularga ergashgan kishilardir. Said ibn Mansur ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Şeksiz her bir payg'ambarning payg'ambarlar ichidan yaqin do'stlari bo'ladi. Ularning ichida mening yaqin do'stim, mening bovam va mening Parvardigorimning do'sti Ibrohim alayhissalomdir deb ondan Ibrohimga eng yaqin bo'lganlar shubhasizki Ibrohimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir degan oyatni o'qidi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdirdi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nima inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning sizlarning kitoblaringlardagi sifatini yo'shirsizlar? Ey ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atiganda iymon etdinglar, kechqurunlikqa yinilanglar. Shunda qilsanglar ular iymondan qaytish mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudiylar bir-biriga aytdi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishidan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamlarga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini e'tirof qilib uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi paket bo'ladi. Ey Muhammad aytqinki, fazl karim, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Alloh uni xohlagan kishiga beradi. Allohning fazli kengdir. Alloh hammani bilguchidir. Alloh rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Alloh ulug' fazl egasidir. Sura Al-Imron 69, 70, 71, 72, 73, 74 oyat to'g'risida. Yahudiylarning musulmonlarga bo'lgan hasadxo'rligi va suiqasdi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudiylarning mu'minlarga hasad qilganligidan va ozg'unligini xohlaydiganligidan xabar berdi. Bu ishlarning yomon oqibatining ular sezmagan holda o'zlariga qaytadiganligini bayon qildi. Alloh taolo ularni ayblab mundoq deydi: Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nima inkor qilasizlar? Ya'ni sizlar u oyatlarning rostligini va haqligini bilasizlar. Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar? Va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning sizlarning kitoblaringlardagi sifatini yo'shirsizlar. Ya'ni sizlar kitoblaringlarda aniq yozilgan va sizlar uni bildigan payg'ambar alayhissalomning sifatlarini yo'shirsizlar. Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atiganda iymon etdinglar, kechqurunlikqa yinilanglar deydi. Bu Yahudiylarning dinida aciz kishilarni o'zlarining dini bo'lgan islomdan qaytarib ularni Yahudi diniga kirgizish uchun qilmoqchi bo'lgan suiqasdidir. Bu suiqasd shundan iboratki, ular atiganda iymon etib musulmonlar bilan birga bomdod namozi o'qishni, shuning bilan nodon kishilarning ularni o'zlarining diniga, musulmonlarning dinidagi kamchilligi va ayblarini qaytarib deyishi uchun kechqurunlikda o'zlarining diniga qaytilishini o'zaro maslahatlashadi. Shunga ular mundoq deydi: Shunda qilsanglar ular iymondan qaytish mumkin. Ibn Abu Najih bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalom bilan birga bomdod namozini o'qidi. Ular payg'ambar alayhissalomga ergashib namoz o'qib bo'lgandan keyin uningda bir kamchilik borligini kishilarga ko'rsatish uchun hiylagarlik qilib kechqurunda kofir bo'ldi. Faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar.
Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pakit bo'ladi. Ya'ni Yahudiylar mundaq dedi: sizlar o'zimizning diniga ergashganlarga sirlarimizni oshkor qilinglar. Sizlar qo'llarimizdagi narsani, ya'ni Tavratdagi payg'ambar alayhissalomning sifatlarini musulmonlarga oshkor qilmanglar. Agar sizlar uni ularga oshkor qilsanglar, ular o'z xabarlarini o'qib olib, uning bilan sizlarga qarshi pakit keltirdi. Ey Muhammad aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning erkididir. Ya'ni ey Yahudiylar, sizlar qo'llaringlarda bor bo'lgan kitoblaringlardagi ilgirki payg'ambarlardan xabar qilgan Muhammad alayhissalomning sifatlarini yo'shirsanglarmi, mu'minlarning dillarini o'zining bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomga tushirgan ma'nosi ochiq oyatlar, keskin pakitlar va ochiq hujjatlarga to'liq ishonishga boshlashga Alloh yetarlikdir. Yahudiylar bir-biriga aytadi: birasiga sizlarga berilgan o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munoziralashishdan, ya'ni munoziralashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar, dininglar bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Ya'ni Yahudiylar mundaq deydi: sizlar o'zinglarning kitoblaringlardagi Muhammad alayhissalomning munosabatlik bilimini musulmonlarga oshkor qilmanglar. Agar oshkor qilsanglar, ular sizlardan uni bilib oladi-da, sizlar bilan bilimda barobar bo'ladi. Ular u xabarlarga sizlardan begroq ishindi yoki ular uni sizlarning qarshinglarga pakit qildi. Undan dunyo va oxiratda sizlarning qarshinglarga pakitlar hozirlandi. Ey Muhammad aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Ya'ni hamma ishlar Alloh taoloning xohlaganicha bo'ladi. U xohlagan kishiga bir narsa berdi, xohlagan kishiga bermaydi. U xohlagan kishiga iymon va bilim berdi. Xohlagan kishini ozdirib uning ko'zini ko'rmas qildi va dillarini pechatlaydi. Ya'ni ma'naviy jihatdan ko'r qildi. Uning dilini va quloqlarini pechatlab, ko'zlarini haqiqatdan ko'rmasligi uchun pardalaydi. Allah Taala bu ishlarni qilishida to'liq pakiti va cho'ng hikmati bordir. Allohning fazli kengdir. Allah hamman bilguchidir. Allah rahmatini o'z xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ya'ni ey mu'minlar, Allah sizlarning payg'ambaringlar Muhammad alayhissalomni boshqa payg'ambarlardan hurmat qilish bilan sifatlab, tugatkusiz alohidliklarga ega qildi va hamma tarafdan mukammal bo'lgan dinni boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sen uni qaytarib berdi. Ulardan yana ba'zi kishilar borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmoqcha, ya'ni qayta söylemekçe, uni sen qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib, Alloh nomida yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allohni do'st tutgan kishilardir. Chunki Alloh taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Sura Al-Imron 75-76 oyat to'g'risida. Yahudiylarning ishonchsizligi to'g'risida. Allah Taala Yahudiylarning ichidami xoinlarning borligini xabar berib va mu'minlarning ularga aldinib ketmaslik uchun ularni ogohlantirib mundaq deydi: ba'zi kishilar borki, uningda ko'p omonat qo'ysangmi, sana uni qaytarib berdi. Agar uningdan ozroq bo'lsa, albatta uni sen qaytarib berdi. Ulardan yana ba'zi kishilar borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmoqcha, ya'ni qayta söylemekçe, uni sen qaytarib bermaydi. Ya'ni agar ular 1 dinar pul ustida yuqorqidek qilsa, 1 dinardan ko'proq pullarni sen albatta qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki ular ummilarning meliga xiyonat qilsak bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ya'ni Yahudiylarning kishilarning haqqiga xiyonat qilishining sababi ularning bizning dinimizda bo'lmagan kishilarning mollarini yeb olsak hech qanday gunoh bo'lmaydi. Shaksiz Alloh bizga ularning mollarini halol qilib berdi deb fatvo berishdi. Ular bilib turib Alloh nomida yolg'on to'qiydi. Ya'ni shaksiz ular bu so'zni va buxtonni o'zlari to'qib chiqdi.
Allah Taala ularga kishilarning mollarini o'rinsiz yevilishni harom qildi. Haqiqatan Yahudilar bo'hton choplovchi kishilardir. Abdurazzoq Sa'a ibn Yazid rivoyat qiladi. Bir kishi Ibn Abbos roziyallohu anhudan biz janglarda musulmonlarga jizya to'lab yashaydigan ahli kitoblarning to'xo va qo'ylarini tutib olamiz. Bunda qilishimiz to'g'rimi deb so'radi. Ibn Abbos roziyallohu anhuma u kishidan Abbos roziyallohu anhuma sizlarning bu so'zinglarni ahli kitoblarning ummilarning meliga xiyonat qilsak bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas degan so'zga o'xshashdir. Agar musulmonlarga jizya to'lab yashaydigan ahli kitob jizya bersa sizlarga ularning mollaridan hech narsa o'zi rozi bo'lib bermoqcha halol bo'lmaydi dedi. Undaq emas, ya'ni ular boshqa dindagilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlangan Allah Taala Allah do'st tutgan kishilardir. Ya'ni shundoq Allah Taala ilgari payg'ambarlardan Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib amatilgan vaqtda uningga ishonish to'g'riliq ulardan ahdi olgandek sizlardan ahdi olgan edi. Ahli kitob sizlarning narsalardan saqlangan va uning oxirgi payg'ambari ilib kelgan shariatiga ergashgan kishini Allah do'st tutadi. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutquchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah'a bergen ahdini ve kasıblarini azgına bedelge tegişidiganlar ahiretde Allah'ın rahmetinden hiç qandaq nesibiga erişelmeydi. Kıyamet günü Allah ularni xush qiladigan söz qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 77-oyat. Ahdiga xilof qiluvchilarga oxiratda hech qanday nasibi yo'q ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mundaq deydi: Muhammad alayhissalomga ergashishga, uning sifatlarini kishilarga bayon qilib berishga va uning ishini kishilarga tushuntirishga ahd bergan kishilarning ichida ahdisini va yolg'on qasamlarini ozg'in pulga tegishgan kishilar bor. Oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Ya'ni u kishilar uchun oxiratda hech qanday nasibi yo'q. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ya'ni qiyomat kuni Allah ularga mehribonlik so'z bilan so'zlamaydi va rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ya'ni Allah ularni gunohlaridan poklamaydi. Aksicha ularni do'zaxga tashlashga buyuradi. Ular qattiq azobga qoladi. Bu oyatga munosabatli ko'plagan hadislar bor. Tövəndə o hadislarning ba'zilarini bayon qilamiz. Birinchi hadis. İmam Ahmad Abu Zar raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni Allah Taala so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Men Allohning payg'ambari, o ziyon tortquchilar kimlar deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yuqoridagi so'zni 3 qitim takrorlab mundaq dedi. Ular takabburlik yusidan ishtonning o'shig'idan oshirib, uzun kiygan kishi, o'zining sotmoqchi bo'lgan milni yolg'on qasam bilan danglagan kishi va minnatxo'rlik qilgan kishidir. Ikkinchi hadis. İmam Ahmad Adi ibn Umayr Kindining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kindilik Imrul Qays ibn Abis degan bir kishi Hazramlik bir kishi bilan bir partiya zimin to'g'riliq payg'ambar alayhissalomning qishida davolashib qoldi. Payg'ambar alayhissalom ziminni Hazramlik kishiga isbot ko'rsatish sharti bilan hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Lekin u isbot keltirilmadi. Ondan qasam ichish sharti bilan Imrul Qaysga hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Hazramlik kishi: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen uning ziminni qasam qilish sharti bilan hukm qilib bersang, Ka'baning Parvardigorining nomi bilan qasamki, ziminim uningga ketib qoladi" dedi. Ya'ni u yolg'on qasam ichib bo'lsin, ziminimni ilib oladi demoqchi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi birisining mol-mulkini ilib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolo ochiqlangan holatda uchrashidi dedi. Hadisni rivoyat qilgan kishilarning biri bo'lgan Rija degan kishi payg'ambar alayhissalom Allohga bergan ahdini va qasamlarni ozg'ina bedelga tegishadigan, oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi degan oyatni o'qidi dedi. Ondan Imrul Qays: "Ey Allohning payg'ambari,
zaminni o'tinib bergan kishiga qanday hukm bor deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom jannat bor dedi. U sen menga guvoh bo'lgin, o zaminni hammasini uning o'tinib berdim dedi. 3-hadis. İmam Ahmad Abdullah'dan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi bir musulmonning mol mulkini elib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolaning uningga ochiqlangan holda uchrashidi. Ondan Ash'as Allohning nomi bilan qasam qilaman, bu menda yuz bergan ish edi. Men bilan bir yahudiyning oraliqida bir zamin bor edi. U Yahudi zaminga xiyonat qildi. Men uni Payg'ambar alayhissalomning qishiga ilib bordim. Payg'ambar alayhissalom mendan sening pakiting bormi deb so'radi. Men yo'q deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom Yahudiyga qasam ichgan dedi. Shuning bilan men yo'q deb javob berdim. Shuning bilan men ey Allohning payg'ambari, undaqda u qasam ichsa mening mol mulkim uningga ketib qoladi dedim. Unda Alloh taolo Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'in bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibaga erisholmaydi degan oyatni nozil qildi dedi. 4-hadis. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala qiyomat kuni so'zlamaydigan, qarmaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Ular musofirga o'zidagi ortiq suvni bermagan kishi, namoz asrdan keyin yolg'on qasam ichib bir narsa sotgan kishi, xalifaga dunyolik uchun bay'at qilgan kishi. Agar xalifa uningga dunyoni bersa, uningga vafo qiladi. Agar u dunyoni bermasa, uningga vafo qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan, ya'ni Yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini egir bugri qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Albuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Sura Al-Imron 78-oyat to'g'risida. Yahudiylar tillarini egir bugri qilib Alloh taolaning so'zlarini o'zgartirib etganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudiylarning ishidan ularga Alloh taolaning la'natlari bo'lsin. Bir turkumlari Tavratning so'zlarini o'zgartirdi va Alloh taolaning so'zlarini haqiqiy ma'nosidan burutdi deb xabar berdi. Ularning unda qilishi nodon kishilarni Alloh taolaning kitobida shunday o'zgartishlar bor deb o'ylagan keltirish uchundir. Ular bu qiliqni Alloh taolaga döngaydi. Bu ularning Alloh taolaga qilgan bir bo'htonidir. Ular ham o'zlarining bo'hton choplaganligini biladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Ulardan, ya'ni Yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir bugri qilib o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Sha'bi, Hasan, Qatoda va Rabi ibn Anas qatorliqlar ular kitobni o'zgartirdi degan bo'ladi dedi. Shuningdek, Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sheksiz ular Alloh taolaning kitobini o'zgartirdi va uningga bir narsa qo'shib qo'ydi. Alloh taolaning mahluqotlarining ishidan Alloh taolaning kitobining bir toz so'zini o'zgartiradigan hech qanday kishi yo'q. Lekin Yahudiylar uni o'zgartirib, asli ma'nosida bo'lmagan ma'nolarni qo'shib qo'ydi. Vahib ibn Munabbah mundaq deydi. Shaksizki Tavrat bilan Injil Alloh taolo tushirgan peti saqlanib, u ikkisidan bir harfmi o'zgartirilib ketmagandir. Lekin ahli kitoblar o'zgartirish uningga asli ma'nosidan boshqa ma'no berish va o'zlari yozgan kitoblarga tayinish bilan ezib ketadi. Uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Halbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ya'ni Alloh taolaning kitoblari o'zgartirishdan saqlanguchidir. Agar vahib Alloh taolaning kitoblari salomat saqlanguchidir degan so'zida ahli kitoblarning qo'llaridagi kitoblarni ko'zda tutsa, o kitoblarda o'zgartirish, almashtirish, qo'shib qo'yish, ba'zi yerlarni kengaytirishning bo'lganligida shak yo'q. Bularni arabchaga tarjima qilishdimi ko'plagan xatoliklar, nurg'unlagan qo'shish va elitishlar bo'lgandir. Bu tarjima Tavrat yoki Injilning o'zi bo'lmasdan, balki uning arabcha tushuntirilishidir.
Ahli kitoblarning ko'pinchisining yoki hammasining tushunchasi to'g'ri emasdir. Ammo vahibning Alloh taolaning kitoblari sog' salomat saqlanguchidir degan so'zida Alloh taolaning dargohidagi Alloh taolaning kitoblarini ko'zda tutgan bo'lsa, bular vahib degankidek uningda hech qanday o'zgartilmay salomat saqlanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah biror insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib menga banda bo'linglar deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'il bo'lmaydi. Va lekin u kitoblarni o'rgatganlikinglar, o'qiganlikinglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek uning farishtalarini, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. Sura Al-Imron 79-80 oyat to'g'risida. Payg'ambarning kishilarni o'ziga yoki Alloh taoladan boshqa birisiga ibodat qilishga da'vat qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kitob, hikmat va payg'ambarlik bergan payg'ambarning kishilarga Alloh bilan birga menga ibodat qilinglar deyishi loyiq emasdir. Undaq ekan payg'ambar emas Yahudi va xristianlarning olimlariga va sufiy ishonlariga, ozg'un mashayiqlariga o'xshash nodon kishilarning boshqa kishilarga o'z so'zini deyishi albatta loyiq emas. Alloh taolo shunday qilgan. Yahudi va xristianlarni bu qilmishlari uchun qattiq aybladi. Payg'ambarlar va ularga ergashgan haqiqiy olimlar bularning sirtidadir. Chunki olimlar kishilarni bir narsaga buyursa, Alloh buyurgan va payg'ambarga yetkazgan narsaga buyuradi. Olimlar kishilarni biror narsadan to'ssa, Alloh va payg'ambarlar to'sgan narsadan to'sadi. Payg'ambarlar Alloh taolaning rahmati va salomi ularga bo'lsin. O'zlarining ustidagi ulug' vazifani yetkazish uchun kelgan Alloh va uning maxluqotlarining oraliqidagi elchilardir. Ular o'zlarining vazifasini to'liq ado qiladi, kishilarga nasihat qiladi va ularga haqiqatni yetkazadi. Va lekin u kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Ya'ni lekin payg'ambar kishilarga tarbiyachi va islohchi bo'linglar deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Abu Razin va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi. Sizlar hikmatli ish qilguvchi, eg'ir besiq olim bo'linglar deganlikdir. Alloh taolaning kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi degan oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundaq deydi. Qur'onni o'rgangan kishining uning Qur'onning ichidagi hukmlarini bilishi lozimdir. Kitobni o'rgatganinglar, o'qiganliginglar uchun, ya'ni sizlar Qur'onning oyatlarini yod olganliginglar bilan deganlikdir. Shuningdek uning farishtalarni, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambar sizlarni Allohdan boshqa birasiga, mayli u payg'ambar bo'lsin yoki Alloh taologa yaqin farishta bo'lsin, ibodat qilishga buyurmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. Ya'ni payg'ambar unda qilmaydi. Chunki Allohdan boshqa birisiga ibodat qilishga chaqirgan kishi shaksiz kufrlikqa chaqirgan bo'ladi. Shaksiz payg'ambarlar sherik yo'q bir Alloh taologa iymon etishga va ibodatni uningga qilishga buyuradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq iloh yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizni so'rab boqqinki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgan bormi? Sura Zuhruf 45-oyat. Alloh haqiqatan farishtalardan xabar berib mundaq deydi: "Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz." Sura Anbiya 29-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga bergan ahdini va qasablarini ozg'ina bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 77-oyat.
Ahdiga xiloflik qilguvchilarga oxiratda hech qanday nasibi yo'q ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundoq deydi: Muhammad alayhissalomga ergashishga, uning sifatlarini kishilarga bayon qilib berishga va uning ishini kishilarga tushuntirishga ahd bergan kishilarning ichida ahdisini va yolg'on qasamlarini ozg'in pulga tegishgan kishilar bor. Oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi. Ya'ni u kishilar uchun oxiratda hech qanday nasibi yo'q. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh ularga mehribonlik so'z bilan so'zlamaydi va rahmat ko'z bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ya'ni Alloh ularni gunohlaridan poklamaydi. Aksicha ularni do'zaxga tashlashga buyuradi. Ular qattiq azobga qoladi. Bu oyatga munosabatli ko'plagan hadislar bor. Tövəndə o hadislərinin bəzilərini bayan qılımız. Birinci hadis. İmam Ahmed Abu Zər raziyallahu anhudan Peyğəmbər aleyhissalamdan mundaq deganligini rivayet qılıdı. Qiyomat kuni Alloh taolo so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Men Allohning payg'ambari, o ziyon tortquchilar kimlar deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yuqoridagi so'zni 3 qitim takrorlab mundaq dedi: Ular takabburlik yusidan ishtonning o'shig'idan oshirib, uzun kiygan kishi, o'zining sotmoqchi bo'lgan milini yolg'on qasam bilan danglagan kishi va minnatxo'rlik qilgan kishidir. Ikkinchi hadis. Imom Ahmad Adi ibn Umayr Kindining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kindilik Emirul Qays ibn Abis degan bir kishi Hazramlik bir kishi bilan bir parcha zimin to'g'riliq payg'ambar alayhissalomning qishida davolashib qoldi. Payg'ambar alayhissalom ziminni Hazramlik kishiga isbot ko'rsatish sharti bilan hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Lekin u isbot keltirilmadi. Ondan qasam ichish sharti bilan Imrul Qaysga hukm qilib bermoqchi bo'ldi. Hazramlik kishi: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen uning ziminni qasam qilish sharti bilan hukm qilib bersang, Ka'baning Parvardigorining nomi bilan qasamki, ziminim uningga ketib qoladi" dedi. Ya'ni u yolg'on qasam ichib bo'lsin, ziminini ilib oladi demoqchi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi birsining mol-mulkini ilib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolo ochiqlangan holatda uchrashidi dedi. Hadisni rivoyat qilgan kishilarning biri bo'lgan Rija degan kishi payg'ambar alayhissalom Allohga bergan ahdini va qasamlarni ozgina bedelga tegishadigan, oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi degan oyatni o'qidi dedi. Ondan Imrul Qays: "Ey Allohning payg'ambari, ziminni o'tinib bergan kishiga qanday hukm bor?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Jannat bor" dedi. U: "Sen menga guvoh bo'lgin, o ziminni hammasini uning o'tinib berdim" dedi. Uchinchi hadis. Imom Ahmad Abdullohdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi bir musulmonning mol-mulkini elib olish uchun yolg'on qasam ichsa, u kishiga Alloh taolaning uningga ochiqlangan holda uchrashidi. Ondan Ash'as: "Allohning nomi bilan qasam qilaman, bu menda yuz bergan ish edi. Men bilan bir yahudiyning oraliqida bir zimin bor edi. U yahudiy ziminga xiyonat qildi. Men uni payg'ambar alayhissalomning qishiga elib bordim. Payg'ambar alayhissalom mendan: 'Sening pokiting bormi?' deb so'radi. Men 'Yo'q' deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom yahudiyga qasam ichgan dedi. Shuning bilan men 'Yo'q' deb javob berdim. Shuning bilan men: 'Ey Allohning payg'ambari, undaqda u qasam ichsa mening mol-mulkim uningga ketib qoladi' dedim. Unda Alloh taolo Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'in bedelga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisholmaydi degan oyatni nozil qildi dedi. To'rtinchi hadis. Imom Ahmad Abu Hurayra raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo qiyomat kuni so'zlamaydigan, qaramaydigan va gunohlarini poklamaydigan 3 turli kishi bo'lib, ularga qattiq azob bordir. Ular musofirga o'zidagi ortiq suvni bermagan kishi, namoz asrdan keyin yolg'on qasam ichib bir narsa sotgan kishi, xalifaga dunyolik uchun bay'at qilgan kishi. Agar xalifa uningga dunyoni bersa, uningga vafo qiladi. Agar u dunyoni bermasa, uningga vafo qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan, ya'ni yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini egri-bugri qilib o'qiydi va uni Alloh tomonidan nozil bo'lgan deydi.
Halbuki u Alloh tarafidan nazil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Sura Al-Imron 78-oyat to'g'risida. Yahudiylar tillarini agir-bugir qilib Alloh taolaning so'zlarini o'zgartirib etganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudiylarning ishidan ularga Alloh taolaning la'natlari bo'lsin. Bir turkumlari Tavratning so'zlarini o'zgartirdi va Alloh taolaning so'zlarini haqiqiy ma'nosidan burutdi deb xabar berdi. Ularning undaq qilishi nodon kishilarni Alloh taolaning kitobida shundoq o'zgartishlar bor deb o'ylagan keltirish uchundir. Ular bu qiliqni Alloh taologa do'ngaydi. Bu ularning Alloh taologa qilgan bir bo'htonidir. Ular ham o'zlarining bo'hton choplaganligini biladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Ulardan ya'ni Yahudiylardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Sha'bi, Hasan, Qatoda va Rabi ibn Anas qatorliqlar ular kitobni o'zgartirdi degan bo'ladi dedi. Shuningdek, Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sheksiz ular Alloh taolaning kitobini o'zgartirdi va uningga bir narsa qo'shib qo'ydi. Alloh taolaning mahluqotlarining ichidan Alloh taolaning kitobining bir toz so'zini o'zgartiradigan hech qanday kishi yo'q. Lekin Yahudiylar uni o'zgartirib, asli ma'nosida bo'lmagan ma'nolarni qo'shib qo'ydi. Rahib ibn Munabbah mundaq deydi. Shaksizki Tavrat bilan Injil Alloh taolo tushirgan peti saqlanib, u ikkisidan bir harfmi o'zgartirilib ketmagandir. Lekin ahli kitoblar o'zgartirish uningga asli ma'nosidan boshqa ma'ni berish va o'zlari yozgan kitoblarga tayinish bilan ezib ketadi. Uni Alloh tarafidan nazil bo'lgan deydi. Halbuki u Alloh tarafidan nazil bo'lgan emas. Ya'ni Alloh taolaning kitoblari o'zgartirishdan saqlanguchidir. Agar vahib Alloh taolaning kitoblari saqlanguchidir degan so'zida ahli kitoblarning qo'llaridagi kitoblarni ko'zda tutsa, o kitoblarda o'zgartirish, almashtirish, qo'shib qo'yish, ba'zi yerlarni kemaytirishning bo'lganligida shak yo'q. Bularni arabchaga tarjima qilishdimi ko'plagan xatoliklar, nurg'unlagan qo'shish va elitishlar bo'lgandir. Bu tarjima Tavrat yoki Injilning o'zi bo'lmasdan, balki uning arabcha tushuntirilishidir. Ahli kitoblarning ko'pinchisining yoki hammasining tushunchasi to'g'ri emasdir. Ammo vahibning Alloh taolaning kitoblari sog'-salomat saqlanguchidir degan so'zida Alloh taolaning dargohidagi Alloh taolaning kitoblarini ko'zda tutgan bo'lsa, ular vahib degankidek uningda hech qanday o'zgartilmay salomat saqlanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah biror insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib menga banda bo'linglar deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilgan bo'lmaydi. Va lekin u kitoblarni o'rgatganliklar, o'qiganliklar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarini, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambarlar sizlarni kufrga buyurumdi. Sura Al-Imron 79-80-oyat to'g'risida. Payg'ambarning kishilarni o'ziga yoki Alloh taoladan boshqa birisiga ibodat qilishga da'vat qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kitob, hikmat va payg'ambarlik bergan payg'ambarning kishilarga Alloh bilan birga menga ibodat qilinglar deyishi loyiq emasdir. Undaq ekan, payg'ambar emas Yahudiy va xristianlarning olimlariga va sufi ishonlariga, ozg'un mashayiqlariga o'xshash nodon kishilarning boshqa kishilarga o'z so'zini deyishi albatta loyiq emas. Alloh taolo shunday qilgan. Yahudiy va xristianlarni bu qilmishlari uchun qattiq aybladi. Payg'ambarlar va ularga ergashgan haqiqiy olimlar bularning sirtidadir. Chunki olimlar kishilarni bir narsaga buyursa, Alloh buyurgan va payg'ambarga yetkazgan narsaga buyuradi. Olimlar kishilarni biror narsadan to'ssa, Alloh va payg'ambarlar to'sgan narsadan to'sadi. Payg'ambarlar Alloh taolaning rahmati va salomati ularga bo'lsin. O'zlarining ustidagi ulug' vazifani yetkazish uchun kelgan Alloh va uning maxluqotlarining oraliqidagi elchilardir. Ular o'zlarining vazifasini to'liq ado qiladi, kishilarga nasihat qiladi va ularga haqiqatni yetkazadi.
va lekin u kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun rabbaniy bo'linglar deydi. Ya'ni lekin payg'ambar kishilarga tarbiyachi va islohchi bo'linglar deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Abu Razin va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Sizlar hikmatli ish qilguvchi, eg'ir besiq olim bo'linglar deganlikdir. Allah Taolaning kitobni o'rgatganliginglar, o'qiganliginglar uchun rabbaniy bo'linglar deydi degan oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundoq deydi. Qur'onni o'rgangan kishining uning Qur'onning ichidagi hukmlarini bilishi lozimdir. Kitobni o'rgatganinglar, o'qiganliginglar uchun, ya'ni sizlar Qur'onning oyatlarini yod olganliginglar bilan deganlikdir. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni rad qilishga buyurish loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambar sizlarni Allohdan boshqa birasiga, mayli u payg'ambar bo'lsin yoki Alloh taologa yaqin farishta bo'lsin, ibodat qilishga buyurmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurindi. Ya'ni payg'ambar undoq qilmaydi. Chunki Allohdan boshqa birisiga ibodat qilishga chaqirgan kishi shaksiz kufrlikqa chaqirgan bo'ladi. Shaksiz payg'ambarlar sherigi yo'q bir Alloh taologa iymon etishga va ibodatni uningga qilishga buyurdi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq iloh yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizni so'rab boqqanki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgan bormi? Sura Zuhruf 45-oyat. Alloh haqiqatan farishtalardan xabar berib mundoq deydi: "Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz." Sura Anbiya 29-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd ilib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsani, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun meni ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmi sizlar bilan birga guvoh bo'luvchilardanman dedi. Kimki shuningdan keyin yuz o'rsa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Sura Al-Imron 81-82-oyat to'g'risida. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga ishonishga ahd ilinganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Adam alayhissalomdan tortib Isa alayhissalomgacha bo'lgan har bir payg'ambarga kitob va hikmat bergan chog'da ular o'zlaridan keyin keladigan payg'ambarga cho'qim ishonishgan va yordam berishgan. U payg'ambarlarning payg'ambarligi va bilim hikmati o'zidan keyin keladigan payg'ambarga ergashishdan va yordam berishdan to'salg'i bo'lmasligiga ahd olganligidan xabar berib mundoq deydi: O'z vaqtida Alloh payg'ambardan chin ahd ilib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlarga sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun meni ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ya'ni men sizlarga kitob va hikmat bergan vaqtida ahd olgan edim. Kimki shuningdan keyin yuz o'rsa, ya'ni ahdini buzsa, ya'ni u ahdidan yuz o'rsa, ular Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talib va Ibn Abbos radhiyallohu anhumlar mundoq deydi: Allah har bir payg'ambarni payg'ambar qilib avatgan chog'da, agar u payg'ambar hayot vaqtida Alloh Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatsa, u payg'ambardan Muhammad alayhissalomga cho'qim ishonishga
va yordam berishga ahd oldi. Shundoqla u payg'ambarlarni Muhammad alayhissalom payg'ambar qilib avatganda hayot bor ummatlarining payg'ambar alayhissalomga iymon etishga va yordam berishga ulardan ahd ilishga buyurdi. Tavus Hasan Basri va Qatada mundoq deydi: Alloh taolo payg'ambarlarning bir-biriga ishonishning lozimligi to'g'risida ulardan ahd oldi. Bu so'z Ali va Ibn Abbos radhiyallohu anhularning yuqorida degan so'zlari bilan zid kelmaydi. Chunki hamma payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalom payg'ambarlarning eng kattasidir. U qaysi zamonda payg'ambar bo'lib kelsa, uningga bo'ysunish albatta vojibdir. U hamma payg'ambarlarning oldida turg'uchidir. Shunga u butun payg'ambarlar sira ketsa Baytul Muqaddasga yig'ilgan vaqtda ularga imom bo'ldi. Shuningdek, u qiyomat kuni kishilarga shafaat qilguchidir. Bu shafaat boshqa irodali payg'ambarlarni o'zlaridan tortgan payg'ambar alayhissalomning o'ziga xos oliy martabadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Holbuki osmonlardagi va zimindagi ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan, ya'ni Tavratga, Isoga berilgan, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigor tarafidan berilgan, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchilardir. Sura Al-Imron 83, 84, 85 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dargohida boshqasi qabul qilinmaydigan haqiqiy din islom dinidir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Holbuki osmondagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ya'ni osmon va zimindagi maxluqotlarning hammasi bosh eggan, sherik yo'q, birla Allohga ibodat qilishdan iborat Alloh taolaning dinidan boshqa bir dinga ergashgan kishini Alloh aybladi. Alloh bu din bilan o'zining kitoblarini tushirdi va payg'ambarlarni avatdi. Alloh taolo osmon va zimindagi barliq maxluqotlarning o'ziga bo'ysunadiganligini va bosh egadiganligi to'g'risida mundoq deydi: Osmonlardagi va zimindagi, ya'ni farishtalar, insonlar va jinlar ixtiyoriy va majburiy yo'sinda Allohga bo'ysunadi. Sura Ra'd 15-oyatning bir qismi. Ular Alloh yaratgan shaylarning soyalarining bo'ysungan holda Allohga sajda qilish yuzidan o'ng so'lga moyil bo'lib turganligini ko'rmadimi? Osmonlardagi va zimindagi hayvonotlar, farishtalar Allohga sajda qiladi. Ular Allohga sajda qilishdan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ular o'z ustidagi Parvardigordan qo'rqadi, o'zlariga bo'ysunganini qiladi. Sura Nahl 48-oyatdan 50-oyatgacha. Mu'min Alloh taologa chin qalbida ixtiyoriy holda bosh egadi. Kofirmi Alloh taologa ixtiyorsiz holda bosh egadi. Chunki u kofir Alloh taoloning qarshilik ko'rsatgili bo'lmaydigan buyuk kuchi ostidadir. Vaki' Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda Alloh taoloning agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi, kunni va oyni kim bandalarning manfaat uchun bo'ysundirdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Ular qandoqmi Allohning ibodatidan bosh tortadi. Sura Ankabut 61-oyat degan oyatning ma'nosiga o'xshashdir.
Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Kafirlarning ixtiyorsiz holda bosh egishi Alloh taolo Odam naslidan ahd olganda bo'lgandir. Ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ya'ni qiyomat kuni bir odamga uning qilgan amaliga qarab jazo yoki mukofot beriladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Parvardigor tarafidan berilgan, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Ya'ni mu'minlar Alloh taolaning butun payg'ambarlariga va hamma kitoblariga ulardan birini ayirib qo'ymay iymon etadi. Kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydigan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. Ya'ni kimki Alloh ko'rsatib bergan yo'ldan boshqa bir yo'lda mangsa, uning amal ibodati hargiz qabul qilinmaydi. Bu oxiratda ziyon tortquchidir. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Kimki bizning dinimiz yo'q bir ishni qilsa, u ish hargiz qabul qilinmaydi. Imom Ahmad Hasanning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Biz Madinadagi chig'imizda bizga Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilib bergan edi: Qiyomat kuni hamma amal ibodatlar Alloh taoloning oldida keladi. Namoz kelib, ey Parvardigorim, men namoz deydi. Alloh taolo haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan deydi. Sadiqa kelib, ey Parvardigorim, men sadiqa deydi. Alloh taolo haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan deydi. Ro'za kelib, ey Parvardigorim, men ro'za deydi. Alloh taolo sen haqiqatan yaxshilikning ustidursan deydi. Ondan boshqa amal ibodatlar keladi. Alloh taolo ularning hammasiga haqiqatan sizlar yaxshilikning ustidursizlar deydi. Ondan islom dini: Ey Parvardigorim, sen salomat qilg'uchidirsan. Men islomdurman deydi. Alloh taolo haqiqatan sen yaxshilikning ustidursan. Men bugun sizlarning sababing bilan azoblayman va sening sababing bilan mukofotlayman deydi. Chunki Alloh taolo kitobida kimki islom dinida g'ayri dinni tilaydigan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Allohning yo'lida nimani sarf qilmanglar, Alloh uni bilib turguchidir. Sura Al-Imron 92-oyat to'g'risida. Yaxshi ko'rgan mol-mulkni sadaqa qilish yaxshilikning qatoridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi: Abu Talha Madinadagi ansariylarning ishida mol-dunyosi eng ko'p kishi edi. U mol-mulklarining ishidan Bayriha degan beg'ini bek yaxshi ko'rdi. U bog' payg'ambar alayhissalomning masjididan o'dildi edi. Payg'ambar alayhissalom bog'ning ichiga kirib, uning tatliq suvlaridan ichetdi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyat tushganda, Abu Talha: Ey Allohning payg'ambari, shaksizki Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar dedi. Haqiqatan men mol-mulklarimning ichida Bayha degan beg'imni bek yaxshi ko'raman. U Alloh yo'lida sadiqa bo'lsin. Men uning savobini Allohdan umid qilaman. Ey Allohning payg'ambari, sen uni Alloh taolaning san ko'rsatgan bo'yicha bir taraf qilgan dedi. Payg'ambar alayhissalom: bu foydali mol bo'ldi. Ya'ni Alloh taolaning dargohida savobi ko'p mol bo'ldi. Men sening so'zingni angladim. Men sening uni urug' tuqqanlaringga sadiqa qilishingni to'g'ri ko'raman dedi. Abu Talha: Ey Allohning payg'ambari, men sen deganda qilaman dedi. Ondan Abu Talha beg'ini urug' tuqqanlariga va tog'asining bolalariga bo'lib berdi. Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi: Umar roziyallohu anhu: Ey Allohning payg'ambari, men Xaybardagi olgan nisibamdan yaxshiroq bir molga erisholmadim. Sen u nisibamni qandoq bir taraf qilishimga buyursan dedi. Payg'ambar alayhissalom aslisini tutib qilib, uning foydasini Alloh taolaning yo'lida sadaqa qilgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim.
Tavrat nazil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shundan keyin, ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. İslam dinidan iborat İbrahimning to'g'ri diniga ergashinglar. O ya'ni İbrahim mushriklardan emas edi. Sura Al-Imron 93, 94, 95-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Muhammad alayhissalomdan so'ralgan savollari to'g'risida. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Yahudiylar payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, biz payg'ambardan boshqasini bilmaydigan bir necha xil xislatlarni sendan so'raymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom, sizlar mendan xohlagan narsalarni so'ranglar, lekin men sizlar biladigan bir narsani so'zlab bersam, ya'ni men sizlarning savollaringizga to'g'ri javob bersam, sizlar menga ergashib islomga kirishga Alloh taolaning ahdisini va Yaqub alayhissalom o'zining bolalaridan olgan va'dini menga beringlar dedi. Ya'ni men sizlarning savollaringizga javob bersam, sizlar menga ergashinglar va ergashishga va'da beringlar dedi. Yahudiylar shunday qilaylar dedi. Payg'ambar alayhissalom undaq bo'lsa xohlaganlarni so'ranglar dedi. Yahudiylar, sen bizga 4 xislatdan xabar bergan dedi. Ya'ni sen bizga Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga qaysi yemekliklarni harom qilganligini, er kishi bilan ayol kishining spermisining qanday bo'lganligini, spermadan o'g'il bilan qizning qanday yaratilganligini va bu savodsiz payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom demakchi qanday o'ylaydiganligi va farishtalarning qaysini uningga yaqin ekanligi to'g'ri xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom agar ular bu ishlarni so'zlab bersa, ularning o'ziga ergashganligiga va'da ilib bo'lgandan keyin Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan zot, ya'ni Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom qattiq kasal bo'lib qilib, kesli uzungacha saqaymaganda, agar Alloh uning kesiliga shifolik bersa, buningga shukr etish uchun o'zi eng yaxshi ko'radigan ichimlik to'gining sutini va eng yaxshi ko'radigan tamoqqa to'gining go'shtini yeyishni o'ziga harom qilib nazar qilganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar, ey Allohning payg'ambari, shundoq bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom, ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Tavratni Musoga tushirgan, ibodatga yolg'iz o'ziga loyiq bo'lgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar er kishining spermisining oq rangda quyuq bo'lganligini, ayol kishining spermisining suyuq sariq rangda bo'lganligini, o ikki spermidan qaysi biri bisib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bolaning spermisi eshib ketguchiga o'xshaydiganligini, agar er kishining spermisi ayol kishining spermisidan bisib ketganda, o spermining Alloh taolaning izni bilan o'g'il bo'lganligini, agar ayol kishining spermisi er kishining spermisidan bisib ketsa, o spermining Alloh taolaning izni bilan qiz bo'lganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar ha dedi. Payg'ambar alayhissalom, ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Savodsiz bu payg'ambarning ikki ko'zi uxlasa, uning dilining uxlamaydiganligini bilamsizlar dedi. Ular dedi. Payg'ambar alayhissalom, ey Alloh, guvoh bo'lgan dedi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalomga farishtalardan kimning sana eng yaqin ekanligi bizga deb bergan, andan biz sana ergashimiz yoki ergashmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom, mening yaqinim Jibrildir. O Alloh taolo avatgan har bir payg'ambarning yaqinidir. Albatta biz sana ergashdik dedi. Shu chog'da Alloh taolo mundoq dedi, aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgarigina, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi, Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Sura Baqara 97-oyat. Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Yaqub alayhissalom uni o'ziga Tavrat tushishdan burun harom qildi. Bu oyatning buning oldidagi oyatlar bilan bunday ikki turli munosabati bor. Uning biri, Isroil Yaqub alayhissalom o'zi eng yaxshi ko'radigan narsani o'ziga harom qilib, o narsalarni Alloh yo'lida tark etdi. Qolgan narsalarni harom qilish ularning shariatida durust edi. Bu Alloh taolaning yaxshi ko'rgan
narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyatidir. Din keyindir. Yaqub alayhissalomning kesilgan shifoliq bersa, uningga shukr etish ustidan o'zi yaxshi ko'radigan to'g'rining suti va go'shini o'ziga harom qilganligi bizning shariatimizda yo'l qo'yilgan. Bu bizning shariatimizdagi banda Alloh taolaning yo'lida o'zi yaxshi ko'radigan va uning erishishga tashna bo'lgan narsani sadiq qilishdan iborat hukmga munosibdir. Alloh taolo bandalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan sadiq qilishga buyurib mundoq dedi: Allohni so'yish ustidan xish aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabiylarga, ya'ni pul melidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishga pul mol yordam berish yaxshi amal kirdi. Sura Baqara 177-oyatning bir qismi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Sura Inson 8-oyat. U munosabatning ikkinchisi. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda xristianlarga va ularning Isa alayhissalom to'g'risida xato e'tiqodlariga raddiya berib va ularning yolg'onchiliklarini oshkorlab, Isa alayhissalom va uning onasi to'g'risidagi haqiqatni bayon qilib, Isoni o'zining qudrati va o'zining irodasi bilan qandoq yaratganligini va Bani Isroillarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish uchun uni ularga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab o'tgan edi. Bu yerda Yahudiylarga Alloh ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin raddiya berishga va ularning inkor qilgan hukmining barhaq amaldan qoldirilganligini bayon qilishga boshladi. Alloh taolo ularning kitobi Tavratda mundoq degan: Nuh alayhissalom kemidan tushgan vaqtida Alloh taolo ularga zimindagi o'milaydigan jonliqning hammasini yeyishga ruxsat berdi. Ondan Isroil, ya'ni Yaqub o'ziga to'gining go'shi bilan uning sutini harom qildi. Uning bolalari bu ikki narsani harom deb bilishda Yaqub alayhissalomga ergashdi. Tavrat bu narsalarni va uningdan boshqa narsalarni harom qilib keldi. Alloh taolo Odam alayhissalomga qizlarini o'zining o'g'illariga ilib berishga ruxsat qilgan edi. Bu ruxsat bir zamondan keyin harom qilindi. Bir ayolni yana bir ayoldan ortiq ko'rish Ibrohim alayhissalomning shariatida durust edi. Ibrohim alayhissalom Saradan Hajarni ortiq ko'rgan edi. Bu ish Tavratda Yahudiylarga harom qilindi. Shuningdek, ojiz bir kishining birla vaqt elishi durust edi. Buni Yaqub alayhissalom qilgan edi. Ondan bu Yahudiylarga Tavratda harom qilindi. Buning hammasi ularning qo'ldagi kitobi Tavratda bayon qilingandir. Bu xil ishlar bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatida bo'lgan o'zgarishdir. Shuningdek, Alloh taolo Tavratda harom qilgan ba'zi narsalarni Isa alayhissalomga halol qilib yo'lga qo'yib bergan narsada Isoga ergashmaslikda ularning nima haddi bor? Balki ular Isoni yolg'onchiga chiqardi va uningga qarshilik qildi. Shuningdek, Alloh taolo Muhammad alayhissalomni uning bilan birga avatgan to'g'ri din, to'g'ri yo'l va bovisi Ibrohim alayhissalomning diniga ularning erishmaslikka nima haddi bor? Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Tavrat tushishdan burun Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan taomdan boshqa hamma taomlarni Bani Isroilga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rasul bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Ya'ni sheksiz Tavrat bilan bizga haqiqatni so'zlaguchidir. Shuningdek, keyin yana ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Ya'ni biz yuqorida bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatining oraliqida o'zgarishning bo'lganligini bayon qilib bo'lgandan keyin kim Alloh taologa yolg'onni choplasa va Alloh taolo Yahudiylarga shanba kunligi dam olishni va davomli Tavratni ching tutishni yo'lga qo'yib berdi. Ularni hujjat va paketlar bilan Alloh tarafiga chaqiradigan boshqa bir payg'ambarni avatmadi deb da'vo qilsa, bu da'voni qiluvchilar zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo Qur'onda xabar bergan va yo'lga qo'yib bergan narsasida rostchildir degan. Islom dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni Ibrohim mushriklardan emas edi. Ya'ni sizlar Alloh taolo Muhammad alayhissalomning tili orqali Qur'onda yo'lga qo'yib bergan islomdan iborat Ibrohim alayhissalomning diniga ergashinglar. Chunki u shak yo'q bir haqiqat. Hech qanday payg'ambar u yo'ldan mukammalroq va ochiqroq to'g'ri bir yo'lni ekelmagandir degan. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning diniga ergashish to'g'risida mundoq deydi: Ey Muhammad, bu mushriklarga aytqinki,
Parvardigari meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshladi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Sur An'am 161-oyat. Ondan sana botil dinlardan haq dinga buralgıcha, ya'ni haq dinga e'tiqod qilguvchi Ibrohimning diniga ergashgan. İbrahim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 123-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Talut askarlari bilan Baytul Muqaddasdan ayrilgan chaqda Alloh sizlarni bir daryo bilan sinaydi. Kimki uningda ichadigan u menga tava emas. Kimki daryo suyini tetimaydi ekan u haqiqatan menga tavadir. Uningda suzliqini bir oz besish uchun ichgan odam buyruqqa xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chaqda dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Talutning tavallaridan Allohga muloqot bo'lishga e'tiqod qilganlar Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamliq ko'rsatkichlar bilan billadir. Sura Baqara 249-oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Isroil avlodining podshohi Talut o'zlarining askarlari bilan chiqqanligini, askarlarning ichida uningga bo'ysungan kishilardan xabar berdi. Uning askarlari shu kunlarda sudiyning bergan ma'lumotiga asosan Talut shu kunlardagi askarlarning soni 80 ming kishi edi dedi. Talut ularga mundoq dedi: Alloh sizlarni bir daryo bilan sinaydi. Ibn Abbos va boshqalar mundoq deydi: u daryo Iordaniya bilan Falastinning oraliqidagi daryodir. Kimki uning suyidan ichadigan u menga tava emas. Ya'ni bu yo'lda men bugun hamroh bo'lmasin. Kimki daryo suyini tetimaydigan u haqiqatan menga tavadir. Uningda ussizligini bir oz besish uchun ichgan odam buyruq xilof qilgan bo'lmaydi dedi. Ya'ni uning hech qanday gunoh yo'q. Ularning ichidagi ozg'in kishidan boshqa hammasi uningda ichdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yig'zini namlash uchun daryoning suyini qo'li bilan ozroq olganlar ussizlikqa qandi. Suvga yig'zini cho'kirib ichganlar ussizlikqa qonmadi. Ibn Jarir Bara Ibn Azibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz mundoq deyishdik: Muhammad alayhissalomning sahobalari Badr urushi bo'lgan kunda 310 necha odam edi. Talut bilan daryoda o'tganlarning soni mo shuning o'xshash ekan. Uning bilan daryodan mu'minlarla o'tib ekan. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryoda o'tgan chaqda dushmanning ko'pligini ko'rib qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushga taqat keltira olmaymiz dedi. Ya'ni Talut bilan daryodan o'tganlar dushmanning sonining ko'pligini ko'rib, ular bilan so'qishishga o'zlarining sonini oz ko'rdi. Ondan Alloh taolaning va'dasining haqligini, yordam Alloh tarafdan kelganligi, hargizmo sonning ko'pligi va urushga ishlatilgan qurollarning xillik bilan bo'lmaydiganligini bildigan olimlar ularni dushmanga qarshi jangga otlanishga rag'batlantirdi. Shunga ular mundoq deydi: Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamliq ko'rsatkichlar bilan billadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Jalut va uning askarlari bilan uchrashgan chaqda Parvardigorimiz qalbimizni chidamliq bilan to'ldirgin, qadamlarimizni urush maydonlarida sabotlik qilgin, kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi. Mu'minlar Allohning irodasi bilan kofirlarni mag'lub qildi. Davud Jalutni o'ldirdi. Alloh Davudga saltanatni, hikmatni, ya'ni payg'ambarlikni berdi. Uningga xohlagan narsani, ya'ni foydali ilmlarni bildirdi. Allah insonlarning ba'zisini ba'zisi bilan mudofaa qilib turmasa, ya'ni kuchli tajovuzchiga uningdan kuchli bo'lgan birsini aprida qilmasa edi, yer yuzida albatta fasodga aylanadi. Ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Lekin Alloh yomonlikni ustunlikka ega qilmaslik bilan butun jahon ahliga marhamat qilguchidir. Bu Allohning oyatlaridirki, uni biz sana to'g'ri ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammad, sen albatta Allohning da'vatini yetkazish uchun avatlagan payg'ambarlarning birisan. Sura Baqara 250, 251, 252-oyat to'g'risida. Talutning ozg'ini iymoni, kuchli odamlari o'zlarining dushmanlari bo'lgan Jalutning ko'p odamlari bilan yuzma-yuz uchrashgan chaqda mundoq dedi: Parvardigorimiz qalbimizni chidamliq bilan to'ldirgin. Ya'ni sening tarafingdan bizga sabr qilishni tushirsan, qadamlarimizni urush maydonida sabotlik qilgin.
Ya'ni düşmanlar bilan uchrashganda sen bizni qetishdan va aciz qilishimizdan yiroq qilsang, kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi. Müminler Allah'ın iradesi bilen kafirlarni mag'lub qildi. Ular Allah Taola'nın ularga yordam ato qilishi bilan düşmanlarning ustidan g'alaba qildi. Davud Jalutni o'ldirdi. Ya'ni İsrailliklarning qissalarida Davud Jalutni qo'ldagi salg'a bilan tosh etib o'ldirdi deyishdi. Talut agar Davud Jalutni o'ldirsa, uningga o'zining qizini elib berishni, mol mulkining yerini bo'lib berishni va o'zining ishlariga sherik qilishni va'da qilgan edi. U o'zining va'dasiga vafo qildi. Ondan Alloh taolo Davud alayhissalomga payg'ambarlikni berdi. Podshohlik uning yetkeldi. Shunga Alloh mundoq deydi: Alloh Davudga saltanatni berdi. Ya'ni Talutning podshohligini Davudga berdi. Hikmetni yana payg'ambarlikni berdi. Ya'ni Shamuildan keyin payg'ambarlikni Davudga berdi. Uningga xohlagan narsadan, ya'ni foydali ilmlarni bildirdi. Ya'ni Alloh o'zining payg'ambarga xohlagan bilimni xos qiladi. Allah insonlarning ba'zisini ba'zi bilan mudofaa qilib turmasa, ya'ni kuchlik tajovuzchiga uningdan kuchli bo'lgan birsini abrida qilmasa edi, yer yuzida albatta fasodga aylanadi, ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Ya'ni Allah İsrail avlodini Talutning urushi va Davudning botirligini ko'rishi bilan qo'g'dimgan bo'lsa, ularning hammasi haqiqatan halok bo'ladi. Şunun o'xshash Allah ba'zi kishilarni ba'zilar bilan qo'g'dimaydigan bo'lsa, dunyo xaroblikqa aylanib ketadi. Allah bu vaqt mundoq deydi: Agar Allah insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatmagan bo'lsa, rahiblarning ibodatxonalari, cherkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Lekin Allah yomonlikni ustunlikka ega qilmaslik bilan butun jahon ahliga marhamat qilguchidir. Ya'ni ularning ba'zisi bilan ba'zisini qo'g'diganligi Allohning ularga qilgan ne'mati va rahmatidir. Bu Allohning oyatlaridirki, uni biz sana to'g'ri ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammad, sen albatta Allohning da'vatini yetkazish uchun amatilgan payg'ambarlarning birisin. Ya'ni bu vaqtda Isroil avlodining qo'ldagi kitoblarida yozilgan va ular uni aniq bildigan haqiqatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shular payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisini, ya'ni ba'zisi Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darisini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gajillarni, baraz kasalini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillarni kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Sura Baqara 253-oyat. Ba'zi payg'ambarlarning ba'zisidan ortiq qilinganligi to'g'risida Allah ba'zi payg'ambarlarni ba'zidan ortiq qilganligidan xabar berib, bu vaqtda mundoq deydi: Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Sura Isro 55-oyatning bir qismi. Ya'ni ana shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi. Ya'ni bular Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomdir. Shuningdek hadisda rivoyat qilingan asosan Adam alayhissalomdir. Va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Muhammad alayhissalomni Alloh taolaning dargohida payg'ambar alayhissalomni Makkadan Falastindagi Masjid Aqsoga ilib kelganligi to'g'risida vaqalik bayon qilingan hadisda rivoyat qilinib keldi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlardan bir kishi bir Yahudi bilan tillashib qoldi. Yahudi qasam ichib, "Yo'q, Musoni olimlarga tanlagan zot bilan qasam qilaman" dedi. Ondan musulmonlar Yahudining yuziga bir qachot silibdi. "Ey nejiz, Musa alayhissalomni Muhammad alayhissalomdan ustun ko'ramsan" dedi.
Şunun bilan Yahudi musulmonning ustidan shikoyat qilib payg'ambar alayhissalomga yana keldi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Sizlar meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar. Kishilar qiyomat kuni hushsizlanib ketadi. Ondan men birinchi bo'lib o'shimga kelgan kishi bo'laman. Men Musoni arishning putini ching tutib olgan holatida ko'raman. U mendan burun hushiga keldimi yoki u tur tig'ida hushidan ketganligiga mukofot berilib bu qitim hushidan ketmadimi bilmadim. Meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar." Yana bir rivoyatda mundoq degan: "Sizlar payg'ambarlarning birini biridan ortiq ko'rmanglar. Agar yuqoridagi oyat va hadislarni qandoq birlashtirib tushunishimiz degan savol kelib qolsa, uning javobi tuvandiki: bu yerda bir odam bilan ochiqlashib qolganda payg'ambar alayhissalomni boshqa payg'ambarlardan ortiq deb bilishdan to'sish kerak. Payg'ambarlarni o'zaro farqlantirishi bizning ishimiz emas, balki Allohning ishidir. Biz uni hukmga bo'ysunishimiz va ishonishimiz lozimdir. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tiriltirish, g'ajalarni baras kasalini saqlashga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Ya'ni Iso alayhissalomning Allohning bandasi va ular avatilgan payg'ambar ekanligi, Isroil avlodiga ilib kelgan shariatning rost ekanligini isbotlaydigan keskin dalil paketlarni Isoga berdik. Uni Ruhul Quddus ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Ya'ni Alloh uni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdi. Ondan mundoq dedi: "Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Ya'ni bu ishlarning hammasi Allohning putuvishi bilan bo'lgandir. Shunga Alloh mundoq deydi: lekin Alloh xohlaganini qiladi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, so'z setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchidir. Sura Baqara 254-oyat. Bandalarning Alloh ato qilgan mol-mulkining savobini Parvardigorining dargohida ko'rish uchun Alloh ularni hayotligida mol-mulkini yaxshi yo'llarga kechiktirmay sarf qilaverishga buyurib mundoq deydi: "Ey mu'minlar, so'z setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar." Ya'ni qiyomat kunida bir kishi o'zini qutuldirish uchun yana bir kishini setib ololmaydi. Zamin toshqicha oltin beribmi o'zini azobdan qutqiza olmaydi va uningga bir kishining do'stligimi foyda qilmaydi. Mayli u qandoq bir cho'ng kishining urug' avlodidan bo'lsin, uning nasabi uningga hech qanday foyda ilib kelmaydi. Bu vaqtda Alloh mundoq deydi: "Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi." Sura Mu'minun 101-oyat. Va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan, ya'ni ularga shafaat qilmoqchi bo'lgan kishilarning shafaati foyda qilmaydi. Kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir. Ya'ni shu kuni Alloh taologa kofir holatda uchrashgan kishidan gumroh kishi yo'qdir. Ibn Abu Hatim Ata ibn Dinarning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "O'zlariga zulm qiluvchilar kufroniy ne'mat qiluvchilardir. Ya'ni zolimlar kofir bo'luvchidir demay, kufroniy ne'mat qiluvchilar o'zlariga zulm qiluvchilardir degan. Alloh taologa hamd va sano bo'lsin." Agar zolim kofir bo'luvchidir deyilib qolsa, u chog'da har qanday kichikgina zulm qilgan musulmonmi kofir bo'lib ketadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Allohning yo'lida nimani sarf qilmanglar, Alloh uni bilib turuvchidir. Sura Al-Imron 92-oyat to'g'risida. Yaxshi ko'rgan mol-mulkni sadaqa qilish yaxshilikning qatoridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi: Abu Talha Madinadagi ansariylarning ishida mol-dunyosi eng ko'p kishi edi. U mol-mulklarining ishidan Bayriha degan beg'ini bek yaxshi ko'rdi. U bog' payg'ambar alayhissalomning masjididan o'dildi edi.
Payg'ambar alayhissalom bog'ning ichiga kirib, uning tatliq suvlaridan ichetdi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyat tushganda, Abu Talha: "Ey Allohning payg'ambari, shaksizki Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar" dedi. Haqiqatan men mol-mulklarimning ichida Beyha degan beg'imni bek yaxshi ko'raman. U Alloh yo'lida sadiqa bo'lsin. Men uning savobini Allohdan umid qilaman. Ey Allohning payg'ambari, sen uni Alloh taolaning san ko'rsatgan bo'yicha bir taraf qilgan dedi. Payg'ambar alayhissalom pah bu foydali mol bo'ldi. Bu foydali mol bo'ldi. Ya'ni Alloh taolaning dargohida savobi ko'p mol bo'ldi. Men sening so'zingni angladim. Men sening uni urug' tuqqanlaringga sadiq qilishingni to'g'ri ko'raman dedi. Abu Talha: "Ey Allohning payg'ambari, men sen deganda qilaman" dedi. Ondan Abu Talha beg'ini urug' tuqqanlariga va tog'asining bolalariga bo'lib berdi. Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi. Umar roziyallohu anhu: "Ey Allohning payg'ambari, men Xaybardagi olgan nisibamdan yaxshiroq bir molga erisholmadim. Sen u nisibamni qandoq bir taraf qilishimga buyursan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Aslisini tutib qilib, uning foydasini Alloh taolaning yo'lida sadiq qilgan" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va suti, boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shundan keyin, ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. İslam dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni Ibrohim mushriklardan emas edi. Sura Al-Imron 93, 94, 95-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Muhammad alayhissalomdan so'ralgan savollari to'g'risida. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Yahudiylar payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, biz payg'ambardan boshqasini bilmaydigan bir necha xil xislatlarni sendan so'raymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar mendan xohlagan narsanglarni so'ranglar, lekin men sizlar biladigan bir narsani so'zlab bersam, ya'ni men sizlarning savollaringizga to'g'ri javob bersam, sizlar menga ergashib islomga kirishga, Alloh taolaning ahdisini va Yaqub alayhissalom o'zining bolalaridan olgan va'dini menga beringlar" dedi. Ya'ni men sizlarning savollaringizga javob bersam, sizlar menga ergashinglar va ergashishga va'da beringlar dedi. Yahudiylar shunday qilaylar dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq bo'lsa, xohlaganlarni so'ranglar" dedi. Yahudiylar: "Sen bizga 4 xislatdan xabar bergan" dedi. Ya'ni sen bizga Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga qaysi yemekliklarni harom qilganligini, er kishi bilan ayol kishining spermasining qandoq bo'lganligini, spermadan o'g'il bilan qizning qandoq yaratilganligini va bu savodsiz payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom demakchi qandoq o'ylaydiganligi va farishtalarning qaysini uningga yaqin ekanligi to'g'riliq xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom agar ular bu ishlarni so'zlab bersa, ularning o'ziga ergashganligiga va'da ilib bo'lgandan keyin Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan zot, ya'ni Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom qattiq kasal bo'lib qilib, kesli uzungacha saqaymaganda, agar Alloh uning kesiliga shifolik bersa, buningga shukr etish uchun o'zi eng yaxshi ko'radigan ichimlik to'gining sutini va eng yaxshi ko'radigan tamoqqa to'gining go'shini yeyishni o'ziga harom qilib nazar qilganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar: "Ey Allohning payg'ambari, shundoq bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom Tavratni Musoga tushirgan, ibodatga yolg'iz o'ziga loyiq bo'lgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar er kishining spermasining oq rangda quyuq bo'lganligini, ayol kishining spermasining suyuq sariq rangda bo'lganligini, o ikki spermadan qaysi biri besib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bolaning spermasi eshib ketguchiga o'xshaydiganligini, agar er kishining spermasi ayol kishining spermasidan besib ketganda, o spermaning Alloh taolaning izni bilan o'g'il bo'lganligini, agar ayol kishining spermasi er kishining spermasidan besib ketsa, o spermaning Alloh taolaning izni bilan qiz bo'lganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar: "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan
Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Savotsiz bu payg'ambarning ikki ko'zi uxlasa, uning dilini uxlamaydiganligini bilamsizlar dedi. Ular ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh guvoh bo'lgin dedi. Yahudilar payg'ambar alayhissalomga farishtalardan kimning sana eng yaqin ekanligi bizga deb bergan, andan biz sana agishimiz yoki agishmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom mening yaqinim Jibrildir. O Alloh taolo avatgan har bir payg'ambarning yaqinidir. Albatta biz sana agishdik dedi. Shu chog'da Alloh taolo mundaq dedi: aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgarigina ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Sura Baqara 97-oyat. İsrail ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Yaqub alayhissalom uni o'ziga Tavrat tushishdan burun harom qildi. Bu oyatning buning oldidagi oyatlar bilan bunda ikki turlik munosabati bor. Uning biri Isroil Yaqub alayhissalom o'zi eng yaxshi ko'radigan narsani o'ziga harom qilib, u narsalarni Alloh yo'lida tark etdi. Qolgan narsalarni harom qilish ularning shariatida durust edi. Bu Alloh taolaning yaxshi ko'rgan narsalardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyatidir. Din keyindir. Yaqub alayhissalomning kesilgan shifoliq bersa, uningga shukr etish uchun o'zi yaxshi ko'radigan to'g'rining suti va go'shini o'ziga harom qilganligi bizning shariatimizda yo'l qo'yilgan. Bu bizning shariatimizdagi banda Alloh taolaning yo'lida o'zi yaxshi ko'radigan va uning erishishga tashna bo'lgan narsani sadiq qilishdan iborat hukmga munosibdir. Alloh taolo bandalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan sadiq qilishga buyurib mundaq dedi: Allohni so'yish yuzidan xish aqrbolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabiylarga, ya'ni pul melidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishga pul mol yordam berish yaxshi amal kirdi. Sura Baqara 177-oyatning bir qismi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Sura Inson 8-oyat. U munosabatning ikkinchisi. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda xristianlarga va ularning Isa alayhissalom to'g'risida xato e'tiqodlariga raddiya berib va ularning yolg'onchiliklarini oshkorlab, Isa alayhissalom va uning onasi to'g'risidagi haqiqatni bayon qilib, Isoni o'zining qudrati va o'zining irodasi bilan qandoq yaratganligini va Bani Isroillarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish uchun uni ularga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab o'tgan edi. Bu yerda Yahudiylarga Alloh ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin, raddiya berishga va ularning inkor qilgan hukmining barhaq amaldan qoldirilganligini bayon qilishga boshladi. Alloh taolo ularning kitobi Tavratda mundaq degan: Nuh alayhissalom kemidan tushgan vaqtida Alloh taolo ularga zimindagi o'milaydigan jonliqning hammasini yeyishga ruxsat berdi. Ondan Isroil, ya'ni Yaqub o'ziga to'gining go'shti bilan uning sutini harom qildi. Uning bolalari bu ikki narsani harom deb bilishda Yaqub alayhissalomga agishdi. Tavrat bu narsalarni va undan boshqa narsalarni harom qilib keldi. Alloh taolo Odam alayhissalomga qizlarini o'zining o'g'illariga ilib berishga ruxsat qilgan edi. Bu ruxsat bir zamondan keyin harom qilindi. Bir ayolni yana bir ayoldan ortiq ko'rish Ibrohim alayhissalomning shariatida durust edi. Ibrohim alayhissalom Saradan Hajarni ortiq ko'rgan edi. Bu ish Tavratda Yahudiylarga harom qilindi. Shuningdek, ojiz bir kishining birla vaqt elishi durust edi. Buni Yaqub alayhissalom qilgan edi. Ondan bu Yahudiylarga Tavratda harom qilindi. Buning hammasi ularning qo'ldagi kitobi Tavratda bayon qilingandir. Bu xil ishlar bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatida bo'lgan o'zgarishdir. Shuningdek, Alloh taolo Tavratda harom qilgan ba'zi narsalarni Isa alayhissalomga halol qilib yo'lga qo'yib bergan narsada Isoga agashmaslikda ularning nima haddi bor? Balki ular Isoni yolg'onchiga chiqardi va uningga qarshilik qildi. Shuningdek, Alloh taolo Muhammad alayhissalomni uning bilan birga avatgan to'g'ri din, to'g'ri yo'l va bovisi Ibrohim alayhissalomning diniga ularning erishmaslikka nima haddi bor? Tavrat nozil qilinishdan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Tavrat tushishdan burun Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan taomdan boshqa hamma taomlarni Bani Isroilga halol edi.
Ey Muhammed, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Ya'ni cheksiz Tavrat bilan bizga haqiqatni so'zlaguchidir. Shuningdek keyin yana ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Ya'ni biz yuqorida bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatining oraliqida o'zgarishning bo'lganligini bayon qilib bo'lgandan keyin kim Alloh taologa yolg'onni choplasa va Alloh taolo yahudiylarga shanba kunligi dam ilishni va davomli Tavratni ching tutishni yo'lga qo'yib berdi. Ularni hujjat va paketlar bilan Alloh tarafiga chaqiradigan boshqa bir payg'ambarni avatmadi deb da'vo qilsa, bu da'voni qiluvchilar zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo Qur'onda xabar bergan va yo'lga qo'yib bergan narsasida rostchildir degan. Islom dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni